trek chamasi o'n, on daqiqalar olishib unga hatto barmog'imning uchiniyam tekizolmadim nafasim bo'g'zimga tiqilib qoldi tepmoqchi bo'lib oyog'imni siltaganimni bilaman yuz tuban yiqildi keyin g'azab bilan yerda yotgan tayoqni qo'limga oldimda burilib dushmanimga uloqtirdim shu ham tegmay o'tib ketdi. o'zini ozgina chapga oldi xolos. o'tib ketdi. Shunda kulgani eshitildi. Atrofimga razm solib qarasam odamlar to'planib tomosha qilib turishgan ekan ularga yeb qo'ygudek bo'lib tikildim oqsoqol oh, yonimga keldi otalarcha mehribonlik bilan yelkamga qo'lini qo'ydi da ko'zimga g'alati nazar bilan sinhiklab qaradi bilmadim cholning ko'z ko'zqarashi ta'sir qildimi mushtlasholmay sharmanda bo'lganimdan toshib turgan g'azabim o'z o'zidan aridi endi shug'ullanamiz dedi u bir og'iz va ortiga burilib ketdi ertasiga tong otmasidan oqsoqol meni turtib uyg'otdi tinchlikmi dedim hayron bo'lib ortimdan yugur tashqariga chiqishim bilan oqsoqol o'rmon ichiga qarab chopib ketdi men ortda qolib ketmasliki uchun yugurdim hali uyqum tarqamagan nega chopayotganimizni bilmasdim o'rmon zim ziyo bu holatda kunduz kuni ham ehtiyotkor bo'lmasa birorta shox shabaga urilib ketishi hech gap emas uyqusirayotganim pand berdi hali tuzukroq ichkarilamay turib peshonam bir shoxga qarsillab urildi yu ko'zimdan o't chiqib orqamga gursillab quladimqichqirdi oqsol men uni ko'rmadim ovozini eshitdim xolos shu yoshida bu cholning chopqillab ketishini qarang ko'zi ham tuzu quruq ko'rmasa kerak kecha kitobni ko'zoynak bilan o'qiyotgandi qanday qilib qilibarga chap beribhayronmangandiraklab o'imdan turbiroq uch yoki to'rt qadam bosar bosmas yana bir shoxga manglayimni urib oldim bu safar og'riqning zo'ridan ingrab yubordim chol ilojsiz ortiga qaytib qo'limdan ushlab turg'azdi sen oldinga intilishing kerak dedi yumshoq ammo qat'iy ohangda yana daraxtga urilsam boshim ikkiga bo'linadi dedim yig'lamsirab orqaga qaytish yo'q u ikki qo'limni yelkasidan ushlatib yugurishga tushdi yuzimga mayda shox shabalar urilar yumib olgd lekin hadeb yuziga shox shabba urilaversa odamning etini po'la qilib qo'yarkan endi enkayib oqsoqolni ah pana qilib chopishga tushdim uning bo'yi menikidan past yugurish o'ta noqulayki bir necha marta oyog'im chalishib yiqilay dedim biroq cholni mening ahvolim mutlaqo qiziqtirmas u tinmay yugurardi buning charchamaganini ozgina dam olsa nima qilar ekan deb o'ylayman bir mahal oyog'im chuqurchaga tushib qayrilib ketdi yiqildim oyog'im sindi yo deyman og'riq juda kuchli edi ingrab yotishim qariyaning parvoyiga ham kelmadi tortayotgan azoblarim kamlik qilganiday qo'shimchaga eshimcha qilib ayamasdan och biqinimga ikki marta tepsa bo'ladimi qasdingiz bormi menda deya o'kirib yubordim dedi u g'azab bilan tovushi shunchalik o'tkir chiqdiki og'rigni ham unutib sakrab turdim yugurmay desam Çol yana kaltaklab qolishidan qo'rqaman yuguray desam oyog'im uzilib tushguday og'riyapti xullas yalanglikka chiqqunimizcha it azobini ko'rdim qariyaning og'zidan ozgina ağız dam ool degan gap chiqishi bilan o'zimni yerga tashladim negadir o'kirib o'kirib yig'lagim keldi Lekin tishimni tishimga bosdim har tugul oqsoqol ancha dam olishimga izn berdi o'zi esa ufqqa tikilgancha bir nimalarni pichirlab o'tiraverdi tong otdi charchoq va og'riqdan inqillab uxlab qolibman chol o'tirgan joydan turib yonimga keldi da oyog'imni ko'zdan kechirdi so'ng boshini sarak sarak qilib boshqa yugurolmaysan dedi senda ham yurak bor ekan ku sen ham tushunarkansan ku ko'rdingmi oyog'imni mayib qilding deb xayolimdan o'tkazdim o'zing aybdorsan dedi u go'yo fikrimni uqqanday gapini qarang o'zing aybdorsan emish nima men o'z o'zimdan shu qalin zim ziyo o'rmon ichida yuguribmanmi menga qolsa tong otib hammayoq yorishgandan keyin mana shu yalanglikka kelib qancha bo'lsa yuguraverardim senlarday bo'laman deb biron joyimni mayib qilishim shartmi keyinchalik o'zing tushunib olasan dedi diqqat bilan yuzimga tikilib turgan oqsoqol so'ng qo'limdan tutib o'rnimdan turib olishimga ko'maklashdi yurozib ko'rdi. cho'loqlanib yurishimdan ko'ngli to'lmay men seni opichlab olaman dedi bir kulgim qistaydi bir jahlim chiqadi yoshi 130 dan oshgan bu chol ushshoqday yadasi bilan meni ortmoqlab qayergacha borardi ko'taraman deb qoqilib ketmasa bo'lgani qolaversa bizdayam g'urur bor chollar ustiga minib oladigan xotinchalishlardan emasmiz shart emas asta sekin o'zim boraveraman oqsoqol jilmaydi so'ng mendan so'rab ham o'tirmay bir qo'limdan tortib oyog'imdan chaqqon ko'tarib yelkasida xurjunday osib oldi battar bo'l hozir yiqilasan deb o'yladim lekin u pildirab yurib ketdi ozgina yur undan keyin ko'raman holingni qari chol degan xayolda indamay ketyapman yuz metr ikki yuz metr yurdi keyin qalin o'rmon boshlandi biroq qariya to'xtay demaydi ham shilinib ketgan yuzimga shox shabba urilib battar azoblaydi manglayimdagi g'urramning lo'qillashini ku o'rmonning o'rtalariga yetganimizda chol meni sekin yelkasidan yerga tushirdi bu chol meni ortmoqlayman deb beli chiqib ketdi yo degandim u hatto hansiramasdi ham meni ko'tarib olganda qanday bemalol turgan bo'lsa hozir ham xuddi shunday qaqqayib turibdi bu yog'iga o'zing yo'l topib borasan dedi u iljayib ogohlantirib qo'yay tayoqqa suyanadigan bo'lsang o'zingdan ko'r onangni ko'r ichimda so'kdim uni bu ahvolda qanday yetaman sog' oyog'imniyam mayib qilaymi o'zi sen do'stga o'xshamaysan agar sal odamgarchilliging bo'lganida meni buncha qiynamasding oqsoqol xayr mazurni nasiya qilib ortiga burilib ketdi o'rmonning o'rtasida yolg'iz qoldim alamim kelib yerga cho'zildim bosh oyoq og'rig'iga xo'rligim qo'shilib kayfiyatim buzildi ko'p azoblarni ko'rdim u lekin bu padar la'nati ninzaga o'xshab hech kim meni ustalik bilan laqqa tushirmagan kambag'alni urma ko'ylagini oqsoqol ham shunday qildi so'kmaybeixtiyor ko'zimdan yosh chiqib ketdi burnimni torta torta ko'z yoshlarimni kaftim bilan artdim so'ng sekin o'rnimdan turdim avvaliga oqsoqol urib o'ldirmaydimi birorta tayoq topib suyanib ketaman degan o'yga bordim lekin qo'rqdim odam tinimsiz kaltak yeyaversa ham bezillab qolar ekan. Bir oyoqda cho'loqlanib hakkallab keta boshladim baxtimga daraxtlar qalin ularga suyanib nafas rostlayman so'ng yana yo'limda davom etaman azobdan ochlikdan tinka madorim qurib oqsoqolning uyiga yetib borganimda quyosh tikkaga kelgan edi mana keldim dedim ko'zimni zo'rg'a ochib yana qayerga borib kelay bo'sag'ada chordona qurib choy ichayotgan oqsoqol tirjaydi choy ichib o'tirgan joyini qarang yaxshi dedi pinagini buzmay chol yonimga o'tir o'tirmayman nega keyin turishim qiyin o'tir boshqa turmaysan kampirlardan biri tog'ora ko'tarib kirdi uning ortidan kelgan qizning qo'lida har xil ko'katlar bor edi chol avval tog'oradagi suvda oyog'imni yuvdi so'ng shishgan joyiga ko'katni ezg'ilab suvini chiqarib bosdi da ustidan latta bilan siqib bog'ladi manglayimga ham ko'katni siqib bosib bog'lab qo'ydi uch kun cho'loqlanib yurdim chol meni yotqizib qo'ymadi qo'limga arabcha yozuvdagi kitobni berdi nima qilaman buni o'qiy olmasam degandim yana kaltak ostida qoldim to'rtinchi kuni oqsoqol oyog'imdagi lattani yechib tashladi shish qaytibdi tuzuk dedi chol dardga bardoshli ekansan manglayingdagi g'urra ham qaytibdi lekin bundan men quvonganim yo'q hozir tuzalgan bo'lsa kechqurun bundan battar ahvolga tushadi deb o'yladim o'yladimbarakalla demak biron joyingni jarohatlamaslik o'zingga bog'liq chidasang shu dedi u xayolimni men javob bera berolmadim nima ham derdim u haq edi chunki o'zim ularday chaqqon bo'lishni har qanday sharoitda raqibdan ustun kelishni istadim. chaqirdi istadimoqsoqol hammaning ko'z o'ngida meni sharmanda qilgan yigitga bu safar o'z tilida gapirdi Har doim oldimda men tushunadigan lahjada gapirishlariga o'rganib qolgan ekanman xafa bo'lib ketdim tabiiyki gap men haqimda edi demak ular mening tushunishimni istashmayapti buning ustiga siyoxey -okay, menga bepisand qarab qo'ydi shoshmay tur ko'nglimdan o'tkazdim mensimaslik qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman hali senga pushaymon yedirtirmasam siyoxey bilan birga ishlaysan dedi gaplashib bo'lishgach oqsoqol menga yuzlanib shart emas demoqchi bo'ldimu lekin tilimni tiydim noroziligimni ko'zimdan ilg'agan oqsoqol yelkamga qo'lini qo'yib hammasi yaxshi bo'lib ketadi deya yupatgan bo'ldi siyoxey o'rmon boshlanadigan joygacha men bilan yonma yon bordi so'ng tuyqusdan yugurib o'rmonni oralab ketdi ortda qolib ketmaslik uchun men ham yugurdim tan olib aytay siyoxey oqsoqoldan chaqqon edi uning shox shabalariga chap berib o'tayotgani sezilmasdi lekin men ham endi pishiq bo'lib qolgandim ichki bir tuyg'u bilan shoxlarni yonlab o'tishga intilardim to'g'ri hozir kunduz yorug'da hamma narsa ko'zga yaqqol ko'rinib turibdi ammo baribir yalanglikka chiqquncha peshonam g'urra bo'ldi o'pkam bo'g'zimga tiqilayozdi siyohiy esa hech narsa ko'rmagandek hatto ham biroz dam oldik to'g'rirog'i men nafas rostladim anavi qanotsiz qush esa bir daqiqa bo'lsin tinmadi hali sakraydi hali umbaloq oshadi ilon raqsiga ham tushdi keyin yonimga kelib endi yonma yon yuguramiz gavdamni qanday tutishimni nafas olib nafas chiqarishimni kuzatib bor dedi u ko'krak qafasini oldinroq boshini ozgina orqaga tashlar ekan menga o'xshab tez tez emas balki sekin va nafas olardi. Yugura turib bunday qilish oson emas ekan. Belim toliqib ancha qiynaldi. Oradan bir oy o'tgach yugurishni o'rgandim bo'sh vaqtimda arab imlosini o'qib harflarni birma bir, -bir yodladim hijjalab so'zlarni ham o'qishga kirisha boshladim. Albatta, o'qish qiyin o'qigan so'zlarim ma'nosini bilmasdim dastlab meni bu narsa qiziqtirmadi ham so'ngra o'z o'zidan o'qigan so'zlarim xayolimda takrorlanib beradigan bo'ldi yugurayotganimda shoxlarga ustalik bilan chap berib yugurayotib o'sha so'zlarni o'zim sezmagan holda takrorlayverardim keyingi oydan yangi mashg'ulotni boshladim oqsoqol hassaday keladigan tayoqlarni yerga qoqib chiqdi keyin siyoxeyni chaqirib tayoqlarni tepib sindirishni buyurdi siyoxey -okay, xuddi ermak uchun tepayotganday tayoqlarni hech bir qiyinchiliksiz sindirib tashladi navbat menga kelishini ich iç ichimdan sezib turardim shunday ham bo'ldi birinchi tayoqni tepishim bilan chinqirib yubordim suyaklarim sinib ketguday bo'ldi voyvoylab oyog'imni ushlab o'tirib qoldim oqsoqol ah, qo'shimchaga eshimcha qilib boshimgi urdi va keyingi tayoqni tepishga majburladi oqibati ah, shu bilan tugadiki ikkala oyog'im ham lattaga o'raldi suyaklari mustahkam ekan shikast yetmabdi bir haftada otday bo'lib ketasan dedi oqsoqol lekin bu safar dam oldirib qo'ymadi har xil mashqlarni qildirib kun bo'yi yurg'izar orada ikki soatcha kitob o'qitardi kechga borib qo'shdan chiqqan ho'kizday ovqatni yeyishga ham madorim yetmay qotib uxlab qolardim yana tong bo'zarmay uyg'onishim quyosh terak bo'yi ko'tarilgancha tarbiya bilan shug'ullanishim shart edi faqat oradan sakkiz oy o'tganidan so'nggina tayoqlarning yetti sakkiztasini sindira oladigan bo'ldim boshqa mashqlarga ham o'quvim kelib qoldi siyokey bilan navbatdagi sparinglarning birida uning oyog'iga bir martagina tepishga ham ulgurdim. To'g'ri. shundan keyin uning jahli chiqib bir daqiqaga qolmay meni yerga cho'ziltirib qo'ydi lekin kundan kunga mahoratim oshib borayotganini sezardim muhim. bu yerda ilgari bir ikki marta qor yoqqan ekan uni ham oqsoqoldan boshqa hech kim ko'rmagan demak bunga ham kamida yetmish sakson yil bo'lgan qadamim qutlug' keldimi yoki vaqt soati yetganmi shu yil qor yog'di qanchalik chaqqon bo'lmasin sovuqdan bu yerning odamlari ancha diydirashdi o'sha kunlari men bilan oqsoqolgina tashqarida yurdik odatdagi mashqlarni bajarmadik balki orol shimoldagi toqqa borib keldik bu tog'ni men uzoqdan ko'rgandim ammo yoniga biror marta bormagandim tog'da unchalik uzun bo'lmagan og'zi ham torgina bir kishigina siqqulik g'or bor ekan oqsoqol uning urug' aymog'i bu g'ordan ombor sifatida foydalanarkan qiziq ularning dehqonchilik bilan shug'ullanganlarini ko'rmagandim qayerdan shuncha ozuqani yiqqan hayronman qolaversa butun qavmda to'rttagina sigir bor yelinlari yerga tekkuday ko'p sut beradi eshakdan kattaroq otdan kichikroq o'zimizning xachirlardek keladigan otdan boshqa ulov 3-4 kunda qor erib havo ilidi avvalgiday mashg'ulotlar boshlab yubordik oradan 2 yil o'tib tezlik va mushtlashishda oroldagi 7-8 yoshlilarni ortda qoldirib ketdim siyoke va u esa yetish qiyin edi. Oqsoqolning bundan o'ta olmas ekanman. Yoshim otib qolibdi. Ko'nglimda yana ko'p narsani o'rganish niyatim bor edi yu bu yerdagilarning o'rgatish istagi yo'qligini sezib indamay qo'ya qoldim ammo har kuni oqsoqol bilan birga 4-5 soat kitob o'qir va o'qiganlarimning mag'zini chaqishga urinar edim birorta arab bilan gaplashganim yo'g'u lekin arab tilini ancha muncha o'rganib oldim dunyoni angladim deb qoldi bir kuni oqsoqol shu paytgacha bilmasmidingiz so'radim hayron bo'lib yo'q bilmasdim dunyoda allohgagi sig'inib uning buyurgan amallarinigina bajarish kerak ekan xolos dunyoga ega chiqaman deganlar kel bir narsani senga ko'rsataman deb u tashqariga yurdi men orqasidan ergashdim u o'rmonga kirdi va nimanidir qidirishga tushib ketdi nimani izlayotganini so'rasam aytmadi o'zi qidirdi yarim soatlar o'tganidan keyingina izlaganini topdi mana bu chumolilarga qara dedi hasharotlarni ko'rsatib qaradim biroq hech baloni tushunmadim oddiy chumolilar g'izillab borib kelib xas xashaktashiyotir bularning podshosini o'ldirib qo'ysang mana shunday beozor mehnatkash hasharotlar o'rtasidayam qirg'in barot boshlanib ketadi toki bittasi hokimiyatga ega chiqmaguncha bir birini qiraveradi keyinchi hech narsa hokim yeb yotadi xolos boshqalar ishlaydi yana boshlanadi so'ng boshqa bilan urush urush bo'ladi barot takrorlanadi bilasanmi nimadan kelib chiqadi sabab bitta yemish talashish qorin g'amining boshqa maqsad yo'q hokimiyat uchun janjallarning mohiyatida shu narsa yotadi aslida begona chumolilar mahf etilgach ularning to'plagan ozuqasi bu yoqqa tashib keltiriladi demak bu yo'l peshonangni terlatgandan ko'ra samaraliroq besh o'n ming chumoli o'lsa o'libdi da hokimga ziyon yetmasa bo'lgani muhim agar hokimning bu bilan ham nafsi qonmasa yana boshqa chumollarga boshqa hasharotlarga hujum boshlanadi odamlar orasida bu holat boshqacharoq kechadi chunki odamlarning chumollardan farqli tomoni aqli bor aytaylik bitta urug' ikkinchisini bosib olishi yerlariga ega chiqishi lozim lozimzamonaviy taktikada qilich yalang'ochlab chumollarga o'xshab ura ura qilinmaydi balki ishlatadi. ya'ni sopini o'zidan chiqaradi. qanaqa sop, Qanaqa Oqsoqol menga qarab kuldi aftidan ezmalik qilyapman degan xayolga bordi vaholanki men uning gaplarini jon quloqim bilan eshitayotgandim chumolilar falsafasi biroz ensamni qotirgandi yu lekin keyingi gaplari qiziq edi aytaylik bitta urug' boshqasining ustiga bostirib bordi yeng aniqrog'i yengdi podshosini o'ldirdi lekin xalq tinchimadi hali u burchakdan hali bu burchakdan bosh ko'targanlar ko'p shunda u o'zi qo'ygan qo'g'irchoq hokimni atrofidagilarning qo'li bilan yo'q qilib o'rniga o'g'lini qo'yadi uyingni chumoli bossa qutulishning eng oson yo'li bittasini zaharlab qo'yish biroz fursat o'tar o'tmay hamma chumolning oyog'i osmondan keladi o'g'ilining ham o'z qondoshlariga nisbatan nafrati qo'ziydi otasini o'ldirganlarni bittama bitta yo'q qilishga tushib ketadi qarabsanki jig'ibiron jangari urug' o'z o'zidan itoatkor har bitta so'zingni quloq qoqmay bajaradigan bo'lib qoladi men oddiy odamman bunaqangi ishlarga aloqam yo'q bilaman lekin yurtingga yetguningcha hali ko'p voqealarni boshingdan kechirishingga to'g'ri keladi xaritadan sening yurting qayerdaligini ko'rdim bilaman u yer nihoyatda tinch odamlar ahil mana necha yillardan beri o'sha yerda urush bo'lganini eshitmayman lekin sen bosib o'tishing kerak bo'lgan boshqa tuproqlar ham borda. hozir neft degan bir balo chiqqan uning egasi so'zsiz dunyoning eng boy kishisiga aylanadi bu esa u yerning urush o'chog'iga gə aylanishiga olib keladi chunki boy bo'lishni istaganlar nihoyatda ko'p ayniqsa zo'ravon davlatlar siz qayerdan bilasiz bu yerda na televizor na gazeta bor siz aytgan urushlar necha ming kilometr narida bo'lyapti oqsoqol ah, menga qarab qoldi so'ng ko'zimning ustidan barmoqlarini yurgizib yur bu yoqqa dedi biz oziq ovqatlar saqlanadigan ombor g'orga kirdik g'orning so'l tomonida toshdan ishlangan eshik bor ekan uni bir qarashda payqash mushkul edi oqsoqol ah, tashqi tomonga bo'rtib chiqib turgan toshni itargan edi ochildi ichkarini ko'rib og'zim lang ochilib qoldi o'rmonda bu qavm ibtidoiy hayot kechirsa da bu yerda eng zamonaviy texnikalar o'rnatilgandi afsuski bu texnikalarning nomi qanday qo'llanilishini bilmasdim ularning tugmalari mayda chiroqlari ko'pligidan hayratga tushdim esimda bir vaqtlar qozog'istondan raketa uchirishganlarida mana shunga o'xshash apparaturalar bilan boshqarishganini televizordan ko'rsatishgandi miyamga kelgan xom xayolni qarang bular ham yashirincha raketa uchirissa kerak ikki yigit besh oltita radiodan taralayotgan ovozlarni magnit tasmasiga o'xshash tasmalarga yozib olayotgandi bularning bari to'lqin tutadigan moslamalar dedi oqsoqol tushuntirgan bo'lib qayerda qanday to'lqin tarqatilsa tog' tepasidagi sim orqali mana shu apparatlardan eshitamiz u shunday deyishi bilan yonimizga hovliqqancha siyoxey kirib keldi paroxod yaqinlashyapti oqsoqolning rangi o'zgardi bir muddat xabarchi yigitga termulib turdi da hali vaqt bor edi ku bir haftadan keyin keladi deb kutgandim biron narsa dedi javob qilmadi shundan so'ng biz shoshgancha tashqariga chiqdik va go'yo kim o'zarga chopganday xabarchi ko'rsatgan tomonga yugurdik shu payt e'tibor qildim yugurishda oqsoqoldan o'tib ketarkanman unga keksalik endi kuchini ko'rsatayotganga o'xshaydi orolning shimoli sharqiga yetganimizda biz tomon yaqinlashib kelayotgan paroxod ko'rindi oqsoqol siyohiyga qo'li bilan ishora qildi bu hammani yig'ib olib kel degan edi avval ham uning bu ishorasini ko'rgandim ko'p o'tmay oroldagi bolayu qariyalardan boshqa hamma yig'ildi hammasining bo'yniga nayzalar osilgan beliga qilich taqilgandioqol hularlandi kural yolg'iz menia asbob anjomsiz edim kema qirg'oqdan ikki yuz metrlar narida to'xtadi va undan bitta qayiq suvga tushirilib biz tomonga suzib kela boshladi birozdan keyin qayiq qiroqqa yetib keldi va men angrayib qotdim. Qayiqdan birinchi bo'lib tushib oqsoqolning yoniga kelib u bilan quchoqlashib ko'rishgan odamni tanirdim bu o'sha bizni itday ishlatib so'ng o'lim oroliga jo'natganlardan biri edi uning paroxodda irjayib tirjayib bizni kuzatib qolganligini aniq tiniq esladim bilagimga kuch yig'ildi hoziroq hoziroq o'ldiraman endi men ojiz emasman buni tilka pora qilishga qurbim yetadi o'lib ketgan sheriklarim uchun o'zim uchun hozirning o'zidayoq o'ch olaman mening birinchi qurbonim shu bo'ladi deya o'yladim qo'llarimni musht qilib tugib unga yaqinlasha boshladim maqsadim bir zarba bilan uni asvalasofiinga jo'natish edi. U tomonga ikki qadam tashlashim bilan oqsoqol o'g'irlab menga shunaqa o'qraydiki, joyimda taqqa to'xtab qoldim nahotki oqsoqol u bilan oshqatiq bo'lsa nahotki sheriklarimning o'lib ketishida sun'iy brilliant tayyorlashda uning ham qo'li bo'lsa bilimli dono qariyaning bu nopok ishlarga aralashishi mumkinligiga ishonging kelmaydi lekin uning lo'ttiboz jinoyatchilarga sherikligini ko'rib turibman ku qayaning hozirgi qilig'iga uning dunyo buzg'unchilari haqidagi gaplari mutlaqo teskari ku boshim qotdi bir tomondan oqsoqol oh menga ustoz boshqa tarafdan ishi oqsoqol bilan o'sha men taniydigan ko'zimga baloday ko'rinayotgan chaqirilmagan mehmon qo'ltiqlashib bizdan nari ketishdi talay muddat nimanidir gaplashishdi bahslashidi ham oxiri bir to'xtamga kelishdi chog'i bir birining qo'lini siqib qo'yishdi da yonimizga qaytishdi oqsoqol bizga bir og'iz olib kelinglar dedi men nimaligini tushunmasamda yigitlarga qo'shilib ketdim siyokey otni aravaga qo'shayotganida nima qilamiz deya so'radim bizga mol olib kelishgan tushirib olamiz javob qildi siyokey ishi bilan andarmon bo'lib qanaqangi mol nega aynan o'sha qallob olib keladi qanday aloqa bog'lagan deb uning boshini qotirib o'tirmadim yaxshisi hammasini kuzatay shunga qarab ish tutaman deb ko'nglimga tugib qo'ydim biz borgunimizcha kema qirg'oqqa yaqinlashib besh olti qayiq ustiga oqsoqol aytgan turli tuman molni ortib suzib kelardi ish qizidi. biz omborga to'rt marta qatnadik un yog' guruch kiyim kechak yana turli idishlardagi yegulik ichkuliklarga ombor to'ldi bulardan tashqari oqsoqol 50 tadan ziyod turli tildagi qalin qalin kitoblarni ham oldi shundan keyin kema iziga qaytib ketdi. ishlar tugab kutubxonaga kirdim yangi kitoblardan birini berilib varaqlayotgan oqsoqolning yoniga bordim sizni boshqacha odam deb o'ylardim dedim imkon qadar o'zimni jiddiy tutib lekin qilgan ishingizni ko'rib og'zim ochilib qoldi oqsoqol avvaliga yuzimga ajablanib qaradi so'ng kuldida da endi kim deb deb so'radi bir muddat kalovlanib qoldim miyamga tuzukroq fikr kelmay qiynaldim nihoyat tilim aylandi sizga bu narsalarni berib ketgan odamni yaxshi taniyman aslida u odammas hayvondan battar o'shada bizni eshakday ishlatgan keyin tagi teshik qayiqqa o'tqazgan siz bo'lsangiz u bilan oldi berdi qilayapsiz shuning uchun ko'nglimda shubha subha payo bo'ldibu judayam yaxshi odam fikrlay bilishi va fikrini birovga uqtira olishi lozim aks holda uning robotdan farqi qolmaydi sen aytgan odamning ismi a uning kimligini yaxshi bilaman men u bilan savdo qildim pul berdim evaziga nimalar olganimni ko'rding bu bilan uning sherigiga aylanib qolmayman ayni paytda savdo qilishimiz uchun undan ishonchlirog'i yo'q taxminan 25 yil burun uchta savdogarning molini sotib olgandik oradan ikki oy ham o'tmay ular navbatma navbat bostirib kelishdi o'shanda ellikta odamimiz nobud bo'ldi ulardagi qurol bizda yo'q edi buning ustiga ular bizdan uch barobar ko'p edi kemalari qiroqqa yaqin kelmadi uzoqdan turib to'pga tutdi yigitlar suzib borib cho'ktirib yuborguncha biz ham ancha talofat ko'rdik mana kundan kun kamayib yer yuzidan urug'imiz butunlay yo'q bo'lib ketish arafasida ayollarimizdan birortasi homilador bo'lsa ishqilib chaqaloq nogiron tug'ilmasin degan xavotirda yuragimni hovuchlab turaman chunki bu yerdagilarning hammasi bir biriga yaqin qarindosh tushunasanmi shuni so'nggi gapni aytayotganida ko'zi yoshlandi iyagi titradi qo'llari musht bo'lib tugildi men dedim boshimni egib men sizlarga begonaman ku foydam tegib qolar men sendan oldin bu fikrga kelganman hatto bir safar renaga uylantirmoqchi ham bo'lgandim ko'z o'ngimdan istarasi issiq ko'zlari katta katta yuzi oppoq doimo yaltirab ko'zni oluvchi qora sochlari beliga tushgan xushbichim yuzida kulgichi bor qiz o'tdi lekin darrov niyatimdan qaytdim chunki suyak buziladi tug'iladigan farzand bizdan ko'ra sening millatingga yaqinroq bo'ladi suyak o'zgaradi Undan keyin boshqalardan farqimiz qolmaydi. Faqat qarindosh urug'lardan tug'iladigan bola ham sizday aqlli bo'lmaydi ku bir kun o'zingiz xavotirlanib aytayotgan voqea ro'y berishidan qo'rqmaysizmi? Boshqa joylarda ham ninzalar yashashadi. Muhimi ularning qoni aynimagan bo'lsin Ulardan ko'payishimiz uchun foydalanamiz agar qizlari bo'lsa bir yigitimizga uchtasini olib beraman agar yigit duch kelsa ikki uchta qizimiz uniki umuman bu gapni to'xtataylik o'zingga tegishlisini bilib olding tamom boshqa bu haqda og'iz ochma kechiring bilmasdan gapirib qo'ydim niyating yomon emas shu bois xafa bo'lganim yo'q bilsang daraxtda oyog'idan osilib turgan chaqaloqni o'zing bir ahvolda bo'lsang ham yechib olgansan bu yaxshilikdan darak shuning uchun ham senga qo'limizdan kelgancha yordam Rahmat. endi mana bu kitobni o'qi rus tilida yozilgan. O'zingga tanish so'zlarni topsang, ajabmas, xursand bo'lasan. Jonning bu gapidan chiqib ketishim lozimligini tushundim U bergan kitobning muqovasiga qaramadim ham kutubxonadan chiqib o'rmonga kirdim. uzoq ketmadim biroz yurgach maysa ustiga o'tirdim kitobni varaqlagan kishi bo'ldimu ammo o'qiy olmadim nigohim satrlar ustiga yuguradi yu oqsoqol ah, bilan bo'lgan suhbatda o'rinsiz bergan savollarimdan vijdonim qiynalayotir begona emishman yordamim tegib qolarmish yana nimalarni ko'ngling tusab qoldi yigitcha o'zi asli kimsan shu chol yordam bermaganida allaqachon huy deb narigi dunyoga ravona bo'larding o'ligigni it topmasdi ko'nglimda oqsoqoldan kechirim so'rash ilinji tug'ildi ammo bir hafta davomida chol bilan tuzuq quruq gaplasha olmadim har kuni ertadan kechgacha badanimni chiniqtirish bilan ovora bo'sh vaqtimda kitob o'qish bilan mashg'ul bo'lardim. trek. oqsoqol esa kutubxonasidan chiqmas mutolaadan bosh ko'tarmasdi bunga nima zarur ekan shuncha o'qigani yetmaydimi Undan ko'ra oyog'ini uzatib damini olib yotmaydimi deb o'ylardim kema kelib ketganidan sakkiz kun o'tgach oqsoqol kutubxonadan chiqdi uning yuzi qizargan ko'zlari kulib turardi u hamma bilan avvalgidan boshqacha muloyim so'rashdi oqsoqol ilgari ham yumshoq gapirar lekin bu gal u boshqacha edi balki menga shunday tuyulayotgandir so'ng bizga qo'shilib har xil mashqlarni bajarishga tushib ketdi oqsoqol odatda kutubxonadan chiqqanidan so'ng achchiq choy ichar o'rmon kezardi o'zgarib qolibdi ishqilib ajali yaqinlashmagan bo'lsin dedi uni kuzatib turgan siyokey bu gapidan yuragimga g'ulg'ula tushdi agar chol o'lib qolsa mening ahvolim ne kechadi o'rniga bo'ladigan oqsoqol yordam bera oladimi yo'qmi axir bularning ham har xili bor xudo ko'rsatmasin kelgan joyinga jo'na desa nima qilaman qayoqqa ketaman shuncha ilm kimga kerak suvga cho'kib o'laman o'lmanbaliqlarga yem bo'laman oqsoqol kechgacha urug' aymoqlari bilan gaplashib chaqchaqlashib o'tirdi mening ko'nglimda esa o'sha hadik uning har bir harakatidan bir nima qidiraman oxiri chidamadim hamma uy uyiga kirib ketganidan so'ng kutubxonaga yoniga kirdim. U kitob mutolasi bilan mashg'ul meni ko'rgach yuzida tabassum paydo bo'ldi yaxshi kelding dedi senga aytadigan gaplar bor edi bergan kitobingizni o'qib chiqdim deya bahona qildim sen uchun yangilik bor. Qanaqa? endi sen bilan dindoshman islom dinini qabul qildim Yo'g'i, dedim hayratim oshib dunyodagi bor dinlarni o'rganib chiqdim va islom eng mukammal din ekaniga amin bo'ldim bu dinda hamma savolga javob bor islom odamni ma'nan poklaydi jismonan tetik saqlaydi men bundan buyon musulmon muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambarim ertadan boshlab namoz o'qishni niyat qildim qanday tahorat olish namoz o'qish haqida qo'limda kitob bor deb u stol ustidagi kitobni olib menga ko'rsatdi. ko'rsatdito'g'risi uyalib ketdim oqsoqol shu yoshigacha yashab endi musulmon bo'lib namoz o'qishni niyat qilibdi men esa musulmon farzandi bo'lib hali biror marta sajdaga bosh qo'ygan inson emasman iltimos dedim qizarib bo'zarib menga ham o'rgating. Faqat senga emas hammaga orgataman butun urug'imiz bundan buyon namoz o'qiydi Biz quchoqlashdik. Oqsoqolning ko'zi yoshlandi va chuqur nafas oldi. shundan keyin gaplarimiz faqat musulmonchilik haqida bo'ldi bilasanmi so'fiylar qanday paydo bo'lgan so'rab qoldi u gap orasida men yo'q degandek bosh chayqadim sakkizinchi asrda arab xalifaligida tanish bilishchilik bon dunyoga hirs qo'yish kuchayib ketgan ana shunda bunday qilmishlardan norozi bo'lgan taqvodor odamlar noroziligini bildirish maqsadida tarki dunyo qilganlar ya'ni moddiyatdan mutlaqo voz kechishgan nimadan manfaat kelsa barini o'zlaridan nari surishgan keyinchalik bundaylar orasidan avliyolar chiqqan esingda bo'lsa sen bilan manfaat to'g'risida gaplashgandik o'shanda gapimiz chala qolgandi manfaat shunday nafs balosiki afsus to'qson foiz odam shuni deb yashaydi mana oddiygina misol seni nega aldab suldab samolyotga o'tkazib yuborishdi chunki o'sha ayol pul oldi sen uchun boylik orttirdi seni chavaqlab yuragingni o'tingni sotishni mo'ljallashdi maqsad manfaat ko'rish undan keyin tekin ishlatganlarning ham shubhasiz boylikdan umidlari katta bo'lgan bularning bari hali kichkina manfaat uzog'i bilan yigirmadan ziyod odam shu yo'l bilan puldor bo'lishga intilgan katta manfaatda esa besh o'n emas balki minglab odamlar qurbon bo'ladi sofiylar ularning har ikkisidan ham voz kechishgan hattoki manfaat bolasidan kelsa da hech ikkilanmay uni ham begonalar qatoriga qo'shib qo'ygan oqsoqolning gaplariga ishongim kelmadi chunki ko'nglimda ko'plab savollarim bor edi ularga o'zim ishonadigan javob olishim kerak edi lekin o'tgan safargiday oqsoqoldan so'rab uning dilini ranjitib qo'yishni istamasdim shu bois rostligini bilish uchun ko'zim bilan ko'rishni niyat qilib qo'ya qoldim oradan yana bir qish o'tdi men jang san'atini ancha muncha o'zlashtirdim siyoke bilan bemalol sparing tushar uning zarbalariga qiynalmasdan chap berardim lekin undan ustunlik qilish qo'limdan kelmasdi baribir albatta buni tan olaman ammo oddiy odamlarning 5-6 tasini bemalol yengaman bu darajaga yetgunimcha oyo'im uchqo'lim ikki marta sindi har safar oqsoqol davolab qo'yaverdi kunlarning birida qishlog'imni otamni ukalarimni sog'inib suv bo'yiga bordim da uzoqlarga termulgancha xayol surib o'tirsam rena kelib qoldi indamay yonimga namchil qum ustiga o'tirdi Ketgin kelyaptimi dedi men tikilib turgan tarafga qarab ha bosh bu yer zerikarli Lekin yashirmay qo'yaqol bilaman 5-6 kundan beri qovog'ing ochilmaydi demak zerikkansan Oqsoqol qo'yib yubormayaptimi? Undan so'raganim yo'q Menimcha, ruxsat bersa kerak biz ozchilikmiz shuning uchun u seni jangga tayyorladi odatda begonalarga bizning sirimiz oshkor etilmasdi lekin oqsoqol seni xabardor qildi balki nimadandir umidi bordir axir shu ahvol bo'lsa yaqinda butunlay qirilib ketsak kerak nega bunaqa deyapsan ikki oy avval nene tuqqan bolani ko'rding nene rena bilan tengqo'r qomati kelishgan qiz erkaklar qilolmaydigan ishni ham bemalol uddalaydi chi ham joyida o'tgan yili uni oqsoqol haruki ismli yigitga turmushga bergan edi bu yil tug'di lekin bola juda nimjon buning ustiga chaqaloq bor yo'g'i 2 kun yashadi. Hammadan oqsoqolga qiyin bo'ldi U istirobga tushdi. 10 kun chiqmadi. Tinimsiz tilovat qildi. Renaga qaradim. Ko'zlari itirobga yosh. Nene bilan xaruki gapida davom etdi aka ukaning farzandlari ularning keyingi bolasi ham nogiron tug'ilishidan qo'rqaman balki unday bo'lmas rena birdan meni quchoqlab yelkamga boshini qo'ydi ovoz chiqarib yig'ladi sen ketma men seni kelgan kuningdanoq yoqtirib qolganman qonunlarimiz senga turmushga chiqishimga yo'l qo'ymasayam bola ko'rmoqchiman sendan nima dedim u tomonga o'girilib yuzini kaftlarim orasiga olar ekanman yana bir qaytar mening bolam ham nenanikiga o'xshab chala tug'ilishini istamayman tushunyapsanmi istamayman agar sen ketib qolsang bu yerda hamma menga qondosh shuning uchun yoqtirganmiding meni yo'q lekin bu ham bitta sabab sen yaxshisan yoqimtoysan dedim uni quchib bo'ldi gapirma eshitib qolishlari mumkin men senga uylana olmasligimni yaxshi bilasan men senga yetti yettiyot begonaman agar oqsoqol gaplaringni eshitib qolsa begonaliging uchun ham keraksan menga u meni o'pa boshladi avvaliga undan o'zimni tortdim so'ng indamadim ko'nglimda hadik bor edi bitta yarimtasi ko'rib qolishidan cho'chiyotgandim qarasam rena tobora chuqurlashyapti bu yer yalanglik mumkin emas dedim unga u bir zum o'zini tiydi yon atrofga qaradi keyin o'rnidan turib qo'limdan tortdi garchi o'rmon ichi bexavotir esa da baribir odam siraydi. ustiga ustak bizning yalab yulqashimiz cho'zilib ketdi. ketdisovib nechog'li tuban ketganligimni his qilganimdan keyin etim uvishdi birovlar menga pastkashlik qilgan bo'lsa da o'zimning tuban ketishim hech qachon xayolimga kelmagan tuz yegan tuzlig'imga tupurmayman deb o'ylab yurardim mana endi oqsoqolning renaning tug'ishgan akasi siyohiyning ko'ziga qanday qarayman boshqa millat xalqning odamiga ishonmayman degan edi oqsoqol mana uning gapi tasdig'ini topdi akang seni o'ldiradi dedim ko'ksimga boshini qo'yib yotgan renaga men ham hayot bilan vidolashsam bo'laveradi qo'rqayapsanmi dedi rena yo'q lekin ularga xiyonat qildim bu har qanday jazoga loyiq men uchun jazolashsa afsuslanasanmi afsuslanmayman lekin qondoshday bo'lib qolgan odamlarning ko'ziga cho'p tiqqanimga o'zimni kechirolmayapman men akam bilan gaplashganman u sendan bola orttirishimga rozi bo'lgan oqsoqolni ham ko'ndiradi akang shunday oriyatli yigit ko'ndimi dedim hayron bo'lib darrovmas bir yildan keyin bir yil beixtiyor o'rnimdan turib renaga qaradim ke ha kelganingdan keyin ikki oy o'tib seni yaxshi ko'rib qolganman nene ham yaxshi ko'rgan ikkovimiz ham sevgimizni ichimizda saqlashga majbur edik senga o'xshab oqsoqoldan qo'rqardik men seni doim kuzatib yurardim esingdami oyoqlaring singani ich İç ichimdan ezilganman nega menga shu paytgacha rena javob qilmadi qilmadio'rnidan turib o'tirdi da yelkamga boshini qo'ydi men uning sir saqlay olishiga qoyil na uni oqlay oladi rena ketdi men talay muddat joyimdan jilmay o'zimning gunohsizligimni isbotlash uchun bahona qidirdim topolmadim shundan keyin eng oliy jazoga loyiqligimni ich ichimdan his etdim payt siyohiy yonimga keldi va yeb qo'ygudek tikildi ko'zidagi qahr olovi teshib o'tgudek boshqa payt qilt etmasdim lekin hozir aybdorman rena akamni ko'ndirdim deb o'xshaydi. Yo'qsa u bunday qaramagan bo'lardi peshonamdan ter chiqib ketdi. ketdipolit buning o'rniga yaxshilab bitta musht tushir dedim ichimda u esa tikilishdan nariga o'tmaydi biror ikki daqiqa u ukkiday ko'z qadab turdi indamasam turaveradigan yaxshisi so'yib tashla har qalay shunda ko'ngling joyiga tushadi dedim yo'q dedi u tusini o'zgartirmay jiyanim otasini ko'rishni istayman qarindoshim bo'lganing bilan tabriklayman u meni mahkam quchdi shundan keyingina bo'shashib erkin nafas oldim rena bilan tez tez yashirincha uchrasha boshladik bir birimizga to'ymasdik gaplarimiz hech tugamas bizdan baxtli odam yo'q edi go'yo yashab turgan bu dunyoning jannatiday tuyulardi. Biroq ko'nglimning bir chekasida g'ashlik bor. Chin baxtga erishimga nimadir hall berardioradan to'rt oy o'tib renaning qorni bilinib qoldi biroq bu men rena va siyoheydan boshqa hech kimni quvontirmaydi ayniqsa oqsoqol qattiq jahllandi men senga hammasini tushuntirgan edim nega aytganimni qilmading dedi u renaning homiladorligini payqagan zahoti nima deb javob qilishni bilmadim yuzim qizarib ko'zimni yerga qadadim bu aybdor emas dedi rena hammasiga o'zim sababchiman sog'lom farzand ko'rishni istadim sog'lom farzandingning qoni begona shunga aqling yetadimi demak bizning avlodimiz oxirlabdi bir marta qon buzildimi tamom uni qaytib tozalab bo'lmaydi baqirib yubordi oqsoqol siz islomni qabul qilgan edingiz musulmon musulmonga uylanishi turmushga chiqishi mumkin dedim men xayolimga hamqishlog'imning tatar uylangani keldi o'shanda qishlog'imizda bu haqda ko'p gap bo'lgan edi oqsoqol keskin o'girilib menga qaradi qoshlari chimirildi peshonasi tirishdi senga dedi u vazminlik bilan bitta qayiq qilich kamon beraman ertaga ertalab bu yerdan ketasan ketasanrena ikkalamiz bir birimizga qaradik men sevgan qizning ko'zidan ikki tomchi yosh sizib chiqdi oqsoqol esa gap tamom degandek ilkis burildi da bir bir qadam bosib bizdan uzoqlashdi men peshonamni ushladim siyoki qo'lini yelkamga qo'ydi va oqsoqolga men jiyanimning otasiz qolishini istamayman deb baqirdi oqsoqol yurishdan to'xtadi ortiga qaytib tez tez yurib yoniga keldi va uning yuziga shapaloq tortib yubordi bunday bo'lishini mutlaqo kutmagan edim bir qalqib tushdim renaning akasi qizarib ketdi va shu ondayoq tiz cho'kib boshini egdi oqsoqol unga biroz so'zsiz tikilib turdi da yana iziga qaytdi renaning yonimga kelishini taqiqlashdi shu bois tongga qadar xonada yolg'iz bedor o'tirdim. o'tirdtiq etgan tovushga quloqim ding xuddi rena kirib kelayotgandek. biroq quyosh chiqishidan taxminan 2 soat oldin oqsoqol kirdi hurmati uchun o'rnimdan turib boshimni egdim uxlamadingmi dedi u hech narsa bo'lmagandek yog'och kursiga o'tirar ekan yo'q bosh javob ya men ham yotmadim kitob varaqladim senga o'rganib qolgan ekanman ketishingni tasavvur qilolmayapman o'zingiz haydayapsizku men ham o'ylandim qarorim to'g'rimi noto'g'rimi bilmoqchi edim agar adashgan bo'lsam seni ketkazmayman degan o'yda edim ammo oqlashim uchun biror dalil topolmadim musulmonchilikda ham erkak bilan ayol nikohsiz qovushishi mumkin emas bu eng og'ir gunohlardan biri deb yozilgan mening senga beradigan jazom allohniki oldida hech narsa emas shuning uchun tinimsiz tilovat qil zora parvardigor gunohingdan o'tsa bilib qo'y bizning suyak hech qachon boshqa qavmniki bilan aralashgan emas agar islomni qabul qilmaganimda sening kallangni olishim renani bolasi tug'ilmasdan burun nobud qilishim kerak edi. Boshqalarga ibrat bo'lsin deb faqat ketkazib yuborayapman seni xolos mening ham umrim oxirlayapti seni bu yerda qoldiradigan bo'lsam o'lganimdan keyin urug'imizdan asar ham qolmaydi yigitlar boshqa joylarga oshiqadi ozga yurtning boshqa qizlarni olib kelishadi albatta qizlar ham qarab turishmaydi boshqa yurt erkaklarini xohlab qolishadi qarabsanki yigirma o'ttiz yil o'tmay urf odatimiz qonimiz butunlay ozgarib ketadi biz butkul unutilamiz unda unutilaz men bilan birga jo'natib yuboring uvol savobimiz o'zimiz bilan akulalarga yem bo'lmay o'tib keta olsak yo'q bir o'zing ketasan rena tavbasiga tayanadi bola tug'ilgandan keyin boshqa birovga nikohlab qo'yaman shundoqham ozchilikmiz urug'imizni kamaytirma oqsoqol iltimos gapirdi. qarashi ham mungli edi ichim achidiyomon ketdi birozdan keyin rena nene bilan birga keldi. Uning ko'zlari qizargan demak tuni bilan yig'lagan bechora qiynalibdi. Meni deb yuzi qora bo'ldi. Ketganimdan keyin qanday bosh ko'tarib yuradi? U menga termulib turdi so'ng birdan bo'ynimga osildi shunda uning yuragi gursillab urayotganini aniq eshitdim senga siqilish mumkin emas bolamizga ta'sir qiladi dedim. go'yo boshqa yo'l bilan uni yupatib bo'lmaydigandaysog oontsngmeni eslatib turadi gaplarimga u chidolmadi chog'i ho'ngrab yig'lab yubordi shu mahal nene kelib uning qo'lidan tortdi bo'ldi o'zingni bos irodali bo'lishing kerak unutma har qanday qayg'uga ham nakamura avlodidan ekaning esingdan chiqmasin nakamura degan zot qachon yashab o'tganini bu yerdagilarning o'zlari ham bilishmaydi lekin gap so'zlarga qaraganda ular shu zotning avlodlari nakamura tengsiz aql egasi jasur jangchi bo'lgan ekan rena nenaga jahl bilan qaradi biroq bir so'z deya olmadi. So'ng burilib chiqib ketdi. menga ikkita qayiq berishdi biri kichkina faqat bir odam Ikkinchisi keng, chuqur, 10 ta odam bemalol joylashadi siyoxey qo'limga bitta qilich va kamon tutqazib quchoqlashib xayrlashdi. Ketishimdan oldin oqsoqol ham meni bag'riga bosdi rena bilan farzandingdan xavotirlanma ular doim sog' salomat bo'lishadi bola tug'ilgandan keyin unga sen haqingda albatta aytamiz bo'lsa dedi u meni quchog'idan bo'shatib kaftimga musichaning ko'ziday keladigan brilliantni qo'yib yo'qotma bizni eslatib turadi yana senga nasihatim dushmanlaringdan o'ch olishda shoshqaloqlik qilma aql bilan ish tut tutxop hammasi aytganingizday bo'ladi oqsoqol mendan uzoqlashgach qolganlar ham men bilan birma bir xayrlashdi yonimga rena kelishini istardim u hammadan orqada menga tik qarab turardi lekin joyidan jilaydi emas balki shunday qilgani tuzukdir uni tezroq esdan chiqarishimga qiynalmasligimga yordam berar deb o'yladim albatta shunchaki taskin edi hech qachon renani unutolmasligimni bilardim lekin ayni chog'da qo'limdan hech balo kelmasdi o'tgan yillar mobaynida qarindoshimdek bo'lib qolgan odamlar bilan xayrlashgach ulkan ummonga yuzlanib sal narida qalqib turgan kemalar tomon suv kechib keta boshladim ko'nglimda bir dunyo armon alam hech vaqt pushti kamarimdan bo'lgan bolamni bir joyda qoldirib ketaman deb o'ylamagandim ichimda Renna aqlli uning qo'lidan har ish keladi bolani yaxshi tarbiya qiladi sog'lom o'stiradi deya o'zimga taskin u, biroq baribir yuragim jizillab og'rirdi qayiqqa zo'rg'a chiqdim qirg'oqda meni kuzatib qolayotganlarga qaramasdan eshkakni eshia boshladim shu payt paytt degan chinqiriq eshitildi yalt etib ovoz kelgan tarafga qaradim ne ko'z bilan ko'rayki suvni shaloplatib rena yugurib kelar qirg'oqda turganlar uni qaytaray demas qaqqaygancha qarab turishardi qayt orqangga qayt deb baqirdim ammo rena gapimga quloq solmadi siyohey to'xtatib qobiroq qizning akasi ham qilt etmadi sakrab qayiqdan suvga tushdim da qiz tomon yurdim suv belimdan kelar yugurishning iloji yo'q edi rena yetib kelib bo'ynimga osildi ko'zidan duv duv yosh oqib sen bilan ketaman meni olib ket dedi yig'lab men bilan ketishing xavfli sen sen yaxshisi qol dedim lekin u gapimga quloq solmadi bo'ynimga mahkam osilgancha turaverdi shundan so'ng siyohey siyohey deb akasini chaqirdim ovozini eshitgan akasi oldingi intildi ammo oqsoqol uning yelkasidan tutib hammasi tushunarli oqsoqolning o'zi rena men bilan ketishiga rozi ko'zimga yosh rahmat rahmat hammangizga men sizlarni hech qachon unutmayman renani baxtli qilaman oqsoqol ortiga o'girilib keta boshladi uning orqasidan boshqalar ergashdi ammo qimirlamadi boshladiorol ko'rinmay ketguncha rena ona tuprog'idan ko'zini uzmadi uning ko'zidan oqayotgan yosh ham tinmadi men esa jim bir maromda eshkak eshardim ichimda xursand desam qadrdon bo'lib qolgan joydan uzilib ketayotganimga yuragim achishardi quyosh botishiga bir terak bo'yi qolganida uzoqdan antennaga o'xshash bir narsa biz tomonga shitob bilan yaqinlashayotganiga ko'zim tushdi darrov eshkakni qo'yib o'rnimdan turdim da shu tomonga qaradim antenna asta sekin kattalashdi avvaliga suv ostida suzadigan kema bo'lsa kerak deb o'yladim akulaning dumi yoki qanoti ekan akula boshini ekkancha xayol surib o'tirgan rena ham birdan sergaklanib qani dedi xavotirli tovushda men renaga javob qilmasdan akula bizni chetlab o'tib ketarmikin degan xayolda undan ko'zimni uzmay tikilib turaverdim lekin yirtqich boshqa tomonga burilay emas to'g'ri ustimizga bostirib kelardi biror chora ko'rmasam qayiqni ikkiga bo'lib men bilan renaga qo'shib bolamizni ham nobud qilishi aniq shatakka olingan kichik qayiq ustiga sakrab tushdim da qilichimni qinidan sug'urdim avval manavini sinab ko'r uchi zaharga botirilgan deya rena kamonni menga rig'itdi orolda kamon otish mashqining hadisini olgan edim ko'p hollarda nishonni bexato urardim otilgan oq ok, akulaning ko'rinib turgan qanoti yoniga tushdi aniq mo'ljalga tekkan tegmaganligini bilolmadim shu bois yana bir marta kamon ipini cho'zdim ikkinchi o'q ham mo'ljalga bordi yu biroq akula o'qim tegmagan yoki ta'sir qilmagan kichik qayiqni kattasidan ajratdim da akulaning ro'parasiga suzib bu yog'i xudodan edi agar yirtqich meni yengsa rena ham sog' qolmaydi to'g'ri u jangda mendan ustaroq ku ammo hozir harakat qilish mumkin emas. homiladorm akulaning harakati susayganda edi. Ko'nglimda balki u yengilishini bilib iziga qaytar degan umid tug'ildi biroq yirtqich ortiga qaytmadi battar tezlashdi menga yetishiga 5 4 va nihoyat nioatbir metr qoldi shu mahal men u tomonga sakradim bunday harakatni kutmagan shekilli akula men o'tirgan qayiqqa o'zini urdi men esa uning ustiga tushayotib qilichimni bandiga orqasiga suqib yubordimda, yoniga bosgancha suvga quladim. Qilich nihoyatda o'tkir edi yirtqichni deyarli ikkiga bo'lib yubordi lekin u osonlikcha jon taslim qilmadi meni dumi bilan urib yuborishga ulgurdi bir muddat karaxtlandi oyoq qo'lim o'zimga bo'ysunmay suvga cho'ka boshladim xudoning rahmi keldimi har qalay soniyalar ichida o'zimni o'nglab tezda yuzaga suzib chiqdim suv yuzida hali qon singib ketmagan ancha yoyilgan ekan yirtqich ko'rinmasdi demak uni o'ldirganman padarla'nati cho'kib ketgan xavotirlanib reno o'tirgan qayiqqa u tik turibdi qonli suvdan ko'zini uzgani qo'limni yuqoriga ko'tardim shundagina u meni ko'rdi shekilli birdan o'tirib oldi agar uning o'rnida bizning qishloq qizlari bo'lganida dod faryod qilib dunyoni boshiga ko'tarardi bularning esa xavotir olgani yam qo'rqib ketganiyam bilinmaydi endi suza boshlaganimda o'ng qo'lim qattiq og'rib ingrab yubordim yirtqich yomon urganga o'xshaydi bir qo'llab suzish og'ir rena ahvolimni sezdi va qayiqni shu tomonga burib eshkak eshitdi qayiqqa chiqqanimdan so'ng rena bo'ynimdan mahkam quchoqladi yelkamdagi og'riqdan ingrab yubordim nima bo'ldi? so'radi rena va shoshib pisha kiyimlarimni yechdi yelkam shishibdi qiz bechora qayiqning orqa tomonidagi latta puttalar orasidan sochiq oldi darvoqe oroldagilar qayiqqa 5-6 kunga yetadigan yegulik kiyim bosh sochiq toza suv va yana allambalolar yuklashgandi rena badanimni sochiq bilan yaxshilab artgandan so'ng qo'limni silagan bo'lib siltab qattiq tortdi. tortdim mm, deya ingrab yubordim nima qilyapsan qo'ling chiqibdi." U yuzimdan cho'lpillatib o'pdi da yelkamning shishgan joyiga qandaydir yog' surtdi tanamning boshqa a'zolari lat yegan yemaganini tekshirdi keyin meni g'alaba bilan olqishladi uning gapiga qaraganda yirtqich men tomonga dumini bir siltabdi yu g'arq bo'libdi seniyam o'zi bilan cho'ktirib ketdi deb qo'rqdim to'g'risi juda qaltis sakrading ozgina kutishing shundan keyin uning ustiga u'mbaloq oshib tushib qilich solsang bo'lardi sen esa baribir yengdim ku dedim men tirjayishga urinib akula bilan to'qnashuvdan keyin rena orolini bir oz unutdi ochilib gaplashib o'tirdi tamata qildi menga ham qo'ydi to'xta dedim men oradan biror soatcha o'tganidan so'ng nega haliyam bir joyda turibmiz akulalar qonni tez y deb eshitganman bittasidan qutulib boshqalariga tutilib qolmaylik rena jilmaydi uning tabassumi biram go'zal ediki ayniqsa kun botarda quyosh qizg'ish nurlarni sochib turganda uning chehrasi ochilib ketgandi ko'zlaridan cheksiz mehr balqib turardi agar renani birov bilan jang qilayotganida ko'rsangiz uni hecham mehribon deb o'ylamaysiz badjahl qaysar erkak shodi qo'pol degan xayolga borasiz lekin hozir ojiza ko'rkam ayolda neki nazokat nafosat bo'lsa bari renada mujassamu eshkak eshib menga yordamlashmoqchi bo'ldi ochig'i toliqqandim garchi yelkamning shishi tez qaytgan esa da o'ng qo'lim kuchsizlanganda edi nazarimda shunday esa da renani eshkak eshishga -eşke qo'ymadim endi dam olamiz yo'qsa yo'ldan adashib aylani baylanib yana orolga qaytib borib qolamiz dedim men hov yorug' yulduzni ko'ryapsanmi dedi rena qo'lini osmonga cho'zib uning oti bezmamur g'arbdan chiqadi shuni mo'ljal qilib ketaversak adashmaymiz demoqchisizki xonim tonggacha tinim bilmasligimiz kerak evaziga kunduzi dam olamiz hozir esa men e senga mumkin emas o'zimni zo'riqtirmayman xavotir olma rena aytganiday atrof yorishib yulduzlar o'chkunga qadar navbatma navbat eshkak eshidik so'ng uxladik quyosh tikkaga -ke -ke kelganida uyg'onib tamadi qildik to'g'risi bir tekis mavjlanib turgan ko'm ko'k suvni tomosha qilishning zavqi boshqacha edi lekin uning chek chegarasizligi dovul turib ummonning vahimali chayqalishini o'ylasang yuraging orqaga tortib ketadi safarga otlanganimizga ham bir kun bo'ldi hozircha okean sokin ishqilib shunday bo'lib tursin renaning savollari borgan sari ko'paydi yashaydigan joylaring qanaqa uylaring qanday qurilgannecha kishisilar u tomonlar issiqmi sovuqmi odamlar ko'pmi bariga batafsil javob bergunimcha naq 2 soat o'tdi keyin u sevgan qizing bormi deb so'rab qoldi nima deyishni bilmay kalovlandim to'g'risini aytsam xafa bo'lib qoladimi deya xavotirlandim aldasam qishlog'imizga borgach hammasidan xabar topib keyin bir umr ko'nglidan chiqarolmay yurishi ham mumkin o'zing nima deb o'ylaysan albatta bo'lgan sen qizlarning ko'ziga yaqin yigitsan ochig'ini aytaver bo'lmayman to'g'risi senga nima deyishni bilmayapman agar sevganim bor edi desam yolg'on gapirgan bo'laman birga o'qigan desam ekan ha shunga o'xshagan o'xshagankelganingda hech baloni bilmasding ku yugurishni ham eplolmasding biz boshqacha o'qiganmiz hech maktab deb eshitganmisan gonkongda yaponiyada keyin xitoy degan joyda yaxshi maktablar bor degan oqsoqol ularda o'qib chiqqanlar juda yaxshi ekan. Lekin baribir biznikiday mukammal emas deyshadi. Men kulib yubordim. U xuddi yosh bolalardek sodda dil edi ochig'ini aytsam orolga borganimda men ham xuddi renaday sodda edim har narsaga hayratlanib qarardim balki buni chaqaloq bilan qiyoslasa bo'lar bundan 5 yil burungi voqealarni eslasam o'zimni go'dakday tasavvur qilaman ayni chog'da renaning maktab haqidagi savollari ham shunga o'xshab ketayotgandi bizning maktab mutlaqo boshqacha borganingda o'zing ko'rasan xullas bir birga o'qiydigan qiz xat yozdi menga xatida sevishini yozgan bor gap shu sen meni yolg'iz tashlab ketmaysanmi yolg'iz otam ukalarim bor men biror joyga ketganimda shular bilan uyga yetgunimizcha ko'zing yorib qolsa kerak trek yurting amerikadan ham uzoqmi? Hujjat chatoq. Uni quchoqladim. uzoqmichatoqshunday qilm hali bersv'ikki kundan keyin bo'ron turdi baxtimizga unchalik kuchli emas lekin qayg'imiz suvga to'la yozdi ammo kunduz kuni to'fon ko'pam zarar yetkazmadi oradan yana 4 kun o'tgach rena uzoqda elas elas qorayib turgan quruqlikni payqab qoldi qiyqirdik quvondik keyin men jon jahdim bilan eshkak kesha boshladim tun bo'yi ishlaganim charchog'im bilinmadinzilga ertaroq yetish uchun bor kuch quvvatimni ishga soldim o'sha lahzalarda menga qarab jilmayib qo'yayotgan renani ham unutib qo'ygandim uni ko'rardim xayolim boshqa yoqda yuragim hapriqadi qani imkoni bo'lsa yu suv ustida yugurib ketsam bir safar siyohiyning suv ustida yugurganini ko'rganman ko'p emas 3 qadamcha bosgan o'zi ham shamoldan ildam edi u quruqlikka yaqinlashganim sayin renaning chehrasi o'zgarib rangi ham biroz oqinqiradi tinchlikmi biror joying og'imyaptimi so'radim undan ogrimayapti dedi u bosh chayqab lekin negadir ko'nglim g'ash quruqlikda baland uylar ko'p ekan katta kemalar ham suzib yuribdi qayerga kelib qolganimizga hayronman shahar bo'lsa kerak dedim ortimga bir qarab olib birorta port shaharga keldik shekilli nima deganing u hayron bo'lib so'radi rena shaharmi shaharda ming minglab odamlar yashashadi yer kamligidan mana shunaqangi baland imoratlar qurishadi kemalar ko'p to'xtaydigan joyni port deyishadi bo'lmasa u yerga bormaylik bizni begona deb haydab solishsa yoki o'ldirib yuborsa nima qilamiz uning gapida jon bor edi lekin hozir renaning ko'nglini cho'ktirmasligim lozim shu bois shaharda bir birini tanimaganlar qancha sen bilan men ularning orasiga singib ketamiz cho'chima dedim jilmayib u menga ishonganday bo'ldi qarashidan buni payqadim biroq ko'nglining g'ashi tarqamagani aniq undagi g'ashlik menga ham ko'chganday quruqlikka intiq bo'lib intilgandim endi hech ham qirg'oqqa tushgim yo'q odatda uzoq vaqt suvda yursang tuproqni sog'inasan yerga qadam qo'ysam yotib o'paman ko'zlarimga surtaman deysan lekin bizning yerga oyoq qo'yishimiz boshqacha bo'ldi bandargohdagilardan hayqibroq atrofga olazarak boqib qadam bosdik va bu bilan sohildagilarni cho'chitib ham qo'ydik qolgan qutgan yeguliklarni qopga solib orqalab oldimda or renaning qo'lidan ushlab sekin bandargohdan chiqib ketish yo'lini qidira boshladim har qadamda xuddi maymunni tomosha qilayotganday irjaygan basharalarning taqibida yurish og'ir edi men ularga e'tibor bermaslikka urindim renaga ham birovga qarama deb tayinladim ammo sigareta tutatib turgan to'rt besh kishining yonidan o'tib ketayotganimizda ulardan biri yo'limizni to'sdi avval u bizga boshdan oyoq razm soldi so'ng sheriklariga men tushunadigan tailand tilida manavi isqirtlarni qaranglar qaysi go'rdan paydo bo'lishdi dedi sarg'ayib ketgan tishini irjaytirib hindularga o'xshaydi dedi nariroqdagi sherigi to'g'ri qara bularning ustidagi latta puttalarga dedi yo'limizni to'sib chiqqan kimsa yengimdan tutib teginma deb uning qo'lini siltab tashladim e dedi qisiq ko'zini yirib ochgan yo'l yo'lto'sar hinduga o'xshamaydi ku piyanista bo'lsa kerak dedi sheriklardan biri gapiraversang pul so'rashga tushadi men renaga qarab ketdik deb ishora qilib yo'limda davom etmoqchi edim yo'lto'sar qo'limdan tutib qoldi men alkashlarning qopini titishni yaxshi ko'raman ularning hayoti qiziq dedi u buning ustiga oyimchang ham zo'r ekan zerikib turganimizda ozgina valaqlashsak vaqt o'tarmidi men haqoratga ortiq hidolmadim yaxshisi ulfatlaring bilan chaqchaqlashib turaver dedim unga qovog'imni uyib qarshiligim yo'lto'sarning sheriklarigayam bahona bo'ldi shekilli darhol bizni o'rab olishdi ularning qiyofasi bandargohdagi yuk tashuvchilarnikiga o'xshamasdi aft angorlari og'izlaridagi saqishlarini chaynab tirjayishlari ko'proq bezorlarni eslatardi bularga farqi yo'q ekan da de, deya o'yladim o'zlari bizni piyanisaga chiqarib turishibdi yu tag'in cho'ntaklarimizni kavlamoqchi aslida piyonistadan ham battar shekilli bularyo'to'sar iyagimdan ushlab boshimni u uyuk, yoq bu yoqqa qimirlata boshladi chidab turolmadimqiga tizza qo'ydim buni uning sheriklari sezishmadi ham go'yo qorni tuyqusdan burab ogrib qolganday u bukchaydi bukchaydiortiqcha baliqlashib turgim kelmadi bir oyoq ko'tarishda ikkitasining tumshug'iga tepib yubordim biroq qolgan ikkisini urishga ulgurmadim rena mendan oldin ularga zarba berishga ulguribdi to'rtala sherigi yerda cho'zilib yotganini ko'rgan yo'l to'sar, qorin og'rig'ini ham unutib orqa oldiga qaramay qochishga tushdi rena ortidan qarab kuldikda, u ketgan tarafga yurdik. Bir payt qarasam ikkita politsiyachi biz tomonga shitob bilan kelyapti renaning ko'nglida xavotir uyg'otmaslik uchun unga jilmayib qarab bu yerning havosi lohas qilayotganini aytdimk edi chalg'imasligi kerak edi umuman rena hushyor u men olgan ta'limni maromiga yetkazgandi hozir ham politsiyachilarning nima maqsadda chopqilab kelayotganini sezib turardi bulardan ham osonlik bilan qutulib ketishimizga shubham yo'q lekin quruqlikka qadam bosar bosmas shuncha muammoga duch kelayotganimiz yomon da boshida shunaqa bo'lsa hali bizni tag'in nimalar kutib turibdi yolg'iz xudoga ayon ikki nafar qorovuli politsiyachi yonimizga kelib hujjatlarimizni so'rashdi to'fonda qolib ketdik hamma narsamizni suv oqizib ketdi o'zimiz zo'rg'a omon qoldik dedim miyamga kelgan gapdan xursand bo'lib shunaqami yaxshi deya iljaydi mo'ylovli politsiyachi qani biz bilan yuringlarchi aniqlashtiramiz o'sha to'fon qayerda bo'lgan ekan mana deya bir parcha oddiy qog'ozni politsiyachiga uzatdi yena cho'tamiz ekan esimizdan chiqibdi chiqibdiso'roqqa tutayotgan politsiyachi qog'ozga diqqat bilan tikildi so'ng bizga qarab jilmaydi da faqat kiyimlaringni almashtiringlar bu ahvolda shaharda yurib bo'lmaydi dedi so'ng sherigiga yuzlandi da bizga noto'g'ri ma'lumot berishibdi deb mo'ylovini silab qo'ydi qog'ozni qayoqdan ola qolding so'radim renadan politsiyachilar ketganlaridan so'ng seni yana mushtlashishga tushib ketmasin deb ularni aldab qo'ya qoldim javob qildi rena u ninzalar uchun juda oddiy lekin boshqalarga sirli tuyuladigan usulni qo'llagandi bu usulni oqsoqol menga ham o'rgatgan o'rgatgang bir joyga jamlab qo'lingdagi narsa nimaligiga avval o'zingni ishontirasan keyin shu fikrni ko'zingning nuri orqali raqibga jo'natib unga ruhan ta'sir o'tkazasan qarabsanki raqib oddiy qog'ozni hujjat olma deb qabul qiladi bandargohdan endi chiqib keta boshlaganimizda allaqachon asfalt yo'l zuvillab bir birini quvib o'tayotgan mashinalar ko'rinib qolgandi politsiyachilar ortimizdan quvib yetishdi ularning yonida yo'limizni to'sgan bezor ham bor edi biz sizlarga hujjatimizni ko'rsatdik ku yana nima gap dedim aftimni bujmaytirib tartibni buzgansizlar qolgan gapni keyin gaplashamiz yuringlar deb politsiyachilardan biri qo'limdan ushlab yetaklay boshladi qo'limdan yetaklatib qo'yadigan vaqtlar o'tganiga ancha bo'lgan shu bois politsiyachining bu qilig'i asabimni o'ynatib yubordi ayniqsa sherigi renaning bilagidan tutganini ko'rib jon bonim chiqib ketdi hech narsani o'ylamay ikkilanmay mo'ylovli politsiyachining qulog'i tagidagi tomiriga urdim zarba kuchli emasdi ammo mo'ljalni aniq olgandim u birdan yuztuban yiqildi sherigining esa qoshlari o'rtasiga musht tushirdiqdi politsiyachiga qo'l ko'tarish birovni o'ldirish bilan baravar avval indashmasayam endi qamashlari aniq buning ustiga anavi padarlanati to'sar yana qochishga ulgurdi u tag'in kimni yetaklab keladi yolg'iz xudoga ayon biz avval tez tez yurdik keyin yugurdik odamlar ajablanib qarashardi yugurganimizni ko'rib shubhalanishdi shekilli serqatnov yo'lga chiqib boshimiz oqqan tomonga ketayotganimizda yonginamizda qop qora mersedes tormoz berib to'xtadi eshigi ochilib bilasizmi kim tushdi o'sha meni itday ishlatib teshik qayiq sovg'a qilgan oqsoqol bilan oldi berdi qilib yurgan nusxa uni ko'rishim bilan taqqa to'xtadim tushimmi o'ngimmi dedi u bizga tikilarkan bu yerda qanday paydo bo'lib qoldilaring osmondan tushdik javob qildim unga jiddiy gapirmoqchi edim biroq gapim kulgiliroq chiqdi mashinaga chiqinglar dedi u yuzida tabassum bilan shaharda bunaqangi ahvolda yurib bo'lmaydi bu taklif ayni muddao edi shu bois darrov orqa o'rindiqqa chiqib oldik biroz yurganimizdan so'ng oldingi o'rindiqdagi itimdan ham battar yomon ko'radigan o'sha nusxa orqasiga o'girilib oqsoqolni oroldagilarni so'radi javobimni eshitgach bizni ko'rib qolgani yaxshi bo'lganini aytdi keyin o'zini tanishtirdi piya dedi u o'zining ismini aytib va iljaygancha menga g'alati qarab qo'ydi sezib turibman uning ko'ziga issiq ko'rinyapman u meni qayerdadir ko'rganday bo'lyapti yu lekin eslolmayapti shunisi ma'qul tanimasa ortiqcha g'alvaga hojat qolmaydi oroldagilarni u qattiq hurmat qilardi oqsoqolga sening odamlaringga yordam berdim desa obro'si hurmati yanayam oshadi qayoqqa borayotganimizni bilmasdik lekin yayov yurgandan ko'ra mashinada uzoqroq ketganimiz tuzuq rena mashinaga birinchi bor o'tirgani uchun biroz bezovtalandi qo'limdan mahkam ushlab oldi bir soatlardan so'ng mahobatli restoran yoniga to'xtadik piya mashinadan tushgach orqa oldiga qarab olib biz o'tirgan tarafdagi eshikni ochib marhamat tushinglar dedi o'zgacha iltifot bilan restoran ichkarisi shinam devorlari antiqa bo'yoqlarga bo'yalgan shiftiga juda katta qandil osib qo'yilgandi 5-6 xo'randaning tamaddi qilayotganini aytmaganda odam yo'q hisobi xo'randalarning ko'zi bizga tushib ajablanishdi fiya bizga hammomni ko'rsatib o'zi ortiga qaytdi cho'milib kiyim bosh tayyorlab qo'yishgan ekan xuddi bizga o'lchab tikilgandek, meniki ham renaniki ham o'zimizga loyiq keldi shundan keyin tamadxonaga o'tdik boyagi xo'randalar ketib o'rishdi. bitta stol noz ne'matlar ne'matlaru turli xil ichkiliklar bilan to'la piya gavana sigarasini labiga qisirgancha gazeta o'qib o'tiribdi bizni ko'rishi bilan o'rindan turib joy ko'rsatdi ovqatdan oldin bir qadahdan aroq ichdik rena qadahni qo'liga olganda unga qarab ichma degan ishorani qildi. qildipiya bilan gapimiz qovushmadi chunki gaplashadigan gapning o'zi yo'q edi qancha ovqat yedim esimda yo'q bir mahal boshim aylandi avval renaga so'ng piyaga qaradim ikkisi ham tuman ichida Qopqora kostyum shim kiyib oppoq ko'ylagining ustidan qizil bo'yinboq taqqan nuqul irjayib turadigan piya tinmay jag' biroq uning gapi qulog'imga kirmasdi ko'p ichib qo'ydim shekilli endi boshqa ichmayman deya xayolimdan o'tkazib ko'zimni shuncha yirib ochishga urinmay foydasi bo'lmadi. Oxiri chidolmay uxlab Bir mahal oyoq qo'lim qaqshab og'riganiga chidolmay ko'zimni ochsam ikkita qo'limdan shiftga oyoqlarimdan esa pastga mahkam tortib bog'lab qo'yishibdi allaqanday temir tersaklar uyilib yotgan omborga o'xshash joydaman alanglab renani qidirdim u yonginamda xuddi menday osilib turardi faqat boshi bir tomonga qiyshaygan oh Ağ degan ovoz keldi ro'paramga qarasam piya turibdi erjayib yonida o'n besh chog'li o'ziga o'xshab qop qora kostyum shim kiygan yigitlar ular orasida banargohda bizga birinchi bo'lib yo'liqqan yo'lto'sar ham bor sizni qo'lga tushirish qanchalik qiyin bo'lganini bilsangiz edi faqat bu safar to'rimga oson tushdinglar nima istaysan bizdan dedim unga o'qrayib senga nima yomonlik qildik piya javob qilmadi bir bir qadam bosib yonimga keldi so'ng tirjayib turib cho'ntagiga qo'lini tiqdi oqsoqol menga sovg'a qilgan brilliantni olib ko'rsatdi juda nodir matoh bu matohni deb qancha qancha odamlar o'lib ketadi yevropada amerikada ko'z ko'z qilib taqib yurishadi shunaqangi noyob qimmatbaho tosh bu sendan bir narsani so'ramoqchiman oqsoqol bularni qayerdan oladi har safar borganimda 5-6 ta maydasidan beradi agar shuni aytib bersanglar butun boshli kemada orollaringga yetib borishlaringga yordam beraman yoki shunaqangi qasr qurib beramanki Manavı... deb u renani ko'rsatdi oyimchang bilan kayfu safo qilib yashaysan aytmasamchi ki? dedim kinoya bilan bilaman senlarni sirni oshkor qilgandan ko'ra tillaringni g'ajib tashlash oson senlarga qani endi hamma senlarga o'xshasa lekin shu safar aytmasdan ilojing yo'q chunki xotinchang homilador agar kerakli javobni ola ololmasam homilayam xotinchang ham narigi dunyoga ravona bo'ladi albatta ortidan seni ham g'umdon qilaman ungacha tilingni g'ajib tashlashingga shubham yo'q ha esimdan chiqay debdi eshitishimga qaraganda qavming juda kamayib qolgan emish arzimagan toshni deb butun boshli urug' qirilib ketishi shartmi men yuzimni o'girdim ko'z o'ngimda oqsoqol siyokey va boshqalar gavdalandi piya bo'lsa renaning yoniga bordi bir muddat unga tikilib turdi so'ng qornini ushlab sekin silay boshladi teginma baqirib yubordim o'ldiraman teginman. Xo, teginmano Piya miyig'ida kuldi shu ahvolda ham bemalol o'ldirmoqchi bolayapsan a gap yo'q bu sening qo'lingdan keladi Shu payt xushiga keldi. Ko'zini ochib, atrofga qarangladi. meni ko'rgach yuzi alamli tus oldi Hech qisi yo'q dedim unga ko'nglini ko'tarmoqchi bo'lib bular hali javob berishadi. Piyaga qaradim qonim qaynadi qani hozir hech bo'lmaganda oyoqlarim bo'sh bo'lsa og'zi burnini qora qoniga belardim silash odamga yoqadi. Lekin... yoqadideb piya kostyumining ichki cho'ntagidan to'pponcha chiqardi va renaning qorniga tiradi manodan otiladigan qo'rg'oshin parchasi jonni yomon og'ritadi xonimchang azoblanadi yu bolasi hech baloni sezmaydi beshgacha sanayman agar aytganimni qilmasang mendan ham yaxshilik kutma bir kelishdik dedim chuqur nafas olib va renaga qaradim bilasizmi shu payt uning ko'zlari <laughs> go'yo <laughs> misol olov purkayotgandi nafrati shu qadar kuchli ediki qarashga <laughs> botinolmasdingiz aytishga ulgurmaysan dedi shivirlab g'azabli ohangda rena tirik qo'ymayman seni piya hiringladi va qo'lidagi temir matohini aylantirib o'ynagancha yonimga <laughs> keldi xunuk qarash qilib mushti bilan qornimga urib urib qo'ydi bu bilan go'yo senlarda ham issiq jon bor ekan ku qo'rqitsa bo'larkanku senlarni ham deyayotgandek so'ng u ortiga burilib shotirlarga buyurdi xonimcha garov sifatida shu yerda osilgancha qoladi bunisini bo'lsa u ko'rsatgich barmog'ini menga niqtadi narigi xonaga olib o'tinglar ik bir joyda bo'lsa gap olish qiyin bo'lardi. meni saroydan tashqariga olib chiqishdi atrofimni to'rt beshtasi o'rab to'ponchalarni to'g'rilab turishardi sal qaltis harakat qilsam qurollar ishga tushar va meni ilma teshik qilib tashlardi tashqariga chiqqach shaharda emasligimizni bildim xushsiz yotganimizda hech kim qadam bosmaydigan bir vayrona saroyga olib kelishgan ekan Balki o'yladim ichimda itday ishlab soxta brilliant yasagan joyimiz ham shu atrofdadir sizni avvaldan taniyman dedim piyaga tik boqib zo'r tadbirkorsiz Hatto siz sun'iy yasashni ham bilasiz. Piya menga tikilgancha bir muddat jim qoldi peshonasi tirishdi rangi oqardi bu uning nimadandir hadiksiraganidan dalolat berardi gaplarim rostligini o'zingiz ham tasdiqlasangiz kerak Xartugul, asosiy daromadingiz shuning orqasidan adashmasam bu yerning qonun qoidasiga ko'ra giyohvand modda bilan oldi sotdi qilganlar qattiq jazolanadi lekin hech kimning nee xayoliga soxta brilliant yasash mumkinligi kelmaydi Piya, jahl bilan yonidan to'ponchasini oldi da peshonamga tiradi siz meni hozir otib tashlay olmaysiz chunki ko'zbo'yamachilik uchun sizga toza brilliant ham kerak bo'ladi uni qayerdan topishni men yaxshi bilaman bu gaplarim ham piyani teshib o'tdi chamamda u qo'lidagi qurolning dastasi bilan boshimga chunonam tushirdiki ko'zimdan o't chiqib muddat atrof qorong'ulashdi hech narsani ko'rmay qoldim muvozanatni yo'qotib yerga yiqilibman buni yuzimga suv sepib o'zimga keltirishganidan keyin bildim qayerdaligimni anglaganimdan so'ng xursand bo'ldim chunki ozmi ko'pmi vaqtdan yutgandim ko'zimga issiq ko'ringanding dedi tepamda tirjayib turgan piya yaxshi eslatding xohlasang o'sha ishlagan joyingga olib boraman bu Bo yerdan uncha uzoq emas mana u tomonga yursang u orqa tomondagi daraxtlarni ko'rsatdi o'sha joydan chiqasan menga aynan shu kerak edi endi oqsoqol o'rgatgan usullarni qo'llab hammasini yer tishlataversam bo'ladi faqat renaning yonida piyaning ikkita odami qolgan men yetib borgunimcha uni otib qo'yishlari mumkin shundan cho'chirdim ko'zim bilan saroy eshigigacha bo'lgan masofani chamaladim o'n qadamcha keladi rena bog'langan joygacha taxminan yetti sakkiz qadamyinlekin buyog'i xudodan agar hozir oqsoqolni sotgan taqdirimda ham aslida oqsoqolning brilliantlarini qayerdan olishini bilmasdim buni u menga aytmagandi Bergan ma'lumotim baribir noto'g'ri chiqardi. Otib tashlaydi. Undan ko'ra ma'qul. meni urib hushimdan ketkazganidan so'ng piyaning shotirlari hovullaridan tushib ancha taltayishibdi menimcha ular yigitning sirobi to'g'ri bo'ldi Endi u u yoqdan bu yoqqa o'ynoqlamaydi deb o'ylashayotgandi mayli dedim o'rnimdan turib jilmayishga urinarkanman borib ko'rsatsang yomon bo'lmasdi menimcha u yerda boshqalar ishlashayotgandir ularni bir ko'rsam ko'nglim xotirjam tortardi hozir o'zim sendan shuni so'ramoqchi bo'lib turgandim yaxshi o'zing aytding hey kuldi piya juda sodda sana. hech vaqoni bilmaysan o'rmon ichidan o'tganimizcha ninza qurg'ur nimalarni boshimga solmaydi deysan bilasanmi dunyoda shunaqangi o'tlar borki uning ko'karishi uchun havoning namligi ham yetadi senlar shunaqa sanlar. lekin men senga qopquruq havo beraman shunda ham ko'karsang yoqib yuboraman darvoqe men senlarni qayiqda suvga g'arq bo'lib ketgan bo'lsanglar kerak deb o'ylovdim qolganlar qani yo bitta o'zing tirik qoldingmi unda qanday qilib ninzalar yashaydigan orolga borib qolding qoldingindamay unga termulib turaverdim gapirgani sayin u yumshayotgandi odam ozgina yumshasa undan nimadir kutish mumkin men buni hayotda ko'p ko'rganman qolaversa oqsoqol ham har qanday qattiq narsa ozgina yumshasa demak uni sindirsa bo'ladi degandi savoliga javob ololmagach u yana gapida davom etdi seni tirik ko'rganimga hayron qolayotganim yo'q tasodif tufayli omon qolish mumkin ninzalarning qiziga qanday ega chiqqaningdan taajjublanyapman odatda ular begonani yaqiniga yo'latishmasdi sen bo'lsang uni homilador qilib qo'yibsan demak qo'lingdan ko'p ish keladi boyib ketishni xohlamaysanmi agar menga qo'shilsang umring kayfu safoda o'tadi ninzalardan yaxshi ta'lim olganimga shubha qilmasang kerak aks holda shuncha odaming menga matoqni to'g'irlab turmasdi shunday ekan menga qanday ishonib yoningga olishing mumkin bir kuni o'ldirib ketishimdan qo'rqmaysanmi dedim mazaxomiz kulib qo'rqaman lekin sen ninzalar avlodidan emassan qo'lingga ozgina boylik tushsa o'zgarishing mumkin qolaversa dangal gapiryapsan bunaqa odamlar pand bermaydi oqsoqol ninza ham seni shuning uchun yoqtirib qolgan bo'lsa kerak menimcha ko'p valaqlashib qoldik agar senga qo'shilishimni katta boylikni qo'lga kiritishingda yordam berishimni istasang o'sha meni ishlatgan joyinga olib bor bir ko'ray undan keyin yaxshi dedi u gapimni bo'lib unda yana xushingdan ketasan chunki oyoq qo'ling bog'liq holda ham sen bilan o'rmondan o'tib bo'lmaydi mashinada ketamiz ku mashinada uzoq yurishga to'g'ri keladi piyoda borgan ma'qul piyaning ishorasi bilan bir shisha aroq olib kelishdi yonida bir burda ham bor men darhol og'zimga tupugimni to'pladim piya stakanni aroqqa to'ldirdi va qo'limni bo'shatmay o'zi ichkizdi to'g'risi tupugimni yutib aroqni og'zimda saqlab qolmoqchi edim stakandagi aroq ko'plik qildi baribir yutib yubormadim oqsoqol butun ichki a'zolardan tortib muskullargacha izmimga bo'ysundirishni o'rgatgandi aroqni tomog'imda saqlab qolishning uddasidan chiqdim shu holda bir oz turdimda goyo hushdan ketganday yerga ag'anadim piyaning shotirlari shoshib qolishdi endi ularga mening sog'lig'im kerak edi albatta agar shu bolani degan tovushini eshitdim piyaning o'zimniki qilib olsam ko'p ish beradi menga uning ovozi quvnoq chiqdi demak u oqsoqolning bor borbudiga ega chiqmoqchi sun'iy brilliant ishlab chiqarishni davom ettirmoqchi qolaversa rena tug'adigan bolani ham o'ziniki qilib olmoqchi bularning barini qo'lga kiritish dunyoning manaman degan boylari qatoriga kirishday gap juda ko'pmasmi janob ikkala qo'lingizning barmoqlari og'zingizni yirtib yubormasmikin deya xayolimdan o'tkazdim bularning yelkasiga ge chiqib olib bir mazza qilar ekanman deb o'ylagandim biroq meni mashinaga ortishdi bu ham kutilgandi Chunki Yaday odam meni aldolmasa nima qilib yuribdi shuncha shotiriga bosh qosh bo'lib mashina joyidan jildi shu mahal muskullarim bo'shashib tomog'imdagi aroq ichaklarimga o'tib ketay dedi aroqni tomog'imda saqlab qolishga zo'rg'a ulgurdim taxminimcha ikki uch daqiqadan so'ng o'rmonga kirishimiz kerak hammayoq daraxt bilan qoplangan har qanday sharoitda ham ularni oralab o'tishimiz lozim lozimkutlan muddatda avval oyoq qo'l muskullarim bo'shashdi qo'limdagi kishandan osongina qutuldim keyin o'qchib yubordim tomog'imdagi zahr qotil og'zimdan otildi o'zim engashib qoldim mashina orqa o'rindig'ida ikki yonimda o'tirib ketayotgan qo'riqchi yigitlar buni xayollariga ham keltirmagan shekilli dovdirashdi shuning o'zi menga yetarli edi chap tomondagi qo'riqchining gardanidagi tomiriga ko'rsatgich bilan juda katta tezlikda uning boshi yoniga qiyshaydi o'ng tomondagisi esa tirsagimdan zarba yedi va ko'zini ochishga da madori yetmadi haydovchining bo'yni sindi uning yonida o'tirgan yigit pichog'ini olishga ulgurgan ekan ajali pichoqdan bo'ldi qo'lini qayirganimda pichoq ko'kragiga oqsoqol shuncha ilmni o'rgatgan ekanu mashina boshqarishga kelganda esidan chiqaribdi dedim ichimda vaholanki uning bir yuz o'ttiz yildan ziyod umri davomida mashina degan matoqning iziniyam ko'rmaganini yaxshi bilaman qop qora baland mashinaning o'sha paytda uning jipligini bilmasdim salobati bosar ekan haydovchining jasadini o'rindiqdan olmay rulni mahkam ushlab mashina biror daraxtga urilib ketmasin deb rulni boshqaryapman ammo tezlik asta sekin susayyapti orqadan kelayotgan ulov chirog'ini yoqib o'chirdi menimcha nima gap deb so'rayotgan bo'lsa kerak so'ng haydovchining cho'ntagidagi telefon jiringladi javob bermadim umuman bunaqangi telefonni hali qo'limga ham ushlamaganman avtobusda toshkentga shunaqasini bir ko'rganman telefonning ovozi toshkentko'hdi lekin ancha ilgarilab ketgan mashinaning tezligi ham susaya boshladi demak qo'ng'iroqqa javob bo'lmagach oldindagilarga qo'ng'iroq qilingan ertaroq tushib qolmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi deb qulayroq joy kelishini chamalab ozgina kutdim ammo o'rmon juda qalin sakrasam biror daraxtga urilib ketishim mumkin edi shunda oqsoqol bilan birga yugurganlarimiz xayolimga keldi bundan buyog'iga sezgimgagina ishonishim lozimligini angladim rulni qo'yib yuborib orqadagi eshikni ochdim o'zimni otdim tez ilg'ash va harakat qilish qobiliyatimni ishga solib birinchi duch kelgan daraxt shoxidan ushlab qoldim va shu lahzada ikkinchi daraxt tomon sakradim undan uchib yerga tushdim ortimizdan kelayotgan mashina to'xtaguncha yugurib uning ortiga o'tib oldim bu paytda men sakrab tushib qolgan mashina daraxtga urilgan uning ortidan izma iz kelayotgani ikki uch qadam orqada to'xtagandi nima sodir bo'lganini hali ilg'amagan orqa ulovdagi yigitlar birin ketin mashinadan sakrab tushishdi ikkitasi daraxt bilan to'qnashgan mashinani borib ko'rishdi qolganlari men sakragan tarafga avtomatlarini to'g'irlashdi sheriklari jon taslim qilishganini bilganlaridan so'ng ularning qo'llaridagi qurollari tarillashga tushib ketdi o'qlar daraxtlarning tana po'stog'ini titib tashlayotgandi otishma piya yetib kelguncha davom etdi to'xta qichqirdi u shotirlarga kallalaring joyidami marazlar u allaqachon qochib qoldi piya yon telefonni olib shoshgancha raqam terdi va baland ovozda eshikni qulflanglar o'zlaring tashqariga chiqib hamma tomonni nazorat qilinglar biror qora ko'rinsa o'kni ayamasdan otinglar ninza qochdi deya tomog'ini yirtquday bo'lib qichqirdi men ich iç ichimdan quvonib ketdim demak men borgunimcha ular renaga teginishmaydi ungacha bularni yoqli qilib ulguramanjig'bironi chiqqan piya shotirlariga mening izimdan borishga buyurdi O'zi esa bitta yigiti bilan mashina yonida qoldi kishi bir narsani qoyillatsa yu boshqalar uquvsizlik qilganini ko'rsa kulgisi kelar jahl ham chiqar ekan balki oqsoqol ta'lim bera boshlaganda men ham piya va uning shotirlariga o'xshagandirman ehtimol bulardan ham battarroq bo'lgandirman lekin ayni daqiqada jahlim chiqmadi qaytanga xursand bo'ldim axir bular menga o'zlari bilmagan holda qulay imkoniyat yaratib berishgandi bemalol eng ortdagi mashinaning orqasiga yashirindi u yerdan piya bilan sherigini kuzatdim ular ora sira daraxtlarni nishonga olib o'q otgancha o'rmon ichkarisiga kirib ketayotgan yigitlardan ko'z uzmasdi yerdan kichkina bir tayoq oldim da chetroqqa otib yubordim ular darhol qurollarini shu tarafga o'qtarishdi piyaning asabi dosh bermadi ikki marta tepkini bosdi men uch to'rt qadam sakrab ularning yonida paydo bo'ldim va piyaning shotirining orqa miyasiga zarba berdim ayni damda piyaning qurol ushlab turgan qo'liga urishga ham ulgurdim raqibim buni mutlaqo kutmagan shekilli dovdirab qoldi va men osonlik bilan qo'lini orqasiga qayirib uni o'rmonga sudradim biroz ichkarilashimiz bilan ko'ylagini yirtib yechib oldimda qo'llarini chandib bog'ladim agar dedim uning yuziga ko'rsatgich barmog'imni tirab ozgina ortiqcha harakat qilsang o'ldiraman u xuddi soqovga o'xshab baqraygancha turaverdi bunday qarashi negadir ko'nglimni xijil qildi mayli kelgunimcha dam olib tursin deb basharasiga mush tushirdim u bir martagina ih dedi so'ng ko'zi olayib orqasiga quladi o'q tovushidan o'rmonga ichkarilayotganlar sergaklanib izlariga qaytishdi xo'jayinlari yo'qolib u bilan qolgan sherigi hushidan ketib yotganini ko'rganlaridan keyin battar sarosimalanib doira yasab turib olishdi biror daraxtning shoxi shitirlasa ular o'sha tarafga o'q yomg'ir yog'dirishardi shuning uchun o'rmondan chiqib ketmasdan daraxt tagiga yotib bir muddat kuzatdim ularning biroz bo'shashini kutdim mo'ljallaganimday uch to'rt daqiqadan keyin ular bir birlariga qarab olishdi shitir etgan shoxni nishonga olaverishmadi avval mashinalarni birma bir ko'zdan kechirib chiqishdi keyin piyaga soqchi bo'lib qolgan yigitni o'ziga keltirib so'roqqa tutishdi undan tayinli javob chiqmadi chamasi u allaqachon xotinchasini qutqargani ketgan dedi bittasi so'adi undan ikkinchisi u qayerda bu savol javobsiz qoldi ulardan biri cho'ntagidan jimittay matohini olib raqam tera boshladi ammo oxirigacha terishga ulgurmadi ko'kragiga tekkan o'qdan ag'anashga majbur bo'ldi nayza yoki pichoqni mo'ljalga urishda adashmasdim lekin to'ponchani birinchi ishlatishim har qalay mo'ljalda adashmadim eng muhimi men qulatgan yigitning sheriklari o'q qaysi tomondan otilganini sezmay qolishdi shu bois har tarafga palapartish o'q yog'dirishga tushib ketishdi bu gal men ham qarab turmadim chunki ayni paytda to'pponchani ishlatsam ular meni sezmasdi mening to'ponchamning bilan mėn qorishib ketardi ularning tag'in ikkitasi jon taslim qildi buni ko'rgan sheriklari o'q otishga tushib ketishdi men daraxt orqasiga yashirindimda da qimirlamay yotaverdim nihoyat kutganim sodir bo'ldi raqiblarimning to'ponchalari chiqqillashdan nariga o'tmay qoldi shunday esa da har ehtimolga qarshi osmonga o'q uzib ko'rdim. Javob bo'lmadi. shundan keyin yashiringan joyimdan chiqib tez tez yurgancha ularning yoniga boraverdim safi kamayibbgto'rtta Ularning ham mashqi yomon emaskan 20 daqiqacha olishimga to'g'ri keldi hatto bir marta yelkamdan tepki ham yedim to'g'ri ishni ko'pga cho'zmasligi mumkin edi biroq ancha paytdan beri yaxshilab chigil yozdi qilmagandim shuning uchun raqiblarimga ham oyoqlarini cho'zishlariga bir necha marta havoni do'pposlashlariga imkon berdim raqiblarim rosa charchaganidan so'nggina ularni birma bir yertishlatdim ayamadim to'rttasidan ikkitasi o'lgani aniq so'ng o'rmon ichkarisiga kirib hali o'ziga kelmagan piyani yelkamga oldim shu payt muammo paydo bo'ldi saroyga piya bilan birga borishim kerak albatta mashinada men esa mashinani boshqara olmayman piyani o'ziga keltirib unga haydatsam chi senlarga o'zi mutlaqo imkoniyat bermaslik kerak ekan men ahmoq qara nima qilding xonavayron qilding meni dedi piya mashinani haydab ketarkan menga qarab xunuk iljayib u hazillashmoqchi edi nazarimda lekin o'xshamadi ovozi chiqdi bosning mashinasi qaytganligini ko'rgan piyaning saroydagi yigitlari qurollarini pastga tushirishdi da bizga peshvoz chiqishdi piya ularga tikildi qayt o'qqa tut deya nigohi bilan shotirlarga buyruq bergan bo'lsa ne ajab ammo koshka edi yigitlar uning nigohidagi buyruqni ilg'ashsa yerga osiltirib kelishayotir ularning avtomatlari g'alati ekan ikki qarich o'qtoni uzun menimcha hiyla yengil ham bo'lsa kerak shunday qaltis vaziyatda xayolimga o'qdoniga nechta o'q ketarkan degan o'y kelsa bo'ladimi kelayotgan yigitlarga achinib qaradim bekorga o'lib ketishadi ammo nachora oqsoqol dushmaningni sen o'ldirmasang u seni o'ldiradi degan men avval uzoqroqdagi saroy eshigi yonida bizga qarab turgan qorani nishonga oldim chunki u renaga yaqin edi saroyga ugyaqin edito'poncha tovushini eshitgach bizga yaqinlashib kelayotgan ikkala yigit o'zlarini yerga tashlashdi saroy eshigi oldidagisi esa yoniga quladi men piya bilan barobar mashinadan tushdim va qo'limdagi qurolni uning orqasiga tirab yigitlaringga qurollarni tashlab o'zlari chetroqqa chiqib turishsin dedim trek piya buyruq berishni istamadi ammo biqiniga ikki marta turtganimdan so'ng tilga kirishga majbur bo'ldi yigitlar avvaliga uning buyrug'iga bo'ysunishmadibizga o'talgancha yotaversdi shundan keyin piya so'kinib baqirdi da buyrug'ini takrorladi albatta piyaning shotirlarida boshqa qurol ham borligiga shubham yo'q kutilmaganda otilgan o'q ok, har qanday odamni nobud qilishi mumkin shu bois ziyraklikni yo'qotmay piyaning bitta shotirini juda tez qulatdim yoniga borishimiz bilan ikki oyog'i o'rtasini mo'ljalga olganimda jon achchig'ida ingrab yubordi ikkinchisini esa siyohiy bilan mashg'ulotlarni esga olib ag'dardim bularning bariga piya tomoshabindek qarab turdi ortiqcha biron harakat qilmadi renaning qo'llari qiyilib ketgan ekan u zanjirdan ozod bo'lgandan keyin ham talay muddat bilagini oqaladi goh Qax, gohida menga norozilanib qarab qo'yardi uning qarashidan noqulay ahvolga tushib men bilan birga kelmaganingda bo'larkan qiynab qo'ydim dedim jinnisan deya u yelkamga boshini qo'ydi sening o'rningga men borishim kerakmidi buncha odamga bitta o'zing turib berolmaysan degan o'yda edim bu gaplaring bilan meni xafa qilyapsan shuncha yil bekorga o'tmadiku har qalay lekin baribir tayyor emassan bilaman dedim chuqur nafas olib yana uch to'rt yil orolda bo'lishim kerak edi baribir o'rganolmasding yoshing o'tib qolgan renaning ko'zlariga qaradim Kamstish, mensimaslik sezilmadi biroq achinish borda edi shu ham menga og'ir botdi chunki birovning menga achinib qarashini istamasdim manavi nusxani nima qildik dedim renani chalg'itish uchun yonimda qo'llari bog'liq holda qaqqayib turgan piyani ko'rsatib. O'zing bilasan. Bir muddat boshim qotdi aslida piyaga nisbatan zig'ircha ham yomon niyatim yo'q edi undan xafaligimni unutgandim agar u yo'limni to'smaganida faqat qishlog'imga yetib olishga urinardi. u yaramni yangilab qo'ydi Endi Andres jo taskin va boshqa men bilan birga bu kimsaning qo'lida it azobi ko'rganlar uchun ham o'ch olishim zarur qolaversa oqsoqolni ham o'ldirib uning hamma boyliklariga ega chiqmoqchi bo'ldi demak o'sha qora niyati uchun ham jazolanishi kerak bu lekin marazqay uslubda shunisi boshimni qotirayotgandi yur dedim piyaga qarab men ishlagan ko'rsat biz saroydan tashqariga chiqdik hushidan ketgan yigitlar hali o'zlariga kelishmadi piya ularga nafratlanib qaradi renaning yuzidan achinayotgani sezilardi men esa hech qursa uchalasidan ikkitasini o'ldirmaganimdan xursand edim ummon bo'yidagi yer osti inshooti piya aytganidek yaqin emaskan mashinada uch soatcha yo'l bosdik albatta u yerda ham piyaning kamida uch to'rt odami bo'lishi kerak o'yladim men chunki shunday daromad keltirayotgan joyni u qo'riqchisiz qo'ymaydi ehtimol yaqinlarini nazoratga qo'ygandir shu bois mashinani ancha berda to'xtatishni buyurdim bekor qilding dedi rena u yoqdagilarni cho'chitib qo'yasan yaxshisi yaqinroq boraylik uning gapida jon borday piyaning yelkasiga qo'limni qo'ydim da hayda dedim ukam bor uni o'ldirma endi yigirmaga kirdi senga yomonlik qilmagan chuqur tin oldi piya ukangni ularning orasidan ajratib bo'larkanmi ajali yetgan bo'lsa o'lib ketaveradi balki biron joyni mayib qilish bilan qanotlanish ham mumkindir Bu yog'i senga bog'liq mashina ichidan kerak. O'qtingmi? Bu yerdagilar bizni xotirjam kutib olishdi chunki ular bos bilan birga kimlar kelganini bilmasdi shu sabab tinch tinchitishimiz oson kechdi qurol ishlatmadik uchtasi tepada og'zi burundan qonoqib yerga ag'inadi renaning qattiq jahli chiqqan shekilli bittasining jag'iga shunaqangi tepdiki bechoraning og'zidan çı tishi uchib chiqdi. esa ko'krak qafasiga mush turdi suyagining singani aniq eshitildi yiqilishi bilan qimir etmay qolgan yigit o'lgan bo'lishi ham ehtimoldan xoli emasdi piya esa avvalgidek tomosha qilishdan nariga o'tmadi faqat biz ishni bitirib bo'lganimizdan keyin pastga o'zim boshlab boraman dedi uning qandaydir shumlikni o'ylaganini sezgan bo'lsamda indamadim yer ostida ayanchli holning ustidan chiqdik piyaning ikkita shotiri qoq suyaklikdan murdadan farqi qolmagan bir bechorani yerga yotqizib olib ayamasdan tepar ora sira qo'llaridagi zanjir bilan urishardi ular shu qadar jazavaga tushib ketishgandiki bizning tushib borganimizni payqashmadi ham bir zum bu yerda it azobini ko'rganlarim xayolimdan o'tdi o'shanda mening ham mana shu ishchilardan farqim yo'q edi Men ham kaltaklashgandi. Shavqat kaltaklasgand oxirgi zinadan yerga oyog'imni qo'yishim bilan yugurib bordimda sakrab zo'ravonlarning ular yomayon turishardi ikkalasini baravar tovonim bilan tepdim qutilmaganda tekkan zarba ularni qulatdi biroq bu bilan qanoatlanmadim zo'ravonlardan birining qo'lidagi zanjirni tortib olib har ikkisini savalashga tushib ketdi o'sha lahzalarda men butkul o'zimni unutgandim ko'z o'ngimda cho'kmor bilan tosh maydalaganim qo'llarimning qavarib ketgani kaltak yeganlarim gavdalanar va bu meni battar quturtirib yuborayotgandi agar rena kelib qo'limdan ushlab qolmaganida ikkala zo'ravonning ham boshlarini majaqlab tashlardim o'lishi shart emas dedi rena menga qattiq tikilib yo'q o'shqirdim men tilka pora qilaman bular meni qanday azoblashganlarini sen bilmaysan lekin men bilaman. rena kelamiz, yalt etib ovoz kelgan tomonga qaradik baqirgan piya edi u renaning narigi tomonida qandaydir xalqa ushlab turardi yaxshi bilaman dedi u irjayib o'sha azoblarning hammasini o'zim o'ylab topganman lekin afsus o'shanda suvga g'arq qilishim kerak edi men sening joningni omon qoldirdim mana oqibati yarim odamimni qirib tashlading endi o'zing ham itday men endi u tomonga intilgan edim rena yelkamdan ushlab to'xtatdi hozir bu yer portlaydi hamma o'ladi men ham lekin ko'p narsaga erishib qo'yganman sakkizta o'g'lim bor to'plagan boyliklarim ularga yetib ortadi o'zing ham ularga qo'shilib maza qilib yashashing mumkin biz senga teginmaymiz dedi rena shunaqa degin hayotimda bir martagina adashdim endi adashmayman hozir manavi richagni tortaman deb u xalqani ko'rsatdi keyin qorningdagi bolang ham bu dunyoni ko'rishga ulgurmaydi odamga alam qilarkan shuncha qaltis vaziyatdan omon eson chiqib ketsangu ozgina e'tiborsizlik oqibatida hayoting jar labiga borib qolsa o'zimni chorasiz his qila boshladim lekin ich iç ichimdan bir tiyiqsiz kuch bosh ko'tarardi o'zimga o'zim qutulib ketasan chorasi bor qidir qidir deb qayta qayta takrorlardim rena bo'lsa piaga tikilib qoldi rashkim keldi jahlim chiqdi biroq ilojim qancha piya birdan ko'zini renadan oldi menga bu hunaring o'tmaydi deya baqirdi u va bor kuchi bilan xalqani tortdi ammo uning istagani amalga oshmadi xalqani tortib ololmadi piya ikki qo'llab xalqaga qushdek uchib uning naq beliga tepdi im deya ingrab yubordi piya ammo shunda ham xalqani qo'yib yubormadi buni ko'rgan rena uni siltab devorga yopishtirdi endi men tezda de, ularning yoniga yetib piyaning jag'idan ushlab bo'ynini qayirib sindirishim lozim edi piya o'layotganida ingramadi devorga qapishgan ko'yi bo'shashdiga chiroyli bo'ladi deb eshitgan hammada shunday bo'lsa kerak deb o'ylardim ammo bunaqa ekan piyaning basharasiga odam qarab bo'lmasdi nafaqat ko'ngilda qo'rquv balki jirkaish ham uyg'otar ekan renaga o'girildimu jilmaydim va burnidan chimdib yomonsan dedim qara dedi rena xalqa o'z o'zidan yechilyapti men devor tomonga yuzlandim darhaqiqat halqa asta sekin devordan uzoqlashar qoziqqa o'xshash temir xuddi ko'kirayotganday chiqib kelardi uni bor kuchim bilan to'sib qolishga urinarkanman hammani tepaga olib chiq deb qichqirdim renaga u juda tez harakatlanardi ishchilarni tepaga chiqarib yuborarkan menga xavotir bilan boqar ehtiyot bo'l deb tinimsiz takrorlardi qo'rquvdan ko'zlari olayib ketgan ishchilar shovqin bilan tepaga ko'tarila boshlashdi peshonamdan ter quyilib kelar jon jahdim bilan qoziqni itarishimga qaramay kuchim yetmayotgandi qoziq asta sekin siljib kelayotgandi bilmadim qancha vaqtda portlash yuz beradi hamma chiqib ulguradimi albatta hali o'lgim kelmas qilishim kerak bo'lgan ishlarim juda ko'p edi qishlog'imni otam va ukalarimni qattiq sog'ingandim aslida rena bilan birga chiqib e ketsam bo'lardi lekin odamlarni ko'rganimda jo andres kong yodimga tushib bular ham qadrdondek ko'rinib ketgan edi kaltaklar zarbidan sullayib qolgan ishchining tepaga chiqishi qiyin bo'ldi boshqalarda mador qolmagandi shu bois uni olib chiqish qiyin kechdi homilador bo'lishiga qaramay rena ham yordamlashdi nihoyat yer <laughs> ostida hech kim qolmagach xalqani qo'yib yuborib sakrab zinaga chiqdimda yuqoriga intildim. Chiqdim. Portlash kerak bo'lgan joydan 10 qadamcha uzoqlashishga ham ulgurdim lekin hech qanday hodisa ro'y bermadi piya aldagan ekanda degan xayolda <laughs> renaning tortqilashiga <laughs> qaramay to'xtab ortimga burilganimni bilaman shunaqangi gumburladiki ikki metr chanariga otilib ketdim ustimga chang to'zon aralash bir narsa kelib tushdi o'rnimdan sakrab turdim yerga yuz tuban yotgancha qimir etmay qolgan renaning ustidagi tuproqni shosha pisha surib tashladimda senga nima bo'ldi tirikmisan dedim hovliqib qo'lidan tortar ekanman tirikman shekilli dedi u va qo'l bilan boshidagi changni qoqib o'rnidan turdi hech qayeringga hech narsa qilmadimi biron joying og'rimayaptimi yo'q xayriyatki vaqtida chiqib olding u bo'ynimga osildi biz qaysi tomondan kelganimizni bilmasdik shu bois boshimiz oqqan tarafga keta boshladik rena ikkalamiz ku yurishdan qiynalmaymiz ketaveramiz ammo necha vaqtdan beri bir shisha vino evaziga hoynahoy xay, bular ham aroxo'r bo'lsa kerak butun kuchini qora mehnatga berib bo'lgan tutqunlar juda imillab qadam tashlashardi darvoqe piyaning mashinasi ham portlashda majaqlanib ketgandi shu bois biz ancha ilgarilab ketib so'ng ularning yetib olishini kutar keyin yana yurishda davom etardik taxminan o'rmonning o'rtalariga yetganimizda zanjir bilan kaltaklangan kishi jon taslim qildi shu yergacha sheriklari uni navbatma navbat ko'tarib kelishayotgandi jasadni o'rmon ichiga ko'mishga qaror qildik biroq ko'mish ham muammo ekan yerqaziydigan hech narsa yo'q edi daraxt shoxlari bilan yerni timdalashga tushdik qabr qazish uch soatlarga cho'zildi jasadni uncha chuqur bo'lmagan lahatga qo'yganimizdan so'ng marhum bilan birga ishlaganlar o'zlaricha cho'kinishdi yana yo'lga tushdik bir soatlardan so'ng o'rmonning oxiri ko'rina boshladi shaharga boramizmi so'radi rena dam olish uchun to'xtaganimizda ha u yerda nima qilamiz bilmadim manavilar bilan birga yuraveramizmi dedi u ko'zi bilan uch to'rt qadam narida yerga cho'zilib ko'zlarini yumib dam olayotganlarni ko'rsatib yo'g'e bular bilan yurib nima qilamiz tashvishimiz boshimizdan oshib yotibdi ustiga ustak bularning ahvolini ko'rgan politsiyachilar boshimizni qotiradi boraveraylikchi bir gap bo'lar o'sha kuni biz ko'zlagan manzilimizga yetolmadik shahar juda uzoq ekan aslida qayoqqa ketayotganimizni bilmasdik mening shubham ortib borardi biz dedi endi o'rnimizdan turib yana yo'lga otlanganimizda soch soqoli o'sib ko'zlari ichiga botgan hammayog'i kir chir past bo'yli kishi shu yerda qolamiz bundan buyog'iga yurolmaymiz darmonimiz yo'q bizni qutqarganlaring uchun rahmat sizlarga rena menga qaradi to'g'risi uning taklifi menga ham ma'qul tushgandi chunki bularning boradigan joyi yo'q qayerdan bir shisha vino topilsa o'sha joyni makon qilib ketaveradi bular o'zlaring bilasizlar lekin biz ketmasak bo'lmaydi dedim men quyosh ufqqa botib atrofga qorong'ilik etagini yoza boshlagan mahal yalanglikning o'rtasida yog'ochdan qurilgan bir uyga duch keldik atrofga bir kur nazar tashlagach eshikni taqillatdim ichkaridan sado chiqmadi shunday esada biroz kutdim so'ng eshikni itarib ko'rdim ochilmadi nima bo'lsa bo'lar deb qattiq tepkandim eshik ochilib bir tomoniga qiyshayib qoldi sekin ichkariga kirdik taxtadan qilingan polni aytmasa xonada hech vaqo yo'q ekan orqa tomondan tuynuk ochilgan lekin rom o'rnatilmagan qandaydir yoqimsiz bor bunaqangi qayerdadir duch kelgandim lekin aynan d eslay olmadim aslida bizga buning ahamiyati yo'q edi quruq polga bo'lsa da yotib bir amallab tong ottirsak bo'lgani rena ko'ksimga bosh qo'ydi charchoq zo'r kelib ko'zimni yumishim bilan uxlabman tush ko'rdim qishlog'imiz uyimiz ko'rdimpasqamchorpoyada mening yo'limga ko'z tikib o'tirgan otam uning yonida boshlarini ham qilib ukalarim turishibdi ikkita kelinchak ularning biri dasturxon tuzayapti ikkinchisi choynak ko'tarib kelyapti atlas ko'ylakda kim bo'ldi bular deb o'ylayman ukalarim uylanganmi desam ular ko'zimga juda yosh ko'rinyapti men ketayotganimda de, qanday bo'lsa o'sha o'sha negadir hamma g'amgin nima bo'lgan ularga hayronman men otamdan nega bunday o'tiribsiz deb so'ramoqchi bo'lganimda uning o'rnida piya paydo bo'ldi qo'llari bog'langan menga mo'ltirab qarab turibdi nega jimsan deb so'rasam indamaydi shuncha odamingni qirib tashladim o'zing ham portlab ketding o'shanda ham jim eding sening og'irliging odamlarga zug'um o'tkazib rohatlanishing ojizlarni ishlatib ularning ustidan kulishing qayoqda qoldi bu ahvolingni ko'rgan odam qo'y og'zidan cho'p olmagan mo'min ekan deb o'ylaydi deya so'rayman baribir miq etmaydi qarab turaveradi qarashi biram sovuqki etni jimirlatadi bir mahal esimga oqsoqol bergan brilliant tushdi işte. meni hushimdan ketkazib mana shu badbaxt uni cho'ntagimdan olgandi qani brilliant deb so'rashim bilan piya ko'zdan yo'qoldi. Men esa uyg'onib yo'qoldiygonib ketdimallaqachon tong otib quyosh bir terak bo'yi ko'tarilibdi men buni yonimda rena yo'qligidan xavotirlanib tashqariga chiqqanimda ko'rdim bunaqa uxlamasdim qattiq -tuk charchabman shekilli xayolimdan o'tdi va ko'z yugurtirib renani qidirdim u uzoqlab ketmagan ekan biz tunagan xarobaning so'l tomonida kichkina kundachaning ustiga o'tirib tolgandi tolgandibechoraga qiyin bo'ldi uyida orolida tinchgina g'am qayg'udan xoli yashab yurgan edi agar ko'ngil ko'ngilbo'shlik qilmaganimda homilador bo'lib qolmaganida bu yoqlarga kelmas bu og'ir kunlar boshiga tushmasdi yoniga bordim quchdim u menga yuzlandi ko'p yig'labdi yig'adichehrasi so'lg'in ko'zi qizargan peshonasidan o'pib yonida biroz o'tirdim so'ng renaning sochlarini silab oqsoqolning omonatini yo'qotdim dedim qanaqa omonat hayron bo'lib menga o'girildi u ketayotganimda bir dona brilliant beruvdi piya bizni uxlatib qo'yganida cho'ntagimni titkilagan ekan uni qo'lga tushirganimizda qaytarib olish esimdan chiqibdi essiz oqsoqolni doim eslab yuraman deb o'ylagandim hatto ham kirdi. rena kiyimining cho'ntagiga qo'lini tiqdi shumi dedi yuzida nim tabassum bilan senga qanday tushib qoldi so'radim hayratimni yashira olmay. Piya o'lishidan oldin uning cho'ntagini titkiladim qo'limga bir ikkita qog'oz ham ilashib chiqdi rena cho'ntagidan chiqargan qog'ozlar pul edi bir dasta aslida kesar bo'lishing kerak ekan dedim uning qo'ldagi pullarni olib sanar ekanman. nima deganing bu oddiy o'g'ri gapim yoqmadi shekilli rena ters o'girildi uni xafa qilmoqchi emasdim shu bois mahkam kuchib yuz ko'zlardan o'pdim shu taqlid talay muddat o'tirdik gapim renaning ko'ngliga qattiq botgan ekan qovog'i ochilavermadi men bilan kelganingga afsuslanyapsanmi so'radim undan yo'q dedi u bosh chayqab o'tib ketadi balki qarindoshlaring yoniga olib borarman oborarman yo'q ular endi meni qabul qilishmaydi ko'ylagingni u qo'li bilan chap tomonni ko'rsatdi ariqchada suv bor ekan yuvib beraman o'zing ham cho'milib olasan olasandarhaqiqat ust boshimga qarab bo'lmasdi badanim ham hammimdan da irkit suvda cho'milib chiqqanimdan so'ng qurib sarg'ayib qolgan maysazorga cho'zilib osmonga qarab yotdim quyosh tafti yelitib uxlab qolay debman Qo'yirda qo'ymay renani yelkamga ko'tarib oldim homilador ayollar jismoniy mehnat qilishi mumkin emas deb eshitgandim bu bechora kecha qancha piyoda yurdi buning ustiga asabiylik to's to'polon qursa asfalt yo'lga chiqqunimizcha yelkamda ko'tarib boray dedim adashmasam uch kilometrcha yurganimizdan so'ng yo'lga chiqdik avvalgi mashina kutdik kelavermadi so'ng o'zimizcha sharq tomonda shahar bor deb taxmin qilib ketaverdik oftob tepaga kelgan issiq peshonamdan ter selday oqadi renaning rahmi keldi bir necha bor yerga tushir dedi ammo men unamadim ancha yurdik bir mahal orqa tomondan motor tovushi eshitildi darhol renani yerga tushirdim da o'girilib qaradim traktor ekan teleshkasi ham bor qo'limni ikki yonga yozib yo'lning o'rtasida turib oldim haydovchi chapani odam ekan traktorini to'xtatdi da baqira ketdi gapiga quloq solmadim jag'itinishini kutdim bizni olib ket charchadik dedim ulovni yurg'aza boshlaganda traktorchiga u menga angraygancha tikilib qoldi nazarimda bu bola ahmoq bo'lsa kerak shuncha vaqt bunga nima deb vaysadimu buning topgan gapini qara degan xayolga bordiyu senlar o'zi qayerdan kelyapsanlar dedi traktorchi mendan ko'zini uzib renaga qarab oshnalarimiz bilan kelgandik o'rmonda adashdik shaharga yetib borishimiz kerak yuraverib oyoqlarimiz shishib ketdi olib ket birodar dedim yumshoq gapirishga urinib shaharga bormayman hech qursa yaqinrog'iga borarsan ikkoving kabinaga sig'maysan hechisi yo'q teleshkanga chiqib olamiz bo'pti chiqinglar teleskangaqolamizchiodatda besonaqay odamlar ko'ngilchan bo'lishadi u kabinani to'ldirib o'tirardi yoniga nafaqat ikkovimiz bittamiz ham sig'masligimiz aniq traktordan tushib yayov yurdik kechki payt shaharga kirib bordik mashinalar tig'iz uylar baland odamlar qayoqqadir shoshadi barining tashvishi bor faqat rena ikkalamiz telbalarday sanqib yuribmiz borar joyimizning tayini yo'q yuragimizda hadik bor politsiyachilarning ko'ziga tushmasaydik aslida ku ularning qo'lidan osonlik bilan chiqib ketish oson ammo bu ham ortiqcha tashvishda yuraverib oxiri bir xiyobonga duch keldik darhol ilk marta tailandda bo'lganim xiyobonda notanish qizga duch kelganim u bilan bo'lib o'tgan hangomalar yodimga tushib ezildim o'shanda qora kunlarni boshimdan o'tkazgandim hozir ku qursa til bilaman hunarim bor o'zimni birovga xafa qildirib qo'ymayman lekin o'shanda ojiz edim misol go'dakday agar ona o'z ixtiyori bilan ko'krak tutmasa ochlikdan o'lib ketadigan darajadagi go'dakday chiroqlar nurida daraxtlari kunduzgidan da go'zal tarovvatli xiyobonga kirdik dedu, bo'sh o'rindiq topib o'tirdik ochlikdan qiynalmayapsanmi so'radim renadan yo'q dedi u bosh chayqab lekin bolang mening och yurishimga ko'nmaydi bo'pti unda sen shu yerda o'tira tur men yegulik topib kelaman renani yolg'iz qoldirib ketish xavfli edi chunki bu yerlarda politsiyachilar ko'p izg'ishini bilaman birortasi undan kimsan qayerdan kelding deb so'rab qolsa javob bera olmaydi. shubhalanib olib ketmoqchi bo'lishadi lekin kuchlari yetmaydi rena ularni yer bilan yakson qiladi qaytib kelganimda hamma hammayoqda shov shuv qandaydir qiz politsiyachilarni obdon do'pposlab qochgan deyishadi tabiiyki Rena men ketgan tarafga qochadi. Topsa-ku yaxshi. olmay qolsa-chi. Miyamga kelgan vahimali o'ylardan qadamim sekinlashdi yo'g'e deya o'zimni chalg'itmoqchi bo'ldim ja unchalikka bormas rena oddiy qizlardan emas ku politsiyachilarga tuzuq quruq gap topib bera olmasa. Qolaversa, men uzoqlamayman tezroq qaytaman har xiyobondan chiqib chap tomonga yurgandim kichkina do'konchaga duch keldim baxtimga faqat yeguliklar sotilarkan kolbasa pishloq non va ikki shisha yaxna ichimlik xarid qilib ortimga qaytdim rena xayolga botib o'tirardi yoniga borganimni ham sezmadi bechoraga qiyin bo'ldi har qalay tug'ilgan go'shasini tashlab tayini yo'q odam bilan birga ketish osonmas siz bilan tanishsam bo'ladimi hazillashdim uning qavatiga o'tirar ekanman rena kuldi boshini yelkamga qo'ydi chuqur nafas oldi men sendan xavotir oldim men ham javob qildi u mana yegulik olib keldim ikki kundan beri tuz totmadik qani bir akula bolche. nega akula chunki u dunyodagi eng ochofat kulishdik jonzotso'ng huzur qilib ovqatlandik qornimiz to'ygach xiyobonga ichkariladik odam kam ko'zdan panaroq joy izlab topdik baxtimizga bu yerdagi simyog'ochning chirog'i yonmayotgan ekan kuyib qolgan bo'lsa kerak o'rindiqqa rena ikkalamiz yonma yon o'tirdik talay muddat gurunglashdik so'ng rena uxlab qoldi men esa o'tgan tunda ko'rgan tushimning ta'birini o'ylay boshladim qanaqasiga o'ylamay uydagilar menga azo ochgan bo'lisa kerak degan fikrga kelardim axir oradan qancha yil o'tib ketdi balki avval meni rosa qidirishgandir ehtimol mening sarson sargardon bo'lib yurishimga sababchi bo'lgan padarla'nati indiraning uyiga ham borishgandir otam ko'zlari mo'ltirab so'raganda nima indira soddagina odamni laqillatolmasa nima qilib yuribdi qochib ketdi deydi tuzimni yeb tuzlig'imga tupurdi deydi mendan ancha qarzi bor uyimda tashvish chiqib qoldi tanishlarimdan berib yuboraman degan deydi shu bilan soddagina bechoragina otamning bo'yniga bir dunyo narsani qo'yib qaytarib yuboradi otam sho'rlik mening qarzimni to'laydi qo'ni qo'shnilardan pul oladi uydagi sigirni sotadi ishqilib amal taqal qilib oz az ozdan bo'lsayam omon eson boray o'ldiraman u to'ng'iz qopqurni anavi suyuqoyoq ham tirik qo'ymayman xo'rsindim ko'zimda yosh qalqdi odamning xor bo'lib har kimning eshigida pul so'rab yurganini o'ylab o'rnimdan tura sola yugurib ketgim keldi rena cho'chib tushdi va birdan tizzamdan boshini oldi uxla uxla dedim shoshib suv tushganday bo'ldi deb u yuzini artdi senga shunday tuyulgandir uxla u qayta tizzamga boshini qo'ydi sochlarini mehr bilan siladim yaxshiyamki uyg'ondi yo'qsa o'yga cho'mib qancha ezilardim bilmayman ertasiga xiyobondan chiqib ketdik yotib turish uchun ijaraga uy olishimiz so'ng ish topishimiz kerak edi axir shuncha yil yo'qolib ketganim kamdek tag'in uyga quruq qo'l bilan bormayman ku kechga yaqin shaharning chekkasidan g'aribgina kulba topdik bir qari kampir yolg'iz o'zi yashar ekan avvaliga unamadi bir o'zim ko'nikib qolganman oromimni buzasanlar dedi shunda rena uni qo'ltiqlab biroz nariga yetaklab bordi da bir nimalar deb tushuntirdi shundan keyin kampir rozi bo'la qoldi kulbada ikkita xona bor ekan bittasida kampir ikkinchisida rena ikkalamiz yashaydigan bo'ldik oyiga ikki yuz dollarga kelishdik kechki payt kampir bizni mehmon qildi boshqa xotamtoylik qilmayman dedi u birinchi gal yaqinroq tanishib olaylik dedim daovqatlanish de. bahonasida gurunglashib o'tirdik kampirning aytishicha eri bilan qirq yil turmush qurib farzand ko'rishmabdi shunda ham bir birini yaxshi ko'rganliklari uchun yashayverishibdi kampir to'quvchilik fabrikasida ishlar eri esa aravada odam tashirgan rahmatli bir umr arava sudradi dedi u ko'ziga yosh olib yoshligida chaqqon chayir edi avtobusdan ortda qolmasdi yo'lovchilarni bir zumda aytgan joyiga olib borib qo'yardi kuniga uch yuz to'rt yuz dollar topgan paytlari ham bo'lgan chet eldan kelgan boyvachchalarni shahar aylantirardi kampirning shu gapidan so'ng rena menga ma'noli qarab qo'ydi arava qayerda so'radim kampirdan saqlab qo'yibman sho'rlikdan yagona esdalik, meros menga berib turmaysizmi ishsizman ish topgunimcha eringizning kasbini qilib turardim beraman dedi kampir hech ikkilanmay xotining homilador ekan ishing bo'lmasa qanday boqasan lekin bir umr aravakashlik qilish yaramaydi oxirgi paytlarda erimning oyoqlari shishib ketgandi o'ziyam shundan o'ldi aravaniyam ijaraga beraman oyiga ellik dollar to'lab tursang yetadi albatta boshida ozroq pul yig'ib olguningcha keyin yuzdan berasan bajonidil rozi bo'ldim ajabmas mening ham omadim kelib chet ellik boyvachchalarni shahar aylantirsam shu kuni maza qilib uxladim tong otib quyosh endi chiqib kelayotgan pallada kampir uyg'otdi hovliga chiqsam arava tayyor turibdi bo'l tez dedi kampir hozir hamma ishga boradi avtobuslar tiqilinch yo'lda mashina ko'p ishga yetib borguncha ikki uch soat o'tib ketadi aravangni choptirib tortsang yarim soatda yetib olishadi rena bilan xayrlashib aravani sudrab chiqib ketdim kampir haq ekan markaziy ko'chalar mashinalarga to'lib ketgan bitta chorahadan o'tib olguncha ko'p vaqt ketadi. men bo'lsam yo'lakdan ketaveraman darvoqe menga o'xshab arava sudrab yuruvchilar ham bisyor e'tibor qilsam aksariyati chet elliklar birinchi mijozim qop qora kostyum shim kiygan oppoq ko'ylagining yoqasiga bo'yinbog' taqqan diplomatli o'ttiz yoshlardagi yigit bo'ldi uning ishxonasiga yetgunimizcha sakkiz yurdim yurmadim yugurdim mijozim injiq odam ekan har soniyada kechga qolyapman tezroq yugur deb qichqirib turdi lekin yaxshigina pul berdi tushdan keyin bitta olifta qizni shahar aylantirdim O'zi o'ziyam taltaygan ekan labiga gavana sigarasini qisirib olib aravaning yumshoq o'rindig'iga yastanib o'tirdi da suqlanib shaharni tomosha qildi 3 soatlar chamasi olib yurdim yugurmadim shahar katta adog'i ko'rinmaydi uning bo'lsa hali u ko'chaga hali bu ko'chaga kirgisi kelib qoladi ishqilib adashib ketmayin uyni topolmay sarson bo'lmayin degan o'yda har bir imorat daraxt yo'l bo'yidagi belgilarga e'tibor beraman kechga borib oyoqlarimdan darmon ketdi yurishga holim qolmadi ijara uyiga zo'rg'a sudralib yetib oldim rena ahvolimni ko'rib yig'lab yuboray dedi oqsoqol maromiga yetkazolmagan ekan dedi oyoqlarim no ekan birdan jahlim chiqdi axir temir emasman ku tirikjon bo'lganimdan keyin charchaymanda biroq renaga hech narsa demadim qovog'imni uyib qarab qo'ydim xolos oradan to'rt besh kun o'tib shaharni ancha bilib oldim e'tibor qilsam aravakashlar ko'pincha eski tarixiy imoratlar saylgohlar atrofida turisharkan chunki bu yerlarda sayyohlar ko'p aylanib yurisharkan ular mahalliy aholiga nisbatan tuzukroq kira haqi berishadi albatta biroq bu joylarning egalari bor ekan dastlab meni turtkilab ko'rishdi uchtasi baravariga kaltak yegandan so'ng unlari o'shdi o'shandan keyin topayotgan pulim ham ko'paydi oradan to'rt oy odi renaning oy kuni yaqinlashgan men faqat ertalab chiqib aravakashlik qilib kelardim bir kuni ancha vaqtdan beri qidirib kelayotgan odamlarimdan bittasini uchratdim u oltmish yoshlarda shlyapa kiyib olgan ko'zoynak taqqan yuzi nihoyatda sovuq edi aravaga minayotganida ko'ylagining ko'krak cho'ntagi ustida nuqta borligini ko'rib qoldim agar bu nuqtalar birlashtirilsa qirrali shakl hosil bo'lardi ichimda allaqanday g'alayon qo'zg'aldi hayajonlanganimdan oyoq qo'lim titrab ketdi ibodatxonaga hayda dedi u aravaning yumshoq o'rindig'iga astoydil o'rnashib olgandan so'ng ibodatxona degan joyni ikki marta ko'rgandim shaharning janubi sharqida odamlar ibodat qiladigan joy emas qaysidir milliarderning uyi aytishlaricha u yevropadagi qimorxonaga bir kirgandayoq milliarder bo'lib chiqqan ekan taxminan ikki gektarcha joy oq marmar qoplangan devor bilan o'ralgan darvozasini ko'rsangiz naq og'zingiz ochiladi shunaqangi chiroyli bezak berilganki til ojiz. Imorati juda baland. mijozni darvozagacha olib bordim biron soatlar vaqt ketdi u tushayotib sadaqa berganday bitta 50 dollarni basharamga otib yubordi orqasidan g'azab bilan qarab qoldim biroz turib qoldim shekilli darvoza yonidagi qora ko'zo'ynakli kostyum shim kiygan ikkita barzangiday negor bezovtalandi nima qilib turibsan qani peshonangdan darcha ochib qo'ymasimizdan jo'nab qolchi deb baqirishdi shunda o'zimga kelib aravamni sudragancha ortimga qaytdim talay muddat o'zimga kelolmay yurdim u meni odam qatori ko'rmagani qolaversa cho'ntagi ustidagi olti nuqta xayolimni buzgan edi ich İç ichimni nimadir kemirardi uyga borib renaning holidan xabar olgach chiroyli kiyinib sochlarimni tarab ortimga qaytdim xuddi avval bu yerdan ko'p yurib o'tganday darvoza yonidan o'tayotgandim o'sha men aravada olib kelgan olti nuqtali tamg'asi bor odam ikki kishi bilan gaplashib chiqib qoldi. men bu payt darvozaning to'g'risiga yetgandim oradagi masofa juda qisqa edi bashang kiyimda u meni tanimasa kerak deb o'ylagandim lekin zehni o'tkir ekan bir aravakashligimni bilib yigitlarga shivirlab bir narsa dedi On trek siabto'xta qichqirdi barzangilardan biri o'zimni eshitmaganga olib yo'limda davom etaverdim otib tashlayman to'xta tastakrorladi haligi yigit Noyloj to'xtadim o'girilib u tomonga qaradim da iljaydim qorovul yigitlar yugurib kelishib biri qo'limdan ushladi boshqasi biqinimga to'ponchasini tiradiqqdag'dag'a bilan darvoza tomonga tortqilashdi turtki... shu menga kerak edi ularni nega nima uchun deb so'roqqa tutib o'tirmadi g'o'ddayib iyagimni biroz ko'tarib qorovul yigitlar bilan yonma yon xo'yini bilan uning ikkita tailandlik sherigining yoniga bordim sen dedi men aravada olib kelgan kishi kimsan odam hammaga o'xshagan odam javob qaytardim jiddiy qiyofada hammaga o'xshamaydigan ko'rinasan qayerdan kelgansan prokurormisiz u qorovullarga yuzlandi shunda lablari bilinar bilinmas uchayotganini sezdim ichkariga olib kiringlar dedi u bunaqangi ichkarigau birinchi ko'rishim qasrning o'zi darvozadan kiraverishda yo'rakning ikki chekkasida bo'yi ikki metrdan sal ziyodroq keladigan xushmanzara archa ko'karib archalarning oralig'ida favvorachalar favorachalar otilibtrifavoraar oppoq marmardan bir biriga o'xshamaydigan turli shakllarda undan narida oq qizil sariq pushti rangli atirgullar ochilgan ko'zingizni o'ynatadi gullarning orqa tarafi ko'm ko'k maysazor ro'parada esa uch qavatli oppoq hashamatli qasr g'ozdek ko'krak kerib turardi unga yetguncha har ellik metrda bitta qora kostyum shimli qora ko'zoynak taqqan yigit turibdi ular bizga diqqat bilan razm solar va qo'llaridagi apparatga bir narsalar deb qo'yishardi adashdimuv qorovullarning ko'pligini qara juda katta amaldor yoki prezidentning uyiga kelib qolganga o'xshayman deb o'yladim qolganini o'sha paytda ko'rishga imkon bo'lmadi alang jalang qilaversam qorovullarni cho'chitib qo'yishi mumkin edi qasr yonidagi yigitlar meni boshdan oyoq ko'rikdan o'tkazishgach yo'l bo'shatishdi qasrga kirishni juda istayotgandim ammo nasib etmadi go'zal naqshlar bilan bezatilgan devorga mos oq rangli eshikka yaqinlashimiz bilan ichkaridan boshiga kepka qo'ndirgan oddiy jigarrang futbolka va kalta shim kiygan qo'lida ajdarbosh hassasi bor labiga gavana sigarasini qistirgan ko'zi qisiq bir kishi chiqdi uni ko'rishlari bilan yonimdagilarning hammasi ta'zim qilishdi Men bezragancha turaverdi. kim bo'ldi bu nusxa dedi kaltak ishtonli hassasini menga niqtab 6 nuqta men aravada shu yerga olib kelgan odamga shunday laqab qo'ygandim o'ziga yarishmagan halimlik bilan egilib kalta ishtonning qulog'iga pichirladi kalta ishton sigarasini qo'liga olib og'zidan tutun chiqardi shuni mening yonimga olibkeldini chiqindixonaga borib bo'laklab tashlanglar tamam. dedi uning gapi tugar tugamas tansoqchilar qo'limni qayirishdi odamlaringiz bilan bittaga bitta urishmoqchiman deya vaziyatdan chiqib ketish uchun urindim aslida shundoqham tansoqchilarni yer tishlatishga ko'zim yetib turibdi ammo menga boshqa narsa kerak edi ya'ni odamxo'rlarni topib yo'q qilish negadir oxirgi paytlarda shu fikr miyamga o'rnashib qolgandi shunday qilsam ko'nglim joyiga tushib uyga renani olib bemalol ketishim mumkin deb o'ylardim qo'yib qo'yvoringlar dedi kalta ishton shotirlariga so'ng mening yonimga erjayib yaqinlashdi da ko'ksimga ajdarbosh hassasini tiradi agar ikkitasiga kuching yetsa men seni qo'yib yuboraman balki yigitlarim safiga qo'shib ham olarman ma'qulmi kelishdik javob qildim jilmayib biz maktab sport zaliga teng keladigan joyga bordik u yerda yigirmadan ziyod oq ishton oq yaktak kiygan yigitlar karate bilan shug'ullanishayotgan ekan eshikdan kirgan hamon ular sap tortib baravariga ta'zim bajo keltirishdi Kelti kalta ishton hassasini do'qillatib bir bir qadam bosgancha ularning yoniga borib har biriga sinchkov nazar solib chiqdi va oriqqina bir yigitning qo'lidan ushlab o'rtaga yetaklab chiqdi hov deya menga qarab baqirdi kalta ishton to'g'risini aytsam senga rahmim kelayotgandi shuning uchun tanladim u shunday deb karatechi yigitni ajdarboshlik hassasi bilan ko'rsatdi qonun ko'rsatdiqonuntta bir kishi jon taslim kerak taliming gapidan hamma ruhlanib ketdi shekilli zaldagilar birgina men jim edim birgina meni raqibimning bevaqt o'lishi qiynayotgan edi kalta ishton chetga chiqqandan keyin asta asta qadam bosib raqibim tomon yurib bora boshladim ammo dushmanimning bunchalik imillashimga sabri chidamadi men tomon yugurib kelib sakradi sakrashga sakradi yu lekin yerga yuz tuban yiqildi u ikkala qo'li bilan chotini ushlagancha ingrardi to'g'risi uni charchatgim kelmadi shu boisdan engashib oyoqlarini ustimdan o'tkazib yuborib chotiga mush tushurgandim. zaldagilar jim bo'lib qolishdi og'riq zo'ridan ingrayotgan yigitning ovozi eshitilardi xolos o'ldir buyruq berdi Kaltashdon menga o'qrayib. endi bu menga qasdlandi sog'agach yana urishaman Ungacha tirik qolaman deb o'ylayapsanmi hali o'lish niyatim yo'q shunday deyishim bilan safda turgan oq ah, gaktakliklardan biri o'rtaga yugurib chiqdi bu boyagisiga nisbatan ancha qoruvli edi turqi ham sovuq vajohatidan yeb yutgudik bunaqangi qiziqqonlik bilan urushib bo'lmaydi hali hech narsani bilmaydigan oddiy odamlarga nisbatan kuch ishlatsa ayni muddao muddaoyu lekin ustasi faranglarga bor hunarini oshkor qilib qo'yganini o'zi ham sezmaydi sezmaydiraqibim jangni mening oyog'imga tepib ag'darishdan boshlamoqchi bo'ldi uning bu usulni qo'llashini hali harakati boshlamasdan sezib turardim shu boisdan ham u engashib tovoni bilan zarba yo'llagan mahalida men havoga sakragan va uning basharasiga tepib ulgurgandim raqib yiqildi qimirlamay qoldi u hushidan ketgan edi uning ahvolini ko'rgan sheriklardan bir yo'la uchtasi o'rtaga yugurib chiqishdi va menga birdan hamla hamlaqila ketishdi besh soniyada uchalasini ham yerga cho'ziltirdim ammo navbatdagi 4 ta karatechi bilan uzoqroq urushdim chunki ular tez tashlanishmadi. Qoğ yaqinlashib, uzoqlashib jang qilmoqchi bo'lishdi. Mening birovni o'ldirish niyatim yo'q edi Ustozim musulmonchilikda odam o'ldirish eng og'ir gunoh hisoblanadi shuning uchun har qanday sharoitda odam o'ldirishdan qochish lozim Afsuski, buni juda kech bildim endi qanday poklanib olaman yolg'iz xudoga ayon degan edi albatta har safar men uning aytganlarini bajarishga urinayapman biroq to'la to'kis uddasidan chiqoyman mana hozir ham shunday bo'ldi to'rt karatechining oxirgisi o'ldi qulog'ining orqasiga zarba berayotganimda mo'ljaldan ozgina adashibman tomir yorilib ketdi karatechilarning navbatdagi guruhi meni qurshaganida kalta ishton ularni to'xtatdi uning ovozini eshitgan oq yaktakliklarning hammasi avvalgi joylariga borib turishdi biroq ko'zlaridan o't chaqnar qo'yib bersa meni tilkalab tashlagudek shashlari bor edi Dede, sen menga yoqding dedi kalta kaltaishton yonimga kelib boplading to'g'rirog'i sharmanda qilding albatta buning uchun sen aybdor emassan tarqagan aybdor u hassasi bilan bo'yi ikki metr keladigan har yelkasiga bitta odam bemalol o'tirsa bo'ladigan burgut ko'z qirra burun qora belbog' taqqan karatechi yigitni ko'rsatdi xuddi shu mahal tansoqchilardan biri yugurib uning yoniga keldi da qo'liga to'pponcha tutqazdi men uni to'xtatmoqchi bo'ldim biroq og'iz ochishga ulgurmasimdan kalta ishton basavlat yigitga to'pponchasini to'g'rilab tepkini bosib yubordi umrim bino bo'lib odam tanasidan qon faboraday otilib chiqqanini birinchi ko'rishim o'q yigitning naq yuragini teshib o'tdi shekilli qon rezina ichakdan suv purkaganday otildi kaltaishtonning ko'ylagi ham qip qizilga bo'yaldi bundan joni chiqib ketgan kaltaiston to'rt marotabao'q uzdi uning vajohati qo'rqinchli edi men boshqalarni ham otib tashlashdan cho'chayotgandim hatto o'zimga o'q uchishi mumkin edi axir bunday odamlar jahl otiga bir minsa ularni to'xtatish qiyin bo'ladi Xartugul unga insof berdi Qo'lidagi qurolni chetga otib tashqariga yo'naldi. Men esa uning shotirlari oldiga tushdim. sotirlarioldushdimkalta ishton qattiq asabiylashgan ekan sigarasini chuqur chuqur tortardi aftidan yaqin orada bunday yutqazmagan bo'lsa kerak sen nima maqsadda kelding so'radi u yoniga borishim bilan hech qanaqangi maqsadim yo'q shunchaki o'tib ketayotgan edim javob qildim men shunchaki degin mening uyim atrofida ya bu ko'chaning oxiri berk bu yerda yurish mumkin emas birinchi eshitishim begonaga o'xshaysan uzoqdan kelganman sizning yo'lingizdan o'tish mumkin emasligini bilmagandim Chiroyli joylar ekan aylangim keldkalta ishton erjaydi bu bilan maqtovga suyagi yo'qligini bildirib qo'ydi menimcha anavi olti nuqtali bekorga buning atrofida o'ralashib yurmagan ojiz joyini topgan va foydalanish niyatida bunaqangi joy yer yuzida bitta takrori yo'q deb xursandligini yanada oshkor qildi kaltaishton shuni bilganim uchun ham keldim egasi hech bo'lmaganda tomosha qilishga ruxsat berar sen menga yoqib qolding isming nima nrmakur dedim kallamga kelgan birinchi so'zni aytib to'g'risi ismimni aytish niyatim yo'q edi tushunmadim dedi u peshonasini tirishtirib hech bunaqangi ismni eshitmagan ekanman millating nima o'zi biroz kalovlandim o'zbekligimni oshkor qilsammi yo'qmi degan o'yga bordim nima esingdan chiqarib qo'ydingmi yo'q dedim cho'zib men asli bitta millat vakili emasman shunga qaysi birini aytsam ekan degan xayolda edim mayli otam tarafdan barlos qiziq millating bor ekan mening ismim jivaku mana tanishib ham oldik xo'sh kelishganimizdek menga xizmat qilasanmi endi aytib qo'yayin hali birorta odam tekshiruvlarsiz olinmagan sen birinchi bo'layapsan bu juda katta gap yana to'g'ridan to'g'ri menga tansoqchi bo'lasan demakki kimligingni bilmasdan turib jonimni qo'lingga topshiryapman xo'sh nima deysan u ayni ko'nglimdagi gapni aytgan edi lekin taklifni birdaniga qabul qilolmasdim buni uning o'zi ham sezib turardi shu bois javobimni kutib o'tirmasdan bir kun muhlat o'ylab ko'rarsan dedi to'g'ri yo'l shu menimcha aravaga kimnidir ortib yurganingdan ko'ra yonimda kayf safo qilib yashaganingga nima yetsin ha esimdan chiqay debdi sen shuncha iste'doding bilan arava tortib yursang yarashmaydi uni anavi zalda cho'zilib qolganlar tortsin shu bilan jivaku ikkalamizning suhbatimiz tugadi u ajdar boshli hassasini bir ko'tarib qo'ydi da ortiga burilib qasrga kirib ketdi meni darvozagacha tansoqchilar kuzatib qo'yishdi işte. ko'chada esa qorovullardan biri yon cho'ntangidan bir dasta beli bukilmagan yuz kupyuralik dollar chiqarib berdi kerak emas dedim uning qo'lini itarib men pul uchun kelganim yo'q mening tirik yurishimni istaysizmi dedi u biroz rangi oqarib olmasangiz meni o'ldirishadi demak olishim shart bu tabiiyki meni jivakuga qaram qilib qo'yadi lekin shu bilan birga unga yanada yaqinlashaman ku pulni cho'ntagimga soldimda rahmatimni yetkazib qo'yishni esingizdan chiqarmassiz dedim jilmayib jebakuning qarorgohidan biroz uzoqlashganimda ortimdan kuzatishayotganini payqab qoldim shunday bo'lishini ko'nglim sezgandi shoshmay tur parazit poylab yurish qanaqa bo'lishini bir ko'rsatib qo'yayin deb o'yladim va yashirinishga qulay joy qidira boshladim bu yerlarda yo'qolib qolish hech gapmas bir lahza ko'zdan qochirsang tamom qaytib topolmaysan chunki chumoliday hamma yoqni odam bosgan yo'l bo'yidagi qahmaxonalardan biriga kirdim avval ham bu yerda bir ikki marta tushlik qilgandim bu joyning ikkita eshigi bor bittasidan kirib ikkinchisidan orqa tomondan chiqib ketaverishing mumkin shu yerda orqamdan kuzatib kelayotganlar laqqa tushishdi menimcha yana bitta eshik borligini ular bilishmasa kerak bilishsa da eslaridan chiqqan chog'i avvaliga mening chiqishimni kutib turaverishsin qani qancha kutisharkan deb o'ylagan edim so'ng niyatimdan qaytdim sekin qahvaxonadan ko'zlarini uzmay turgan ikkita yigitning ortidan bordim da baravariga ikkalasini ham qo'lidan ushladim bechoralar cho'chib tushishdi men ortimdan kuzatadiganlarni yomon ko'raman dedim ularga ikkisining ham rangi o'zgardi kechirasiz biz sizni tanimaymiz shunchaki turibmiz bu yerda tanishimiz kelishi kerak edi dedi chap tarafimdagi yigit shunaqami mayli unda kutaveringlar lekin men sizlarni ogohlantirdim aslida ularni o'sha joyning o'zida bir yoqlik qilib ketishim kerak edi chunki ular baribir ortimdan tushishadi 200 yuz qadam yurar yurmas bunga amin bo'ldim jahlim chiqdi jivaku bilan hamma narsani kelishib olgan bo'lsak bularga balo bormi? bu safar mushuk sichqon o'ynab o'tirmadim shartda ortimga o'girilib ular tomon to'g'ri boraverdim kuzatuvchilar meni ko'rishlari bilan o'zlarini xuddi tutishdi. tutishdiyonlariga yetishim bilan hech qanaqangi gap so'zsiz birining jigariga ikkinchisining jag'iga zarba berdim ular mendan buni kutishmagandi kelib bizga ortimdan kuzatganlarni yomon ko'raman deb aytadi yu yana iziga qaytadi degan xayolga borishgan shu bois zarba tegishi bilan ikkisiyam yerga gursillab yiqildi birining dami chiqmay qoldi ikkinchisi esa turishga harakat qila boshladi orqa miyasiga muz tushirgandim jimib qoldi albatta bu voqea juda tez sodir bo'ldi shu bois garchi yo'lak gavjum esada odamlar to'planishga ulgurishmadi ancha joygacha asabimni jirovlay olmay ichimda so'kinib ketdim uyga yaqinlashgan sayin negadir ko'nglim g'ashlanaverdi ishqilib rena tinch bo'lsin degan xayolga bordim qadamimni tezlatdim bunga ham qanoat qilmay yugurishga tushdim eshikni ochgan ijarachi ayolning yuzida bir dunyo tashvish u menga qarab hali gapirishga ulgurmay ingragan tovush eshitildi yuragim shig' etib ketdi yu o'zimni ichkariga urdim uy to'rida krovat ustida rena inqillab yotar edi u men tomonga qarab jilmaydi yoniga borib tiz cho'kkancha hammasi yaxshi bo'ladi dedim boshqa gap topolmaganimdan U boshini qimirlatib tasdiqladi Bungacha ijarachi xotin ortimdan yetib keldi Doktorga olib boraylik deya unga yuzlandim hujjatlaring yo'q ekan qo'yishmaydi mening ham boshim baloga qolib ketadi ilgari 1-2 marta doyalik qilganman o'zim bosh tomoniga o't yaqin odamining qiynalishini ko'rishdan ortiq azob bo'lmasa kerak renaga qo'shilishib tuqqanday bo'ldim o'zim ham bir ikki marta baqirib yuborganimni sezmay ham qoldim nihoyat chaqaloqning chinqirigani eshitildi o'g'il dedi ijarachi kampir shodon qiyqirib va bolani qo'liga olib avval yuqoriga ko'tardi so'ng renaning qorni ustiga bir necha daqiqaga qo'yib qo'ydi keyin go'dakni oppoq choysha bilan yaxshilab artib og'zini onasining ko'kragiga tutdi go'dak ema boshladi bolani ko'tarib boshqa xonaga o'tdim u ko'zchalarni yumib uxlardi kimga o'xshashligini bilish uchun rosa termuldim lekin u o'zidan bo'lakka o'xshamas edi rena qattiq charchagan ekan uch soatlar uxladi shu kuni ikkalamiz ham baxtli edik faqat yaxshi narsalarni gaplashar chaqaloqqa u o'zlarida urf bo'lgan ism men o'zbekona ism qidirardik baribir endi bizning yurtda yashaymiz ismi g'alati bo'lsa hamma kuladi yaxshisi yodgor qo'yaylik dedim fikrimiz bir joydan chiqa bermagach ma'nosi nima so'radi u bizga sen yashagan seoroldan yodgorlik o'sha orolni eslatib turadi. Rena o'yga toldi Birozdan keyin yuziga tabassum yugurib boshini qimirlatib roziligini bildirdi. Ertasiga jivaku bilan kelishganimizdek, uning yoniga bordim renaga qayoqqa ketayotganligimni aytmadim hozircha bilmay turgani ma'qul o'ylanib suti qochib ketmasin tag'in avvaldan tayinlagan bo'lsa kerak uning qorovullari gap so'zsiz kiraverishimga ruxsat berishdi qasr yoniga yetgunimcha birorta tansoqchi meni to'xtatmadi qayoqqa boryapsan deb so'ramadi ham xuddi o'z uyimda yurganday atrofni tomosha qilib bemalol ketaverdim faqat qasr yonida oldingi safargiday ikkita yigit boshdan oyoq tekshirdi keyin biroz kutib turishimni so'rashdi. 20 daqiqalardan keyin ichkaridan jevaku chiqib keldi ko'rinishi o'sha o'sha men bilan iliq so'rashgandan keyin sayrga taklif qildi sen dedi u yonma yurib ketayotib yaxshi urisharkansan lekin ko'ngling bo'sh men bunaqalarni kechirmayman yo'q qilish kerak dedimmi demak aytganim yuz foiz bajarilishi shart chala bo'lsa kechirmayman kechirmaymanhqalay yangiman ko'p narsani o'rganishimga to'g'ri keladi gaping to'g'ri shuning uchun ikki kun dars olasan Ho, men u ko'rsatgan tomonga qaradim boshiga shlyapa kiygan qorni xiyol chiqqan qora kostyum shimli kishi ellik qadamcha narida biz tomondan ko'zini uzmay qarab turardi bu kechagi ko'ylagining ustida oltin nuqtasi bo'lgan ko'zlari ayyor boquvchi odam edi men unga birov nazar tashlab qo'ydim kim senga ustozlik e qilgan so'radi jivaku u o'lgan afsus senga o'xshaganlar menga ko'p kerak jivaku to'xtab ajdarbosh hassasi bilan yerga nimandir chiza boshladi men atrofni bir qur nazardan o'tkazdim yonginamizda ikki to'p archa daraxti bor olti nuqtali kimsa ko'rinmay qolibdi ko'nglim nimandir sezdi aqlli bolaga o'xshaysan deb jivaku me xuddi shu mahal archa ortidan kalta shum kiygan qomat negir chiqdi da jivakuga qarata nimadir otdi men otilgan narsani mo'ljalga yetmasdan havoda ilib oldim qarasam pichoq negrning o'ziga uloqtirdim u ham chaqqon yigit ekan engashib qolib pichoqni o'tkazib yubordi va havoda sakrab aylanib mening ro'paramda paydo bo'ldi aylanib uning oyoqlariga tepmoqchi bo'ldim u yana mahoratini ko'rsatdi vaqtida sakradi shundan keyin yana mening to'rtta zarbam bekor ketdi to'g'risi biroz hayajonlandim bunaqa bo'lishi mumkin emas nimadadir xato qilayotganday edim besamar harakatimdan negor kuldi va o'zi hamla qilishga o'tdi bir marta yoq zarbasi ko'kragimga tegdi ana shundan keyin meniki qo'zidi uch qadamcha ortga chekindim meni urib tashlashiga ko'zi yetgan negir bor kuchi bilan tashlandi xuddi shu paytda yuqoriga sakrab yonlamasiga aylandimda, raqibimning ochiq qolgan basharasiga tepdim u yiqilmadi yu lekin gandiraklab ketdi bundan foydalanmaslik xato sanalardi ikkikirdagiga musht tushirdim uchinchi zarbani esa ikki qoshning o'rtasiga berdim va dushmanim quladi o'ldir dedi juvaku ozgina qiynalsin joningizga qas qilgan odamning osongina jon taslim qilishini istamayman shundoqam o'ladi ungacha azoblansin dedim men va go'yo hech narsa sodir bo'lmaganday jivakuning yoniga bordim bu yerning hatto osmonidan qushlar ham yurak hovushlab uchadi albatta negr yigit jivakuning joniga qasd qilish uchun kelgani yo'q Uloqtirgani ham oddiy yog'och, faqat pichoq shaklida. sinovdan muvaffaqiyatli o'tganim jivakuni xursand qildi ammo u hali sinovni bas qilmaganini ich iç ichimdan sezib turardim senga dedi u hassasini ko'kragimga tekkizib boyagina aytdim gapim ikki bo'lishi mumkin emas jazoga loyiqsan men darrov o'zimni bir qadam orqaga oldim kutganim sodir bo'ldi hassaning uchidan bir qaricha keladigan o'tkir tig' chiqdi agar joyimdan qimirlamaganimda u ko'kragimni teshib kirar edi sen dedi, qoshlarini chimirgan jivaku men uchun o'lishga ham tayyor bo'lishing kerak lekin bekorga emas siz hali mendan tan soqchi bo'lishga rozi rozimasligimni so'raganingiz yo'q nimaga bunaqa deyapsan mening itim bo'lishga ham jon jon deb rozi bo'ladiganlar qancha ehtimol lekin men emas o'jar ekansan qahrlansam o'lib ketishingdan qo'rqmaysanmi men bilan tortishganlarini yomon ko'raman aqlli odamsiz jahlingiz chiqqanda ham kerakli odamlarni siylashni bilasiz bu safar ham omon qolding yur men senga siylanganlarni ko'rsataman biz qasrning orqa tomoniga o'tdik ko'rib odamning ko'zi quvnaydi chiroyli qilib qirqilgan daraxtlar ko'm ko'k maysa otilib turgan rang barang ochilgan gullar ularning shakli qushlarning sayrashlari bundan ortig'i bo'lmasa kerak bitta kravatni tashqariga olib chiqib ko'zingni yumib maza qilib xayol surib yotsang loq qilib aytganda o'n yilga yosharasan men kapil neger bilan urushganim jibakuning qo'pol gaplari zumda xayolimdan ko'tarildi ko'kragimni to'ldirib nafas olarkanman o'zgacha rohatni tuydim mana bu daraxtning nomini bilasanmi so'rab qoldi biroz yurganimizdan keyin jivaku ko'rmagan ekanman javob qildim soddalik bilan afrikadan olib kelganman aqlli daraxt hatto osti kavlangan bo'lsayam ko'karib ketaveradi To'g'rimi? Chiroyli Chiroyli. ekan. Chiroyli. manzaralideya Çırayli. jibaku gapimni takrorlar ekan, pasqamgina yer bag'irlab o'sgan daraxt yoniga borib bargini ushladi va menga yuzlanib dedi chiroyda gap ko'p odamni mahliyo qiladi yu lekin hiylasi jarga qulatishi ham mumkin jevaku gapini tugatishi bilan daraxt joyidan qo'zg'aldi men nihoyatda hayratlandim ammo buni sezdirmaslik uchun o'zimni beparvo tutdim daraxt surildi ostidan qopqoq yo'llardagi kanalizatsiya og'zini bekitib turuvchi po'lat qopqoqqa -qo o'xshab ketadi ko'tarilib o'z o'zidan ochildi biz yer ostiga tushdik bu yerdagi manzara ham tepadagidan qorishmaydi akvariumlarda turli tuman baliqlar suzib yuribdi devorga katta kichik har xil manzaralar odamlarning suratlari chizilgan kartinalar osilgan qizig'i na akvariumlar va na kartinalar tartib bilan osilgan bari pala partish qalab tashlangan osti ko'rgazma zalining ham bir joyi tor bir joyi keng edi umuman hammasini chamalab ko'rsangiz biror uch sotixcha chiqadi men dedi jivaq ko'tirjayib shu yerga tushsam dam olaman tabiatda tartib bo'lmaydi manavi baliqlar bilan kartinalarday ayqash uyqash bo'lishi lozim bu falsafa mening falsafam qalay senga yoqdimi ha dedim boshimni silkib faqat bir narsaga tushunmayapman tan soqchingiz bo'ladigan bolaga bularni ko'rsatishning nima keragi bor? borjebak uning basharasi tundlashdi. menga o'qrayib, hassasini do'qillatib yerga urdi nima bo'lsa bo'lsin dedi u ko'rsatgich barmog'ini yuqoriga qilib Biroq, san'atni qadrlash kerak. Buning uchun odam sevishni lozim. To'g'risi, uning bu gaplari o'ziga mutlaqo yarashmas edi. edi. Mening ustozim gapirsin gapirsin Boshqalar edi. Ularga yarashardi. Lekin bu jallodning og'zidan bunaqangi gaplar chiqsa ensang qotarkan ekskursiya tugadi dedi Jivaku. Yuqoriga chiqamiz. tepada uning bir yo'la ta tansoqchisi turardi hammasining qo'lida to'pponcha chiqishim bilan qo'llardagi matoqni menga qaratishdi işte. Buni senda nega kerak dedim jivakuga qarab tushunib olasan aqling baloda ekan ku deb hiringladi jivaku va qasr tomon ketdi shotirlari turtkilashib uning ortidan yurishimni aytishdi qasrning orqa tomonidagi eshikdan kirdik oyoq ostiga marmar yotqizilgan devori to'q qizil rangga bo'yalgandihv ham g'alati nafasni bo'g'adi jibaku to'g'riga yurib borib qop qora eshikni ochdi un dahshatga tushdim bu yerda kuni kecha men bilan urushgan karatechi yigitlar va tashqarida jivakuga hamla qilgan negorning murdasi yotardi gunohi menga yutqazganimi dedim o'riklardan ko'z uzmay bilarkansan demak men yutqazishni istamayman kel bu yoqqa deb u hassasini do'qqilatgancha devor yonidagi ikkita kursidan biriga o'tirdi ikkinchisidan men joy oldim bu tomosha hammasidan ham sen uchun qiziq albatta deya jivaku hassasining boshini siladi shu mahal belim bilan ko'kragimning ustidan qalin kamar o'tib meni butunlay qimirlatmay qo'ydi biz bilan xonaga jebakuning ikkita tansoqchisi kirgandi. Bog'langanimdan keyin tashqardagilarning hammasi kirishdi oyoqlarimni temir qutiga Qo'llarim esa kursining suyanchig'iga bog'landi boshimga sim to'r kiydirishdi. xullas jebaku meni laqqa tushirgan va elektr o'tkazgandi. ayblaringni tan olasanmi so'radi jivaku o'rnidan turib shotirlari tutqazgan sigarani labiga qistirar ekan o'zim ham nima gunoh qilgan ekanman deb o'ylanayapman javob qildim jilmayib gapim ikki bo'lmasin degandim a lekin sen bajarmading men bilan qanday gaplashishni bilmading shuning o'zi bemalol seni o'limga tortadigan ish bo'ldi tashqarida ham osongina yo'qotishim mumkin edi seni ammo tez o'lib ketishingni istamadim avval kichikroq kuchlanishdagi to'qning mazasini tortasan xuddi ma deb o'lib yotgan yigitlarni ko'rsatdi u so'ng quvvatni ko'paytiramiz mening ro'paramga shotirlar kursi qo'yishdi jivaku unga o'tirdi da qo'liga qandaydir qora matohni oldi uning kattaligi sigareta qutisiday kelar ustida bitta qizil va bitta ko'k tugmachasi bor tepasidan bir qarichcha simi chiqib turardi jebaku barmog'ini rangli tugmachaning ustiga qo'ydi agar bu ahvolimni oqsoqol ko'rganida bormi meni o'zi urib o'ldirib qo'ya qolardi axir shu darajaga yetgunimcha oz muncha ter to'kdimi ha oqsoqol haq ekan hali pishib yetilmagan ekanman mana jibakuning oddiygina hiylasiga laqqa tushdim lekin unga ham qoyil avval hamma yoqni tomosha qildirib keyin meni ajal kursisiga o'tkazdi endi tugmani bosadiyu hammasi tamom renaga ishonaman bir o'zi bemalol bolani katta qila oladi ehtimol orolga qarindoshlarning yoniga ham borib olar biroq alam qiladigani men qishlog'imni boshqa ko'rmasligim edi Azoy badanimda qaltiroq turdi ko'z oldim qorong'ilashib, hech narsani ko'rmay qoldim shu holatimda ham o'limimni o'yladim bu safar qo'rquv bosmadi balki o'limning shakl shamoyili qiziq tuyuldi yuzimga tekkan muzday suvdan ko'zim ochilib ketdi men uxlaganday edim shu bois garangsidim atrofimda bezrayib turgan odamlarni endi ko'rayotganday tikildim jivaku sekin yonimga keldi o'shaydi burnimga chertdi qalaysan qahramon javob qilmadim nafrat bilan tikildim unga hay hay u yelkam ko'rdi ozgina hazilni ham ko'tara olmadingmi? qani buni bo'shatinglar elektr stoldan turganimdan keyin ham boshim gangib turar vujudimda xorg'inlik bor edi uyga ketdim to'g'rog'i jivaku ertagacha otday bo'lib ketishimni sinovdan muvaffaqiyatli o'tganimni aytgandan so'ng shotirlarga olib borib qo'yishni buyurdi men esa biroz o'zimga kelib olishimni bahona qilib yarim yo'lda tushib qoldim laychalar ko'nishmadi yu po'psaga o'tib manzilni aniq aytmaganimdan so'ng noiloj mashinani to'xtatishdi bu paytda atrofga qorong'ulik etagini yoygan ko'chada odamlar ham bilaman siyraklasadijebaku bularga uyimning qayerdaligini bilib kelishni ham yuklagan kecha ortimdan poylab yurganlarning ham maqsadi shu edi nazarimda shuning uchun qing'ir qiyshiq yo'llardan yurdim yo'l bo'yidagi do'konlarga ham bir necha marta kirib chiqdim xullas ortimdan poylab yurganlarni ularni aniq ko'rmadimu lekin gumonim bor edi adashtirib uyga kirib borgunimcha vaqt allamahal bo'lib ketdi eshikni rena ochdi uxlamadingmi so'radim yuzidan o'pib qo'yarkanman qayerda eding dedi u savolimga javob bermay ozgina ishlarim nega ragin bunchalik oqargan tinchlikmi ko'p yurganim uchundir balki iltimos qilaman hech narsani yashirma men seni qanday sharoitda qanday ahvolga tushishingni yaxshi bilaman agar mendan yashiradigan siring bo'lsa o'zimni kechira olmayman. axir men seni deb hamma narsadan voz kechdim shunday og'ir bir sharoitda sening nimandir yashirishingni ko'tara olmayman. u gapira turib titrab ketdi men renani hech qachon bunday ahvolga tushmasa kerak deb o'ylardim u erkaklardan ham bardoshliroqdek tuyular edi xayolimda adashibman unda ham ayol qalbi bor ekan unga ham yig'lash iztirob chekish sevish va kutish yot emaskan uni bag'rimga bosdim yuz ko'zlaridan o'pdim so'ng ko'tarib oldimda kichkinagina xonamizdagi krovat ustiga yotqizib o'zim yoniga o'tirdim. meni deb qiynalishingni şey istamayman vazifang bolaga qarash ko'chaning muammosi esa mening zimmamda kelishdikmi dedim yo'q bosh chaqadi u ikkalamizniki chunki bizning hech kimimiz yo'q buncha aqllisan gapni aylantirma nima bo'ldi hammasini gapirib ber men bo'lib o'tgan voqealardan renaning xabardor bo'lishini istamasdim yaqinda bo'shandi asabiylashishi mumkinmas lekin uning qistovlaridan keyin hammasini ochiq oydin aytmasam meni yomon yo'lga kirib qoldi degan gumonga borishi ham mumkin shularni o'ylab uning sochini o'ynagan ko'yi jivaku to'g'risida so'zladim oson bo'lmaydi dedi rena gaplarimni quloq qoqmay eshitgandan so'ng Асосийси yutdim u o'zicha zo'r joylarni menga ko'rsatib so'ng elektr stolga o'tkazib qudratini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi lekin uning iniga kirib olganimni bir kun boshiga ko'p tashvish keltirishimni hatto o'ylab ham ko'rmadi odamxo'rlarda qasdim bor nasib bo'lsa ularni tag tomiri bilan yo'q qilib yuboraman men esa deya belimdan quchdi rena sendan xavotirdaman yordam olmayotganim alam qiladi o'zim eplayman xudo xohlasa menga jevakuni uydan tashqariga chiqqandan so'ng qo'riqlab yurish topshirildi shu bois 3 marta uning qasriga kira olmadim. darvozadagi qorovullar bilan kun bo'yi o'tirdim jevakuning bugun hech qayerga chiqmasligi ma'lum bo'lgach qosh qoriganda uyga qaytdim Jivakuning qo'li men o'ylaganimdan ko'ra ancha uzun ekan buni xizmatimning 10 kuni bildim uni portga kuzatib bordim qandaydir aziz mehmoni kelish kerak ekan Jivakuning kim bilan uchrashishi uning yoniga kim kelish haqida bizga ma'lumot berilmasdi. Diqqat bilan atrofni kuzatib turganimda paroxoddan boshiga savatday shlyapa kiygan kiyimlari oppoq bo'yniga yaltiroq bir nima osib olgan bo'ychan bir negir tushib kela boshladi jebaku uning istiqboliga chiqib quchoqlashib ko'rishdi biroz gaplashgach ular ingliz tilida so'zlashishardi men ayrim jumlalarnigina ilg'ayotgandim mashinaga taklif qildi mehmonni shahar tashqarisiga jevakuning dala hovlisigaavvalmaishatbozlik bo'ldi yegiligu ichkiliklarni to'kib tashlashdi tanasining ikki joyigina qilday ingichka iplar bilan berkitilgan qizlar xizmatda ularning orasida sariq sochli yevropaliklardan tortib negrlargacha bor biroq stol atrofidagilarning birontasi qizlarga e'tibor bermas to'kin dasturxon atrofida jevaku o'zining ikkita yordamchisi ulardan biri mening bu yerlarda yurishimga sababchi bo'lgan olti nuqtali kishi hamda mehmonning o'ziga o'xshagan ikki sherigi o'tirardi dasturxondagi noz ne'matlardan chimdib chimdib totinishar va suhbatlashishardi suhbat shunchalar jiddiy ediki birontasining yuzida ozgina bo'lsin tabassum alomati ko'rinmasdi shu boisdan ham qizlar erkaklarga imkon qadar ehtiyotkorlik bilan muomalada bo'lishardi men butun vujudimni quloqqa aylantirdim qanday qilib bo'lsada ular nima haqda gaplashayotganini bilishga urindim o'sha kuni uyga urindim'haborjivako qasr ichiga kirishimga ruxsat berdi shundan bildimki vaziyat o'ta qaltiz kelgan mehmon bilan u nimanidir kelisha olmagan va u ota xavflio jivakuni qo'riqlash bu darajada kuchaytirilmasdi garchi qasrga ilk marotaba kirishimga qaramasdan uning ichidagi hashamatli bezaklar ko'zni oluvchi qandillar va oynaband shkaflardagi turli shaklli qimmatbaho toshlardan yasalgan idishlar meni aslo hayratlantirmadi ikkinchi qavatda o'ta mohirlik bilan yasalgan eshik yonida turdim bu yer jivakuning yotog'i edi u xonaga ikkita xotini bilan kirib ketgandi men uning ikki jonon o'rtasida rohatlanib yotishini qo'riqlashim kerak ertalabgacha hech kim meni almashtirmaydi o'tirmayman yurmayman hatto ko'zimni yumishim ham mumkin emas boshimni qimirlatmaymanu biron joyini e'tibordan chetda qoldirmayman. Buyruq shunday bo'lgan. Ochig'i, kimningdir ishoratini qo'riqlayman deb o'ylamagan edim shu bois malol keldi Ammo iloj qancha? Maqsadimga yetishim uchun chidashim kerak. keraknihoyat uzoq kutilgan tong otdi qasr ichida farroshlar g'imirlab qolishdi biroq jivaku uyg'onay demasdi men toqatsizlanaverdim ikki qiz bir bo'lib xo'jayinni bir yoqlik qilib qo'ydimikin degan xayolga ham bordim shunday bo'lishi ham mumkin ku kim biladi balki anavi negrlar biror nima va'da qilishgan bo'lsa uxlayotganda odamni o'ldirish nima bo'pti og'irroq bir narsa bilan boshiga yaxshilab bitta olam guliston naum olti nuqtali u bilan hali tanishganim yo'q lekin shu yerdagilarning o'zaro suhbatidan uning ismi naum ekanligini bildim bildimnegadir bu ism tanishday ham quloqqa yaqin ikki marta kelib ketdi demak jivakuning uyg'onmayotganidan u ham xavotirda lekin har ikki safar ham eshikni ochishga haddi sig'madi bundan men battar ichikdim chunki jivaku hali menga tiriklayin kerak edi ichim o't bo'lib yonayotgan bir mahal hartugul jivakuning o'zi xonasidan chiqib keldi bu paytda soat kunduzgi o'n birga yaqinlashib qolgandi tuni bilan oyoqda turib chiqqanligim uchun menga uyda dam olishga ruxsat berishdi biroq ketishni istamasdim shu bois bir ikkita bahona qilib ko'rdim lekin unashmadi kechqurun soat 7 dan kechikmasdan yetib kelishim zarurligini tayinlashdi so'nggi paytlarda jivaku bilan mutlaqo gaplasha olmasdim buyruqlarning barini naumning yordamchisi ruben orqali olardim qiziq tomoni boshqalarga ham naum yoki ruben topshiriq berardi jivakuning yonida yuradigan yordamchilari xuddi qo'g'irchoqqa o'xshardi ish buyurilsa so'nggi paytlarda renaning ham kayfiyati yo'qday meni tabassum bilan kutib olsa da nigohida allaqanday ma'yuslik bordek bir ikki marta undan buning sababini so'ramoqchi bo'ldimu biroq og'iz ochmadim orolini sog'ingandir gapirib dilini og'ritib qo'ymay deb o'yladim chaqaloq esa kun sayin to'lishib kelayotganday edi u ko'p yig'lamas kechasi tinch uqlar faqat qorni ochgandagina g'ingishib qo'yardi xolos ko'nglim xotirjam chunki ijarachi ayol uydan kamdan kam hollardagina ko'chaga chiqar yodgorni o'zining bolasiday yaxshi ko'rar rena emizib bo'lishi bilan uni qo'liga olib ko'tarib yurardi hatto chaqaloq uxlab qolganidayam qo'lidan qo'ymasdi bu tomondan ko'nglim to'q edi uyingga borish niyating bormi sening dedi choy çay ichayotganimda rena menga tikilib xayolimda ishing cho'zilib ketganday ketamiz o'zim ham qanotim bo'lsa uchib ketgudayman oz qoldi qasd qilganlaringni yo'qotganing bilan hech narsani o'zgartirib yuborolmaysan ku ertaroq ketganimiz emasmi tinch yashardik to'g'ri lekin ularning uyini kuydirmasam menga o'xshagan qanchadan qancha odam bevaqt nobud bo'lib ketadi biz xudo emasmiz qo'limizdan kelmaydigan ishlar ko'p ana bir marta seni laqillata olishdi ku yana ularning to'riga tushib qolmasligingga kim kafolat beradi undan keyin mening orzularim barbod bo'ladi bolang otasiz qoladi jonim hammasini tushunib turibman uzog'i bilan yana bir oy ichida rena indamay boshini egdi shu holatida u o'zimizning qizlarga juda juda o'xshab ketardi mehjo'shdi ohita bagrimga bosdimjebaku dala hovlisida edi o'sha şey yoqqa borishimga to'g'ri keldi shahardan bir soatlik yo'l o'ta so'lim go'sha yonidan daryo oqadi shunaqangi sokinki daryoning oqayotganini sezmaysan bu yerga kelishing bilan kayfiyating ham ko'tariladi maza qilib aylanib yurgin keladi manzara xuddi kechagidek. daraxtlari quyuq salqin joyga yasatilgan uzun stol ustida odamning jonidan boshqa hamma narsa bor atrofida o'sha kechagi oltilik bugun ular xushchaqchaq yonlarida turib ichkiliklar qo'yib og'izlarini ham artib qo'yayotgan qizlarning nozik bellaridan quchishar cho'g'dek qip qizil lablaridan bo'sa kulishardi bazmu jamshid taxminan tungi o'n ikkigacha -e davom etdi ichkilikni ko'p ichishganidan stol atrofidagi olti kishining bari mast bo'lib qoldi ularni dala hovlining o'zidagi yotoqxonalarga har birini alohida yotoqxonaga yotqizdik ertasi tushga yaqin ruben bilan ketdim mashinaga o'tirar ekanman, negadir derazadan tashqarini tomosha qilgim keldi shaharning deyarli 30% menga tanish edi bilmagan joylarim ham hayratlantirmay qo'ygan shu bois tomosha qilmasdim ammo bu safar tashqardan ko'zimni uzolmadim o'tib borayotgan joylarimiz tanishday tuyulaverdi qachon o'tgan ekanman bu yerlardan deb qancha o'ylamay baribir eslolmadim faqat mashina jin ko'chaga burilganda yuragim hapriqib ketdi axir necha yillar burun xuddi shu ko'chaga meni so'yish uchun olib kelishgandi da arava sudrab yurgan paytlarim bu ko'chani rosa qidirgandim lekin topolmaganman atrofni ziyraklik bilan kuzatdim hech bir narsa nazarimdan chetda qolmadi ko'rganlarimni birma bir xotiramga joylab ketaverdim nihoyat mashina oynavandli do'konga o'xshab ketadigan bino yonida to'xtadi adashdim shekilli axir u joy boshqacha edi hozirgacha ko'z o'ngimda turibdi qop qora eshik ruben mashinadan tushib bino ichiga kirib ketdi shoshma deya o'yladim yana aldanib qolmayin bu oltin nuqtalilarning qo'lidan har balo keladi menimcha shayton ta'limni shulardan olgan qilayotgan makorliklari birovning xayoliga kelmaydi ruben tez qaytdi eshikni ochib menga biroz tikilib turdi da tush dedi tinchlikmi so'radim o'zimni go'llikka solib imillama bo'l tez u bilan birga oynavandli imorat eshigidan ichkariga kirdim-u qotib qoldim bu o'sha joy edi faqat oldi oyna bilan to'silibdi boshqa hech narsa o'zgarmagan hayajon bosdi o'z o'zidan qo'lim musht bo'lib tugildi shu mahal xayolimga oqsoqolning gapi keldi har narsada shoshmaslik lozim shoshma shosharlik bilan biror nimaga erishaman deb umid qilma o'zimni bosishga harakat qilib renani o'g'limni esladim ichkariga kirdik yo'lak o'zgarmagan ehtimol ta'mirlangandir lekin shakl o'sha o'sha yana yerto'laga qushxonaga kiramiz degan xayolda edim ammo biz binoning orqa tomonidagi eshikdan tashqariga chiqdik hovlida katta yuk mashinasi turardi yonida besh olti chog'li yigit sigareta tutatib xoholashib turishardi ruben ikkalamizning paydo bo'lishimiz ularning parvoziga ham kelmadi yot tildagi suhbatlarini xoholishlarini davom etkazaverishdi ruben ular gaplashayotgan lahjada bir nima deb baqirdi shundan keyingina yigitlar sal sergaklanishdi Pas bo'yli sariq sochlisi mashinani qo'li bilan ko'rsatib "Alla narsa" deb bidilladi muzlatkichli mashina ekan orqa eshigini ochganidan keyin bildim Meni muzxonaga chiqarib qo'yishdi qolganlar esa qog'oz qutilarni hozirgina ruben ikkalamiz chiqib kelgan imoratdan olib chiqib menga uzatib turishdi men qo'lim ichda yu xayolim qutilar ichida unga nima joylanganini bilgim kelardi axir ruben kimsan jivakuday odamning tan soqchisini bekordan bekorga bu yerga olib kelmaydida pastdagilarning ko'zini shamg'alat qilib qutilardan birining yoniga barmog'imni urdim osongina yelim xaltadagi yumshoq narsaga qo'limning uchi tegdi giyohvand modda bo'lsa kerak deb o'yladim avvaliga biroq ko'zim bilan ko'rgim kelaverdi ammo qutini yirtishim mumkin emas shu bois pastdagilarni gapga tutmoqchi bo'ldim shu payt kutilmaganda og'zi ochiq qutini uzatishdi işte. unga qaradimu etim jimirlab ketdi quti ichida telefonga o'ralgan bir parcha go'sht bor edi molning jigarini yuragini umuman hamma a'zosini bilaman ko'rib turganim esa molnikiga mutlaqo o'xshamasdi bu aynan odamning ichki a'zosi o'n beshtacha quti taxlandi demak kamida o'nga yaqin odam o'ldirilgan qiziq bularni qayerga jo'natisharkan kimga kerak bular mabodo kasal odamning ishdan chiqqan yuragi yoki boshqa a'zosining o'rniga qo'yilsa unda maxsus suyuqlikka solib olib borilishi kerak ku men shunday deb eshitganman lekin bular oddiy muzlatgichga tiqilyapti. bu savollarga javob berish uchun ayni jarayonni oxirigacha ko'rishim zarur ammo bunga menda vaqt yo'q demak hozirroq jangni boshlashim shart agar meni qassobxonaga olib kirgan o'zbek tilini binoyiday biladigan past bo'yli ko'zoynak yetib kelmaganida to'g'risi pastda menga qutilarni uzatib turgan yigitning basharasiga tepardim undan so'ng qolganlarni ham bir yoqlik qilishga tushib ketardim ammo o'sha tanish ko'zoynakka ko'zim tushishi bilan qotib qoldim u ham menga qaradi bir necha soniyaga nigohlarimiz to'qnashdi ehtimol u tanigandir balki shunchaki ko'ziga tanish ko'ringandirman lekin nima bo'lganda ham shashtimdan qaytib mashinadan sakrab tushdim ko'zoynak rubenga o'z tilida gapirdi shundan keyin ruben menga boshdan oyoq qarab kuldi boshini sarak sarak qilib ko'zoynakka e javob qildi bez vatanga bormaganga ancha bo'ldi dedi ko'zoynak o'zbekchalab yuragim habriqib ketdi jahlim bosilib pakana qiladigan ishi odamkushlikdan iborat ko'zoynakni quchoqlab bag'rimga bosgim keldi axir o'zbekcha talaffuzni eshitmaganimga juda ko'p bo'ldi ammo o'zimni bosdim hayajonimni yashirdim bir nima dedingizmi so'radim jilmayib qararkanman tailand tilida sizni bir qadrdonimga o'xshatdim inoq bilan. balki o'xsharman balki o'shaning o'zidirman deb kinoya qildim do'stim deb ko'zoynakning yelkasiga qo'lini qo'ydi ruben ko'p ishlayapsan ikki oydan beri tinim bilmaysan ko'rdingmi cholni ko'rsang bobom deydigan bo'lib qolibsan axir sen oliy ilqqa mansubsan ku Tushunaman. balki kechki ovqatni birga qilarmiz mening hisobimdan albatta gaplashib olardik afsuski yaqin bir haftada bandman mehmonlar ko'p menimcha keyingi hafta ham vaqt bo'lmasa kerak afrikaga borib kelishim zarur o'tgan safar o'n dollarga ularning suhbatidan g'alati ahvolga tushdim bu yerdagilar pulning betiga qaramasa kerak deb o'ylardim axir bu ishlardan oz muncha daromad qilishmasa kerak ammo bu ikkisi qayerdagi 10 dollar uchun biri ikkinchisini qarzdorga aylantiryapti bular shunday odamlarki sariq chaqasi birovga o'tib ketsa bormi dardi dunyosi qorong'i bo'lib ketadi o'sha pulini 10 barobar qilib chiqarib olrish uchun har qanday tubanlikdan qaytishmaydi hatto xotini bilan ham hisob kitob qilib yashaydi ular o'ta qo'rqoq ehtiyotkor ulardan mumkin qadar uzoqroq yurish lozim chunki yolg'on ishlatmasa kuni o'tmaydi ularning. Ah, degan edi oqsoqolchlnin plari naqadar haqiqat ekanligining hozir guvohi bo'lib turibman. Garchi ruben ko'zoynakni charchaganlikda ayblayotgan esa da u o'ziga ishonayotgandi ya'ni mendan shubhalanayotgandi sen haydovchi bilan birga borasan dedi ruben va do'sti bilan xayrlashdi. xayrlashdibandargohga yetganimizdan -ke keyin ko'rdimki negrlar qaytishayotgan ekan negadir ularni jivaku kuzatgani chiqmabdi yordamchilari bor ruben ham bizdan oldin yetib kelibdi paroxodga qutilarni mashina bilan qo'shib ortishdi demak tovarni mehmonlar olib ketishadi lekin odam go'shtini ular nima qilisharkan shunisiga hayron edim kuzatuv marosimi nihoyasiga yetganidan so'ng o'zimga o'xshagan tailandlik yigitdan hammasini bilib oldim ishtahalari karnaymi deyman qora qoramag'izlarning mashinani ham olib ketishdi ya dedim uni sekin gapga solib bunisi hali holuva jivaku bir safar unga ancha tilla ham qo'shib bergandi nafsi hakalak otgan ekanda podshosi xush ko'rarkan odam go'shtini har olti oyda kelishadi tullak ruben ularga mol tayyorlab qo'yadi etim jimirlab ketdi qandaydir g'alati ahvolga tushdim biroq buni sherigimga bildirmadim nima hayvon go'shti teshib chiqarmikin bunisini bilmadim uni ko'rmaganman bu yerga kelmagan ruben bekorga xushomad qilmayotgandir bo'lmasamchi nefti bor ularning ruben vaku bilan birga neftni arzon garovga sotib oladi keyin qimmatga sotib boyishadi buning uchun podshoga sovg'a tariqasida odamning jigaridan jo'natib turishadi. turishadiqo'qchining bu gapi boshimga to'qmoqdek tegydi olti nuqtalilarga nafratim 10 chandon oshdi qanaqa yaramas podsho u? so'radim o'zimni zo'rg'a bosib. Afrikada ekvatorial gvineya degan davlat bor. yigit birdan gapirishdan to'xtab menga tikilib turdi da senga hech narsa aytmadim dedi nega buncha qo'rqib ketding ruben eshitib qolsa mening jigarimni ham sovg'a qilib yuboradi ikki marta shunday bo'lgan hozir qizishib ketdim da shuning uchun senga gapirib qo'yganimni sezmay qoldim iltimos aytganlarimni unut har qalay ko'rinishingdan sotqinga o'xshamaysan ku xavotir olma deb uning yelkasiga qo'limni qo'ydim hammasi joyida bo'ladi birovga g'ing demayman o'zim uchun bilib qo'ydim xolos endi yanada ehtiyotkor bo'laman ha yana bir gap bu yerga kelganimga ancha bo'lib qoldi lekin bironta ham o'rtog'im yo'q menga o'rtoq bo'lishni istamaysanmi mumkinmas oshna Shunda ham salomalik qilib turarsan bunisini eplaymiz faqat sen og'zingga ehtiyot bo'l menga o'xshab boshqalarning yonida gullab yurmagin men ruben o'tirgan mashinaga chiqdim chiqdimu ko'zoynak ham orqa o'rindiqda o'tirganidan taajjublandim uning ko'zi menga tushishi bilan irjaydi sezniki yaxshi ishlaydi dedi u o'zbekchalab peshonamni tirishtirgancha bir rubenga bir ko'zoynakka qaradim go'yo ensam qotgandek bo'lib nimalar deyapsan ruben ko'zoynakdan so'radi yoshligimda doim xirgoy qilib yuradigan qo'shig'im bo'lardi so'zlari shunaqa edi hozir esimga tushib ketdi Ruben javobdan qoniqdi shekilli o'shaydi men esa bu marazning xotirasiga qoyil qoldim axir meni ko'rmaganiga qancha bo'ldi hali esdan chiqarmabdi rubenni ham boplab aldadi agar bu iflos mening kimligimni oshnasiga aytib bersa chi to'xta rejalarim barbod bo'lib ketadi ku nimadir qilishim kerak qasrga yetib borguncha shu haqda o'yladim turli reja tuzdim biroq rejalarimning yakuni meni qoniqtirmadi shunday qilishim kerakki jivakuga qo'shilib ruben boshliq hamma odamxo'rlar aspalasofilinga ravona bo'lishganini sezmay qolishsin mashinadan tushganimizdan keyin ko'zoynak yana bir marta menga tikilib qaradi so'ng peshonasini qashlab darvozadan ketdi. men endi kechgacha bo'sh edim shu bois ketdim. xayolga shunchalik berilib ketibmanki uyga qanday yetib borganimni sezmadim faqat qo'ng'iroqni bosganimdan keyingina sergaklandim shundagina rena bilan maslahatlashish kerak degan qarorga keldim va sabrsizlanib eshikning ochilishini kuta boshladim eshikni ijarachi kampir ochdi u yodgorni ko'tarib olgan ikkala ko'zi yoshga to'la tinchlikmi so'radim hovliqib re rena dedi kampir xuddi bo'g'ilayotganday og'ir nafas olib nima rena gapirsangizchi tezroq unga biror narsa bo'ldimi qai o'zi ijarachi kampirning lablari pirpirar ko'zi yoshga to'lgan edi o'ziyam yodgorni zo'rg'a ko'tarib turganga o'xshardi yana ikki og'iz baland og'izda gapirsam o'g'limni tashlab yuborguday ahvolda sekin bolaga qo'limni uzatdim yo'q adashgan ekanman u go'dakni bag'riga mahkam bosib turgan ekan zo'rg'a oldim shundan keyingina kampir tilga kirdi rena ketib qoldi dedi u shunchaki gapni aytayotganday beparvo ohangda qayoqqa ketadi nega ketadi dedim dahshatga tushib o'zimnikilarning yoniga ketayapman uzrimni aytib qo'ying bola otasidan ayrilmasin deb ergashib kelgandim mana bola omon eson tug'ildi soppa sog' men niyatimga yetdim nodirga tayinlang yodgorga men haqimda aslo gapirmasin bilaman ikki qaysarning bolasi albatta qaysar bo'ladi o'g'lim katta bo'lgach meni qidirib sarson bo'lmasin men o'g'lim bilan nodirni qattiq sevaman ularning shu dunyoda yashayotganining o'zi men uchun katta baxt dedi kampir renaning gaplarini so'zma so'z takrorlarkan ko'zidan duv duv yosh oqardi men bu gaplarni tushimda eshitayotganday oyoq qo'lim muzlab ketdi boshim aylandi yiqilib tushmaslik uchun sekin cho'k tushdim men gapini davom etkazdi ijarachi kampir renaga juda o'rganib qolgan ekanman u xuddi ketmaganday narigi xonada uxlayotganday hali zamon uyg'onib yodgorni qo'limdan oladiganday qiynaldim kampir yana allanimalar dedi biroq uning gaplarini eshitadigan ahvolda emasdim bo'lishi mumkin emas rena shunchaki hammasiga qo'l siltab ketolmaydi u jasur ayol sevgisi uchun o'lishga ham tayyor nega ketdi bolani bitta o'zim katta qilolmaymanku mayli edi endi nima qilaman deya boshim qotardi bola chinqirib yig'lab yubordi shundagina o'zimga keldim yodgorni ijarachi kampirga tutqazdimu hozir kelaman degancha ortimga burildim to'g'risi bir shisha aroqni qanday ichib qo'ydim bilmayman bir payt o'rnimdan turay desam boshim aylanadi o'tib ketar degan xayolda ozroq o'tirdim biroq o'tib ketmadi kayfim oshib ko'z oldim qorong'ilashdi go'dakkina dedim o'zimga o'zim gapirib onang seni tashlab ketdi Mana, dadang ham mast agar kampir bo'lmaganida bugun senga kim qarardi qorning ochib dardingni birovga aytolmay yig'lab yotaverarmiding ichgan arog'imning pulini to'lashni ham unutib gandiraklagancha kafedan chiqarkanman tinmay qudranardim bir mahal ortimdan kimdir ko'ylagimni tort qilayotganini sezib qoldim o'girilib qarasam yoshgina qiz turibdi sen sen menga aytchi sevgan odamingdan farz farzand ko'r ko'rsang tashlab ketarmiding dedim unga qiz menga angrayib qaradi hoynahoy ichaverib esi og'ib qolgan bo'lsa kerak deb o'ylagandir ayt dedim hamon bir so'z demay termulib turgan qizga u ko'rsatkich barmog'i bilan bosh barmog'ini bir bar biriga ishqalab menga ko'rsatdi lekin gapirmadi ha sen sen hiq soqovmisan biring tog, tug' tug'ib qochasan boshqang soqovsan hammang bir go'rsan o'zimizning o'z o'zbekka to'g'ri kelmaysan gapim tugar tugamas uning yoniga baqaloqqina bir odam keldi da nima gap deb so'radi bilmadim dedi qiz xorijlik shekilli alla nimalar deyapti tushunmadim o'sha lahzada go'yo yorildim shunaqangi qah qah otib kuldimki ko'zimdan yosh chiqib ketdi axir men o'zbekcha gapirayotganimni o'zim kechirasiz dedim o'zimni bosib olgach baqrayib turgan baqaloqning yelkasiga qo'limni qo'yarkanman mastlikda odam qaysi tilda gapirayotganini ham sezmay qolarkan baqaloqning yuziga tabassum yugurdi chet eldan kelib bizning tilimizni shuncha o'zlashtirib olganingiz uchun aroq sizga tekin istasangiz yana bitta berib yuboraman qaysi mehmonxonaga joylashganingizni aytsangiz yigitlar olib borib qo'yishadi har qalay mehmonsiz bu ahvolda ko'chada yursangiz politsiya boshingizni qotirishi mumkin biznikilar mehmonni xotir tashakkur shah qilishmaydiku yaxshi bilaman taksida baribir -bar ar aroqning pulini to'layman to'g'risi baqiloqqa qancha pul berganim yodimda yo'q ko'z oldimni tuman qopladi yiqilayotganimni aniq tiniq eslayman eslaymanu lekin bironta a'zomni qimirlata olmayman. Xullas, qolgani esimda yo'q ko'zimni ochsam yumshoqqina krovatda yotibman xona ham ajabtovur kim meni bu yerga olib kelganini eslashga urindim koshki eslay olsam boshim lo'qillab og'rir suv ichgim kelardi sekin o'rnimdan turdim eshikni ochib tashqariga chiqmoqchi bo'ldim shu payt eshik ochilib tirjaygancha baqaloq kirib keldi u ko'zimga issiq ko'rindi lekin qachon qayerda u bilan duch kelganimni eslolmadim peshonamni tirishtirgancha unga tikilib qoldim bosh og'rimayaptimi so'radi baqaloq tirjaygan basharasini zig'ircha o'zgartirmay zi og'riyapti dedim men qayerdaman siz kimsiz mehmonimsiz mast bo'lib qolganingizdan so'ng dam olish xonamizga olib kirib yotqizdik yaxshi uxladingizmi ozgina aroq ichib yuborsangiz bosh og'rig'i qoladi men aftimni burishtirdim qo'limni havoda silkitib kerakmas deb ishora qildimda da qayerda yuzimni yuvsam bo'ladi deb so'radim muzdekkina suv chiroyimni ochdi bosh og'rig'i ham qolganday bo'ldi baqaloq bilan xayr xo'shlashib tashqariga chiqdim allaqachon qorong'i tushibdi faqat birozgina yurganimdan so'ng nima maqsadda kafega kirganim nega ichganim xayolimga keldi rena buni sendan kutmagan edim deya nolingancha o'g'limning yoniga ge tezroq yetib borish uchun shitob işte bilan yurib ketdim ijarachi ayol qovog'ini solib kutib oldi qursa sen bolangni o'ylasang bo'larmidi biring tug'dirib ikkinching tug'ib so'ng bechora go'dakni tashlab ketvordinglar shunaqa niyatlaring bor ekan nima qilardinglar norasiddani dunyoga keltirib endi senlarning kasringga qolib bu sho'rlik bir umr azoblanishi kerakmi deya javradi yo'q buni tashlab ketadigan ahmoqmasman o'lsam yaxshisi onasini qidirsang bo'lardi hech kim onasidek mehr bera olmaydi. ichganing bilan foydasi yo'q yoningda turib bo'lmaydi men nima deyarimni bilmay qoldim kampir boplab bu tuzladi buncha sasisan, og'zing oquva trubasimi deyishi ham mumkin edi ku ayadi shekilli Menimcha, azbaroyi yodgorning borligi uchungina shunday qildi chunki u yodgorni juda yaxshi ko'radi aytsa ku ko. bola senikimi olda uyimdan chiq qaytib qorangni ko'rsatma deb bolaga sut kerak dedi kampir hozircha do'kondan olib kelib ichiryapman lekin onasining sutiga to'ymasa bo'lmaydi bor qidir uzoqlab ketmagandir shaharni bilmaydigan buning ustiga yonida hujjati yo'q odamning biron yoqqa ketib qolishi gumon erkaksan o'zingni qo'lga ol xuddi onamdan dakka eshitganday bo'ldim kampirga mehrim yanayam jo'shdi itoatkorlik bilan uydan chiqib ketdim ko'chaga chiqqanimdan so'ng qayoqqa boraman degan o'y keldi xayolimga yarim kechasi ustiga ustak hamma uyda dam olayotgan bo'lsa kimdan nima deb so'rayman kunduz bo'ganda chi renani kim ham tanirdiki falon joyda ko'ruvdim qilib taksiga o'tirdim da bandargohga bordim hamma hammayoqni aylanib chiqdim rena yo'q aeroport vokzalni u bilmaydi o'ylab qarasam bandargohni topib kelish ham dargumon shu paytgacha ijara uydan chiqqani yo'q taksichiga aytsa olib kelib tashlashi mumkin mumkinu ammo orol qaysi tomondaligini bilmaydi ku boshim qotib bandargohdan chiqib mashinalar zuvuillab o'tayotgan ko'cha bo'yida turib qoldim bir mahal yonginamga qop qora jip ilk stormiz berib to'xtadi va eshigi ochilib po'rim kiyingan bir yigit sakrab tushdi da menga yuzlanib bu yerda nima qilib yuribsan dedi baland ovozda seni qidirmagan joyimiz qolmadi uni tanidim jivak uning tan soqchilaridan kamgap yigit haligacha og'iz ochib gapirganini biror marta eshitmaganman vaholanki har kuni qasr yonida ko'rardim salom bersam faqat boshini irg'ab qo'yardi boshqalar bilan ham gaplashayotganiga ko'zim tushmagan tinchlikmi so'radim undan mashinaga chiq borganda bilasan mashinaga o'tirishni ham o'tirmaslikni ham bilmay ikkilanib turib qoldim axir men renani topishim kerak lekin buni unga aytolmayman bunday paytda jivaku bilan necha pullik ishim bor chaqirmasa undan nariga o'tib ketmaydimi aslida nima qilaman shular bilan o'ralashib uyga yetkolik pulim bo'lsa aeroportdagilarning ko'zini shamg'alat qilish qo'limdan kelsa jo'nab ketavermaymanmi buning uchun renani topishim kerak yerning tagidan bo'lsa ham topmasam bo'lmaydi Har qalay, hozircha <hazır> jivaku bilan aloqani uzmay turganim ma'qul nimaga turibsan bo'l tez dedi yigit toqatsizlanib sigareting bormi so'radim yigitga beparvo odamday boqarkanman chekmasdingku hayron bo'ldi u chekkim kelib qoldi mashinada tutunni ichimga tortgandim yo'tal tutib qoldi mashinani yelday uchirib ketayotgan yigit kuldi og'ayni uddalagan chekadi u ming bor haq edi har bir ishning ustasi bor biovgkbi koriga zinhor burningni tiqma kesib olishadi kesiboihadiqasrga kirishim bilan ko'zoynakka duch keldim vaqt allamahal bo'lgan shu bois uning bu yerdaligidan ajablandim va ayni paytda sergaklandim ham xayrli tun deya o'shayib o'zbekcha gapirdi u tushunmadim dedim men tailand tilida iltimos o'zingizning lahzangizda gapirmasangiz shunaqami ayyorona boqdi u tailandchani yaxshi bilsangiz kerak har qalay boshqalar bilan gaplashyapsiz ku bilasizmi men hatto birinchi marta qachon ishtonimni qo'llab qo'yganimni ham yaxshi eslayman o'shanda ikki kunlik chaqaloq edim xotirangizga balli lekin men haqiqatan siz gapirayotgan tilni tushunmayman hayronman nega menga umrimda eshitmagan nahotki men bunday deb o'ylamayman yaxshisi yuring sizga bir narsani ko'rsataman ehtimol o'shandan keyin bir birimizni tushunarmiz jivaku janoblari qidirayotgan ekanlar shunga uning xabari bor deb u gapimni bo'ldi Nachora, u xabardor ekan qani boshlang Biz zalning o'rtasidan kesib o'tib chap tomondagi oppoq eshikdan ichkariga kirdik uncha katta bo'lmagan shinamgina xona to'rda ekrani katta televizor <laughs> o'rtada aylana stol yumshoq kursilar xonaga mos qandil xullas maza qilib dam oladigan joy trek ko'zoynak televizor tagidagi video videomagnitofonga kasseta qo'ydi va meni kursiga o'tirishga taklif qildi uning qilayotgan ishiga hayron bo'lib ko'rsatilgan joyga o'tirdim televizor ekrani yorishdi va o'sha men biladigan odamlarning ichki a'zolari chavaqlanadigan tex ko'rindi yerto'la yo'lagi Kozoynek pildirab ketyapti ortidan dovdirab atrofiga olazarak boqqancha yoshgina yigit boryapti ular maxsus xonaga kirishdi ko'zoynak kirisdiyigitchaga kutib turishni aytdi va o'zi ichkariga kirib ketdi etim ushdi vujudimda titroq turdi tishlarimni bir biriga bosib zo'rg'a chidab o'tiribman chunki o'sha soddagina hech narsadan xabar yo'q yoshgina yigit men edim xo'sh dedi ko'zoynak menga o'g'irlab, televizor ekranida ko'ringan yigitcha qochib ketishga ulgurganidan so'ng biror nimani eslaganday bo'ldingizmi afsuski hech vaqoga tushunmadim hm. deb u kursiga suyandi oynagini olib toliqqan ko'zlarini uqaradi menimcha siz bugun uxlamaganga o'xshaysiz dedim unga kulib qararkanman siz haqsiz odatim shunaqa o'sha siz televizorda ko'rgan yigit qochib ketgandan so'ng bir hafta o'zimga kelolmaganman umrimda bir martagina xatoga yo'l qo'ygandim o'shanda endi uni tuzatish vaqti kelganga o'xshaydi men uning nimani nazarda tutayotganini yaxshi anglab turardim bu shaytonning qarindoshi jivakuga men haqimda bor gapni aytgani ham kunday ravshan shuning uchun ham jivaku meni bundan chiqdi hukm o'qilgan oliy hukm o'lim jazosi yo'qsa ko'zoynak xatosini tuzatish haqida gapirmagan bo'lardi demak ishni birinchi bo'lib men boshlashim kerak Kutilmaganda tuyqusdan. Afsuski, dedim ko'zoynakka tikilib o'zbek tilida xatoni tuzataman deb yana bitta xatoga yo'l qo'ydingiz ya'ni niyatingizni aytganingizni o'zingiz ham payqamay qoldingiz chamamda rubenning in gapiga quloq solish kerak edi chunki odam charchaganida hushyorlikni yo'qotib qo'yadi. Yomon jahllangan ekanman ko'zoynakning jag'idan ushlab chap yelkasi tomonga bo'ynini shunday qattiq qayirdimki bechora ovoz chiqarishga ham ulgurmadi faqat bo'yin suyaklarining qisirlagani eshitildi xolos shu bilan necha yillardan beri odam o'ldirishni o'ziga kasb qilib olganlardan bittasi daf bo'ldi harakatni vaqtida boshlagan ekanman ishni bitirib o'rnimdan turishim bilan eshik ochilib bir to'da barzang yigitlar yugurgancha kirib kela boshlashdi hammasining ichkariga kirib borishini kutish ahmoqlik bo'lardi shu bois hujumni boshlab yubordim uchtasini yerga ag'darishda muammo tug'ilmadi shunaqangi tez harakat qildimki ba'zan mushtimni qaytarib olishimga ulgurmasimdan oyog'im boshqa birning biqiniga yuziga tegardi albatta ular mening qanday jang qilishimni bilishardi biroq ko'pchilik bo'lib eplab tashlaymiz degan xayolga borishgan shekilli birortasi ham o'zi bilan quoladi shunisi menga ish berdi ochig'i oroldan ketganimdan beri bunchalik huzurlanib mushtlashmagandim rosa chigalim yoziladigan bo'ldi degan xayolda hech qiyinchiliksiz raqiblarimni yer tishlataverdim adashmasam ulardan to'rt nafari qolganida ikkinchi guruh eshikdan yopirildivtotbi men faqat birinchi kirganining burniga tuflimning tovoni bilan tepishga ulgurdim buni ko'rgan sheriklari avtomatlarni menga to'g'ilashdi va men urushdan to'xtadim o'ncholi yigit doira bo'lib turib olishgach eshikdan jivaku bilan ruben kirib keldi jivaku yigitlarning polda cho'zilib yotganliklarini ko'rib qarsak chaldi boplading meni yana bir marta qoyil qoldirding bilaman sen manavlarni ham bir yoqli qilib tashlaysan agar joy kengroq bo'lsa dedi u ruben esa yaqin turganimga ham qaramay qadrdoni ko'zoynakning yoniga kelib uning tomoq tomirini ushladi va menga qaradi uning rangi oqargan ko'zlari olaygan edi jivaku baqirib yubordi u alamiga chidolmay nimaga qarab turibmiz otish kerak bu iflosni Shoshma. dedi jivaku sigara tutgan qo'lini yuqoriga ko'tarib hali erta undan ko'ra o'zingning joningni o'yla bo'qieb uning yoniga oldingmi maqsading nima dedim jivakuga o'qrayib xuddi shu narsani men sendan so'ramoqchi edim axir men sening yoningga bormaganman o'zing kelgansan to'g'risi qanotimga bunchalik tez kirib olganingga o'zing ham hayron bo'lgandirsan seni elektr stolga o'tqazgandim agar o'shanda sinovdan to'la o'tganman desang adashasan ortingdan poylagan yigitlarning bir safar abjag'ini chiqargan bo'lsang boshqa payt adashtirib ketding shunday qilishingga aslo shubham yo'q edi lekin taylandda tailandda va unga birorta kimsa qarshi chiqolmaydi hatto eng katta amaldor ham jivakuning gapi ikki bo'lmasligi shart mana shuni unutding ajoyib go'zal xotining bor ekan mana ko'rdingmi ma? hamma narsani bilaman demak sen mening ko'zimni shamg'alat qilib ishimni bitiraman deb qattiq adashgansan xotiningning ismi rena shekilli sendan kam urishmaskan bular osmondan tushdimi deb yurgan ekanman buni qara bizga uzoq bo'lmagan kichkinagina orolchada ninzalar yashashar ekan. titrab ketdim qo'llarim musht bo'lib tugildi bir zum ko'z oldim qorong'i tortdi shunday esa da de o'zimni bosdim rena qani dedim asabiylashib xotinchang kerakmi marhamat deb jivaku orqasiga bir qarab qo'ygan edi yugurdaklardan biri chopqillab keldi da videomagntofondagi kassetani olib o'rniga qo'lidagi kassetani tiqdi ekranda qo'li bog'langan og'ziga yelim qog'oz yopishtirilgan rena ko'rindi u tinimsiz tipirchilar biroq arqondan qutulib ketolmasdi h ko'zidan oqayotgan yosh shundoqqina ko'rinib turardi ichim kuyib ketdi uning ahvolini ko'rib yig'lab yuboray dedim biroq ne bo'lganda ham o'zimni bosishim shartligini anglab turardim turardimjvau ekranga qarab ora sira shiftga ham bir kur nazar tashlab qo'yayotganini payqab qoldim u yerda ikkita biri yashil biri qizil chiroq bor edi. hozir qizil chiroq yoniq Qiziq. bu nimani bildiradiki jivaku unga ko'z tashlayapti darrov jivakuga tikildim shunda uning burni tagida kichkinagina xolni ko'rdim ilk marta u bilan ko'rishganimda bunaqangi hol yo'q edi qo'yib yubormasanglar birontang ham tirik qolmaysan dedim po'pisa qilib bizni o'ldirish uchun avval o'zing tirik qolishing kerak deb iljaydi u ovozda ham o'zgarish bor bu mutlaqo boshqa odam Jivako emas shu paytgacha e'tibor bermagan ekanman darrov shifga qaradim qizil chiroq yonib turibdi Jivako boshqa joyda turib kuzatyapti bu nusxa uning qiyofadoshi bo'lishi kerak agar hozir men uni garovga olsam qurollanganlar menga qo'shib jivakuning qiyofadoshini ham otib tashlaydi demak yutqazaman deya taxmin qildim da nima istaysizlar mendan ana xotinimni ushlabsizlar men ham qo'llaringizga tushib turibman ayting hurmatli xo'jayin qaysi tilagingizni bajarayin dedim darrov aqlli bola bo'lib qolding a bilardim esing tez kirishini deb u ko'rsatkich barmog'ini yuqoriga ko'targan edi qurollangan yigitlardan ikkitasi yugurib yonimga keldi da qo'l oyog'imni kishanladi so'ng ulardan biri qo'lidagi avtomatning qo'ndog'i bilan qornimga chunonam tushirdiki bukilib qoldim yaramas dedim alamimdan bo'g'ilib olib chiqinglar dedi juvaku ikki yonimdan ikki barzangi yetaklayotganida shiftga qaradim va u yerda yashil chiroq yonganini ko'rdim boshqa xonaga olib o'tishdi u yerda stolga bog'langan hamma yog'i chandib tashlangan rena o'tirardi nega dedim unga norozi boqib bizni kimdir sotibdi javob qildi rena og'zidagi yelim qog'oz olib tashlangandan so'ng nahotki shunday deb o'ylasangiz xonim men ovoz kelgan tomonga qaradim ha bu haqiqiy jivaku edi uning burni tagida hol yo'q ovozi ham boshqacha bundan chiqdi men kulib yubordim alamli kulgu dedi sjuvaku sigarasini tortib va o'zi uchun qo'yilgan yumshoq kursiga o'tirdi haqiqiysi dedim men jilmayib sizni ko'rganim uchungina kulyapman baribir sizning yuzingiz boshqacha nimaga shama qilyapsan o'zingiz bilmadingizmi shu gapni aytishim bilan qornimga yana bir marta avtomat qo'ndog'i bilan urishdi avval bukilib so'ng polga yiqilib tushdim ammo azbaroyi renaning borligi uchungina ingramadim og'riq juda ham kuchli edi rena baqirib yubordi tegmanglar meni o'ringlar!" dedi u qayg'urma dedim og'ir nafas olarkanman unaqa qattiq tekkani yo'q shu gapni bekor aytibman jivakuning uch to'rt shotiri tepkilashga tushib ketishdi oyoq qo'lim bog'liqligidan himoyalanolmay hamma zarbalarni qabul qilaverdim bu bo'ron taxminan 2 daqiqalar davom etdi jivaku ishora qildi shekilli tepkilayotganlar to'xtashdi maromiga yetdimi dedi sjivaku hiringlab va men javob berishga ulgurmasimdan shotirlarga xonimchasining yoniga o'tqazinglar deya buyruq berdi rena bilan yonma yon o'tiribmiz aft basharam qonga bo'yalgan qovog'im shishib ketgan shekilli ko'z oldimni bekitib qo'ygan rena yelkamga peshonasini tiradi mayli meni o'ldirsinlar edi sen nega taslim bo'lding axir ikkimizdan bittamiz tirik qolishimiz shart ku dedi yig'lamsirab jivaku insofli odam dedim dushmanimga qarab iljayar ekanman. ikkalamizni ham omon qoldiradi afsuski shunday qilardim sen boshqacha odam bo'lganingda endi bo'lsa qiynalib o'lasan adashdim qiynalmaysan bitta dori tamom ishing bitadi yuraging kerak bizga mijozlar so'rashyapti şey nahotki osongina o'ldirib qo'ya qolsang yo'q osongina emas sen uchun sovg'a bor aytmoqchimanki faqat sen adashib borib qolgan oroldagina emas boshqa joylarda ham ninzalar yashashadi lekin senga o'xshaganlardan ming marta aqlli ular xullas o'shalardan biri bilan mushtlashasan yengsang biror yarim soatcha ko'proq yashaysan bo'lmasa ortingdan xotinchangning yetib borishini kutaverasan albatta sen ketganingdan keyin u mening to'shagimning yumshoqligini sinab ko'radi ha aytmoqchi o'g'ling ota onasiz yasholmasa kerak shuning uchun o'zimga o'g'il qilib olaman qolganini o'zing tushunib olaver tomirlarim bo'rtib ketdi qo'lim sal bo'shasa edi bu marazni tug'ilganiga pushaymon yedirardim ingrab ko'zimni yumdim qulog'imga jivakuning qahqaha otayotgani eshitilib turardi burdalayman deb o'kirdim telbalarcha sog' qo'ymayman xonaga mendan novcharoq qisiq ko'zli oppoq yaktak kiygan yigit kirib keldi shu ondayoq avtomatlarni menga to'g'irlashdi va jivakuning ikkita odami qo'l oyog'imni bo'shatib o'zlari chetga chiqishdi hali o'rnimdan turishga ulgurmay bo'ynim bilan gavdam aralash tekkan tepkidan orqamga gursillab qoladim buni ko'rgan jivaku chapak chalib yubordi unga atrofidagilar ham qo'shilishdi ko'z oldim bir lahza xira tortdi va ayni shu mahal tuman orasidan oqsoqol chiqib keldi tur o'g'ling rena mening avlodim sen ularni asrab qolishing shart yovvoyilarcha o'kirdim va sakrab oyoqqa turdim raqibim shuni kutib turgan ekan ko'kragimga tepdi suyaklarim qisirlab ketdi nafas olishim og'irlashib yana ortimga renaning yonginasiga gursillab yiqildim bu safar hushim o'zimda edi faqat nafas olishim og'irlashgandi jivaku qah qah otib kuldi so'ng birdan kulgidan to'xtadi yaramas deya baqirdi meni tomoshadan mosuvo qilyapsan joning yo'q ekan nima qilarding g'o'dayib yo'lbars o'ldir uni men turishga o'rnayotib rena o'tirgan stol orqasidagi arqonning tuguniga ko'zim tushdi va shu zahoti yashin tezligida uni tortib yubordim da juda yaqinimga kelib qolgan raqibimning oyog'iga tepdim u buni mutlaqo kutmagan ekan o'tirib qoldi endi boshlaymiz dedim joyimda bir ikki sakrab raqibim iljaydi va o'tirgan joyida bir qo'liga suyanib ikki oyoqda men tomonga otildi bu safar qochib qoldim u ham garchi zarbasi mo'ljalga tegmagan esa da mushukday oyoqda tik turdi ammo mening mushtim shu zahoti uning yuziga tegdi dushmanim yiqilish o'rniga yonlamasiga ikki marta uchib aylandi bu taktikani juda yaxshi bilaman endi u sakrab orqaga qaytadi. Shunday bo'ldi ham. Ammo raqib zarbasi havoni ishg'ol qildi xolos. Qo'l jangi xolosjangiqizigandan qizib ketdi goh men uni yiqitaman gohida uning qo'li baland keladi bu orada renaga ko'zim tushadi u boyagiday menga kaltak tushganida baqirib yubormas tinimsiz arqondan bo'shaishga urinardi demak men mumkin qadar jangni cho'zishim kerak raqibim unchalik kuchli emas tayyorgarligi sustroq ekan agar uning o'rniga siyohiy bo'lganda bormi boallaqachon meni jo'natardi rena arqonni to'la ichganiga ko'zim tushdi ich İç ichimdan quvonib kuchimga kuch qo'shildi va harakatimni tezlashtirdim raqibim zarbada adashganidan foydalanib jigariga bor kuchim bilan urdim u bir metrlar chamasi yuqoriga ko'tarilib gursillab polga quladi va shu ondayoq jon berdi hammaning ko'zi unda haykaldek qotib qolishgandi bundan rena ustalik bilan foydalandi va o'tirgan stoli bilan yonganasida turgan qurolli yigitning boshiga qarsillatib urdi da ikki marta salto qilishda jivakuning yonida paydo bo'ldi va uning hassasini tepib yuborib bo'yniga pichoq tiradi odamlaringga ayt dedi u tahdidli ovozda qo'llaridagi o'yinchoqlarni tashlashsin ayt aytganini qilinglar xirillab buyruq berdi jivako uning shotirlari bir zum ikkilanishdi ammo jivak uning tomog'idan qon sizib chiqa boshlaganini ko'rgach qurollarni otib yuborishdi men avtomatlardan birini oldim va shoshilmasdan jivakuning yigitlariga qarata tepkini bosdim hali hamon qaynagan qonimning tafti bosilmagandi ko'zimga hech narsa ko'rinmas avtomatni tinimsiz tarillatardim jivakuning shotirlari xuddi o'rlayotgan pichanday qatorasiga qulashardi o'q tugab avtomat chiqillab qolgandagina to'xtadim qarasam jivakuning ham odamlari qoniga bo'yalib yotibdi qo'limdagi qurolni uloqtirib renaning yoniga bordim va uning yuzidan o'pdim shunda uning titrayotganini sezdim pichoq ushlagan qo'li tortilayotgandi jivaku jon talvasasida yolvorishga tushdi iltimos o'ldirmanglar o'ldirmanglar nima istasanglar hammasini bajaraman o'ldirmanglar u o'ldirmanglardimen renaning qo'lidan pichoqni asta bo'ldi bular endi meni o'ldirmaydi deb o'ylagandi shekilli adashgan edi men faqat menrenaning odam o'ldirishini istamagandim jivakuning boshi uzilib ketdi buni g'ayri ixtiyoriy ravishda qildim rena bo'ynimga osilib yig'lab yubordi mana mana dedim hansirab hammasi ortda qoldi endi ketamiz ketamiz shu mahal xayolimga ruben keldi va birdan o'lib yotganlarga birma bir qarab chiqdim ularning oida ruben yo'q edi rena deb bag'rimdagi juvonning yelkasidan ushlab yuziga qaradim bittasi qochibdi qochsa undan nariga o'tsin ular yodgor haqida gapirishgandi shoshilishimiz kerak biz bittadan avtomatni qo'lga olib tashqariga otildik Jiva kuning odamlari hali ko'p ekan qasr ichida tashqarisida ularga duch keldik ichaqqonligimiz qurolimiz ish berdi va darvozagacha omon eson yetib oldik tansoqchilaru qorovullarning birontasini ham tirik qoldirmadik. Adashmagan ekanman. ruben to'g'ri ijara uyimizga boribdi ichkariga kirganimizda yodgor big'illab yig'lar uning mushtdek boshchasiga to'pponcha tiralgan edi ijarachi kampir bo'lsa devor tubida ko'zlar yumuq holda yotardi agar bolaga bir narsa bo'lsa zotingdan birortasi ham tirik qolmaydi deb baqirdim ruben iljaydi so'ng to'pponchasini yuqoriga ko'tardi da aylantirib o'ynadi va bir chetga irg'itib yuborib bolangni o'ldirish niyatim yo'q edi faqat seni birozgina to'xtatib turmoqchi edim shunga ruxsat berar u gapini oxirigacha ayta olmadi rena uning basharasiga shunaqangi tepdiki bechora ruben uchib borib devorga gursillab urilib polga quladi shu bo'yi qimirlamay qoldi rena yugurib borib yig'layverganidan ovozi xirillab yuzi qizarib ketgan yodgorni qo'liga oldi mahkam quchoqlab o'pdi ona hidini chaqaloq sezdi shekilli yig'lashdan to'xtab kichkinagina og'izchasini ochgancha ko'krak qidira boshladi ko'zlaridan duv duv yosh oqayotgan rena darhol uning istagini bajo keltirdi men tik turgan joyimga sekin o'tirdim yutoqib emayotgan go'dakni o'g'ilchasining boshini silab unsiz yig'layotgan ayolimni kuzatdim ularning bu holatini hech narsaga tenglab bo'lmasdi dunyoni bir tarafga qo'yib ikkinchi tomonga bolasini emizayotgan onani qo'ysa shubhasiz tarozi pallasining og'ir tomonini ona bilan bola egallaydi rena bilan yodgorning holatini ko'rib ich iç ichimdan bir narsa chirt etib uzilganday bo'ldi o'zimning ularga daxldorligimdan qanchalik quvonganimni ta'riflab berolmayman menimcha buni faqatgina ko'rish va his qilish lozim qorni to'ygan chaqaloq pishillab uxlay boshlagach rena uni karavotga ohista yotqizdi da stol ustida turgan pichoqni qo'liga oldi uning niyati ayon edi rubenning kallasini sapchaday uzmoqchi to'xta dedim uning yo'lini to'sib avval o'ziga keltiraylik hisob kitob qilaylik osongina o'lib ketmasin qanaqa hisob bu itdan tarqaganning qay tarzda jahannamga ketishi meni qiziqtirmaydi men uchun o'lsa bo'ldi yo'q qiziqqonlik qilma ikkilanib qolganidan foydalanib uning qo'lidagi pichoqni oldim rena bo'ynimdan quchdi yu ho'ngrab yig'lab yubordi iltimos bu yerdan tezroq ketaylik orolga olib borib tashlasang ham mayli faqat bu yerdan ketay iltimos ketamiz hammamiz ketamiz shu mahal kampirning inqillagani eshitildi voy dedi rena unga ko'zi tushib va darhol borib ijarachi ayolning boshini ko'tardi kampir hali o'ziga kelmagandi suv suv kerak bunga dedi rena qichqirib boshidan suv quyib yuzini ho'l latta bilan artganimizdan keyingina kampir ko'zini ochdi va xayriyat dedi pichirlab shu ondayoq uning ko'zidan yosh sizib chiqdi yodgor yodgor Ijarachi kampir ona so'zini eshitgach battar to'lqib ketdi va madorsiz qo'llari bilan renani quchoqladi. yuzidan o'pdi men bu manzaraga ortiq qarab olmadim. ko'nglim buzilib ko'zimga yosh keldi o'zimni chalg'itish uchun rubenning tepasiga borib tomirni ushlab ko'rdim uning yuragi urayapti. demak o'lmagan. Rena, dedim ortimga o'g'irlab. Sizlar o'tinglar. Rena avval kampirni siyab narigi xonaga o'tkazdi so'ng yodgorni olib ketayotib bu yerda qon to'kilmagani ma'qul dedi u bu gapni eshik tomondan ko'zini uzmasdan aytdi bilaman u hali beri o'ziga kelmagan men bo'lmasam rubenni uning o'zi hoziroq biryoqlik qiladi faqat kampirdan istihola qilyapti xolos umrimda eng yomon ko'radiganim battonlik qaroqchilik yolg'onchilik aldamchilik ko'zbo'yamachilikdan o'zga narsani bilmaydigan nokasning boshidan suv quydim uning nafas olishi tezlashdi o'ziga keldi ammo u ko'zini ochishga shoshilmasdi demak shu holidayam o'ylayapti ehtimol hozir qayerdaligini bilmas balki uyqudan uyg'onayapman degan xayolga borayotgandir biroq ne, ne bo'lgan taqdirda ham hozir o'ylayapti jivakuning allaqachon o'lganini unutgandir undan yana qanday foydalanishni rejalashtirayotgandir ko'zingizni oching janob dedim mumkin qadar yumshoq gapirishga o'rinib. ruben cho'chib tushdi da boshini ko'tarib u yoq bu yoqqa qaradi so'ng m mmm, deb ko'zini yumdi makkorlik ham ev bilan bo'lsa ishonarli chiqadi dedim xuddi u bilan ham suhbat odamday yoniga o'tirib boshim qattiq og'riyapti nega bunaqa bo'lganini ham eslolmayapman bu yerga qanday holda kelganingiznichi uniyam eslolmaysizmi onasining ko'kragidan boshqa narsani bilmaydigan go'dakning boshiga to'poncha tiraganingiz ham yodingizda yo'qmi qarib churib qolgan kampirni urib hushidan ketkazganingizni yodingizga solishim kerakmi tushunmadim bu mening tabiatimga zid ku nahotki shularning barini men qilgan bo'lsam men madaniyatli odamman Juda e ham madaniyatliman birovga qattiq gapirishni ham eplay olmayman oog'obrey shu paytgacha doim meni sensirarding. sirarding darrov tiling o'zgarib qoldimi hatto birga ishlaganimizni ham esingdan chiqargandirsan Jivako degan odamning xizmatini qilganlaring unga yo'l yo'riq ko'rsatganlaring odamlarning ichak chavog'ini afrikaga jo'natganlaring bularning bari menimcha tushingda bo'lgandir axir sen nihoyatda halim birovning burnini qonatmagan madaniyatli ku shundaymi rubenning kipriklari qoshlari chimirildi peshonasi pirpiradiesimda esimda bari lekin boshimni qattiq urgan ekanman og'riq bilan bo'lib hammasini unutibman akkalaringning hammasi haqiqat lekin men jivakuni yomon yo'ldan qaytarib biznesga undab yurgandim oxirgi paytlarda bunga qisman erishgandim ham o'zing bilasan avvallari u faqat narkotika bosqinchilik bilan shug'ullangan keyingi paytlardachi odam so'yish bilanmi o'zingni oqlamay qo'ya qo'yaqol hamma kirdikorlaring ma'lum shunday ekan o'limingga tayyorgarlik ko'raver shoshma maqsading meni yo'q qilish bo'lsa ulgurasan mening biznesim bor ekvatorial gvineyadagi neftning sakson foizini men sotaman qolgan yigirma edi demak afrikalik podsho neftini faqat senlar orqali sotgan evaziga unga odam go'shti yetkazib bergansanlar podsho ekan o'zining davlatida odam qurib qolibdimi u osiyoliklarning go'shti mazali degan tushundim qancha puling bor shunday deyishim bilan birdan ruberning yuzi yorishdi ko'zlarda umid uchqunlari porladi hozircha ikki milliarddan ortiq yarmini beraman senga hammasini sen podshoning qolgan neftini sotib yana oldirsem, Hoş, deysan, yaki... aman, pul yig'ib olaverasan buncha pulni yiqqunimcha 15 yil umrim ketdi hozir o'ldirsam yiqqan pulingning sariq chaqalik qimmati qolmaydi xo'sh nima deysan o'ldiraymi yoki jonim omon kallam ishlab turibdi pul topish qo'limdan keladi mayli jonimni o'z pulimga sotib olaman men qah qah otib kulib yubordim narigi xonadagi rena kelib eshikdan mo'raladi unga ketaver degandek qo'lim bilan ishora qildim so'ng rubenga yuzlanib meni sotib olding shundaymi lekin o'ylab qarasam pullaring kamlik qilarkan dunyoning eng katta boyi bo'lishim kerak dedim menda boshqa pul yo'q deya qovog'ini uyib oldi rubin unda mening ham ilojim yo'q seni o'ldiraman pullardan quruq qolarkansan lekin aytib qo'yay men o'lib ketganim bilan pullarimga ega chiqolmaysan qolaversa udda biron qondoshim bor u bankir pulimni qanday qilib o'ziniki qilib olishini biladi uchiga chiqqan firibgar doim ishini puxta qiladi ming tekshirganing bilan baribir aybini topolmaysan aslida bizning hammamiz usta moliyachilarmiz hov usta moliyachi gapimiz cho'zilib ketdi deb uning ikki qosh orasiga muz tushirmoqchi bo'lganimda u teodorning qo'lida bir yuz yigirma uchta osiyolik bor ularning hammasi hozircha tirik ularni qutqarishning yagona yo'lini faqat men bilaman men o'lsam ular ham o'lishi tayin bir yo'la bir yuz yigirma to'rtta odamning jon taslim qilishiga rozimisan ulardan faqat bittasininggina bo'ynida tog'day gunoh bor boshqalari begunoh yana to'qqiztasi o'n yoshga ham kirmagan go'dak degancha labi labiga tegmay chuldirab ketdi kim u teodor deganing nima ish qiladi nega shuncha odamni o'ldirib yubormoqchi afri ekvatorial Gvineya degan kichkinagina davlatning prezidenti odamxo'r shundaymi dedim jahlim chiqib ketganidan mushlarimni tugib Ha. javob haruben menga tikilib boshim qotib qoldi bundan bir necha daqiqa oldin ruben yodgorning boshiga to'pponcha tiragani ko'z oldimga keldi a padar la'nati shayton malayning qo'lidagi go'daklarning ota onalari qon bo'lib farzandlarini qidirishayotgandir ko'pchiligi farzand dog'ida og'ir kasallik orttirib olgan bo'lishsa ham ajabmas otam ham kutaverib adoy tamom bo'lgan ku qanday boriladi u yoqqa so'radim rubendan rubenning yuziga qon yugurdi labida nim tabassum paydo bo'ldi aftidan tirik qolishga umidlandi aslida ich iç ichidan sen kim bo'psan mening oldimda bitta seni chuv olmasam nima qilib olti nuqtani ko'tarib yuribman degan xayolga borgan bo'lishi ham ehtimoldan xoli emas paroxodda o'n ikki kunlik yo'l dedi ruben irjayib sening qochib ketishing yoki menga qarshi biror fitna qo'llashing uchun yetarli vaqt nimalar deyapsan sening qanchalik kuchga ega ekanligingni ko'rdim ku bir marta o'limdan qutulib qolib yana ajalga duch bo'lishdan menga nima foyda Yaxshi, sening ishingni bitirib beraman da o'zim ham tinchgina biznesimni qilib yashayveraman o'ylab qarasam haligacha uylanmabman to'g'ri har bir davlatda bittadan xotin o'rnini bemalol bosadigan ayollarim bor biroq ular shunchaki ko'ngil xushligi uchun samolyotda uchamiz lekin u yoqqa reys yo'qda nigeriya orqali o'tishimizga to'g'ri keladi nigeriya orqali bo'lsa nima qipti afrikaning bir ikki ham mundoq tomosha qilaylik yana qancha yashaymiz? Bu xudoga ayon ruben jimib qoldi. O'ylayapti makkor. Ustozim Orol oqsoqoli har qanday soddalik ortida ham makkorlik bo'lishi mumkin ayrimlar soddalikni qurol darajasiga ko'targan Bunaqangi soddalikdan ehtiyot bo'lish lozim raqibing o'zini qancha sodda tutsa demak sen ham sodda bo'lishing kerak achchiqni har doim achchiq kesib kelgan ehtimol shirinlik ziyon keltiruvchi narsaga aylangan mahal uni shirinlik bilan davolash kerakdir biroq soddalik bilan go'llikni aralashtirib qo'ymaslik lozim axir oq bo'yoqning ham turi ko'p bo'ladi degan edi ruben shohni da o'ziga bo'ysundira olgan odam u bilan qancha ko'p gaplashsang shuncha ko'p adashasan shu boisdan ham undan javob kutib o'tirmay kamarimni yechdimda, oyoq qo'lini bog'lab o'zim xonaga o'tdim. Rena menga savol nazari bilan qaradi men qovog'imni uydim va tusimni o'zgartirmagan qo'yi, sen u marazlarning orasida nima qilib yurganding deb so'radim aslida u bilan maslahatlashmoqchi edim biroq ijarachi ayolning oldida bunga tilim bormadi sen ishni cho'zib yuborganing uchun yordam bermoqchi edim shunga xolamga yana ijarachi ayolga bir qarab oldi so'ng xola deb kampirga o'zimni tag'in begona ko'rsatib qo'ydim deb o'yladi shekilli gapini to'g'irladi onamga yolg'on gapirib chiqib ketdim lekin ular allaqachon ayg'oqchi qo'yib ulgurishgan ekan shaharni bilmasligim pand berdi o'zing ham shu paytgacha tuzukroq aylantirmading odam siyrak joyda bir kishi yuzimga nimadir sepib ketdi boshim aylanib ko'zim tindi bor voqea shu qo'lingdan har balo kelishiga shubham yo'q ammo bu yerlarni tuzukroq bilmaysan osmondan tushgandaysan agar yana bir marta o'z qilsang o'zingdan qilsgk shunday dedimu kulgim qistadi axir unga kuchim yetmasdi to'g'ri u menga qarshi hech narsa qo'llamaydi biroq jang san'atini mendan o'nchandon ko'proq o'zlashtirgan iltimos dedi ijarachi kampir urushmanglar rena miyig'ida kuldi va quchog'idagi yodgorni balandroq ko'tarib yuzini to'sdi baribir dedim men kampirga qarab jiddiy gaplashib olmasak bo'lmaydi agar hozir gaplashmasak o'z o'zboshimchalik orqasidan boshqa falokatlar ham kelishi mumkin siz bolani olib turing biz oshxonaga o'tib gaplashamiz Lekin ayol yana e'tiroz bildirmoqchi edi siz xavotirlanmang deya birdan uning gapini bo'ldim. Renani bag'rimga bosdim sochlarini siladim yuzidan o'pdim u ko'zlarini yumib oldi birozdan keyin kipriklari orasidan yosh sizib chiqdi qiynaldingmi so'radim undan shivirlab rena avvaliga yo'q dedi bosh chayqab so'ng seni kaltaklashayotganlarida qattiq qo'rqdim dedi hammasi ortda qolib ketdi yana ozgina sabr qilsang keyin yurtga ketamiz tamom ku yana nimani boshlamoqchisan rena quchog'imdan chiqdi va ajablanib yuzimga qaradi senga nima deb tushuntirsam ekan hech narsa deb agar meni ota onangning yoniga olib borishni istamayotgan bo'lsang hech tortinmay aytaver qaytib ketaveraman izimga nimalar deyapsan bu itdan tarqaganlarning qo'lida yuzdan ziyod odam tutqunda ekan orasida go'daklar ham bor ularni ham ota onalari sen uni ona hali o'ldirmadingmi yo'q nega boshqa ish chiqib qoldi xullas uzog'i bilan yana bir oy bu yerda yashashingga to'g'ri keladi undan keyinyuzgoqib tushgan ko'z yoshlarini arb men ruben bilan gaplashdim faqat bu safar uning fikrlariga takliflariga quloq tutmadim salgina izmalik qilsa gapini bo'ldim ora sira po'pisa ham qilib qo'ydim shundan so'ng qolgan qutgan tanishlaringa telefon qilasan rena ikkalamizga pasport tayyorlaydi hozir gaplashasan birorta ham begona so'z ishlatmaysan O'qtingmi? qolgan narsalarni keyin aytaman dedim tahdid bilan ruben bajonidil rozi bo'ldi endi uning imkoniyatlari Ayni paytda kengayayotgandiayni ham. Chunki bizda hujjat bo'lgach ko'p ishlarni uning ko'magisiz ham qilverishimizga imkon Uning qo'lini bo'shatdim ruben menga bir qarab qo'ydida, bilagini uqalab chuqur nafas olgach raqam terdi sezib turibman gapirayotganida ich iç ichidan qanday ahvoldaligini bildirmoqchi bo'lyapti shu bois ba'zan tovushi ko'zi yoshga to'lgan shunday bo'lsa da buyruq beryapti trek ertaga dedi ruben telefonni o'chirar ekan soat 3 ga tayyor bo'ladi yarim soatdan keyin quyosh supermarketi yonida rena ikkalangizni kutadi u 45 yoshlardagi sochi oppoq novcho qo'ygan, oppoq kostyum shimda bo'ladi. ruben so'roqqa hojat qoldirmagandi aftidan mening ertaroq ketishimni istayapti men borib kelgunimcha u biror qabiqlikni rejalashtirib qo'yadi ko'ramiz rejasi qanchalik pishiq bo'lar ekan. telefonni qo'ldan olib qo'l oyog'ini kishanlab qo'ydim da renaning yoniga bordim va jilmaygancha shahar aylanib kelishni taklif qildim rena avvaliga hayron bo'ldi keyin asabiy holatdan hali chiqolmagani ozgina dam olishi kerakligini aytdi yuraver yo'l yurakay, o'zim kayfiyatingni ko'taraman axir bizga hujjat kerak ku deya bag'rida yutoqib emayotgan yodgorning burnini chimdib qo'ydi. hujjat nima u ilgari politsiya so'raganda ham tushunmagandim o'shanda gipnoz bizga ish bergandi orolda hamma bir birini taniydi Lekin bu yerlarda samolyotga chiqayotganingda hujjating bo'lmasa qo'yishmaydi axir biz uygacha piyoda bormaymiz ku aytilgan joyda odam siyrak ekan shu bois bizni kutib turgan nusxani topishimiz qiyin bo'lmadi ko'rishganimizdan so'ng u rena ikkimizga boshdan oyoq razm solib chiqdi da keyin suratga oldi so'ng nima deb ism qo'yay deb so'radi o'zing bilasan faqat odamning tili aylanadigan ism bo'lsa bas dedim unga qarab jilmayarkanman deya u ortiga burilib ketdi oradan ikki kun o'tib men bilan renaning hujjatlarimiz taxt bo'lgach endi biz istalgan davlatga samolyotda ucha olishimiz mumkin edi men ilk bor bu yerga kelib o'lib ketishimga ozgina qolgan maskanga bordim bilaman jivakuning yo'q qilinishi ko'zaynakning o'ldirilgani rubenning yo'qolib qolishi u yerdagilarni vahimaga solib qo'ygan ehtimol allaqachon juftakni rostlab qolishgandir lekin nima bo'lganda ham bu joy asliday turmasligi kerak hamma narsa iziga tushgandan so'ng rizq nasibasiniiq jaholatni rizq nasibaga aylantirib olganlar ham bora bu haqda uzoq gapirish mumkin u lekin mutlaqo boshqa mavzu bo'lgani uchun shartmas o'sha yerdan topganlar baribir qaytib kelishadi yana avvalgi ishlarini davom ettirishadi axir bu ularning qon qoniga singib ketgan birovni o'ldirmasa i ichidan sug'urib olmasa tura turolmaydigan bo'lib ularni n u yerda hech kim yo'q ekan shu bois aylanib pastroq bir uyning tomi orqali o'tishimga to'g'ri keldi biroq bu tomonda ham eshik qulf ekan zo'ravonlik qilishimga to'g'ri keldi eshikni buzib ichkariga kirdim hamma narsa ag'dar to'ntar bo'lib yotibdi biror kimsa ko'rinmaydi jimjitlik xuddi mozorning o'zginasi havosi shunaqangi badbo'yki aftidan sovutgichlar ishlamayotgani bois ochiq qolgan go'shtlar sasiy boshlagan tashqariga chiqib ketdim nima qilarimni bilmay hovlida biroz turgach yuk mashinasiga ko'zim tushdi sekin borib kabinasini qaradim hech izog yo'q mashina baki boltni yechib bir chelak benzin oldim va hech ikkilanmay qassobxonaning ichiga sepib chiqdim so'ng bir muddat bu yerda ilgari ko'rganlarimni xayolimdan o'tkazgach gugurt chaqib irg'itdim da kelgan yo'lim in binoning old tomoniga otdim hali katta yo'lga chiqmayoq ortimga qaraganimda olti nuqtalilar korxonasi alangi ichida qolganini ko'rdim qilgan ishimdan mamnun esam da baribir ko'nglim to'lmas asli niyatim odamxo'rlarning barini bitta bitta bo'g'izlash edi negadir xavotirlanyapman ko'nglim notinch bormay qo'ya qol dedi rena safarga otlanganimni eshitib bo'ynimdan quchib xavotirga o'rin yo'q imkon boricha tez qaytaman bormasam ham bo'lardi yu lekin keyin bir umr o'zimni kechirolmayman dedim unga javoban tirik qaytaman deb va'da berasan a albatta men o'lmasligim kerak agar o'lib qolsam senga boshqa bittasi ko'z olaytiradi bilasan ku senga birovning ko'zi bexosdan tushib qolsa ham chidolmaymanjinnivoy deb rena kuldi da labimga labini bosdi Boeing 747 havoda bir zaylda uchib boryapti Tamanda qilib olgan yo'lovchilarning aksariyati pinakka ketgan men ham mutlaqo uyqum kelmayotgan esa da ko'zimni yumib qilaman. O'ylarim men istagan tasavvurni bera olmas. odamlar harakati turish turmushi go'yo tuman ichida oxiri bu xayollardan zerikib ko'zimni ochdim da yonginimda o'zini uxlaganga solib o'tirgan rubenga qaradim uyg'oqligingni yashirish qo'lingdan kelmas ekan dedim u ko'zini ochdi iljaydi so'ng topding mening uxlashim qiyin hatto yumshoq to'shakda ham ikki soatcha to'lg'onib yotaman dedi aslida uxlashga haqqing yo'q sening chunki sen uxlaydigan bo'lsang boshqa joyda qondoshing ko'proq pul yig'ib qo'yishi mumkin yoki bank ochadi Bu ham to'g'ri agar dunyoda pul degan narsa bo'lmaganida nima yig'ardinglar eng noyob narsalar bizniki bo'lardi nega ochiq gapiryapsan senga nafratim battar kuchayadi ku kuchaysa kuchayar baribir men kerakli odamman mendaylarni asrashadi agar teodoro obian niguemning changaldan asirlarini ozod qilsang hatto prezidentni o'ldirsang ham baribir menga qo'l ko'tarolmaysan chunki senga kerak bo'laveraman biror ishing mensiz bitmaydi. Shunday deb o'ylaysanmi? O'ylamayman. o'zi shunday ko'ramiz dedim samolyotning dumaloq derazasidan tashqariga qararkanman biz xirmon bo'lib yaslanib yotgan bulutlar ustidan uchib o'tayotgandik kel menga boradigan joyimiz haqida gapirib ber biz borayotgan davlat afrika qit'asining markazida joylashgan mittigina o'rmonlari sharsharalari bor poytaxti malabo shahri odamlari asosan negrlar shunday desam senga tushunarliroq bo'ladi negrlar ko'pligiga qaramay o'ndan ziyod millat yashaydi xo'sh tag'in aytadigan bo'lsam havosi nam yog'ingarchilik ko'p bo'ladi qahva yetishtiradi. yetistiradiboyamlakatyoq boy emas boylik boy, prezidentning cho'ntagiga borib tushadi undan ortgani boshqa amaldorlarniki odamlari ochidan o'lmaganiga shukr qilib yashayveradi butun mamlakatning boyligi bu cho'ntagiga tushsa prezident nima qilib odam go'shti yeb yuribdi dedim peshonam tirishib bu ularga meros avval tog'asi prezident edi u ham odamxo'rligi bilan nom chiqargandi keyin uning o'rniga jiyani tiodoro bo'ldi tog'asini otib tashlagan ham shu odamning go'shti uchun o'zini tomdan tashlaydi ko'rdingmi sen u bilan qanday tanishgansan pul deb kaftlarini bir biriga ishqaladi ruben pul kerak bo'lsa yovvoyi maxluqlar bilan ham til topishib ketishingga yordam beradi mana masalan seni pul qiziqtirmaydimi yo'q dedim boshimni chayqab aldama tirjaydi ruben butun yiqqan pullaringni bermoqchi bo'lding olmadim ku hozircha vaqti kelsa ko'rasan albatta dedim va o'rindiqqa suyandim da ko'zimni yumdim yo'q uyqum kelmayotgandi rubenning gaplari zeriktirdi endi yaxshilab reja tuzib olishim zarur maqsadim asirlarni qutqarib zudlik bilan ortimga qaytish ruben esqoladialbattaaxbir mumshunday xayollar oushida qattiq uxlabman shu bois samolyot qayergacha yetganini bilmadim ko'zimni ochsam ruben pivo ichib o'tiribdi uyg'onganimni ko'rib seni bezovta qilgim kelmadi shuning uchun faqat o'zimga buyurtirdim dedi gunoh ish qilganday taxminan besh soatlardan ko'proq uchdik shundan so'ng styuardessaning mayin ovozi yangradi u bizni manzilga yetib kelganimiz bilan tabriklab kamarlarimizni taqib olishimizni tayinladi samolyot chiptasiga kamerun poytaxti yozilganini ko'rib tailanddaligimizdayoq rubendan so'raganimda biz boradigan joyga to'g'ri uchadigan samolyot yo'q shuning uchun avval unga qo'shni davlatga boramiz u yog'iga esa mashinada poytaxt bioko orolida ungacha parohodda ketishimizga to'g'ri keladi degan edi tailandliklar orasida yuraverib birdan negrlar orasiga tushib qolsang odam g'alati bo'lar ekan bironta ham oq tanli odam ko'rinmaydi ayni chog'da bir ikki negrni aytmaganda boshqalar bizga e'tibor ham qilishmadi albatta shunisi tuzuk hamma senga maymunga qaraganday qarayversa o'zingni qo'yarga joy topolmay qolasan aeroportdan chiqib taksiga o'tirdik ruben bir amallab haydovchiga chegaragacha olib borib qo'yishni tushuntirdi chegaragacha uzoq ekan avvaliga taksichi ko'nmadi mo'maygina kira haqi va'da qilingach darrov rozi bo'lib qo'ya qoldi chegaragacha o'n soatga yaqin yo'l yurdik haydovchi miq etmaydi ruben esa o'z xayollari bilan band men tashqarini tomosha qilib ketyapman ba'zan g'alati daraxtlar to'dasiga ko'zim tushadi umrimda bunday daraxtlarni ko'rmaganman nomlarini ham bilmayman o'rmon uncha katta emas nari borsa besh olti kilometrga cho'zilgan song yakkam dukkan butalarga duch kelasiz keyin esa cho'lu menga yoqqani turli tuman hayvonlarning ko'pligi bo'ldi ular mashinadan ham hayiqmay yonganamizdan o'tib qoladi yoshligimdan olamga sayohat ko'rsatuvni maza qilib tomosha qilardim endi o'sha hayvonlarning o'zini ko'rib zavqlanib ketyapman chegaraga 500 metrlar qolganida taksischi mashinasini to'xtatib ortiga o'girildi da o'z tilida nimalardir dedi de uni na men va na ruben tushundik qora tanli haydovchi qo'li bilan imo ishora qilib chegaragacha bora olmasligini anglatishga urindi uning ovozi o'chishi bilan ruben avval kelishilgan pulni keyin ikkita yuztalik dollarni qo'liga tutqazdi qora tanli bir pulga bir bizga qaradi nima qilarni bilmay biroz ikkilanib turgach yana mashinasini yurg'azdi chegaradan o'tish muammo tug'dirmadi kamerun davlati chegarachilari hujjatlarimizga sinchiklab qarashgan esa da narigi tomondagilar quchoq ochib kutib olishdi bu meni hayratga soldi rubenga ko'zlari tushishi bilan ularning yuzlarida tabassum paydo bo'ldi demak ruben bu yerda juda ko'p bo'lgan va podshoning maxsus ko'rsatmasiga binoan uni so'zsiz so'roqsiz o'tkazib yuborishlari shart yana ta'jublanarlisi, qoravoy yigitlar rubenning qo'lini olishga shoshishardi go'yo avliyo ularning yurtiga kirib kelyapti yu uning qo'lini tutish yuz ko'ziga surish bir sharafday e qanding nur, deb yubordim ichimda bu omo odamlar nahot ruben degan bachchag'arning o'ta ketgan tullakligini bilishmasa qo'yib bersa butun xizmatlarni yig'ishtirib, uni qo'llarida ko'tarib borishsa obro'lari juda baland ku dedim rubenning biqiniga turtib men bularning milliy qahramoniga aylanganman dedi ruben tirjaygancha shaxsan prezidentning o'zi men bilan quchoqlashib ko'rishib ko'ksimga orden taqib qo'yganini ko'klarga ko'tarib maqtaganini televizorda ko'rsatishgan bu inson vatanimizning dunyoga tanilishiga katta hissa qo'shdi unga davlatimiz eshigi hamisha ochiq ruben gapini oxiriga dovur aytolmadi bo'yi 2 metrdan ziyod har yelkasiga bitta odam sig'adigan barzangi bir negir to'g'ri kelib rubenni quchoqlab, yerdan dast ko'tardi rubenga uning qilig'i xush yoqdi. Yoqmasinmi? mening ko'z o'ngimda uni ko'klarga ko'tarib ulug'lashayapti. ko'rib qo'y men kimman sen jipiriq menday ulug' shaxsning poyiga bolta uraman deb yuribsan qoshki bu narsa qo'lingdan kelsa deya xayolidan o'tkazgan bo'lishi ham mumkin balki u haqdir Neni odamlarni chuv tushirib begona bir, bir davlatda qahramon darajasiga ko'tarilgan odam meni laqqilata olmaydimi? To'g'ri. oqsoqoldan hayotda zarur bo'ladigan ilm ta'limni o'rgandim ammo hech kim hayoting mana shunday de bo'ladi deb chizib ko'rsatib berolmaydi ku o'ylab ko'rsam ko'ngilchan ekanman bu xislatim zolimlarga faqat foyda keltirdi hammasiga qo'l siltab ketsammikin endi kech buni ertaroq o'ylashim kerak edi renaning gaplariga quloq solsam bo'lar bo'larkan bizni qopqora jipga o'tkazishdi oldi orqamizda kuzatuvchi mashinalar Ba misoli, bir davlatning rahbari rasmiy tashrif bilan kelayotganday bundan ko'nglimdagi shubham ikki hissa oshdi bir xayol hozirning o'zida izzatim borida rubenni bir yoqli qilib juftakni rostlab qolmoqchi qolmoqchiyam bo'ldim darrov niyatimdan qaytdim shoshma shosharlik rejalarimni barbod qilishi mumkin edi janob dedim yonimda o'tirgan rubenning biqiniga turtib men tushunmaydigan tilda bir og'iz ham gapirmaysan buning iloji yo'q dedi u qovog'ini osib. chunki bu yerdagilarning birontasi ham tailandcha bilmaydi ikkalamiz ham gungsoaqov bo'lib qolamiz mendan xavotir olma hammasi joyida uning gaplariga o'zimni ishongan qilib ko'rsatish uchun zo'rma zo'raki iljayib qo'ydim va tabiatni tomosha qilmoqchi bo'lib tashqariga qaradim biroq o'y xayolim manzilga yetganimizdan so'ng qiladigan ish bilan band edi bu davlat lofi bilan aytganda berda turib yo'talsang narigi tomondagi odam eshitadigan darajada kichik ekan yarim soat o'tar o'tmay kemalar qatnaydigan mo'jazgina bandargohga yetib bordikpoytaxt bioko orolida dedi menga qarab o'sshayib ruben shaharni malabo ruben samolyotga chiqayotganimizda ham bu haqda aytgan edi hozir o'sha aytgan gapi esidan chiqqan shekilli yana takrorladi men bosh silkib qo'ya qoldim agar dedi Ruben paroxodda ketayotganimizda neftdan kelayotgan daromadning 10 foizigina xalqqa berilsa bormi bu yer jannatga aylanib ketardi hayronman tiadoro shuncha pulni nima qiladi to'g'ri bola chaqasi izg'ib yotibdi haftasiga bitta xotin oladi desam ishonaver lekin o'sha bolalari vafo qilarmikin o'zi tog'asini otib o'ldirdi ku o'zingchi xotining bolang qarindosh urug'ing yo'q lekin ikki milliarddan ziyod puling bor men seni o'ldirib yuborsam senga o'sha pullaring vafo qiladimi dedim uning gapini bo'lib yo'q albatta ammo mening yo'rig'im boshqa buning bo'ynida butun boshli mamlakat odamlarining uvol savobi yotibdi menimcha teodoroning boylik to'plashiga o'zlari yordamlashib yubormaganmilar har qalay shu yerning odamlariga qayg'urib kelmagandirsiz bu joylarga deb unga nishimni tiqib oldim ruben qovog'ini uydi biroz rangi oqardi keyin iljayib xomsut emgan odamlarimizda birodar sen yosh bo'lsangda mening ko'zimni ochding pul haqida gaplashganimizdan beri ko'p o'yladim haqiqatan ham pulni deb qancha ishlarni qilib qo'yibman anavi delfinmi dedim rubenni chalg'itish maqsadida biz bilan izma iz suzib kelayotgan ulkan baliqni ko'rsatib bu yerlarda delfinlar ko'p deb eshitganman har doim vertolyotda poytaxtga borardim shuning uchun ko'rmagandim buni dedi ruben gapimni tasdiqlab oqsoqol bir safar menga shayton haqida gapirib iblis avval ishonchingga kirib olarkan da rost gapirib toza amallar qilib so'ng aldashga o'tarkan degandi rubenning undan kam joyi bormi mana samolyotga chiqqanimizdan beri o'zi bilan ham tovoq, boyligidan foydalangan oshnasining boshidan mag'zava ag'darib kelyapti uni qalloblikda odamxo'rlikda ochofatlikda ayblayapti g'irt g'iybatchiga o'xshaydi tag'in o'zini qo'y og'zidan cho'p olmagandek ko'rsatib mening qo'ltig'imga suv purkayotir. burkayotirbandargohda ham chegaradagiday rubenni ulug'lab qo'llarini siqib kutib olishdi biz tansoqchilar hamrohligida mashinaga o'tirdik. Bu hurmat e'tibor mening imkoniyatimni cheklab qo'yayotgan edi shunday bo'lishi avval xayolimga kelmaganini qarang kalta o'ylaganim uchun o'zimdan xafa bo'lib ketdim mendan uzoqlashmaysan ortiqcha harakat qilmaysan dedim rubenning qulog'iga shivirlab endi uning mendan qo'rqadigan joyi qolmagandi mashinani boshqarayotgan haydovchi uning yonida o'tirgan yigit qolaversa bizdan oldinda va ortda ketayotgan mashinalardagi odamlar rubenni ko'z qorachig'day asrashlari kunday ayon edi buni his etib turgan tullak norozilanib menga qarab qo'ydi lekin javob qaytarmadi har qanday joyga mensiz kirmaysan deb qayta ta'kidladim albatta gapim rubenga yoqmadi u ko'zini yumib ochdi shu asno jag'i ham qimirladi demak tishini qimirladideaktishiga mahkam bosdi mashina yeldek uchib o'n soniyada ulkan bir imorat yonida to'xtadi tansoqchilar eshikni ildam ochdi ruben ikkalamiz tushdik imoratning zinnalariga cho'g'dek qip qizil gilam to'shalgan pillapoyalarning ikki tomonida kostyum shimli ko'zoynak taqqan qop qora barzangi yigitlar turishibdi ruben chuqur nafas olib quchog'ini yozdi da o'z tilida alla nimalar deb aldiradi so'ng menga bepisan nazar tashlab yaratganga shukrona aytdim deya izoh berdi albatta u boshqa gapni gapirgan buni yuz ko'zdagi o'zgarish aytib turardi sariq sochli bir odam bino eshigidan chiqdi da yugurib yonimizga keldi va ruben bilan o'pishib ko'rishdi ular men tushunmaydigan lahjada kulishib gaplashishdi ruben men tomonga bir qarab oldi da kechirasan do'stim dedi notanish odamga tailand tilida men hamrohim bilan bir birimiz tushunmaydigan tilda gaplashmaymiz deb kelishib olganman tanishinglar suri mening ismim edmisser dedi sariq men tomonga qo'lini cho'zar ekan. siz ham Taylandda bo'lganmisiz so'radim bo'lganda qandoq 10 yil yashaganman deb u rubenga qaradi bu yerda nima qilib turibmiz men do'stimning kelishiga zo'r shou uyushtirganman prezident ham albatta bo'ladi ruben u seni juda sog'ingan yuringlar biz qayta mashinalarga o'tirdik sg'inganbizqaytayo' yo'lakay ular gaplashib ketishdi mavzu pul haqida edi iroqdagi ikkita quduq o'tdi men bittasiga kiroldim xolos shunda ham bor yo'g'i o'n foizga yiliga o'n besh million beradi dedi edmisser nahotki men bexabar qolgan bo'lsam qovog'ini uydi ruben xafa bo'lma hamma pullar manju orqali o'tadi o'shanda o'zingga tegishlisini olib qolaverasan har kuni urush bo'lib yotgan joyga seni aralashtirgimiz kelmadi ilgaridan bilasan ku u yerning odamlari tezda gapga kiravermaydi deb rubenning ko'nglini ko'targan bo'ldi edmister samman husini darrov tutib o edmister rubenning yelkasiga qo'lini qo'ydi birodarlar bu ishni cho'zib o'tirgilari kelmadi go'shtdushninghovimaligini bilasan ku haqiqiy samman maski orolga yetib kelmay turib nusxasini ushlashga buyruq berib yubordi baribir ko'pchilik ishonmadi endi boshi qotgan to'g'risi men ruben bilan edmistrning so'zlariga tushunmayotgandim ular aytayotgan ismlar tanishday ammo gap nima haqda ketayotganiga aqlim yetmasdi qanaqadir quduq bank orol yana kimningdir hovliqmaligi mashina oppoq katta darvozadan boqqa kirib biroz yurdida to'xtadi o qulochini keng yozib kuldi ruben bu yerga kelmaganimga ham necha yillar bo'ldi nahotki bazmu jamshidning ustidan chiqqan bo'lsak omading borda uning quvonchiga sherik bo'ldi edmister bugungi bayram avvalgilardan butunlay farq qiladi ko'rsang og'zing ochilib qoladi biz yigirmadan ziyod tansoqchilar qurshovida gullar barq urib yotgan bino tomon yurdik to'g'risi bu yerga yetib kelguncha shaharning iflosligini odamlarning ayniqsa ayollarning qariyb yalang'och yurganlarini ko'rib ko'nglim ayligandi betartib qurilgan uylar ularning orasida yog'ochu qamishdan naridan beri tiklangan kulbalar ham bor edi loy tuproq yo'llar bu yerning poytaxt shahar ekanligiga shubha uyg'otardi shu bois ko'rkam imorat faqat o'sha biz edmister bilan uchrashgan joydagina bo'lsa kerak deb o'ylagandim yo'q bu yer ham yomon emas emaskan favoralar otilib turibdi. Gullar, maysalar, turli shakldagi daraxtlar bog'qa ko'rk bergan. Ammo bog' o'rtasidagi qop qora imorat ulkan qora qoyiga o'xshaydi bu uy egasining kimligidan dalolat berib turardi oynaband eshikdan ichkariga kirdik hayxotday zal stol stullar terib qo'yilgan dasturxon noz ne'matlarga to'la atrofida rang tusi har xil past baland bo'yli ayol erkaklar tizilishgan biz kirib borishimiz bilan qarsakbozlik bo'ldi so'ng mayin kuy yangradi ruben besh olti qora tanli bilan qo'l berib ko'rishdi va menga sekingina bular vazirlar debiib qo'ydito'rdagi stolga yaqin borib boshqalar qatoriga qo'shilib turdik so'ng zalning o'ng tarafidagi eshik ochilib boshdan oyoq oppoq libozdagi barvasta kishi kirib kela boshladi qarsakbozlik uzoq davom etdi iljayib kirib kelayotgan odamning boshi uzra gullar sochildi prezident Teodoro tiodoroi ruben o'zim ham shunday deb o'ylagan edim de. podsho hech kimga gapirmadi to'rdagi shohona bezatilgan stolning yoniga borgach ortiga burilib qo'lini yuqoriga ko'tarib qo'ydi da o'tirdi boshqalar ham joylariga o'tirgandan keyin boshlandi rubenning ishtahasi ochilib ketdi u ketma ket ikki qadah aroq ichib so'ng qovurilgan jo'jani o'ng qo'ldagi pichoq bilan maydaladi va shosha sola boshladi orada to'xtab qadahini aroqqa to'ldirib bir ko'tarishda sipqorib yuborardi taxminan o'n daqiqacha bir kostyum shimli yigit kelib uning shivirladi ruben iljaydi va og'zini chaqon sochiq kuzatishdan ozga ilojim yo'q edi ruben endi qo'limdan chiqib ketgani kunday ravshan bo'lgandi soddaligim alam qilib ikki qadah yubordim narsaningnday miyam qizidi bir zum hamma narsani unutdim endi menga hech narsaning farqi edi ruben qaytib kelmadi bir payt qarasam u prezidentning biqinda o'tirib irjayib tirjaygancha gap beryapti ehtimol meni ham tilga olayotgandir ha shayton qo'lga tushgandayoq boshini majaqlash kerak ekan rahming kelsa yoki jazoni kechiktirsang boshingga bitgan balo bo'lar Oradan chamasi bir soatchi o'tib mayin musiqa sadosi tindi va prezidentning yonida o'tirganlardan biri o'rnidan turdi da nimanidir e'lon qildi Men o'zimdan xavotirdaman ana anavi ablag' hurmatli prezidentimizni o'ldirishga kelibdi deb aytdimikin har tugul o'tirganlarning bari o'rinlaridan turishib o'ng tarafda ochilgan ikkita baqali baland eshikka tomon yura boshlashdi men ham ularga ergashdim biz boshqa zalga o'tdik o'rtada ochiq keng maydon atrofiga stol stullar qo'yilgan boshqalar qatori stullardan biriga o'tirdim teodoro rubin bilan hammadan keyin kirib keldi eng baland hashamatli stolga borib o'tirdi va boshlanglar degandek qo'lini havoga ko'tarib qo'ydi to'g'risi bu yerda ko'rganlarimni aytish ko'p qiyin aslidayam tilga olgulig emas yana butun boshli hududning kattalari shunaqangi tomosha ko'rsatdiki bu mening ham kirmagan. Og'ir musiqa yangrab zalning o'rtasi ikki tomonga ochildi men sirkka o'xshash biror tomosha ko'rsatilsa kerak deb o'ylagandim ammo adashgan ekanman pol ostidan doira shaklidagi sahna yuzaga chiqdi uning ustida oppoq matoga o'ralgan o'ndan ziyod qizlar turishardi og'ir musiqa yengiliga almashishi bilan ular ustlaridagi matolarni irg'itib shuncha odamning ko'z o'ngida qip yalang'och raqsni ta'riflashga til aylanmaydi aylanmaydimrdan uyalib ko'zimni olib qochdim boshqalar raqs tushayotgan qizlarga yeb qo'ygudek tikilib turishardi bir mahal qizlardan ikkitasi teodoraning yoniga yugurib borishdi da uning oyoq qo'llarini silab siypalashga tushib ketishdi boshqa qizlar esa zaldagi erkaklarni birma bir egallay boshlashdi oradan ikki daqiqacha o'tar o'tmay shunaqangi bema'ni tomosha boshlanib ketdiki har tugul bir soatlardan keyin bu ajina bazm nihoyasiga yetdi so'ng lift bilan yer ostiga tushdik u yerda ham zal bor ekan endi qanaqangi o'yin bo'lar ekan deb o'ylab turganimda ruben yonimga kelib qoldi qalay maza qildingmi dedi u tirjayib bundan battari bo'lmasa kerak dedim irjayib shumshayib o'tirishingdan bilgandim tomosha senga yoqmaganligini aslida bunaqa behayolikni mening ham jinim suymaydi lekin na iloj ba'zan chidashingga to'g'ri keladi ikkinchi qismini bu yoqda tomosha qilamizmi he he kulib bosh silkidi ruben bu yerdagi tomosha aynan sen senbob ikkita oq badan yoningga keladi rena uzoqda ku sen ham odam ha aytgancha tiodoroga seni tansoqchim deb tanishtirdim aslidayam shunday ku birortasi meni chertolmaydi chunki sendan qo'rqishadi prezident bilasanmi nima dedi yigitingni bir kuchini ko'r sening odaming bo'lib qoldimmi hali qovog'imni uydim shunchaki nomiga kimligimizni ikkovimiz bilsak bo'ldi da nima qilamiz bularga sirni oshkor qilib gap urchib ketadi qisqasi sening nomingni ham e'lon qilishadi tiodoraning laychalarini do'pposlab haqiqiy tansoqchi qanday bo'lishini ko'rsatib qo'y deb ruben yelkamga qoqdi da podshoning yoniga ketdi birozdan keyin ruben aytganiday ikkita sariq sochli qiz yonimga keldi biri boshimni ikkinchisi belimni uqalay boshladi men ularni siltab tashladim bunaqangi qo'pollikni kutmagan qizlar ajablanishib bir birlariga qarashdi so'ng bittasi egilib qulog'imga ingliz tilida bir nimalarni shivirladi no english dedim bosh chayqab по русски знаете dedi qiz ovozi titrab men unga birdan yalt etib qaradim понятно значит вы не чужой dedi qiz rangi o'zgarib разрешите я вас немножко массаж буду делать и ко что расскажу rus ekan garchi rus tilini bilmasam-da, bilganlarimni ham allaqachon esimdan chiqarib yuborgan esam da so'zlari quloqimga tanish edi Ичим де Бар Индики Шпайдобулде. Бошка Джой. Бошка Холадбулгенде сусыз унук Чуболларда. Каз. Мене укалаш аснос де. Нухой это пасло озде. Если сможете, заберите меня отсюда. А то я здесь могу погибнуть. Они не люди, а звери. Понимаете вы? Звери они. Деказ. birdan gapirishdan to'xtadi shundan bildimki kimdir biz tomonga yaqinlashyapti bu ham menga qo'yilgan tuzoqlardan bittasi avval to'rtko'z menga o'zbekcha gapirib ko'rgandi maqsadi mening qayerdan kelganimni bilish edi endi bu qiz menga rus tilida gapiryapti demak bunga shu buyurilgan xm o'tdimeingikki yonimdagi stulga ikkita qop qora barzangi yigit kelib o'tirdi men ularga qarab jilmayib qo'ydim va Tayland tilida birgalashib tomosha ko'rar ekanmizda dedim. Biroq ular faqat tishlarining oqini ko'rsatib tirjayishdi albatta bu yigitlar bekorga yonimga kelishmagan demak mening kimligim ko'pchilikka ma'lum faqat qo'lga olishni nega bunchalik cho'zishayotgani meni hayron qoldirayotgandi axir prezident shu yerda bo'lsa men unga bemalol ziyon yetkazib qo'yishim mumkin ku yoki boshqa rejalari bormikindarve ruben tiodoroning yigitlari bilan mushtlashishimni aytdi ku demak buning ortida ham nimadir bor ruben bir nimani mo'ljallayotir ehtimolki tiodoraning odamlari haddan ziyod kuchli ular bilan olishish dev bilan maydonga tushish bilan barobardir ruben mening aynan shunday jangda o'lib ketishimni istayotgandir ya'ni shovqin suronsiz imi jimida zalning o'rtasiga ikkita yigit chiqib keldi shu lahzada tomoshabinlarning oldi shiftdan tushgan temir panjaralar bilan to'sildi hech kimning yuzida xavotir sezmadim demak bu yerda bunday tomoshaning ko'p marta guvohi bo'lishgan o'rtaga chiqqan ikkita yigit mushtlashishni boshlab yuborishdi bu olishuv biror bir sport turiga o'xshamasdi ular goh tepishar, gohida tishlashardi ham nihoyat qoruvlisi raqibini urib yerga qulatdi va tomoshabinlarga qarab qo'llarini osmonga ko'targancha og'zini kalishday ochib o'kirdi da raqibining ustiga butun gavdasini tashladi. Raqibning bir joyi sindi shekilli sho'rlik tipirchilab qoldi biroq bu bilan ham qanoatlanmay, uni boshidan ushlab bo'yin tomirini tishlab uzib tashladi. Mag'lubning qoni otildi va u g'ursillab yerga qarsak chalishdi. G'olib shovozni olqishlashdi. qanoatlanmayturazidektomoshabinlarqirbjangohga ikkinchi juftlik chiqdi biri maymunning qilig'ini qilsa ikkinchisi ajdarhodek tashlanadi ularning xatti harakatlari ko'chaning mushtimzo'rlarinikiga o'xshab ketsa da tomoshabinlarga yoqdi bir birining go'shtini yeyotgan chapanilarning olishuvini maza qilib tomosha qilishdi to'rtinchi juftlikning faqat bittasi o'rtaga chiqib zaldagilarga qarab alla narsa deb o'kirdi men uni buqaga o'xshatdim bo'yi chamamda 2 metrdan ziyod ko'kragi to'nkarilgan qozonday do'ng qomati toshdan yo'nilganday haybatidan yurak hapriqadi ovoz ham shunaqangi yo'g'onki quloqni qomatga ke keltiradi uning nega yolg'iz o'zi jangohga chiqqanini tushuna olmay turganimda Rubenning do'sti edmister yonimga keldi da sizni chorlayapti Chiqib bir ovozini o'chirib qo'ymasangiz bu yerdagilarni tiriklaning yeb qo'yadi u dedi soxta mulozamat bilan nega men axir mening vazifam rubenni qo'riqlash o'rtaga chiqib olib kim bilandir mushtlashish emas deya xafa bo'lganimni bildirish uchun qovog'imni uydim lekin teodoroga ruben va'da qilib qo'ygan mening yigitimning ham kuchini bir ko'ring degan endi rad etib bo'lmaydi axir joningizni asrab qolishning yagona yo'li shu chunki siz rusligingizni hammadan yashirib kelayapsiz yana bir tomoni asirlar bilan birga boyagina sizni uqalab qo'ygan oilaning ham taqdiri sizning qo'lingizda u gapini tugatar tugatmas o'rnimdan turdimda panjara ortida chaqchaygan ko'zlarini lo'q qilib turgan jangchi tomon yurdim. ammo 2-3 qadam tashlashga ulgurmasimdan ikkita tansoqchi yo'limni to'sdi ulardan biri kiyimimni ushlab bir narsalar dedi gapiga ge tushunmay ortimga o'g'irlab edmisterga qaradim akkqoidaga ko'ra kiyimingizni yechishingiz kerak deya iljaydi u meni o'zlaringga o'xshagan isqirt deb o'ylayapsizlarmi ayting mana bu temir tersakni ko'tarishsin dedim panjarani ko'rsatib bir daqiqa deb edmisser ko'rsatkich barmog'ini yuqoriga ko'tarib teodoro bilan rubenga qaradi shu payt ruben tiodoroning qulog'iga bir nimalar deb shivirladi hukmdor o'hayib qo'lini siltadio'ziyam qonim qaynab turgandi panjara ko'tarilishi bilan meni jangga chorlayotgan qip yalang'och qomat tomon sakradim raqibimning basharasiga tovonim tegdi biroq u joyidan qimirlamadi ham buni ko'rgan tomoshatalablar qiyqirib yuborishdi men ikkinchi zarbani uning oyoqlari orasiga berdim ammo u qo'lini qo'yishga ulgurgandi biroq shu zahoti tizzam bilan jag'iga tepdim va u orqasiga quladi ketma ket basharasiga tepki yegan har qanday zabardast odam ham gangib qoladi raqibim ham o'rindan turishga turdi yu lekin joyida tebranib turib qoldi men uni aslo o'ldirmoqchi emasdim bu bechorada nima gunoh odamlarning qiynalib o'layotganlarini ko'rib rohatlanayotgan teodoro bilan uning gumashtalarining buyrug'i bilan chiqqan maydonga o'ziga qol shunday sharmandali ahvolga tusharmidi raqibim menga tikilib baquvvat qo'llarini musht qildi shu mahal uning ko'zi yaltiradi buni ko'rib allanechuk bo'ib ketdim ich İç ichimdan ezildim chunki ubir necha soniyadan keyin o'lishini sezib turardi mashg'ulotdagiday yengil harakat qilib meni urmoqchi bo'lib cho'zgan qo'li tagidan o'tib qulog'ining orqasiga zarba berdim tomoshabinlar tomoqlari yirtilgudek baqirishardi garchi men ularning gaplarini tushunmasamda olishuvni boy bergan yigitni o'ldirishim kerakligini anglab turardim mendan shu talab etilayotgandio'ldi deb men ham boshqa jangchilarday baqirdim shunday deyishim bilan zaldagilar jimib qolishdi hamma o'girilib teodora tomonga qaradi biroq podsho jim edi nazarimda men uning eng ishongan jangchisini o'ldirib qo'ygandim. U shundan xafa bo'lganga o'xshaydi. Ruben uning quloqiga shivirladi menimcha gapimni tarjima qildi shundan keyin Teodoro o'rindan turib qarsak chaldi va o'zining tilida de, nimadir dedi u gapini tugatishi bilan edmister panjara yoniga kelib meni imlab chaqirdi men sekin unga yaqinlashdim Teodoro janoblari seni bitta sinovdan o'tganliging bilan tabrikladi agar ikkinchisini ham bajarsang josiz bo'lishingga qaramay qo'yib yuborishini aytdi dedi edmister yana qanaqangi sinov dedim men ajablanib Panjara ko'tarildi shunda jangohni o'rab olgan 30 dan ziyod qora kostyum shimdagi yigitlar o'rinlaridan turib to'pponchalarni menga o'qtalishdi edmister esa boyagina menga rus tilida gapirgan qizni yetaklab keldi va o'rtagaib uning avratini bekitib turgan kiyimlarini ham yiribvujudim muzlab ketdikeyin avvalgi zalda men boshqalar ko'rsatgan tomoshani qilmaganim uchun endi hammaning oldida shu sharmandalikni bajaramanmi deb o'ylab qaltirab ketdim ammo shu payt butunlay boshqa hodisa yuz berdi jangohga temir qafasga solingan yo'lbarsni olib kelishdi uni ko'rib qiz chinqirib yubordi esa qiz ham tirik qolishi kerak deb baqirdi yo'lbars shoshmasdan qafas ichidan chiqdi da o'kirgancha biz tomon kela boshladi endi panjara ichida yo'lbars qiz va men qolgandik o'y o'ylashga fursat yo'q ro'paramdagi yo'lbars o'kirgancha yaqinlashib kelar qiz esa jonini hovuchilab ortimga bekingan qutqarishimni so'rab yolvorardi tomosha talablar esa odatdagiday qarsak chalishmoqda yirtqich hujum qilganida agar imkoning bo'lsa ko'ziga tik qara xayolan tilka pora qilib tashlaydigan vajohat bilan tikil buning aksi pisan degan edi de oqsoqol uning o'gitiga amal qildim ammo yo'lbars o'kirgancha yaqinlashaverdi men u bilan olishaman sen chap tomonga qoch deb baqirdim ortimga bekinib olgan qizga biroq noshud qiz gapimga tushunmadi aksincha belimdan mahkam quchoqlab oldi jonponim chiqib uni siltab tashladim da o'zim yo'lbars tomon otildim shu mahal yirtqich chalg'idi boshini avval qizga keyin menga burib irilladi va men bir ko'ziga ko'zigabarmogimni urib ustidan oshib o'tib ketishga ohib har qanday jonzotga jon shirin bir ko'zdan ayrilgan yo'lbars dunyoni buzib o'kirdi ovozi hamma shovqinni bosib ketdi u ancha vaqt o'ziga kelolmadi jon achchig'ida dumaladi ammo og'rig'i bosilmadi shekilli yana o'kirdi men esa umidlanib qanidi qochsa joni omon qolardi deb o'yladim ko'nglimdagini uqqanday hayvon oldingi oyoqlari bilan ko'zini silagancha qafasga kirishga urindi yo'lbarsning mag'lubiyati tomoshabinlarga xush kelmadi ular qo'llariga ilingan narsani yirtqichga uloqtirishar alambalo deb so'kinishardi de. yaralangani ustiga ustak otilgan buyumlar kelib tegayotganidan yuragi yorilayozgan yo'lbars bizni o'rab turgan panjara bo'ylab qocha boshladi men endi yo'lbarsga bas kelolmasdim chunki qo'rquvdan quturib ketgan yo'lbarsni endi hech qanday kuch qaytara olmasdi o'rtasiga borib turdik shu mahal gumburlagan o'q ok ovozi yo'lbars ikki marta sapchidi yu panjara ko'tarilishi bilan teodoroning besh oltita yigiti maydonga yugurib kirdi shu mahal rena qog'ozga o'rab bergan porox ish berdi uni yerga urganda portlab bir necha soniya atrofni tutun qoplaydi men bundan foydalanib qochib qolishni mo'ljalladim bunaqa usulni ninzalar ko'p qo'llashardi ular o'sha paytda juda tez harakat qilib boshqa joyga o'tib ketishadi biroq men hali biror marta bu usulni ishlatmagandim orolda oqsoqol necha marta o'rgatishga urinib ko'rdi baribir udasidan uddasidan Ish qilib, qaltis vaziyatga tushib deganda o'shanda ustozim. o'shandaporox portlagan zahoti g'ayroddiy kuch bilan oldinga intildi. zaldagilar o'ziga kelgunicha men Teodoroning yoniga yetdim va tansoqchilardan birining to'ponchasini olib podshoning bo'g'ziga tiradim tutun tarqagach jangohdan meni topolmagan tomoshabinlar birdan qiy ko'tarib teodora tomonga qarashdi yu hayratdan dong qotishdi so'ng o'zlarini eshikka urishdi tansoqchilar esa qurollarni o'qtalgancha o'zini allaqachon xudo deb e'lon qilib endi o'lim bilan yuzma yuz turgan teodoroga ko'makka shoshishardi rubin esa o'rnidan turib qochishga shaylandi ammo biqiniga chunonam tepdimki turgan joyida bukchayib qoldi agar 3 metr yaqin kelsanglar podsholaringdan ayrilasanlar po'psa qildim bo'sh qo'limni yuqoriga ko'tarib qayerdandir paydo bo'lgan edmisser gapimni baland ovozda tarjima qildi va o'zi hammadan oldinga o'tib o'zingni bos agar teodoroning biron joyi tirnalsa seni tansoqchilar tilkapora qilib qurolingni tashla dedi qurolimni tashlasam ular poyandoz to'shab meni kuzatib qo'yishadi shundaymi dedim kinoya bilan chuchvarani xom sanabsan agar bu ko'ppakning itvachchalari qo'llaridagi matoqlarini yerga qo'yib menga eshikni ochishmasa tiadoroning joyi jahannamda bo'ladi qichqirdim etmisterga u darrov gaplarimni tarjima qildi joni qil ustida turgan podsho odamlariga o'z lahjasida de nimadir deb baqirdi uning so'zlarini eshitgan tansoqchilar to'ponchalarni yerga tashlashdi shu mahal qo'riqchilar orasini yorib o'tib o'ris qiz yonimga yugurib keldi padar la'nati senga bu yerda pishirib qo'yibdimi yo'qol dedim jonim chiqib qiz qilt etmadi aksincha inqillab sinqillab o'rindan turishga urinayotgan rubenning oyog'idan sudrab menga yaqinlashtirdi buni pishirib yeymanmi deya jahl ustida bosh barmog'im bilan rubenning tomog'iga urdim tomiri uzilib ketdi shekilli u qo'llari bilan zarba tekkan joyini ushlagancha yerga quladi bo'l tez baqirdim edmisterga hamma yo'llarni ochib qo'yishmasa podshosidan ayriladi bu maymunlar qondoshining jonsiz tanasini ko'rib rangi oqargan edmisser tutila tutila gaplarimni tarjima qildi tansoqchilar orqaga chekinishdi va yo'l bo'shatishdi men bir qo'lim bilan teodorani yoqasidan ushlab turg'azdim va eshik tomon yetakladim chiqishimiz bilan tansoqchilar bizni xalqi shaklida o'rab olishdi ularning qo'llarida avtomatdan tortib og'ir yuk mashinasini yo'q qiladigan qurollargacha bor edi bari meni nishonga olishgan otishga shay şey. edmisster menimcha senlarga teodoraning keragi yo'qqa o'xshaydi agar ikki daqiqa ichida bu yerda biror qurollangan odam qolsa podshongni itday otib tashlayman yana eshit qamoqdagi xorijliklarning bari shu yerga olib chiqilsin deya tahdid qilgancha teodoraning bog'ziga to'pponcha tiragan ko'yi bino ichiga qaytib kirdim будьте осторожны пожалуйста dedi olya hayajondan ko'kragi ko'tarilib tushib не верьте никому вы такой человек что обязательно должно жить gapingga tushunmayapman oyog'im ostida ko'pham o'ralashaverma yomon bo'ladi hali sotqinlik uchun javob berasan u ham mening gapimga tushunmadi bahraygancha yuzimga tikilib biroz turdi da мне сказали что вы из узбекистана вы все равно должны меня понимать если мы живой останемся много расскажу вам o'zbekiston so'zini eshitib etim jimirlab ketdi Koshki edi rus tilida biron og'iz gapira olsam. bilganlarim ham esdan chiqib ketgan hatto ba'zida endi o'zbekcha gapira olamanmi yo'qmi deb o'ylanib qolaman lekin baribir bu qizga ham ishonib bo'lmaydi bir marta soddaligiga borib u mening qayerdanligimni aytib qo'ydi tag'in sotqinlik qilmaydi deb kim kafolat beradi nima bo'lgandayam bu qizdan tezroq qutulishim kerak boshimga neki tashvish tushgan bo'lsa bari ayol zotini deb bo'ldi oradan chamasi yarim soatlar vaqt o'tib edmistr qamoqdagi xorijliklar to'planganligini aytdi podsholaringning qanaqa kiyimdaligi esingdan chiqmagan bo'lsa kerak hammasiga xuddi shunaqa kiyim kiydiringlar bizga ham ikki juftini keltir dedim ichkarida turib edmisterga baqirib esing joyidami shuncha kiyimni qayoqdan olamiz dedi edmister asabiylashib bir mamlakatda yuz ellikta bir xil kiyim topish muammomi aynan teadoronikidan yo'q unda qamoqda o'tirganlarnikidan keltiringlar ogohlantirib qo'yay vaqt ketyapti aytganim yarim soat ichida bajarilmasa podab o'ldiraman po'pisam ish berdi chog'i besh daqiqada men so'ragan narsalar muhayyo bo'ldi har ehtimolga qarshi teodora yechgan kiyimlarni yirtib uchalamizning ham yuzimizni bekitdimki uchta bir xil ko'rinishdagi odam agar sinchiklab razm solinmasa ularni ajratish qiyin tashqariga chiqqach qamoqdan keltirilganlarga bir qur nazar tashladi ishonasizmi ularning baqraygan ko'zlari yu turtib chiqqan suyaklarigina qolgan edi ichimdan bir nima chirt uzilganday bo'ldi chuqur nafas oldimda da nariroqda har bir harakatimni kuzatib turgan edmistrga bizga yaqinroq kelsin hammasi deb buyurdim bu safar gaplarim ingliz tiliga tarjima qilindi biroq har qanday gapdan yurak oldirib qo'ygan odamlar bir joyga tezda jam bo'la berishmadi ularning imillayotganliklarini ko'rgan olya ingliz tilida baqirdi albatta to'dadagilarning hammasi mahbuslar emas orasida tiodoraning odamlari ham bo'lsa ehtimol shu bois juda ehtiyotkor bo'lishimga to'g'ri keldi rus qizi ko'nglimdagini uqqanday ularni yaqinimizga yo'latmadi biz garovdagi podsho ko'magida asta sekin tiodoroning qarorgohidan chiqib oldik buyog'i shahar past baland imorat ko'p garchi endi teodoroning tansoqchilari ko'rinmasada ortdan bizni kuzatib borayotgani aniq edi shahar ichida 200 metrlar chamasi yurgach asirlar orasidan ikkita begonasini tanishga ulgurdi. Ular ham ozg'in edi-yu, ammo ulgurdim edihar har, -har zamonda o'zaro pichirlashib qo'yardi chetdan qaraganda o'ziga o'zi gapirayotganday tuyulishi mumkin aslida yoqalardan chiqib turgan bilinar bilinmas simli mikrofonga shivirlardi ustunligim shunda ediki yuzim berk lekin ko'zlarim oldini to'sib turgan mato nihoyatda yupqa atrofni bemalol ko'ra olardim ular esa mening qayoqqa qarayotganimni payqamasdi darvoqe olya ham shu orada ishonchimga kira boshladi u qamoqdan chiqqanlarni kuzatib borar har birining xatti harakatiga e'tibor berardi yo'l yo'lakay shubhali begonalardan voz kechish kerak degan o'y xayolimga keldi ustiga ustak yayov uzoqqa borolmasligimiz ham kunday ravshan edidedim oning qo'liga turtib birgina shu ruscha so'z keldi xayolimga menga bir qarab olgan olya ingliz tilida nimalardir deb baqirdi hamma yurishdan to'xtab biz tomonga o'girildi o'tir degan so'z rus tilida qanday aytilishini eslolmadim shu bois tiodoraning yelkasidan bosib o'tkizdim da yoniga o'zim ham o'tirib boshqalarga qo'lim bilan o'tir ishorasini qildim nima istaysan degan ovoz keldi ortimdan to'rtta yuk mashinasi usti yopiq bo'lsin tez baqirdim ortimga qaramay va shu ondayoq tiodoraning biqiniga yengilgina mush tushirdim u ingrab yubordi old tomondan ikkita chap tomondan bitta qamoqdan chiqqan yigit yalt etib qaradi ahmoqlar senlarga kim qo'yibdi tansoqchi bo'lishni deb so'qindim ichimda birozdan so'ng talab qilingan mashinalar keltirildi haqiqiy asirlar shoshib bir birini urib turtib mashinaga chiqishga intilar ularning orasidagi ayg'oqchilar esa chiqib olishini bemalol kuzatib turishardi sanasam qariyb yigirmatacha shubhali begona bor men ikkinchi mashinani mo'ljal qildim begonalar ham menga ergashishdi ayni damda to'pponcha ushlagan qo'limni ozgina bo'shatsam tamom ular menga yopirilib o'lsa da podsholarning jonini saqlab qolishga urinishardi shuni sezganim uchun bir qo'lim bilan teodoraning gardanidan ushlab olgan bo'lsam ikkinchi qo'limdagi to'poncha milini podshoning yuragi ustidan tiraganman mashinaga bizdan oldin ikki kishi chiqdi ikkovi ham begona boshqalarga yo'l qo'ymadim teodoroning biqiniga turtib tezroq chiqishiga undadim tepadagilar qo'lidan tortishib uni mendan ajratib olishmoqchi bo'lishdi sakrab mashinaga chiqdimu soxta mahbuslardan birini tepib pastga tushirib yubordim esa jigarini tirsagim bilan ezdim nihoyat mashina joyidan jildi men o'z jonimni asrashning hadisini olgandim barcha tayyorgarligim shunga yo'naltirilgandi bunaqa ko'p odamning xavfsizligini ta'minlash qanday qilib ularni bexatar joyga olib chiqishni bilmasdim biz o'tirgan mashinaga olya bilan birga o'ndan ziyod mahbuslar chiqdi lekin boshqa mashinalarda kimlar borligini bilmasdim birovdan so'rashga menda zabon yo'q shu bois olyaga qarab qo'ydim so'ng so'radim bu yerdagilarning hammasi o'zimizdanmi narigi mashinadagilarni qanday bilsak bo'ladi dedim qo'lim bilan imo ishora qilib ничего javob qildi u kipriklari pirpirab dedim o'zimni ko'rsatib bisotimdagi sanoqli inglizcha so'zlarni ishlatar ekanman no o'zbek rus la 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 tayland so'nggi jumlani tilimni unga ko'rsatib qimirlatib gapirdim Поняла теперь. Вы сами узбек, но русского не знаете. С вами нужно разговаривать по тайландски Правильно? Деда Оля юзиорши. Менгарче гарче, у нин чума я не сам да. Бош салькеп тастык еще раз накалда. А мы тайландского не знаем. Все равно я у других спрошу. Оля... inglizchalab <imgly's> nimadir dedi da de, mashinada tebranib ketayotgan mahbuslarga bir bir tikilib chiqdi avvaliga ulardan sado chiqmadi oradan besh daqiqa o'tgach kalta bo'yli oriq ko'zi qisiq odam o'rnidan turdi da men bilaman tailand tilini dedi xayriyat deb yubordim chuqur nafas olib yaqinroqqa keling u safdoshlarining oyoqlari ustidan zo'rg'a oshib oldinga o'tdi da yonimizga keldi ke bilarkansiz ku men qachondan buyon tilmoch topolmay qiynalaman dedim unga bu makonda bilaman deganlarning qanchasi o'lib ketdi yuragimizni oldirib qo'yganmiz dedi ko'zi yoshlanib mayli vaqtni boy bermaylik mahbuslar orasiga mana bu xumparning odamlari kirib olgan dedim barmog'imni bigiz qilib boshini ham qilgancha qovog'ini uyib ketayotgan teodoroni ko'rsatib bilaman ular o'ttizdan ziyod narigi mashinalarga harbiylari ham chiqdi o'z ko'zim bilan ko'rdim hozir ular mahbuslarni birma bir, -ma -bir o'ldirishayotgan bo'lsa ham ajabmas shahardan chiqishimizga qancha bor savolimga taylanchani biladigan mahbus javob yuzlanib ingliz tilida undan so'radi so'ng qizning gapini menga tarjima qildi o'n daqiqalardan keyin o'rmon boshlanar boarnichimni it tirnayotgandi maqsadim tutqundagilarni jahannamdan omon eson olib chiqib ketish shu bois hayotimni xavf ostiga qo'ygandim endi anglasam bu urinish bilan ularning ertaroq o'lim topishlariga o'zim sezmagan holda ko'maklashib yuboribman kutilganda vaqt ham imillaydi bundan battar jig'ibiyron bo'laman shu o'n daqiqa bir necha yilga tatidi yov chamamda nihoyat kutilgan joyga yetib keldik kabinani mushtladim haydovchi sal hovliqmaroq shekilli birdan tormozni bosdi agar brezient bo'lmaganida kabina ustidan oshib tushishim aniq edi biroving borib haydovchidan qanaqangi telefon apparati bo'lsa ham olib kelinglar dedim hayron qarab turgan mahbuslarga gapimni tilmoch inglizchaga o'girgach mahbuslar xuddi sen bor sen bor degandek bir biriga yuzlanishdi Оля bundan asabi ko'zi pastga tushmoqchi bo'ldi yu biroq yana to'xtab ingliz tilida tarjimonga nimalardir dedi yo'lning ikki tarafini harbiylar egallagan bizga qurol o'qtalib turishibdi nariroqda tank ham bor ekan tilmoch olyaning so'zlarini men tushunadigan lahjaga o'girdi da burnini qashlab qo'ydi mayli tushaver dedim qizga qo'lim bilan ishora qilib u gaplarini tarjimonsiz ilg'ab sekin mashinadan tushdi bu paytda ortimizdan kelayotgan mashinalar to'xtagandi Oho, ortimizdan butun bir karvon kelyapti ku ko'pi harbiylar dedi tilmoch brezentdan tashqariga boshini chiqarib qarab demak bizni no osonlikcha qo'yib yuborishmaydi mayli nima bo'lsa bo'lar Bu yog'i peshonadan dedim va tiodoroning iyagidan ushlab o'zimga qaratdim shunchalik kerakligini sen iflos endi bilyapsanmi deya so'radim u nimalardir deb ming'irladi maynabozchilikni bas qil ne istayotgan bo'lsang hammasini bajaraman dedi deya tarjima qildi tilmoch. ochi tog'angga vafo qilmaganingda menga vafo qilarmiding sen mening ixtiyorimdasan jim o'tirib akkalarimni bajarasan bo'lmasa sen boshqalarni qanday azoblab o'ldirgan bo'lsang o'zingni undan battar ko'yga solaman dedim olya qaytib keldi qo'lida ratiyaga o'xshash matoq gapir dedim olyaning qo'ldagi asbobni olib tiodoraga berilganman. yo'l yoqasida birorta ham harbiy qolmasin narigi mashinadagi hammasi tushsin tilmoch avval mening gaplarimni ingliz tiliga o'girdi so'ng teodoro nimaiki degan bo'lsa hammasini menga aytib turdi yaxshi buyur edmisterni hozirning o'zidayoq otib tashlashsin u sotqinlik qildi sening ham shu ko'yga tushishingga o'sha sababchi sotqin vaqtida o'lmasa boshqa kulfat keltiradi yo'q bunisini olmayman dedi teodoro gapimning mazmunini tilmochdan bilgach u kuchim yetmaydigan tomonning odami ular butun dunyoga egalik qilishadi men ham o'sha tomonning odamiman yo'qsa seni bu ahvolga solish qo'limdan kelmasdi menga edmisterni yo'q qilish buyurilgan lekin u shayton o'zining o'rniga seni to'g'iladi senga o'zingning joning kerakmi yoki edmisterniki aytganimni qil ekvatorial gvineyaning prezidenti gapiradi hamma harbiy qism qo'mondonlariga edmister qo'lga olinsin va hech bir so'roqsiz otib tashlansin teodoro gapini tugatishi bilan ratsiyadan shovqin eshitildi nima gap so'radim tilmochdan buyruq juda qaltis deyishyapti siz aytganday qilinsa butun mamlakatning ahvoli og'irlashar ekan, deb narigi tomonda shokun ko'targanlarning so'zlarini tarjima qildi tilmoch shundoq'am mamlakatning ahvoliga maymunlar yig'laydi ku yana bu bilan bir narsa o'zgarib qolmaydi menimcha dedim tarjimonga istehzo bilan bilaman teodoroning buyrug'i bajarilmaydi baribir edmisterning o'ldirilganini men ko'rmayman o'ldirdik deb -de -de qo'ya qolishadi men esa laqmamanda. gaplariga -ge ishonib ketaveraman lekin nima bo'lgan taqdirda ham podshoning ko'ngliga g'ulg'ula solib qo'yganim yaxshi endi u har qanday sharoitda ham edmisterga ishonmaydi o'zini ishongandek ko'rsatishi mumkin mumkinu ammo ich ichidan -e unga dushman bo'lib qoladi oldagi mashinada o'tirgan ortiqcha odamlarni yo'qotish vaqti yetgandi biz karvonning boshiga chiqib oldik ulov yeldek uchib borar oldinda qancha to'siqlar borligi sezilmas biz xavf nima ekanligini unutgandik men prezentni tashqarini bemalol ko'radigan qilib kesdim atrofga qaradim so'ng teodoroning biqiniga turtib shunday joylarni jannatga aylantirib tashlamaysanmi hamma pulni cho'ntagingga tiqquncha xumpar dedim u javob qilmadi peshonasini tirishtirib qarab qo'ydi xolos agar kuning bitmagan bo'lsa bu ko'rgulgingni esingdan chiqarmaysan deya yelkasiga urib qo'ydim so'ng ratsiyani qo'liga tutqazib odamlaringga ayt bandargohda mashinalar bir daqiqa ham to'xtamaydi yuk kema tayyor tursin narigi qirg'oqqacha mashinadan tushmaymiz to'g'rirog'i kamerun chegarasigacha deb buyruq berishimni tayinladim tilmoshdan mening gaplarim tarjimasini eshitgach teodoro ensasi qotib allambalo dedi men tarjimonga yuzlandim seni baribir qo'lga olishadi sinov davlatining boshliqlari allaqachon ishlaringdan xabardor qayerga yashirinishingdan qat'i nazar baribir qo'lga olishadi deya tiodoroning gaplarini men tushunadigan tilga o'girdi u buyog'i peshona kimning qancha yashashi yolg'iz xudoga ayon agar taqdirimda o'sha sen orqa qilib yurgan odamlarning qo'liga tushish yozilgan bo'lsa demak tushaman o'ldirishsa o'lib ketaveraman ammo nima bo'lgan taqdirda ham sen meni unutmaysan. Teodoro bilan suhbatimiz tugadi u buyruqni o'ilarga aytdi Mening xayolimni esa rejalar band etdi bir soatlarda bandargohga yetib bordik kelayotganimizda bu yerda odam juda siyrak edi hozir hech qayerga sig'maydi hammasi allaqanday plakatlar ko'tarib olishgan nimalardir deb olishgandeb ularning oldini boshqacha kiyimdagi so'nggi paytlarda boylikka mukasdan ketib neft zaxirasi ko'p bo'lgan joylarga ko'z olaytirib g'alamisliklarni avj oldirayotgan yaqinda bir mamlakatni bosib olganini ham eshitdim davlatning askarlari edi ular askarlar to'sib turishardi buyurilganiday mashinalar bandargohda bir soniya ham to'xtamay to'g'ri kemaning ustiga chiqib bordi kema ham turib qolmadi suvni kesib yo'lga tushdi qutulib ketishlariga endi ishona boshlagan mahbuslar brezentni ko'tarib orqa tomonga qarashardi ba'zilari menga o'xshab kesib tuynuk ochib olishgan tez tez shu yirtiqdan qarab qo'yishardi ekvatorial gvineya chegarasidan qarshiliksiz o'tdik ammo kamerun chegarachilari mashinalarni talay muddat ushlab turishdi. chegarachilar prezidentni ko'tarib bizga qarashdi biroq hech narsa so'rashmadi har birimizga sinchiklab bir sidra nazar tashlagach prezidentni yopib ketaverishdi ular kelib ketganlarida men joyimni almashtirib turdim ehtiyot shart bir soatdan ziyodroq vaqt o'tgach oppoq ko'ylak qora kostyum shim kiygan bo'yinbog taqqan ikkita xabash mashinaga chiqdi mahbuslar ularning oldini to'sishdi bu yerda ularga nima bor nega chiqishdi so'radim men tilmoch gaplarimni inglizchaga o'girdi sizning foydangiz uchun keldik deyishyapti şey deya ularning gapini o'girib berdi. mening emas Mana manavi ablaxning manfaati uchun kelishgan gap bunday qadrdonlar kamerunning ichkarisiga kamida 100 kilometr kiramiz o'sha joyda har qanday gap so'zni muhokama qilamiz keyin ekvatorial Gvineyadan u yerga birorta ham askar yoki vakil bormasin. Xabashlar bir birlariga qarab qo'yishdi da mashinadan tushib ketishdi shundan keyin ham 15 daqiqalarcha joyimizdan jilmadik nihoyat ular mening aytganlarimga ko'nishdi shekilli mashina yura boshladi janob prezident ular hatto sizdan hol so'rashmadi ya dedim tiodoroga yo'lda ketar ekanmiz hech bir mamlakat rahbari bunday ayanchli ahvolga tushmagan sharmandalik senga aytgandim ku mening yurtimdan chiqmay hamma ishni bitiraylik deb javob qildi teodoro taqdiringizda shunday kunlar ham bor ekan da aslida odamxo'rligingiz uchun jazo bu men vazifamni bajarib bo'ldim endi bemalol juftakni rostlayman tilmochdan gaplarimning tarjimasini eshitgan teodoro xunuk irjaydida bekor aytibsan amerika razvedkasidan qutilib bo'pisan qayerda bo'lishingdan qat'i nazar urug' aymog'ing bilan yo'q qiladi ko'ramiz tashqaridagi ovozlarni işte eshityapsanmi biz bilan birga vertolyotlar harbiy mashinalar ketishyapti o'lishingga oz qoldi sen iflos o'z joningni saqlab qolishingni o'ylasang bo'larmidi dedim unga javoban vabir udm atayin urdim chunki uni ayni shu paytgacha birov chertishga ham jur'at etmagan hatto bir og'iz ham ortiqcha gap gapirishmagan unga kelishilgan manzilga yetganimizdan so'ng mashinalar bir qator bo'lib tizildi brezentni olib tashlab hammamiz tushdik men teodoro bilan birga mashinadan sakradim va uning ortiga bekindim ro'paramizda mingga yaqin askar avtomatlarini to'g'rilab turishardi ularning oldida esa boyagidek qora kostyum shimlilardan besh oltitasi bor orqa tomonda kimlardir suratga olar video videotasmaga tushirardi agar ular matbuot vakillari bo'lishsa demak bizni juda ko'p odam televizorda ko'rishyapti bunday paytda hech kim qurolsiz odamlarga o'q har qalay men shunday deb o'ylardim uchta qora kostyum shimli biz tomonga tez tez yurib keldi da tiodoro bilan menga 2 qadamcha qolganida to'xtadi janob prezident dedi ularning novchasi sizga ziyon yetkazishmadimi janob prezident sog'lig'ingiz joyidami savol qaytarildi tiodoro javob berishga shoshilmay avval menga yuzlandi mana ko'rdingmi ma? dedi Irjayev. irjayib uning gapidan qora kostyum shimlilar ajablanishdi tilmoch men bilan teodoraning gapimizni tarjima qilib berdi manzilga yetib keldingiz janob dedi bu safar menga murojaat qilgan dallol siz endi boshqa davlatdasiz hayotingiz xavfsizligi to'la ta'minlanadi ruxsat bersangiz janob tiodoroni olib ketsak siz meni osonlikcha qo'yib yuborganingiz uchun uchinchi bir davlatdan qo'rqmaysizmi dedim qora kostyum shiblining ko'ziga tik qarab tilmoch gapimni tarjima qilganidan keyin ham u mendan ko'zini uzmay biroz turdi so'ng bosh chayqab dedi yo'q biz tuprog'imizga o'zimiz xo'jayinmiz siz bu gapingiz bilan bizni haqorat qildingiz sizni tushunib turibman dedim qurolimni yerga tashlab mana qo'shningizning podshosini olib ketavering har qalay shundan so'ng ham uyalmay davlatni bemalol boshqaraversa kerak dalollar menga yana bir marta boshdan oyoq razm solib chiqqandan so'ng ortiga adashmasam ular 5-10 qadamcha bosishgan mahal avtomatning tarillagan ovozi eshitildi va kimdir deb qichqirdi. Yongiramdagi mahbus gursillab quladi uning ko'kragidan qon otilib chiqardi men o'zimni yerga tashladim boshqalar ham yotib olishdi teodoroni olib ketgan dallollar esa qulochlarini keng yozib askarlarga baqirishardi biroq o'q ok yomg'iri to'xtamadi bir necha qo'rg'oshin parchasi ingragan ovozini men bilan gaplashgan kostyum shimli xabash askarlarni to'xtatishga kuchi yetmasligini payqagach yonidan to'pponcha olib teodoraning qanshariga tiradi va o'z tilida nimadir deb baqirdi shundan o'q yomg'iri tindi bizning haydovchilar paytdan foydalanib qolmoqchi bo'lishdi shekilli qo'llarida avtomat ko'tarib kabinadan tushib mashinaning orqa tomoniga yugurishardi bizning mashinamiz haydovchisi peshonasidan o'q yeb quladi uning yonidagi yigitni ham adashmay nishonga oldim so'ng emaklab mashina tagiga kirdim ortimdan o'yla bilan tilmoch ham emaklab kelishdi ayt hamma mashinalarga chiqsin dedim tarjimonga u gaplarimni boshqalarga yetkazdi biz egasiz qolgan mashinani darhol qo'lga kiritdik ammo boshqalarning ancha muncha olishishiga to'g'ri keldi adashmasam yetti sakkiz nafar mahbusning jasadi shu yerda qoldi chunki ular o'rinlaridan turishib yugurib kelayotgan haydovchilarga tikka borishgan va ularning o'qlariga uchishgandi masofa yaqinligi bois haydovchilar mahbuslarning hammasini otishga ulgurishmagandi bizlar uzoq ketolmadik tepamizda vertolyot paydo bo'ldi to'xtat deya qichqirdim olyaga haydovchi ilk stormiz berdi oynaga qapishib qolayozdik har tugul mashinani vaqtida to'xtatgan ekan ustimizdagi vertolyotdan otilgan o'q ikki qadam oldimizga tushdi da tuproqni to'zg'itib yubordi birin ketin mashinadan sakrab o'rmonga qarab qochdik vertolyotlar to'rtta ekan Yaxshi ham baxtimizga o'rmon yaqin edi aks holda birontamiz sovuq qolmasdik tinimsiz yog'ayotgan o'q yomg'iri ostida o'rmon ichiga kirib oldik ortimizdan ikkita mashina yo'lga chiqqan ekan bor yo'g'i o'n kishi yetib keloldi xolos bir qismi oldin to'xtagan joyimizda qolganlari to'rtta vertolyotning ko'rsatgan karomatidan nobud bo'lishgandi bizning mashinadagilardan esa o'n besh kishi tirik qoldik lekin hali xavf to'la bartaraf bo'lmagan qu'zg'unlardan bittasi ustimizdan uchib o'tib goh bomba tashlar goh o'qqa tutardi vertolyotdagilarni chalg'itish maqsadida uch guruhga bo'linib har tarafga qochdik o'rmon nihoyatda qalin yurish azob tepadan yog'ilayotgan ajal yomg'iriga chap berish undan da qiyin edi bir soatlar chamasi yugurdik go'r yo'lakay mahbuslardan bir qanchasi jon taslim qildi bu ahvolda qirilib ketishimiz tayin edi shu bois mendan bir qadam ham ortda qolmay kelayotgan tilmochga sizlar qochaveringlar men hozir ular bilan hisob kitob qilaman deb qo'lidagi avtomatni oldim va tanasi bir quloch keladigan daraxt ortiga yashirinib tepada girdikapalak bo'layotgan vertolyotlardan bittasini nishonga olib tepkini bosdim uchog'day yonib uchgan qo'rg'oshin parchalari temir quzg'unga tegdi vertolyotabsuzahotinishonga yerga qulab, shu portlab ketdi. ketdi. nishonga olayotganimda u kumbotar tomonga uchib Shu payt mendan 100 metrlar naridagi mahbuslarning quvonchli qiyqirig'i eshitildi trek astasekinendi ular bizni qidirishmaydi dedi tilmoch yonimga kelib hammaning tinkamadori qurigan uzoqyaxsisi dam olaylik biz hali juda ichkarilab ketganimiz yo'q opib shuning uchun yana yurishimiz kerak ularning qo'liga tushadigan bo'lsak qochishimizdan ma'no qolmaydi, dedim unga javoban. Biroq menga ko'z tikib turgan qoqsuyak mahbuslarga qarab haqiqatan ham ularning madori quriganiga amin bo'ldim mayli biroz dam olaylik keyin yo'lga tushamiz deya ruxsat berdim da o'zim o'rmon ichkarilab yura boshladim maqsadim ularga birorta yegulik topish edi olya menga ergashdi qayt dedim uning ko'kragidan itarib нет я с тоо пойду я боюdeya u tikildi to'g'risi uning gaplariga tushunmadim ammo qolgisi kelmayotganini angladim o'zing bilasan degancha yo'limda davom etdim taxminan 20 daqiqalar ichida bir kiyikni ovlab qaytdim mahbuslar quvonganidan qiyqirishib qo'limga yopishishdi kiyik terisini shilib go'shtini maydalab tayoqqa sixga tortganday tizib olovga toblab pishirgunimizcha bir soatdan ko'proq vaqt o'tdi go'sht yaxshi pishmadi oxirgi marta qachon ovqat yegani noma'lum mahbuslar chidab tura olmadi sekin sekin kamroq yenglar deb tinimsiz javdirashimga qaramay bir zumda kiyikning suyaklarigina qoldi xolos aslida gapimni o'zimdan boshqa hech kim tushunmagandi chunki tilmoshning ishtahasi ham karna edi bu yerda kunduzidan ko'ra kechasi yurish o'nchandon qiyinroq edi yaxshiyam oqsoqol tig'iz o'rmon ichida ko'zimni yumib yurishga o'rgatgan ekan bo'lmasa boshqalar kabi boshimni shoxga urib allaqachon g'urra qilardim uch soat tinim bilmadik bu yerda tarjimon bir necha marta yonimga kelib dam olishga ruxsat berishimni o'tinib so'radi lekin har safar uning gapini kesib tashladim nihoyat to'rt kilometrdan mo'lroq yurgach bo'ldi dam olamiz tarjimon gapimni hovli qilib boshqalarga o'girib ham o'tirmayoq o'zini yerga tashladi oradan 1-2 daqiqa o'tib, uning hurragi eshitila boshladi yerga o'tirgan boshqa mahbuslar bir, bir birlariga suyangancha pinakka ketishdi mening esa hech ko'zim ilinmasdi avvaliga barglar orasidan ko'rinib turgan yulduzlarni tomosha qildim eshitilayotgan har bir tovushga sergaklanib o'tirdim shu taxlid qancha muddat o'tirganim esimda yo'q bir mahal yonimga ola keldi не могу уснуть dedi u sekin pinjimga tiqilar ekan вчерашний кошмар не дает спать можно рядом с тобой сяду unga javob qilmadim gapini tushunmasam indama o'tiraverdim u bo'lsa menga qarab qarab qo'ydi nazarimda bir nima demoqchi lekin tilini tushunmasligimni esladimi indamay qo'ya qoldi ozgina o'tib boshini yelkamga qo'ygancha pishillab uxlab qoldi tong endi otib kelayotgan mahal mahbuslarni Ular shirin uyqusini buzgilari kelmasdi jahlim chiqib ikkitasini tepgandim qolanlari sapchib turishdi o'rmon biz o'ylaganchalik qalin emas edi bemalol yursa bo'ladigan joylari ham bor qorong'ida payqamay nuqul daraxtlaru mayda butalar qalin joydan yurgan ekanmiz shoshilaylik ayt odamlaringga tezroq yurishsin anavi marazlar bizni topib olishadi dedim negadir asabim o'ynab to'g'risi ularning kechasi bizni qidirishmagani meni o'ylantirayotgandi Istashsa topshadi-ku. Nega? Quyosh bir terak bo'yi ko'tarilganda dam olishga o'tirdik bahona yovvoyi banan tilmoshning aytishicha uni bemalol yesa bo'larkan mazasi ozgina taxirroqu lekin zarar yo'q qornni aldasa bo'ladi quyosh taftida shudringga ko'tarilgan maysazorga cho'zilib yotdik oqshom etimiz junjikkanidanmi issiq xush yoqdi menga qara dedim tilmochga balki undan jo'yali gap chiqar degan umidda nega ular bizni quvmay qo'ydi juda uzoqlab ketmagandik ku sinov davlatining harbiy bazasi bu yerdan uzoq emas e'tibor qilgan bo'lsang kecha tepamizda aynan ularning vertolyotlari aylandi bizni o'qqa tutgan ham o'sha davlatning askarlari edi asli Vietnamlikman men amerika bilan urush payti ota onam tailandga qochib o'tishgan ekan shu shu bevatanman siyosat bilan shug'ullanardim katta bir yig'inda sinov davlatining ancha muncha kirdikorlarini ochib tashladim o'shandan keyin boshimga ma'lumot yog'ildi nigeriyaga konferensiya bahonasida jo'natishdi so'ng u yerdan meni o'g'irlab ketishdi 6 oydan ziyod o'tirdim ha o'zimning dardimni aytib ensangni qotirib yubordimmi xullas o'sha davlat bitta odam uchun butun boshli shaharni vayron qilib yuborishi mumkin vertolyotini urib tushirdik ku nega ular o'rmonning kulini ko'kka savuşmadı? dedim uning gapini bo'lib so'nggi paytlarda tiodoro ularning boshqaruvidan chiqa boshlagandi odamlar nihoyatda xarob ahvolda yashaydi shunday qabilalar borki na ayolining va na erkagining egnida kiyim bor ko'rsang yovvoyi deb o'ylaysan turmushi tosh asridagidan ham battar o'shalarning juda ko'pchiligi ochlikdan qirilib ketdi spid avj olgan uchta odamdan ikkitasi shu kasallikka chalingan o'lib ketayotgan go'daklarni ko'rsang chidolmaysan ko'zingdan yosh chiqib ketadi bu ham kamday yaqinda o'sha sinov davlatining ikkita yirik kompaniyasi tekinga sigareta tarqatdi kattalarga emas hali o'nga kirmagan bolalarga vaholanki ular o'z davlatida chekishga qarshi shunaqa qattiq kurashyaptiki asti qo'yaverasan jamoat joyida ko'chada chekish mutlaqo taqiqlangan bu yerdagi karomatlarni ko'rib yoqa ushlaysan xullas tiodoro xalqiga ozgina qarashib yubordi va bu bilan o'sha davlatga yoqmay qoldi uni bir safar olib tashlashmoqchi ham bo'lishdi ammo o'rniga boshqasini tayyorlashga ancha vaqt kerak shu bois tanobini tortib qo'yish uchun bahona qidirishayotgandi sen ularga yordam berib yubording rubenni o'ldiribsan eshitdim bundan oddiy xalq qanchalik xursandligini bilsang edi menimcha ruben seni atay katta do'stlariga bahona sifatida olib kelgan bo'lsa kerak u yog'i menga qorong'i vertolyotdagilar esa sinov davlatidan kelgan emas ular shu yerlik legionerlar nobud bo'lganlarning o'rniga boshqa legioner keladi kamerun hamma vaqt ham ularning izmidan yurmaydi Yana ham kim biladi deysan. Shunday deb tilmoch bir nuqtaga tikilib qoldi bundan chiqdi tiodoroni olib chiqib ketayotganimizda atay indashmagan ekan dedim undan ko'proq ma'lumot olish ilinjida shunday bo'lib chiqyapti endi tiodoroning popugi pasayib qolgani Vaziyat o'nglab bo'lmaydigan darajaga yetgan bitta odamning qo'lidan hech narsa kelmas ekan to'g'ri endi biz vatanimizga yetib borish yo'lini izlashimiz lozim hoynahoy terrorchi degan tamg'a hammamizning peshonamizga bosilgandir vaziyatdan chiqib ketishni qara juda oddiy va oson qaysi davlatga borma oyoq qo'lingga kishan soladi faqat o'lsangina bulardan qutilasan. yo'q shunchaki jon bermaymiz. Tur, ko'p o'tirib qoldik Yurish kerak tilmoshning xayolimni band etgan bu yerga bekorga kelganday his qilardim o'zimni shuncha odamni turmadan olib chiqqanimda hammasi eson omon uylariga yetib borishadi deb o'ylagandim lekin qanchasi o'lib ketdi uydagilarni ko'rish nechtasiga nasib etarkan bu yolg'iz xudoga ayon balki hech kim tirik qolmas hatto bularga qo'shilib me yo'q bo'b ketarmantilmoshning kulgani xayolimni buzdi orqangga chumoli kirib ketdimi dedim norozilanib turmada bir odam bo'lardi o'sha bir kuni o'rmon kezibdi gvineya o'rmonini nuqul oldimdan timsohlar chiqadi o'zi daraxtlaru butalarning zichligidan o'tning uzunligidan yurib bo'lmaydi shunaqangi joylari borki odam oyog'i tegmagan kamiga bugun daraxtlarni kesib o'tini o'rib o'tgan joyingdan ertasiga o'ta olmaysan. yana o'to'lan qoplab oladi har qadamda timsoh degandi biz 100 metr yurar yurmasimizdan oldimizdan bir kiyik kesib o'tadi har joyning hayvoni odamiga mos bo'lar da dedi tilmoch miyig'ida kulib hozir deb endi gap boshlagandim old tomondan tovush eshitildi. eshitildiko'rsatkich barmog'imni labimga bosdim to'xtanglar mahbuslar joy joylariga o'tirishdi hammaning qulog'i deng daraxtlar orqasiga yashiringlar. men borib ko'rib kelaman dedim tarjimonga u gaplarimni shivirlab boshqalarga yetkazdi avval biroz egilib yugurdim so'ng sekin yurdim old tomonimizdagi qalin daraxtzorga kirganimdan so'ng ovozlar aniq tiniq eshitila chiqarmay, qadam bosib sekin ilgarilayverdim o'rmon tugadi naryog'i yalanglik yakkam dukkam buta o'sib yotibdi keyin yana o'rmon ko'rinardi eng dahshatlisi ikki bo'lak o'rmon oralig'ida o'ndan ziyod harbiy texnikalar qator tizilgan atrofida askarlar uymalashib ovqatlanishayotir berroqda esa bitta vertolyot bular bari men poylab turgan joydan uzog'i bilan 30-40 metrcha narida mana ularning ortimizdan tushishmaganining sababi shu yerda kutib turishsa biz o'z oyog'imiz bilan kelib ularning to'riga ilinarkanmiz deya o'yladim va bir muddat ko'ksimni yerga bosgancha bu joydan sezdirmay o'tib ketish rejasini tuzdim lekin buning hech bir imkoni yo'q ekan ortimga qaytib mahbuslarni panaroq joyga boshlab keldim shu yerda miq etmay o'tiringlar ishora qilmagunimcha qilt etmanglar shovqin chiqsa tamom hammamiz itday o'lib ketamiz dedim mahbuslarga yuzlanib so'ng tilmochga gaplarimni tarjima qilishni uqtirdim da askarlardan ko'z uzmay engashgancha mashinalarning yoniga o'ta boshladim oxirgi mashinaga yaqinlashguncha besh daqiqa ketdi baxtga qarshi ikkita askar o'rnidan turib shu tarafga kela boshladi men kichikroq buta ortiga bekindim ular mashina ortiga o'tishgach allanimalarni gaplashishdi so'ng biri ortiga qaytdi ikkinchisi esa mashina tagiga kirib kalit bilan nimanidir buray boshladi bu ayni muddao edi egilgan ko'yi yugurib mashina balonining yonginasiga bordim da tiz cho'kdim mashina tagidagi harbiy shergim keldi deb o'yladi shekilli ingliz tilida nimadir dedi gapiga javob bo'lmagach oyoq tovushi kelgan tarafga burilib qaramoqchi bo'ldi va men uning ikkala qoshi o'rtasiga musht askarning qo'llari bo'shashib yoniga shalvirab qarasam sherigi chelak ko'tarib xushtak chalgancha qaytib kelyapti sekin avvalgi joyimga borib turdim askar shunchalik beparvo ediki men tarafga ko'z qirini ham tashlab qo'ymadi mashinaning orqa tarafiga o'tgach sigareta tutata turib chayqalib ketdi demak u mast sirobini to'g'rirlash qiyin bo'lmaydi tutunni bir ikki marta huzur qilib ichiga yutgan askar sekin engashdi yu bo'yin suyagi qirsillab ketganidan hayron bo'ldi shekilli bir zum qotdi qo'lidagi sigareta yerga tushib o'zi chalqancha quladi men mashina tagidagi harbiyning yonida sochilib yotgan katta kichik to'rtta kalit va chelakni oldimda sekin borib yonilg'i bakini buradim yoqilg'i sizib chiqa boshlagach oldingi mashinaga o'tdim shu tariqa qatorning oldidagi mashinaga yetib borgunimcha askarlar hech nima payqashmadi aftidan bu ishlarni qilishim hech kimning xayoliga kelmagan chog'i aslida o'zimning da xayolimga kelmagandi lekin vaziyat shuni taqozo qildi bir chelak yonilg'i qatorning oxirdagi mashina bilan oldidagisi oralig'iga sepib chiqishimga yetdi keyin qolganini o'zim yashiringan butagacha to'kib keldim bo'yni singan harbiydan olgan chaqmotoshni ishga tirsiz mashinalarga soldimtsizyovgahujumga o'tdi ikki daqiqalardan so'ng mashinalar birin ketin portlay boshladiki dahshatli shovqindan vahimaga tushasan kishi butun tanasini alanga qoplagan bir harbiy o'rmon tarafga jon talvasasida yugurar tinimsiz alanga ichida qoldi bu manzarani ko'rib ko'zimdan tirqirab yosh chiqib ketdi sochimni g'ijimladim nimalar qilib qo'ydim deya uvoz soldim o'zimni yerga tashlab qo'llarimni musht qilib tishlarimni bir biriga bosgancha taqdirimga la'natlar o'qidim portlashlar tingach avtomatlarning tarillagan ovozi eshitila boshladi avvaliga bu sarosimaga tushib qolgan askarlar bo'lsa kerak deb joyimdan qimirlamay yotaverdim birozdan keyin tovush boshqa yoqdan kelayotganday tuyuldi va sekin o'rnimdan turib qarasam mahbuslar hujumga o'tishibdi ular yonayotgan mashinalar tarafga tikka bostirib kelishayotgan edi jinni bo'ldimi bular ahmoqlar hammang o'lib ketasan ku ea jang avjiga chiqqan tarafga yugurib ketdi. askarlarning tirik qolganlari ham bor edi Yaxshi ham ular hali karaxt holda nima bo'layotganini anglab ulgurishmagandi shu bois duch kelgan tarafga palapartish o'q uzishardi. 7 nafar mahbusning shu yerda ajali yetdi shunga qaramay biz yengdik orqa tarafdan kelib harbiylarning 5-6tasini qarshiliksiz otib tashlagandim shu qo'l keldi qolaversa askarlar o'ylaganimdan ko'ra ancha kam ekan buning sababini keyinroq vertolyotni ham portlatib o'rmonga kirayotganda bildim harbiylarning asosiy qismi bizni qidirib ancha naridan o'rmon ichkarisiga kirgan ekan ular portlashlarni eshitib izlariga qaytishganida harbiylarning qarorgohi allaqachon kuyib kulga aylangandi daraxtlar ichidan chiqib kelayotgan askarlarni ko'rib xudo asrabdi dedim o'zimga o'zim va qolgan mahbuslar bilan birga o'rmon ichkarisiga qarab yugura boshladim nafasimiz bo'g'zimizga tiqilib darmonimiz qurigach yugurishdan to'xtadik ah ahmoq dedim xansirarkan mantilmochga. men senlarga aytgandim ku o'zim xabar bermagunimcha birontang joyingdan qimirlama deb ko'rdingmi yana qancha odam o'lib ketdi biz seni yo'qotib qo'ydik dedi tilmoch yerga o'tirarkan mashinalar portlaganida jarohat olding deb o'yladik shuning uchun o'lsak shu bola bilan birga o'laylik у теbя все в порядке dedi olya tilmochning gapini bo'lib nimalar deb vaysayapsan deya unga Olaning yuzi qorayib ketgan sochlari to'zg'igandi to'g'ri shu holatda ham u go'zalligini yo'qotmagan charos ko'zlari porlab turardi baqirganimdan u cho'chib tushdi kipriklari pirpirab tilmochga qaradi da ingliz tilida nimalardir dedi u sening ahvolingni so'ragandi bechora qizni qo'rqitib yubording dedi tarjimon endi bilib qo'yinglar agar yana bir marta o'z boshimchalik qilsanglar o'zim otib tashlayman senlarni shundoqam senlarni deb ne ko'ylarga tushdim qancha odamning o'lib ketishiga sababchi bo'layapman men gapimni tugatib ulgurmadim tepamizdan bir yo'la uchta vertolyot varillab o'tib ketdi yaxshiyam daraxtlar zich joydamiz ko'rishmadi yo'qsa do'zaxga mana shu yerning o'zidayoq duch kelardik Arning uyi buzildi dedim vertolyotlarning ortidan qarab qolar qolarkanman endi soq qo'yishmaydi xudoning o'zi madadkor bo'lsin. bo'lsinto'rt yuz metrcha yurganimizdan so'ng o'ylaning oyog'i qayrilib ketdi u voyvoylagancha yerga o'tirib qoldi va boshqa yura olmayman degandek yosh to'la ko'zlari javdirab menga qaradi sen kamlik qilib turganding o'zi jahl bilan uni yelkamga opichlab oldim charchaganingda ko'ylak ham og'irlik qilarkan qizning vazni ellik kilocha kelsa da asta sekin yelkamni bosib oyoq olishim qiyinlashdi mahbuslar yordam berishmoqchi bo'lishdi biroq ularning o'zlari zo'rg'a oyoqlarini sudrab borishardi shu bois unamadim oradan bir soatlar chamasi o'tgach ortimizdan itlarning hurishi odamlarning baqir chaqir ovozlari eshitila boshladi hamma to'xtab menga qaradi go'yo hozir men ularga qanot berib uchirib yuboradiganday ochig'i o'zim ham boshi berk ko'chaga kirib qolgandim o'rmonning qayerda tugashini bilmasamda ortimizdan quvayotganlar hali zamon yetib borishlari tayin edi ammo biroz yurganimizdan so'ng oldimizdan shovullab oqayotgan daryo chiqdi yu birdan yuzim yorishib ketdi e xudo deya ko'kka nola qildim sening qudrating oldida har narsa ojiz ikkita yo'l bor dedim suvga termilib turgan tilmochga birinchisi ortimizdan quvayotganlarning qo'liga tushib taslim bo'lish ikkinchisi suvga g'arq bo'lish qaysi birini tanlaymiz baliqlarga yem bo'lganimiz ma'qul dedi tarjimon suyaklarimizning sinishini eshitgandan ko'ra unda ketdik ketdikdedimu o'zimni suvga otdim daryo yuzasi nisbatan tinch bo'lgani bilan tubda oqim shiddati juda kuchli ekan birpasda meni sheriklarimdan chetga oqizib ketdi ketimdan daryoga shxoh ishoning xoh ishonmang oqib keta turib dam olyapman boshimni ko'tarib mahbuslarga qarasam ular ham cho'kmayapti boshlari suv yuzasida koptokday suzib kelishyapti oradan o'n daqiqa o'tar o'tmay sharsharaga duch keldik quyiga suvga qorshib tushib borarkanman ishqilib birorta toshga urilib ketmayinda deb o'ylardim vujudimni allanechuk qo'rquv egallagan Xartugul bu safar ham xudo asradi shaloblab suvga tushdim va shu ondayoq o'imni chetroqqa olishga urindi. chunki mendan keyin kelayotganlar ustimdan tushishi tayin edi sharsharadan keyin daryoning oqimi tinch edi bemalol suzib qirg'oqqa chiqib oldim mahbuslar ham eson omon sharsharadan pastga qulab qirg'oqqa suzib kelishardi xudoga shukr hech kim cho'kib ketmabdi suvdan chiqqanlar qirg'oqqa maysa ustiga tashlashdi bir mahbus yig'lab yubordi tilmoch borib sababini so'raganda javob qilmadi qo'lini havoda silkitib shunchaki o'zim e'tibor qilmanglar deganday ishora qildi qizig'i o'la bemalol yurib borib birinchi daraxtga suyanib yerga o'tirdi da ko'zini yumdi men sekin uning yoniga bordim yaxshi qiz siz oyog'ingizni qayirib olgandingiz yurolmasdingiz ku dedim kinoya bilan u ko'zini ochdi da jilmaydi va ingliz tilida nimadir dedi men darrov tilmochni chaqirib so'radim men qiz bolaman ku ozgina erkalik qilgim keldi nima bo'pti shunga deyapti deb tilmoch o'ylaning gapini tarjima qildi erkalik qilishga boshqa payt qurib qolgan ekanda. O'rnimdan turib undan uzoqlashdim boshqalar qatori maysa ustiga cho'zildim quyoshning tafti tanamga shunaqangi yoqayotgan ediki uyqu bosa boshladi ammo birozdan so'ng cho'chib o'rnimdan turib ketdim cho'hibmdanimadan cho'chidim bilmadimu lekin yuragim negadir bezovta ura boshladi o'rnimdan turib u yoqqa bu yoqqa qaradim tinchlik xavotir uyg'otadigan sas eshitilmaydi o'rmon ichkarisiga kirishimiz kerak dedim tilmochning tepasiga borib u indamadi bundan jahlim chiqib uni turtdim ichkariroqqa kirishimiz kerak gapimni takrorladim qo'ysangchi bu yerdaligimizni hech kim bilmaydi ozgina dam olaylik dedi u ko'zini ham ochgisi kelmay boshqalarni turg'iz ularni kutib o'tirmay o'zim o'rmon ichkarilab keta boshladim Yo'r-yo'rakay o'ylanib turtib o'tdim uxlagan ekan cho'chib tushdi va mening ketayotganimni ko'rib durak dedi uyqusi buzilganidanmi jahli chiqib xavotirimda jon bor ekan yarim soat o'tar o'tmay daryo ustida vertolyot paydo bo'ldi aynan bizning tepamizda biroz turib qoldi hammamiz yerga qapishganmiz nafasimizni yutib kuzatyapmiz shu yerdaligimizni sezishmadi shekilli vertolyot balandlab ketdi shundan keyingina tinchlandim va chalqancha o'girilib qulochimni yozdimda uyquga ketdim tushimga rena bilan yodgor kiribdi ular bilan bog'da sayr qilib yurganmishman yodgor chopqillab kapalaklarni quvar hiqirlab kularmish men hayronman renaga qarab qachon buning yurishga ulgurdi buncha tez katta bo'ldi dermishman rena esa javob qilmas nuqul kularmish bir payt u ham bolasiga qo'shilib kapalak quvib ketdi mening esa ko'nglimga xavotir tushdi bu yoqqa kelinglar deb endi ularni chaqirmoqchi ekanman birdan ikkovi g'oyib bo'ldi rosa qidirdim koshki topolsam baqiray desam ovozim chiqmaydi ko'kragimdan tosh bosayotganday siqilarmishman uyg'onib ketdim ko'zimni ochsam o'la ustimda avvaliga bu nima qilmoqchi deb ajablandim qarasam shashti baland ehtiros olovida yonyapti nima qilayapsan jinni jerkib uni ustimdan itqtib yubordim

u ketmadi boshini tizzalari orasiga olib piqillab yig'lashga tushdi uning tovushini eshitmaslik uchun quloqlarimni bekitdim har doimgidek sahar palla uyg'ondim talay vaqt xayol surib yotdim boshi keti yo'q muammolarga javob qidirdim til bilmasligim bu yerdagi shart sharoitlardan bexabarligim imkoniyatlarimni chegaralab qo'ygan ekan mahbuslar ham boshga bitgan balo bo'ldi qayoqqa borsam albatta ularning ham g'amini yeyishim kerak o'y o'ylayverganimdan boshim og'riy boshladichiolmay o'rnimdan turib yuvingani daryo tomon ketdimk ular ko'zimga dardsiz qayg'usiz xuddi uyda yotib dam olayotganday ko'rindi yuzlariga birma bir qarab chiqdim da so'ng sohilga tusha boshladim adashmasam daryogacha besh olti qadam qolgandi suv shovqini orasida odam ovozi eshitildi oldimni daraxtlar to'sib turganidan kim gapirayotgani ko'rinmadi avvaliga mahbuslardan birortasi yuvingani kelgandir deb o'yladim so'ng nahotki bizni topib kelishgan bo'lsa degan xavotirli o'ydan yuragim shig' xavotirim to'g'ri chiqdi motorli qayiqdan qirg'oqqa tushayotgan harbiylarni ko'rib ularning shu yerdaligimizni taxmin qilishganini angladim daryodan to'g'ri suzib o'tolmaymiz aniq o'zimizni suvga tashlaganimiz ularga ayon chunki boshqa choramiz yo'q edi daryo oqimi faqat sharsharadan keyin sokinlashadi ortga qaytib mahbuslarni uyg'otdim qochganimiz bilan uzoqqa borolmaymiz eti suyagiga yopishgan bechoralar esa qurolli harbiylarga qarshi ochiq kurasha olmaydi demak hamma tashvish yana yolg'iz mening tushib turibdi izquvorlar anchayin xotirjam edi hatto ba'zilari manzilga yetguncha mizg'ib olgan shekilli motorli qayiqdan tushib qulochini kerib oldi -ker ularning orasida oq tanlisini ko'rmadim demak bular professionallar emas shu bois ehtiyotkorlik ularga begona bir yigit daraxtlarga suqlanib qarab tirjaygancha sherigiga nimadir dedi va to'g'ri men pisib turgan joyga kela boshladi bugunning birinchi qurboni aniq degan fikr o'tdi lekin men uni o'ldirishni hecham istamasdim istarasi issiq ekan u yo'l yör yo'lakay shimining tugmalarini yecha boshladi ichimda boshqa joyga bor qayt izingga deyman lekin qani u eshitsa odam ham shu qadar befarosat bo'ladimi yana o'rmonga besh olti qadam ichkarilashini orqa miyasidan zarba yeb bir marta hiq etdi yu quladi hartugul hushidan ketkazib yaxshi qildim o'ziga keladi o'lmaydi so'ng boshi ozgina og'rishi mumkinu o'tib ketadi qora tanli harbiyning kiyimlarini yechib kiyib oldim ozgina kattaligini aytmasa uning sheriklarini biroz chalg'itishga yaraydi. yerdan bir siqim tuproq olib yuzimga surkadim biroq baribir negirga o'xshamadim shu bois harbiylar yoniga bemalol boraman degan fikrdan voz kechib qo'ya qoldim hozirgi vaziyatda eng yaxshisi turgan joyimdan dushmanlarni birma bir mo'ljalga olish buning qulay tomoni ular meni ko'rishmaydi men esa har bittasini bemalol kuzatishim mumkin birinchi galda sigareta tutatib buyruq berayotganini nishonga oldim nazarimda o'sha boshliq o'xshadi o'q raqibning ko'kragini teshib o'tdi u gursillab qoladi. sheriklari qaysi tomondan o'q otilganini anglay olmay, avtomatlardan duch kelgan tomonga o'q uzishga tushdi. uch to'rtta qo'rg'oshin parchasi yonimdagi daraxtning po'slig'ini titib yubordi keyingiotgan o'qlarim ham nishonga bexato tegdi tegdiyana to'rttai ko'kragini yerga berdi ular mening yolg'izligimni va yashiringan joyimni sezib qolishdi da o'q ok yomg'irini yog'dirishdi yaxshiyam yotgan joyim nishablik ekan ortga tisarilib yerga qapishgan go'yi chap tarafga siljidim 5 daqiqa ichida 10 qadamcha naridagi boshqa bir daraxt ortiga bekindi va harbiylarni kuzatdi. ular endi qurollarini tinimsiz tarillatmas har har zamonda qotib qo'yishardi lekin birontasi ham joydan jilmagan demak mening tirik o'ligimni bilishmaydi O'rinlardan turib tekshirishga esa yuraklari betlamayapti navbatdagisining peshonasini mo'ljalga olib endi tepkini bosmoqchi edim orqamdan shitirlagan tovush eshitildi tuyqus avtomatni shu tarafga to'g'riladim-u, ko'zim olaga tushdi uni otib qo'yishimga bir vahiya qolgandi senga bu yerda pishirib qo'yibdimi ahmoq qiz bas qil oyog'im ostida o'ralashishnimishiladim past ovozda ребята успели убегать. Что случилось? убегатьл mening gapimga tushunmagan qiz bezrayib bor ket dedim unga qo'lim bilan ishora qilib biroq o'jar qiz ishorani anglagan esa da joydan jilmadi menga desa o'lib ketmaysanmi deb dushmanlarni nishonga ola boshladim ketma ket yana uchtasini yer tishlatdim tag'in dushman o'qlari tegramda vizillab ucha boshladi vaqtida o'ylaning boshidan bosib yerga yotqizmaganimda daydu bittasi unga tegishi aniq edi hoy qiz joyingdan qimirlamay yot tirik qolishni istasang dedim unga imo ishora qilib bu gal u xo'p degandek boshini silkidi daraxt ortidan pisib dushman tarafga ko'z tashladim ikki uchtasi men tomonga o'q otish bilan ovora boshqalari biqinib motoli qayiqqa chiqishyapti bundan chiqdi ular qochmoqchi kulgim qisadi hozir yana bittasini mo'ljalga olsam qolganlari ortiga qaramay qochishi aniq ikki marta dumalab joyimni o'zgartirdim da qurolini tinimsiz tarillatayotganlardan birining oyog'ini mo'ljallab tepkini bosdim qora tanli avtomatini uloqtirib tizzasini changallagancha yumalay boshladi uning ahvolini ko'rib sheriklari qayiq tomon chopqilashdi Nomartlar. hatto sheriklarini olib ketishmadi ham yarador harbiy bilan xushsiz yotganini o'ziga keltirib motorli qayiqqa o'tkazib, jo'natib yubordi. почему так dеаь они же хоте тебя убиь dedi olya turgan qirg'oqni tark etishgach men uning gapini tushunmadim lekin afta qilgan ishimni yoqtirmayotgani sezilib turardi qo'limni siltab "Ketaversin. endi bu yoqlarga boshqa qadam bosmaydigan bo'lishdi", işte. dedim. bo'lishdiedimmahbuslar ko'p uzoqlashmabdi uch yuz metrcha ichkarilab bizni kutib turishgan ekan nima bo'ldi kiyimingda tanimay otib qo'yishimizga oz qoldi dedi tilmoch otinglar edi deya iljaydim keyin o'rmondagi hayvonlar bilan birga yuraverardinglar balki birorta yirtqichning yemishiga aylanarmidinglar tilmoch gapimga kulsa kerak deb o'ylagandim ammo uning yuzi o'zgarmadi qaytanga u jiddiylashdi birovga qaram bo'lish juda og'ir dedi tushunmadim bu bilan nima demoqchisan o'zingni menga qaram deb hisoblayapsanmi hozircha qaysidir ma'noda shunday he falsafangdan o'rgildim men senlarni deb ne ko'ylarga tushayotganimni bilasanmi o'zi shuncha g'avg'o menga kerakmidi o'tirsam bo'lmasmidi issiq joyimni sovutmay kechirasan men boshqa gapni aytmoqchi edim har qalay odam rahmat shunchalik jon kuydirayotganing uchun men unga o'qrayib qaradim va o'tirib maysadan yurib oldimda tishlarim bilan ezg'ilagancha xayolga cho'mdim boshqalarni unutib o'z o'ylarim bilan ovora bo'lib qolibman ular harbiy emas deb qoldi bir mahal tilmoch birdan xayolim uchdi peshonamni tirishtirib kimlar dedim savolni tushunmay o'sha sen quvib yuborganlar hech narsaga aqlim yetmayapti men kimni quvibman hozir jang qilib kelyapsan-ku, ana kelyapsanku qayiqda kelganlar bilan. shu gapidan so'nggina o'zimga keldim aftidan xayolga qattiq berilgan ekanman kiyimlari harbiylarniki ko'tarib olgan qurollari ham Xo'sh, kimlar bilan jang qilibman kayfiyating yo'qligini ko'rib oiladan so'rab oldim xullas ularni yollaganlar aslida shu yerlik odamlar balki baliqchilardir xullas sinov davlatining zobitlari bizning qayerdaligimizni bilib olish uchun ularga mo'maygina pul kiyim kechak berishgan tarjimon kutilmaganda gapirishdan to'xtadi peshosi tirishib o'yga toldi men ham so'z qotib uning xayolini bo'lmadim faqat yuziga tikilib turaverdim oradan besh daqiqalar o'tgach u chuqur nafas olib menga yuzlandi g'alati o'yin bu dedi u shikasta tovushda avvaliga teodoroni bemalol olib chiqishingga yo'l qo'yib berishdi chunki bunday vaziyat sinov davlatining makkorlari uchun zarur bo'lgan o'zing o'ylab ko'r hozirgi texnika o'ta rivojlangan davrda ochiq oydin hammaga namoyish qilib butun boshli bir davlatning prezidentini asriga olish mumkinmi shunaqangi merganlar borki ikki kilometrdan ham nishonni bexato urishadi endi esa afrika sinov maydoniga aylanib qoldi odamga qarshi qurollar shu yerda sinaladi ular o'zining harbiylarini ham shu yerda chiniqtirishadi ana bu mahbuslarning mening birovga keragimiz yo'q harbiy mashg'ulotlarni o'tash uchun biz tirik nishonmiz ularga esa faqat sen keraksan chunki qochishni bilasan yaxshi mushtlashasan quroldan foydalanishing şey ham chakki emas bu iqtidoring sinov davlati uchun ayni muddao uning gaplariga hayron qoldim bir muddat boshim g'uvilladi so'ng bularni qayerdan bilasan deb so'radim sen jismoniy chiniqqan yigitsan men esa aqli agar mana shu ikki xislat bir odamda jam bo'lsa bormi mayli Bu buyog'ini qo'yaver adashmasam o'rmon o'ylaganimizdek katta emas o'rmondan chiqqach uyog'iga o'zimiz ketaveramiz sen qol chunki bizga birov bir narsa demaydi nari borsa otib tashlashi mumkin yoki targ'ibot uchun foydalanishadi shuncha odamni jallodning qo'lidan qutqarib qoldik deb dunyoga jar solishadi qarabsanki ular qo'y og'zidan cho'p olmagan sen esa aybdor bo'lib qolaverasan tilmoch haq bo'lib chiqdi dam olib yo'lga tushganimizdan so'ng ikki soatlar o'tar o'tmay o'rmonning poyoniga yetdik u yog'ida har har joyda pastak daraxtlar qo'qqayib turardi sen qol dedi to'xtab tilmoch menga yuzlanarkan yashashing kerak xavotir olma amallaymiz dedim jilmayib va yana odimladim 200 metrcha yurdik keyin qiyalik boshlandi Hamma joyda taqqa to'xtadi chunki 200 qadamcha narida harbiylar turishardi tilmoch menga qaradi nigohidan men senga aytmaganmidim degan ma'noni o'qish mumkin edi ko'zimni yumib ochdim trek mahbuslar harbiylardan tortib olingan avtomatlarni o'qlashdi shunda ro'paramizdagi askarlardan biri boshqalardan bir qadam oldinga chiqdi da bir nima deb baqirdi kamerunliklar deya uning gapini tarjima qildi tilmosh bizga hech qanaqangi ziyon zahmat yetkazishmaskan bemalol yonlariga boraversak bo'larkan shuning uchun oq bayroq ko'tarib olishibdi u ingliz tilida gapirdi unda sizlar bemalol bora beringlar. negadir mening ko'nglim chopmayapti aytganingday o'rmonga yashirinaman. tilmoch bosh silkib tasdiqladi da mahbuslarga yuzlanib so'zladi nima deganiga tushunmadimu lekin mahbuslarning baqir chaqiridan meni ko'rsatib alla nimalar deyishayotganidan ularning noroziligini sezdim mendan xavotir olmanglar osonlikcha qo'lga tushadigan ahmoq yo'q hammasi joyida bo'ladi sizlar bemalol boraveringlar dedim gapimni tilmoch mahbuslar tushunadigan lahjaga o'girdi shundan keyin ular menga biroz tikilib turishdi so'ngni oyog'im ostiga va ro'paradagi askarlar tomon yurib tomonyuib ketisdiikkita avtomatni yelkamga osdim o'qdonlarini yechib oldimda ortimga qaytdim ko'p yurmadim orqamdan kelayotgan qadam tovushlarini eshitib to'xtadim lekin o'girilib qaramadim butun vujudim quloqqa aylangan ko'z tashlamay kelayotgan insonning kimligini bilmoqchi bo'ldim u yuguryapti lekin qadami yengil qiz bola mahbuslar ichida birgina ayol olya uning yana nima dardi bor ekan toje с тоboy пойду dedi u yonimga yetib kelgach hansirab а вот это тебе переводчик д qo'limga qog'oz unda tailandcha so'zlar bitilgan edi men ham senga do'st emasdim atayin seni tutish uchun mahbuslar ichiga qo'shilganman maxsus josizman shu paytgacha sening qayerda yurgan turganingni xabarini dushmanlaringga men yetkazgandim yaxshi odam ekansan o'lishingni istamadim asabiylashib qog'ozni yirtib tashladim bir xayol ortimga qaytib tarjimonni otib tashlamoqchi ham bo'ldim ammo darrov niyatimdan qaytdim vaqti kelib hali hisob kitob qilarman deb o'yladim va o'rmon tomonga yugurdim birozdan keyin qarasam orqamdan oyla ham yugurib kelyapti qayt deb baqirdim unga va qo'lim bilan ishora qildim ammo u quloqsiz qani yugurishdan to'xtasa menga desa o'lib ketmaysanmi hammang bir go'rsan so'kindim da shunaqangi tez yugurdimki birpasda o'rmonga kirib bordim to'xtab nafas rostladim va ortimga o'girildim olya jon holatda ortimdan yugurib kelardi uning izidan esa bir to'da harbiylar ko'rindi darhol daraxt panasiga o'tib bekindim keyin harbiylardan birini nishonga olib tepkini bosdim u ortiga quladi boshqalari esa shu zahoti yerga qapishdi va meni tinimsiz o'qqa tuta boshlashdi yer bag'irlab biroz jim yotdim so'ng o'girilib otmoqchi bo'lgandim qo'rg'oshim parchasi chiyillab yonginamdan uchib o'tdi o'rmon ichkarisiga qarab ikki marta obalo ochdimoa yonimga yetib keldi qiziq askarlar uni nishongaoihmasdi buning tagida bir gap borday tuyuldi zumda xayolimdan tiodoroning qarorgohida olyaning rus tilida gapirgani sotqinlik qilgani o'tdi albatta u ham ataylab menga qo'shib yuborilgan hech bo'lmaganda men to'g'rimda axborot yetkazib tursa kerak olyaga o'qrayib qarab qo'ydim da o'rnimdan turib egilgancha chopib ichkarilay boshladim to'g'risi o'rmon himoyalanib yolg'iz jang qilishim uchun ancha qulay edi oqsoqol daraxt ustiga tez chiqish shoxdan shoxga sakrash bilakday shoxlarni osongina sindirish sirlarini o'rgatgandi bu hunarlar endi As bo'ldi. O'q tovushlari butunlay tingach to'xtab yo'g'on daraxt tanasiga suyanib o'tirdim va dushman bilan bo'ladigan jang rejasini tuza boşladım. Oradan birozgina vaqt o'tgach oilaning ovozi keldi har doimgidek uning nima deb baqirayotganini tushunmasdim lekin ovozdagi yig'lamsirash uning qo'rqayotganini bildirardi battar bo'l orqamdan dumga o'xshab ergashmaydigan bo'lding dedim o'zimga o'zim so'ng birdan xayolimga bir fikr kelib sakrab o'rnimdan turdim da ovoz kelayotgan tarafga shoshdim axir u bunaqangi baqirishda ovchilarni ortidan ergashtiradi ku ozgina kech qolibman qizdan 5-6 qadam berroqda to'xtab atrofga yaxshilab razm solayotsam o'ta ehtiyotkorlik bilan qadam bosib oiladan ko'z uzmay kelayotgan 3-4 ta harbiyga ko'zim tushdi panapaskamda boshqalari pusib turishgan bo'lishi qolaversa professional bo'lishga intilayotgan yigitlarga agar qay biri meni tutsa falon ming mukofot ham va'da qilingandir tilmoshning gaplaridan keyin odam shunaqangi xayolga ham boradi da olya bilan uni kuzatib kelayotgan askarlarning oralig'i uzog'i bilan yetti sakkiz qadamcha kelardi oraliqda qancha daraxt bor juda yo'gon xullas shu vaziyat menga qo'l kelishi mumkin edi olyaga yon tomondan yaqinlashdi oramiz juda yaqin esa da u ovsar meni ko'rmas ko'zidan duv duv yosh to'kkancha baqirardi

qo'lim bilan imo ishora qilib orqa tarafdan dushman kelayotganini anglatdim so'ng qizga ikki barmog'imni qimirlatib ko'rsatib yugurish kerakligini tushuntirdim olya bu safar ham meni angladi va tez yugurishga tushdi men yo'g'on daraxtning yonginasidagi buta tagiga berkindim oradan bir daqiqa o'tgach qora ko'zoynak taqqan yashil harbiy kiyimda ust boshiga barglarni yopishtirib olgan bir baquvvat askar sekin qadam bosib o'tdi. uning nigohlari oldinga qadalgandi. Ko'zoynakda uning qay tarafga qarayotganini bilib bo'lmasdi yu n shundoqqinaoyog'i ostida yotganimni ko'rmagach shunday fikrga keldim unga indamadim Orqadagilarni kutdim sal turib yana ikkitasi yurib o'tdi boshqalari ketib borishardi so'nggi askarning joni shu yerda uzildi chunki u o'tayotib meni ko'rib qolgandi lekin qo'lidagi qurolning tepkisini bosishga ulgurmadi shay turgandim bo'g'ziga pichoq urdim askarning kiyimlarini yechib olayotganimda ah oq tanli ekanini ko'rdim yuziga qora kuya surib olgan shekilli uning oldida ketayotgan yana ikkita quroldoshini tinchitish qiyin bo'lmadi chunki ular ora chora ortga qayrilib qarab qo'yishar kiyimidagi dushmanni o'zlaridan deb o'ylashardi biroq navbatdagisiga yetishimga ikki qadamgina qolganida u tuyqus ortiga burildi da menga baqrayib tikilib qoldi so'ng begonaligimga ishonch hosil qilib tepkini bosmoqchi bo'ldi yu biroq kech qoldi men undan oldin qurol ishlatishga ulgurdim o'q tovushidan boshqalar ham sergaklandi ular yurib ketayotib o'zlarini yerga tashlab jim bo'lishdi hech kim ko'rmadi bemalol birma bir yer tishlata beraman deb o'ylagandim adashibman qayerdandir tars etgan ovoz chiqdi yu yelkamda qattiq og'riq turdi ingrab yelkamni ushladim battar yerga qapishdim og'riq juda kuchli edi uni yengish uchun tishimni tishimga bosdim lekin baribir chiday olmadim sapchib turib o'zimni orqa tarafga otdim shu zahotiyoq bo'ya yotgan joyimga o'q yog'ilib xazonni to'zg'itib yubordi keskin harakatdan yelkamdagi og'riq battar zo'raydi ammo yotaverish ham mumkin emas bu yer ham tezda nishonga olinishi aniq edi bir yumalab bir emaklab qocharkanman dushman tarafga ularning ko'zini qo'rqitib qo'yish uchun o'q otardim. Lekin ularning quroli uzoq yuruq otardi Shundan qo'llardagi miltiq ekanini payqadim albatta oddiy miltiq emas garchi keyingi o'qlar menga tegmagan esa da uchib o'tib turibdi baxtimga pasqamlikka duch keldim daraxti judayam qalin o't od o'lan odam bo'yidan baland darhol bir daraxtga chiqib oldim oldimshoxda o'tirib ortimdan quvlayotganlarni kuta boshladim dushmanlar shoshilmas oralarda ikki uch qadam masofa saqlab nihoyatda ehtiyotkorlik bilan qadam tashlab kelishardi ehtimol men daraxtga chiqayotganimda shoxning qimirlaganini ko'rmay qolishgan ular qalin o'tlar orasiga kirishga shoshilishmadi ingliz tilida gaplashdi ikkitasi nimagadir kelishib qo'l ham tashlashdi. tashladiso'n asta sekintepaga qarash birortasining ham xayoliga kelmadi qayoqdan ham kelsin yaralanganimni aniq ko'rishgan daraxtga chiqa olmaydi deb o'ylashgan aslida ham bir qo'llab shoxdan shoxga o'tishim juda qiyin bo'ldi og'riqqa bazor chidab labimni shunchalik qattiq tishlabmanki qonab ketdi askarlar meni ko'rishmadi bu yerga yashirinmaganimga ishonchlari komil bo'lgach yana ehtiyotkorlik bilan yurishda davom etishdi ular ancha yurib daraxtlar orasida ko'rinmay ketishgach shoshmasdan yelka suyagimning og'rig'idan aftim bujmayib daraxtdan tushdim yelkamdan qon sizib turardi agar tezroq to'xtatmasam dushmanlarimning orqamdan quvishlariga hojat ham qolmaydi daraxtga suyanib biroz nafas rostlagan bo'ldim da so'l tarafga qarab yurdim asta sekin ko'zim tina boshladi bir ikki qoqilib yiqilib tushdim xayolimda og'riq ham pasayganday bo'ldi tezroq ko'proq yurishim kerak to'xtasam meni ushlab olishadi deyman o'zimga o'zim bilmadim qancha vaqt oyoqda yurdim yiqilib xushimdan ketayotganda xayolan yurib ketayapman deb o'yladim avvaliga chug'urchuqlarning sayrashi eshitildi tush ko'ryapman deb tusmonladim uyqudan hecham turgim kelmasdi biroq yuzimda kimningdir yumshoq qo'lini sezib ko'zimni ochishga majbur bo'ldim tepamda olya jilmayib turardi uning sochlari to'zg'igan, yuzida alla allanechuk xavotir zohir edi nakonet dedi u mening ko'z ochkarimdan quvonib qayerdaman so'radim men я боялась думала не смогу но получилось се т не забыла nimalar deb valdirayapsan men qayerdaman o'zi boshimni ko'tarmoqchi bo'lgandim yelkamda kuchli og'riq turdi лежи лежи тебе еще рано вставать deb u so yelkamdan sekingina bosdi to'g'risi yaradorligim mutlaqo esimdan chiqibdi Уньяв кошлюбот Ян Вакелер нахам унутый озупман. Огрхамасын Йотам Еле нашла тебя. Четыре часа искала. Думала, что ты меня оставил. Так боялась, так боялась, когда нашла тебе Оляненькую зешка Тульда. Бармудат Геапрольмай Колда. Звон Коля насадаб. Давай все забудем. Самое главное, ты жив.

o'rnimdan turishim va xavfsizroq joyga ketishim zarur edi lekin hozir buning iloji yo'q qimirlasam og'riq zo'rayadi o'rayadioyog'im singanida ustozim har xil o't o'lanlarni ezib bosgandi biroq o'shanday o'tlar bu yerlarda o'sarmikin bilmasdim bosgandigaplariga tushunmaganimdan keyin olya imo ishoraga o'tdi avval yonimga o'tdi so'ng o'rnidan turib yotgan odamning oyoqlaridan ushlab sudraganini ko'rsatdi keyin yelkamdan ko'p qon oqayotganini tasvirlab yarani yaxshilab bog'laganini qo'llarini silkib silkib tushuntirdi bosh barmog'imni yuqoriga qilib olaga zo'r ishorasini qildim qiz kuldi men esa sekin bir qo'limga tayanib o'rnimdan turib o'tirdim bu safar og'riq kuchli emas harqalay oyoqqa tursam bo'lardi yaxshiyam yonimda avtomat bor ekan olaning bermoqchi bo'lgan yordamidan voz kechib endi turayotsam uzog'i bilan o'n o'n besh qadam narida bizni nishonga olayotgan askarni ko'rib qoldim ikki marta o'q otildi birini u ikkinchisini otildiotdim men undan oldinroq tepkini bosishga ulgurdim shu bois ko'kragiga qo'rg'oshim parchasini aniq U yiqilayotib osmonni nishonga oldi. kutilmagan ta'sir tusurdan o'ylya chinqirib yubordi va ikkala qo'li bilan quloqlarini bekitgancha o'zini yerga tashladi tur dedim raqibim qimirlamasligiga ishonchim komil bo'lgach o'laning qo'lidan tortib bu yerdan tezroq ketishimiz kerak ortingdan kuzatib kelishayotganini sezsang u ularning qorasini ko'rmasang battar tahlikaga tusharkansan har qadamda to'xtayman. Tiq etgan tovushga alanglayman. diqqatimni chalg'itayotgan qushlarni so'kib daraxt shoxlariga sergak qarayman yonginamda kelayotgan o'ylaning qadam tovushlari ham yuragimga g'ulg'ula soladi qayerdadir bizni kuzatishayotganini şey ko'nglim sezayotir. ayni shu narsa mening xavotirimni battar oshirardi yarim soatlar chamasi yurganimizdan so'ng kengroq o'raga o'xshash chuqurga duch keldik ichidan bir nechta daraxt o'sib chiqqan tagini qalin o't qoplagandi bekinishga juda qulay ichiga kirib o'tirsangiz uzoqdan birovning nazari ilg'amaydi ichkarida ilon pilon bo'lmasin degan o'yda chuqurga oldin o'zim tushdim o'rani yaxshilab ko'zdan kechirib xavfsizligiga amin bo'lgach imlab chaqirdi shu yerda bir muddat o'tirib nafas rostladik yelkamdagi og'riq simillab o'zini bildirib turibdi olya turibdiyaramni ko'rsatib o'z tilida so'radi mening esa ko'nglim xijil ishqilib shu yerdaligimizni ortimizdan poylab kelayotganlar sezmagan bo'lsin deyman ichimda bir mahal shoxdan shoxga uchib qo'nib shovqin ko'tarayotgan qushlar tuyqusidan jimib qolishdi faqat ora chora chigirtkalarning bu holat meni battar xavotirga soldi xayolimda g'orga odam emas qandaydir maxluq yaqinlashayotganday tuyuldi tuyuldiafrika changalzorlarida behisob yirtqichlar borligini bilaman joyi kelsa barmoqday o'lgimcha ham filni ag'darishi mumkin qushlar qushlar ilonni payqasa jimib qolishadi qancha odam odamnusqa maxluqlardan omon qolib endi allaqanday jondorning zahridan o'lib ketish menga qattiq alam qilardi albatta qayerdadir shitirlagan tovush eshitildi diqqatimni qancha jamlamay tovush qay tomondan kelganini sezmay qoldim avtomatni atrofga avtomatatrofgaaangladim sergaklanganimdan olya ham tashvishlanib qoldi oradan ikki daqiqa ham o'tmayoq halovatimizni o'g'irlagan maxluqni ko'rdim xoh ishoning xoh ishonmang uning yo'g'onligi norg'ul erkakning soniday keladi uzunligini esa bilmadim dumi ko'rinmaydi jondor bizdan o'n qadamcha narida olaning orqa tarafida boshini yerdan ko'tarib turardi undan qochib qutulolmasligimiz tayin ilonlar odamni avraydi degan gapni ham ko'p eshitgandim demak qutulishning birdan bir chorasi uni otib tashlash. Otganda ham faqat boshidan otish kerak boshqa joyga tekkan o'qdan o'lishi gumon ilon boshini yerdan yarim metrcha ko'tarib bizga tikilib turganda sekin avtomatni to'g'irladim chunki keskin harakat uni tashlanib qolishga majbur qilishi mumkin dedim u o'tirgan mumkinujoyda muz qotdi barmog'imni tepkiga qo'yganimda ilon ozgina tebrandi ey xudo o'zing qo'lla deya ichimda o'tinib tepkini bosdim bir yo'la otilgan besh oltita o'qdan ilonning boshi sochilib ketdi nazarimda peshonamdan chiqqan sovuq terni artib olyaga qaradim uning rangi dokaday oqargan kiprik qoqmay menga tikilib turibdi kiikayngtikilib turibdiilondedim zo'rma zo'raki jilmayib qo'rqib ketdingmi olaning tili aylanmadi bo'ynimdan mahkam quchoqlab oldi da прошу тебя сделай что нибудь чтобы мы

yashin tezligida avtomatni ilonga to'g'rilab tepkini bosmoqchi bo'lganimda boshqa tomondan qarsillagan tovush eshitildi va yerdan yarim metrcha balandlikdagi ilonning boshi uzilib ketdi hayron bo'ldim bu safar men otishga ulgurmadim ku ilonning boshi chap tarafga uzilib tushdi demak uni kimdir o'ngdan nishonga olgan boshimni burib o'sha tarafga qaradim hech qanday sas sado eshitilmadi bir payt kimningdir oyoq tashlagani asta sekin odimlagan tovushi eshitildi qo'lim bilan o'laga yot ishorasini qildim o'zim esa daraxt ortiga yashiringancha raqibimni kuta boshladim ko'p o'tmay u ko'rindi biz tomonga emaklab har siljiganida to'xtab biz tomonga razm solib sudralardi biroq bilan meni ko'rmayotgandi. uni otib tashlashim mumkin edi biroq bu ziyonimga ishlab ketishi ehtimol ham yo'q emasdi kim biladi uning sherigi qayerda biroz ikkilanib turdim oqibatda dushman ancha yaqinlashib qoldi tavakkal qilib yelkasini nishonga olib tepkini bosdim meni ilondan qutqargan lekin keyin o'zi ilonning ishini qilmoqchi bo'lgan harbiy tipirchirab qoldiikki soatlar tinimsiz yugurdik uzoqroq yugurish ham mumkin edi biroq ko'p qon yo'qotganimdan holsizlanib qoldim o'ylaning bo'lsa o'pkasi chiqib ketayozdi nafas rostlagani daryo bo'yiga tushdik qirg'oqni yuvib oqayotgan suvni shox shabbalar to'sib turardi daryo esa qalin o'rmon xullas ancha xavfsiz joy ola ancha vaqt yerga cho'zilib yotdik so'ng ola turib o'tirdi ko'zlari mo'ltirab menga qaradi so'ng qornini ko'rsatib boshini silkidi mening ham ichimni it tirnayapti ochman lekin hozir ilojim yo'q qorong'i tushguncha kutishimizga to'g'ri keladi dedim uning istagini tushunib u va yana joyiga yotdi tushunibyuragim ezilib ketdi o'rnimdan turib o'rmonni ichkarilab biroz yurdim daraxtlarning shoxiga umid bilan termuldim lekin birontasida meva ko'rinmadi izimga qaytib olaga ketdik ishorasini qildim ancha yurdik. ora sira olya menga qarab qo'yadi nimadir demoqchi bo'ladi yu gapiga tushunmasligim esiga tushib indamaydi quyosh ufqqa yon boshlab qolgan ertaroq yegulik topmasak kechasi bilan qorinni uqalab chiqishimizga to'g'ri keladi shu o'y xayolimdan kechganda 4 metr narida tarvaqaylab o'sib yotgan buta orasidan bir quyon irg'ib chiqib ikki oyoqda tik turgancha bizga tikildi aftidan maxluqni ko'rmagan shekilli qilt etmasdi chaqqonligim foyda berdi. Bir o'q bilan uni turgan joyiga qulatdim rosa ochqagan ekanmiz quyonni paqqos tushirdik ammo to'ymadik hartugul xudo rizqimizni berdi ku deya shunga ham shukr qildim oqshomga borib havo nihoyatda sovib uyqum uchib qaltiray boshladi o'ylaning iyagi qaltirab tishlari takkillaydi u sovuqqa chidolmay meni mahkam quchoqlab oldi qani endi qaltirash to'xtasa u у меня есть идея это самый правильный путь избегатьот заморозкы

bu so'z 8 9 sinfdan beri menga tanish edi sinfdoshlarimiz bilan birga birinchi ishlatgan ruscha so'zimiz ham shu bo'lgan demak ola sevgi haqida gapiryapti degan fikrga bordim lekin bunday sovuqda sevishga balo bormi bir payt qarasam gaplarimni tushunmagan olya o'zi istagan ish bilan shug'ullanishga o'tyapti tugmalarimni yechib badanimni uqalayapti bir muddat sovuqni unutdim Oylaning xatti harakati xushyoqib bo'shashdi balki balki xayolimga kelgan narsa ham bo'lishi mumkin edi agar o'lya ehtiyotsizlik qilib yaramni ezib yubormaganida nima qilyapsan ahmoq kallang joydami? deb o'rnimdan turib ketdim izvinи dorogoy я лучайно

uyqusini buzgim kelmadi quyosh tafti yer yuzini qizdirib o'rmon ichi iliy boshlagandan so'ng qizni uyg'otdim u kerisib berganimdan keyin turishga majbur bo'ldi. Tushga yaqin yomg'ir quyib berdi daraxt ostiga bekindiku lekin jiqqa ho'l bo'ldik e yaxshiyam yomg'ir iliq edi aksincha bo'lganda o'l ikkimiz shamollab qolardik 2 soat mobaynida shovullab qu'ygan yomg'ir birdan to'xtadi bulut tarqab quyosh charaqlab ketdi olyaning ham chiroyi ochilib raqsga tusha boshladi buni ko'rib jinni pindi bo'lganmi bu qiz xuddi onasining uyida yurgandek, deya ajablandim basqil dedim uning qo'lidan ushlab to'xtatib lekin gapim zig'ircha bo'lsin ta'sir qilmadi u qiyqirgancha bo'ynimga osilib oldi с тобой мне интересно ты такой непонятный человек но интересный я тебя хочу изучить dedi osar qoshki bir birimizni tushunsak знаешь кое что должна тебе сказать я снимался в кино. — Кино? — дедом Менхам, ирки маратаба русча талафос калаб. Оленин бардан козлары клакета Да, да, вот ты молодец. Скоро обязательно будешь говорить по-русски. Потом обоим не будет трудно друг другу понять. — Садись, садись. — Деб, у меня ундада. — Хош, дедом chalishtirib o'tirarkanman olya bir zum menga jilmayib qarab turdi da bir metrlar doiradagi yerning o'tlarini yulib chiqdi shu paytgacha e'tibor qilmagan ekanman yulingan o't o'rnida qumli yer ochildi olya qumni kafti bilan tekislab ko'rsatkich barmog'ida qiz bolaning shaklini chizdi va uni ko'rsatib alla pugacheva dedi Алла Пугачева, Харум Вольдент. Бу в Русскошмена Джудакубиш Молодец, вот уже начал говорить. А это Деп Энда Иркек Шаклина Максим Галкин. Я играла роль Аллы Пугачевой. Максима Галкина играл другой человек, партнер мой. Мы показали, чем наши герои занимались. Понял? u shunday deb qumdagi shakllarni o'chirib tashladi va yana qumni kafti bilan tekislab achomlashganlarning shaklini chizdi keyin yana turli tuman odam shakllarini chizib imo ishoralar bilan ishqiy o'yinlarni tushuntirmoqchi bo'ldi mening aqlim shoshib qoldi u qilgan ham ko'rsatib berardi bo'lishi mumkin emas dedim olyaning gaplariga ishonib ishonmay bitta ayol shuncha erkak bilan aqlga sig'maydi keyin kinoda shuncha erkak bilan shunaqangi rolda o'ynaganing g'alati yu demak sog' emassan sen ham olyя gapimga tushunmadi chamamda певица. но для того no, чтобы рекламировать себе я должна была сыграть такую роль И у меня успешно получилось. Про меня теперь все знают, поэтому украли. Ведь я симпатичная, всем мужчинам нравлюсь. Даже придурок Теодора, как увидел, сразу бросился на меня. Десять дней не с его в посели. Теперь без мужчин сама не могу жить. Понял, что хотела тебе сказать. У нее Карклера Геплера Инсам виборда. shu suyuqoyoq bilan birga yurganim uchun o'zimdan jirkandim indamay o'rnimdan turdim da keta boshladim duак vo ы o dedi olya ortimdan ergashishga majbur bo'lib kun peshindan oqqach yovvoyi xurmazorga duch keldik balki boshqa mevadir lekin ko'rinishi xurmoga o'xshaydi undan to'ygunimizcha yedik so'ng yana yo'lga tushdik ammo bu safar ko'p yurmadik o'rmon tugab qoldi. Yalanglik boshlandi. har yerda pasqam butasmo daraxtlar o'sib yotibdi men atrofni bir qur ko'zdan kechirdim xavf yo'q demak ortimizdan poylab kelayotgan harbiylarni Eng katta ham shu ko'p o'tmay egasiz turgan mashinaga duch keldik o'la qarsak chalib yugurgancha mashinaga chiqib olmoqchi bo'lganda uni to'xtatdim avval atrofni yaxshilab kuzatish kerak bunday joyda bekordan bekorgaiz mashina rdiiziga qaraganda mashina bu joyga yaqinda kelgan demak egasi ham unchalik uzoqlamagan lekin nega bu eski usta ochiq fordni tashlab ketishdi ekan shunisi meni o'ylantirardi men mashina haydashni bilmasligim bois rulga olya o'tirdi fordning egasi kiyimlari bilan birga mashina kalitini ham unutib qoldirgan ekan mashinani orqaga burib kelgan izidan haydab keta boshladik o'la xursand menga qarab jilmayib qo'yadi yarim soatlar yurganimizdan so'ng asfalt yo'lga chiqdik olya mashinani to'xtatdi bir muddat qaysi tarafga yurishini bilmay o'ylanib qoldi men uni turtdim da o'ng tomonni ko'rsatib hayda dedim toliqqan oyoqlarimni bahuzur yoyib maza qilib o'rindiqqa suyanib oldim shunday damlarda odamning yashagisi kelib qoladi tashvishlar tugagandek, endi ular takrorlanmaydiganday tuyuladi lekin shodligim uzoqqa cho'zilmadi ro'paramizdan harbiy mashina chiqdi yo'lga ko'ndirang turgan mashina atrofida uch to'rtta harbiy yuribdi darrov avtomatni tortib o'qlab yongramga qo'ydim mashina amerikanskiy dedi ola делать u gapirdi lekin mashinani to'xtatmadi tezlikni ham oshirmadi harbiylardan biri o'ng qo'lini ko'tarib to'xta ishorasini qildi shu mahal olya menga qaradi men bosh chaqib, to'xtama dedim. o'lya tezlikni pasaytirdi bizning to'xtashimizga shubha qilmagan harbiy chetroqqa o'tdi orada 5-6 qadamcha qolganda olya gaz berdi harbiy shoshib qoldi men qo'limdagi qurolni ishga soldim birin sirin dushmanlarni uzishga ulgurdi shunda ham ko'kragiga qo'rg'oshin parchasi sanchirganidan so'ng shu bois uning otgan o'qi havoga ketdi ola esa to'rmizni vaqtida bosishga ulgurmadi lekin har qalay bosdi biz o'tirgan ford chiyillagancha yo'lda ko'ndalang turgan yuk mashinasiga gursillab urildi yaxshiyam balonga urildik bo'lmasa shu yerning o'zidayoq jon taslim qilib qo'ya qolardik ford qanday urilgan bo'lsa shu zayil ortiga otilib ketdi peshonam olt oynaga tegdi yonimda o'tirgan qiz esa joydan qimirlamadi ham ko'zing qaygurda edi hayvon dedim mashina to'xtagach u qaltiragancha rangi bo'zarib как dedi unga javob qilmadim gapiga tushunsam javob qilaman da peshonamni uqalab mashinadan tushdim va shoshib yo'limizga tog'anoq bo'lgan yuk mashinasini aylanib ko'rdim baxtimizga birorta ham dushman yo'q edi ular biz tomonda turgan ekan bu yo'ldan mashina onda sonda o'tsa kerakki ular zerikib o'tirgan bizni ko'rib xursand bo'lishgan to'xtatib obdon tekshirib xumordan chiqishmoqchi bo'lishgan ammo kutilmaganda biz ularni boplab siyladik qonga belanib yotgan askarlarning tepasiga borib qaradim o'qqa uchganlarning bari xabash ekan shunda xayolimdan bular ham yollanganlar degan fikir o'tdi biz oldi pachoqlangan fordimizda yuk mashinasini aylanib o'tib yo'lga tushdik endi xavotirim ikki hissa oshgandi chunki o'rmon ichida emas yalanglikda ketyapmiz istalgan joydan bizni bemalol nishonga olishlari mumkin to'g'risi mashinada ketyapmanu qo'rqmasdan teodoroni boshqa davlatga o'tkazib yuborganimni eslab bu qilgan ishimga o'zimning aqlim qoladi o'zimga o'zim ishonmay qo'yaman lolqo'yamanolyaning yuzi jiddiy yo'ldan ko'z uzmaydi ba'zida tezlikni juda oshirib yuboradi men uni turtib sekinroq yur deyishga majbur bo'laman uzoqdan baland baland uylar ko'zga tashlanib qoldi demak shaharga yaqinlashyapmiz şey endi ehtiyotkor bo'lishga to'g'ri keladi mashinada shaharga kirib borish xavfli edi politsiyachilar bo'lishi mumkin balki ular bilan birga harbiylar ham yo'limizga ko'z tikib turishgandir yaxshisi yayov ketganimiz ma'qul deb o'yladim shu payt qayerdandir gurillagan motor tovushi eshitildi atrofga qaradim biror bir texnika ko'rinmadi tovush esa borgan sari yaqinlashyapti shunda o'girilib tepaga qarashim bilan ikkita vertolyotga ko'zim tushdi darhol mashinada unutib qoldirilgan kiyimlardan birini olib o'laning yelkasiga yopdim ikkinchisini qo'limga olishim bilan undan shunaqangi badbo'y hid anqidiki ko'nglim aynidi baribir bryopinsga majbur edim vertolyotlar ustimizdan uchib o'tdi o'li qilt etmadi men esa o'zimni shu yerlik odamday ko'rsatishim uchun oyog'imni eshikdan chiqarib oldim qutuldik dedim vertolyotlar nari ketgach erta quvongan ekanman temir ninachilar ortiga qaytdi bu safar paslab, xuddi bizni nishonga olib o'qqa tutadiganday tuyuldi ammo ustimizdan uchib o'tib ketdi da tag'in aylanib orqaga qaytishdi padar sezib qolishdi endi qo'lga tushamiz deb baqirgancha avtomatni qo'lga olib jangga tayyorgarlik ko'rdi. lekin bu safar ham vertolyotdagilar bizni o'qqa tutishmadi biri uchib o'tdi ikkinchisi esa quloqni qomatga keltirib tepamizda turaverdi bir xayol uni o'qqa tutmoqchi bo'ldi lekin darrov niyatimdan qaytdim chunki harbiy vertolyotlarning birini urib tushirganim bilan ikkinchisi bizni qilib tashlashi mumkin oldindagi vertolyot yerga qo'ndi birin ketin o'ndan ortiq harbiy yerga sakrab tushib qurollarini o'qtalgancha biz tomonga yugurib kela boshladi shu payt o'la qattiq tormoz berib rulni burdi mashina oldinga bir yo'lga teskari turib qoldi o'la gazni bosdi bu Bo bilan qutulib qololmasdik chunki tepamizdagi vertolyot ham izma iz ortiga burilgandi tormozni bos deya baqirdim ga men qancha vaqtdan beri endi o'zbekcha gapirayotgandim qanday gapirib yuborganimni o'zim ham bilmayman tormoz so'zini o'risu o'zbek bir xil aytishi yodimda yo'q yu. Olaning qo'lidan ushladim бе руку baqirdi. mashina to'xtadi sakrab tushib boshimiz oqqan tarafga qarab qocha boshladik bu yerlarda daraxtlar yakkam dukkam bekinib esa quruq ho'l aralash maysa qoplab olgan vertolyotlar yelday uchib kelib bizga yaqinroq joyga qo'nishdi birin ketin sakrab tushgan askarlar zumda o'li kelamizni o'rab Yugurishdan to'xtadik. to'xtadiko menga yopishib oldi men esa avtomatimni dushmanlarga o'qtalib turdim harbiylar bizga yetishlariga 5-6 qadam qolganda to'xtashdi ularning orasidan novcha keng yelkalisi oldinroqqa chiqib ingliz tilida nimalardir dedi ajabki bizni o'rab turganlarning asosiy qismi oq tanlilar edi olya unga men tushunmaydigan tilda javob qaytardi harbiy yana bir nimalar degandan so'ng "Bros rujyo ani nam ne tronut" deb qurolimni pastga bosdi uning nima deganini darrov angladim va bu safar taqdirga tan berib avtomatni otib yubordimda, da nariga itardim okey deb kaftlarini bir biriga urdi o'yla bilan gaplashgan harbiy menimcha u boshliq bo'lsa kerak va yonidagilarga buyruq tarzida nimadir dedi birpasda qo'llarim kishanlandi barzangi ikki qo'ltig'imdan siqib ushlab vertolyot tomon trek qaltis paytda ko'proq o'tmish yodga tusharkan qo'lim bog'liq holda vertolyot derazasiga suyangan ko'yi yoshligimni uydan chiqib ketganim otamning ortimda mo'ltirab qolganini va toshkentdagi voqealarni keyin boshimga tushgan ko'rguliklarni renani yodgorni esladim ichikdim o'zimni vertolyotdan tashlab yuborgim keldi so'ng xo'rsinib ko'zimni ochdimda ro'paramda qaldirg'ochday tizilib mendan ko'z uzmay ketayotgan harbiylarga alam bilan qaradim mening jazoyim tayin olib borishadi yu qamashadi so'ng bir chetga olib chiqib itday otib tashlashadi shu bilan tamom umrimga nuqta qo'yiladi nimamga ishonib bu yerlarga kelib yuribman deya o'yladim o'zimni yanib pishirib qo'yganmidi rena bilan o'g'limni olib uyimga qaytib ketaversam bo'lmasmidi ha ovsar oh, bolaya. ya go'lliging qolmadi qolmadi da vertolyot shaharni chetlab o'tib talay vaqt uchganidan keyin ko'zimga ancha tanish ko'ringan shamolda hilpirab turgan bayroqlar osig'liq harbiy bazaga qo'ndi xayolimga g'aroyib fikr keldi axir bular mening qo'llarimni kishanlaganlar bilan oyoqlarim bo'sh ku bemalol qochib keta olaman ku baxtimga vertolyotlar qator turishibdi mashinalar ham ko'p bemalol ularning ortiga yashirinishim shu yo'l bilan juftakni rostlashim mumkin asosiysi abjirlik qilib vaqtida ulgursam bo'ldi esa olaga teginishmaydi baribir meni o'ziga asir qilib oldi hamma balo qazoga ro'para qildi dedi. bahonalarni qalashtiradi qurolimni tashlatganini rukach qiladi uni qo'yib yuborishadi vertolyotdan tushayotganimizda o'yla yaxshi qol endi sen bilan ko'rishmasak kerak dedim gapimni boshqalar ham eshitdi lekin hech kim tushunmadi shunisi ham ma'qul tushunishsa ming xil o'yga borishadi rejamni amalga oshirolmadim besh olti kishi atrofimni o'rab ikkitasi qo'llarini orqaga qayirib ro'paradagi besh qavatli ko'rkam binoga olib kirishdi men qursa atrofni yaxshilab kuzatay keyinroq bir yo'lini qilarman deb o'ylagandim ammo buning ham uddasidan chiqolmadim o'zimni juda darmonsiz sezdimki oyog'imni zo'rg'a sudrab bosaman bu ahvolda qochishga imkon tug'ilganida ham uzoqqa borolmasdim birorta ahmoqning o'qiga uchib o'lib ketaverardim binoning ikkinchi qavatiga olib chiqishib zarangday qalin temir eshikni shariq shuruq qilib ochishdi da teshik tuynuksiz xonaga kiritib yuborishdi ortimdan eshikning eshitildi sharaqlabqulaganieshitildiolani yonimga ge olib kelishmadi ehtimol uni boshqa joyga qamashgandir zim ziyo xonada ikki soatlar chamasi o'tirdim keyin eshik ochildi bir yo'la bir biridan 5 beshta yigit kirib keldi shu mahal shiftdagi chiroq yonib ko'zimni qamashtirdi kirganlardan biri ko'zi qonga to'lib menga yeb qo'ygudek tikildi so'ng inglizchalab bir nimalar deya baqira ketdi men jilmayib basharasiga qarab turaverdim qarashim unga yoqmadi va cho'qmorday mushti bilan basharamga chunonam tushirdiki ko'zimdan o't chiqib ketdi boshqa payt uning zarbasiga bemalol chap berib qolardim lekin hozir mavrida emasdi qaytanga bir ikkita musht yesam ularning ko'ngli yumshab qoladimi degan o'yda edim kutganimday qornimga ham bir tepki edim Barzangine, navbatdagi hamladan yonidagilar tutib qolishdi. Meni urgani qo'yishmadi. Meni did bilan bezatilgan p shaklidagi stol qo'yilgan to'rdagi devorga bu kazzoblarning boshchilari bo'lsa kerak bir odamning surati osilgan keng va yorug' xonaga olib kirishganida burnimdan qon oqardi u yerda 7-8 chog'li odam o'tiribdi ikkitasi fuqoro kiyimida boshqalari harbiy fuqaro kiyimidagi oppoq sochli ko'zoynak taqqan ahvolimni ko'rib meni olib kirganlarga baqirdi va ularni haydab chiqardi so'ng cho'ntagidan bejirimgina top toza dastro'mol chiqarib burnimdagi qonni artdi da bir narsalar dedi sizni bunday ko'yga solishganlardan nihoyatda afsusdaman deb yon tomonimdan kimdir uning gapini tarjima qildi o'girilib qarasam tilmoch bu o'sha meni soqov bo'lib qolishdan saqlab gaplarimni boshqalarga tushunarli qilib o'tirgan ketar chog'i o'ladan o'zining aslida kimligini aytishni unutmagan tarjimon unga qarab istehzoli jilmayarkanman sizga qoyil qoldim dedim men bo'lsam bunchalik oson qo'lga tushasan deb o'ylamagandim dedi u va mening ham o'zining ham gaplarini boshqalarga tarjima qilib berdikadim tilmochdan mahbuslarni nazarda tutib Uy ketishdi. Senga ularning hurmati baland edi. Ko'rsam, rahmat aytishimni tayinlashdi. ola ham shukr. Oila ham yaxshi manavilar uni qo'lga olishgan hech qisi yo'q qo'yib yuborishadi dedi tilmochi kulib so'ng o'zi kabi tirjayib turganlarga yuzlandi da suhbatimizni ularga tarjima qilib berdi oqsoch kishi yonimga kelib bir nimalar degancha qo'lini uzatdi afsus siz bilan ko'rishish imkoniyati yo'q deb unga kishanni ko'rsatdim men ham jilmayib oqsochning birdan rangi bo'zardi va baland ovozda harbiylarga baqirdi darrov qo'limni kishandan bo'shatishdi shundan keyingina oqsoch bilan qo'l berib ko'rishdim uilson shu davlatdagi harbiy shtab boshlig'i deb uni menga tanishtirdi tilmoch meni yaxshi tanisangiz kerak janob dedim men oqsochga albatta dedi u yuzidagi tabassumni zig'ircha ham o'zgartirmay shuncha askarlarimizni qirib tashlagan bir nechta texnikamizni yo'q qilgan odamni tanimay bo'ladimi uilsonning gaplarini tilmoch tarjima qildi marhamat o'tiring qahramon deya joy ko'rsatdi uilson o'tirdim va xonadagilarga birma bir qarab chiqdim janob uyilson sizdan kofe ichasizmi yoki suv deb so'rayaptilar, dedi tilmoch. ovqat ham yeyman. Tarjimon gaplarimni inglizchaga o'g'irganda o'tirganlar birdan kulib yuborishdi agar menga o'xshab itday o'rmonda sanqiganlaringda ochlaringdan o'lardinglar. Xayrimdan o'tkazdim. buyurtmam darrov bajarildi xuddi birov oldimdagini tortib olib qo'yadiganday shoshib yutoqib ovqatlanarkanman go'yo maymunning yangi topilgan zotiga qiziqsinayotganday mendan ko'z uzmay turgan xonadoshlarimga irjayib qarab qo'yaman ehtiyot bo'l yana tomog'ingga tiqilib qolmasin dedi tilmoch tovuqning oyog'ini kemirayotganimda xavotir olma senlarga ham qoldiraman deb suyak bilan ro'paramda o'tirgan harbiyning peshonasiga bir urdim va shu ondayoq stol ustiga sakrab chiqib uilsonning basharasiga tepdim chaqqon sakrab yana bitta dushmanni urib ag'dardim u bechora endi joyidan turgandi ko'krak qavasining suyaklarini tovonim sindirib yubordi chamamda ammo eshikka yetganimda to'pponchaning qarsillagan tovushi eshitildi gursillab polga ag'inadim shu zayil nishonga chap berdim chunki ularning qurol ishlatishini ko'nglim sezgandi o'q sezgandishkni teshib o'tdi uning ortidagi odamning qulagani aniq tiniq eshitildi va bu bilan yo'limdagi bitta to'siq olib tashlangandi o'rnimdan turmay shosha pisha eshikni qo'lim bilan ochdimda da o'mbaloq oshib yo'lakka chiqib oldim ko'kragidan o'q iib narigi dunyoga ravona bo'lgan askarning qurolini oldimu ortimdan yugurib chiqqanlarni bir sidra siyladim binoga ikki tomondan kirilarkan o'ng tarafdan harbiylar yugurib kelishyapti chapda esa hech kim yo'q omadimni qarangki eshik avtomat tarzda ochilib yopilarkan men tashqariga chiqishim bilan ortimdan qarsillab berkildi derazasi o'q ok o'tkazmaydigan oynadan ekan ortimdan yugurib kelayotganlar eshikni mushtlashgancha qolaverishdi Tashqardagilarning qo'llarida hech qanday quroli yo'q ekan vertolyotlar har turli xildagi harbiy mashinalar yonida qo'llari qoramoyga botgan ta'mirlovchilar mening hovliqib yugurib kelayotganimni ko'rib avvaliga hayron bo'lishdi bir ikkitasiga qurol o'qtalgandim o'zlarini yerga tashlab boshlarini bekitishdi Hech vaqt qanday vaziyatda bo'lishingdan qat'iy nazar ziyonsiz odamga musht ko'tarma shunday paytlar ham bo'ladiki bir ikkita mushtga ham indamay chidashing lozim faqat joningga xavf tug'ilganda o'zingni himoya qilgin boshqa paytda dushmaning ojiz bo'lsa teginma shundagina uning sen haqingdagi fikri o'zgarishi mumkin degan edi oqsoqol lekin mana bu yerga yuztiban yotganlarning fikri o'zgarishi dargumon aslida men haqimda ularning biron bir fikri borligiga ham ishonmayman biroq birontasiga o'q uzmadim faqat harbiy bo'limmani o'rab turgan devor burchagidagi baland qilib qurilgan qorovulxonada tik turgan soqchini otib tashlashimga to'g'ri keldi bir nechta o'q badanni teshib o'tgach qorovul ikkala qo'lini yuqoriga ko'tarib turgan joyda bir ikki marta silkindi da pastga quladi tuproqqa tushdi shekilli chang ko'tarildi devor baland undan oshib o'tib bo'lmasdi ustiga ustak tepasida tikanli simlar chuvalashib yotardi buzuq mashinalar oralab chiqib ketishga qulayroq joy izlab yugurdi yo'l yo'lakay quvib kelayotganlarning o'qlariga chap berishimga to'g'ri kelardi quvayotganlar meni aniq nishonga olishmasdi ehtimol tiriklayin ushlanglar degan buyruq olishgandir yugura yugura devorning burchagiga yetib oldim ortimga qayrilib bir sidra o'q ok da devorga tirmashdim jon talvasasida devorning ustiga chiqib sim to'siqni oshib sakrashimga bir daqiqa ham ketmadi yu eng qizig'i shu pallada menga bir marta ham o'q ok uzishmadi xudoning marhamatini qarangki devordan besh olti metr naridan o'rmon boshlanardi o'rmonga o'rongau ortimga o'girilib qaradim bir qara qora ko'rinmaydi shunda birdan kulgim qistadi chunki tag'in o'rmon tag'in sarson sargardon bo'lishim lekin anavilarning qo'lida o'lib ketgandan ko'ra shunisi ma'qulroq yovvoyi hayvonlarday sanqib yuraveraman da shu o'y bilan daraxtlarni oralab yeldek uchib ketaverdim oqsoqolning o'gitlari katta yordam berdi qalin daraxtzorda shox shabbalarga chap berib ulgurdim ammo to'g'riga emas nuqul yonlamasiga yuguribman aftidan ro'paramdan chiqayotgan daraxt shoxlaridan qochib shunday yugurgandirman yarim soatlardan keyin o'rmon tugab qolsa bo'ladimi bu yog'i yalanglik so'nggi daraxtning yonida to'xtadim da atrofga nazar tashladim taxminan uch kilometr narida men o'rmonga qochib kirib ketgan joyda ko'plab harbiylar turishar yonlarida g'alati harbiy mashinalar hujumga shay baqir chaqir avjida edi ularni biroz kuzatib turdim da senlarni shunday boplayinki onadan tug'ilganlaringga pushaymon yenglar deb xayolimdan o'tkazdim biroq ayni damda aniq bir rejam yo'q edi qayoqdan ham bo'lsin o'zi zo'rg'a qochib qutuldim ku lekin ichimda ularning ustidan kulish istagi shu qadar kuchli ediki yuragim hapriqib ketayotgandi har qanday ishda işte shoshilma avval oqibatini o'yla o'ying shunchalik qisqa va puxta bo'lsinki rejangning pishiqligiga ta'sir qilmasin degan edi oqsoqol uning so'zlarini eslarkanman sekin daraxt ostiga o'tirdim va to'rt tarafni kuzatib chiqdim chap tomonimda harbiy bazaning darvozasi bor hozir u ochiq edi yonida besaran askarlar o'zlari bilan ovora nari borsa olti yettita chiqadi agar keskin harakat qilsam barisini yer tishlata olaman juda aniqlik bilan ehtiyotkor bo'lib harakat qilishim kerak bir joyda ozgina adashsam yana qo'lga tushishim muqarrar ular ku meni olmaydi. Boshqalari sezib qolsa chatoq. ushlasholaydichshunday o'ylar girdobida o'rmon oralab endi yurmoqchi bo'lib turganimda ba'zidan bazadan biryo'la to'rtta vertolyot havoga ko'tarildi uchib yuraveringlar ninatchilar yoqilg'ilaring tugaganida biron joyga qo'narsizlar deb o'zimcha ularni mazax qilgancha yugurishga tushdim tushdimbesh daqiqada darvoza yonida paydo bo'ldim o'rmon bilan baza orasi ellik qadamcha keladi oraliq yalanglik uchib borgan taqdirimda ham ko'rib qolishlari tayin yaxshisi qulay vaziyatni kutay deb darvozadan ko'zimni uzmay o'tirdim oradan ko'p o'tmay bazadan yuk mashinasi chiqib darvoza yonida to'xtadi haydovchi pastga tushib askarlar bilan gaplashdi. So'ng yana mashinaga chiqdi. Shunda sinov davlati harbiylari bilan mushuk sichqon o'ynab bo'lmasligini tushundim chunki bir ikkita mashinani portlatib 5-6 askarni yo'q qilganim bilan murod maqsadim amalga oshib qolmasdi yaxshisi bu yerdan juftakni rostlaganim ma'qul Chaqirib kelayotgan mashinaning tezligi yuqori emas unga yetib olish mumkin edi shu niyatim amalga oshsa bemalol shaharga bora xudo olardimnyogxudoposho lekin meni asfaltlangan bir tekis yo'ldan mashinaning imillab kelayotgani o'ylantirayotgandi xayolimda aynan shu mashina men uchun qo'yilgan tuzoqday tuyulaverdi biroq xayolimga hay berib yonimdan o'tayotganida mashinaning bortiga osilib oldim shunda quloqimga kimningdir ingragani, birovning baqirgani eshitildi. Sekin yuqoriga ko'tarilib orqa tarafga o'tdim yopqichning ozgina joyini ko'tarib qaradim-u, hayratdan dong qotdim bortda ikkita harbiy o'ylani xo'rlayotgandi ularning sekin yurayotgani sababi bu yoqda ekan bir sakrab bortga chiqqanimda harbiylar yalt etib menga qarashdi qaramaganlari durust edi birining iyagiga oyog'im uchi bilan tepa turib ikkinchisining basharasiga musht tushirdim ular ikki tomonga yiqildi shunda ham jahlim bosilmadi aqlimni yo'qotar darajada quturib ketibman axir ojizaning aft basharasini qonga belab kamiga uning nomusiga tajovuz qilish erkak kishining ishi emas ku ikkala zo'ravon ham nafas olishdan to'xtadi vametutdmoya o'kirib yig'lar qonga belangan yuzini qo'llari bilan bekitib olgandi serrayib unga biroz qarab turdim so'ng sekin yoniga cho'kkanlab sochini siladim bechora qiz bo'ynimdan qo'llarini o'tkazib quchoqlagan qo'yi ay deb baqirib yubordi bo'ldi bo'ldi hammasi ortda qoldi dedim uni yupatib keyin o'rnimdan turib loshi mashinaning silkinishiga monand tebranib ketayotgan zo'ravonlarning kamardagi suv solinadigan idishni olib o'laning qo'liga suv quydim u yuvdi bosh barmog'imni ko'rsatib zo'r degan ishorani qildim yo'q o'ziga kelmadi battar o'kirib mashina bir soatcha yurgach sekinlab yo'l chetiga to'xtadi kabia ochirib haydovchi yerga tushgandi men orqa tarafiga o'tdim haydovchi nimadir dedi lekin gapiga javob bo'lmagach sharaq shuruq etgan tovush eshitildi demak u o'qiladi men esa uning ovozidan qayerda turganini eshitildishu bois ortiqcha kutib turmay tepkini bosdim haydovchi bir martagina a degan tovush chiqardi da so'ng jimib qoldi brezdentni ko'tarib qarasam u qoniga belangancha yerda cho'zilib yotardi rolga o'ylao'tirdihozirgiha mashina boshqarsh qiyin baxtimizga bizni ta'qib qilishmadi bu safar tepamizda vertolyot ham uchmadi omon eson shaharga yetib bordik biroq shahar ko'chalarida harbiy mashina ko'pchilikning diqqatini tortardi shu bois shaharga kirib biroz yurganimizdan so'ng mashinadan tushdik ammo ko'chada piyoda yurib ham qora talilardan farq qilib qoldik Ayniqsa Xabash yigitlari yonimizdan o'tishayotib olyaga yib qo'ygudek tikilishar ora chora gap otib qo'yishardi kiyimlarimiz rasos chiqib ketgan kir bosgani yetmaganda yirtiq lekin bu yerliklarning ust boshidan uncha farq qilmasdi. olyaning til bilishi foyda berdi men unga bandargohga borishimiz zarurligini amallab tushuntirgandim u odamlardan bandargohning qayerdaligini surishtirib Albatta, yetib olishimiz oson bo'lmadi yo'l yo'lakay politsiyachilarning e'tiborini tortmaslik uchun achomlashar o'zimizcha bir nimalarni gaplashgan bo'lib xiringlashardik olya lablarining yorilib ketgani ko'zi shishganini yashirish uchun politsiyachilar yonidan o'tayotganimizda tumshug'ini bo'ynimga tiqib o'zini o'payotgandek ko'rsatardi men esa uni bag'rimga bosardim Xartugul tugul ajabtovur qiliqlarimiz naf berdi shekilli bizni hech kim to'xtatib kimsan qayoqqa boryapsan deb so'ramadi. Bu davlatning bandargohi Taylandnikiday hashamatli emas lekin katta kichik kemalar xuddi avtovokzaldagi avtobuslardek tizilib turishar tepasida turli xil rangdagi bayroqlar xilpirardi. odamlar bir kemadan tushayotir, boshqasiga chiqayotir. biridan kran yuk tushirayotgan yoki ortayotgan bo'lsa ikkinchisida kiyim boshi biznikidan battar kindigigacha yalang'och bo'lgan qora tanlilar qop yashik tashishyapti ayni muddao deya o'yladim va oilaning qo'lidan ushlab usti yopiq qoplar taxlanib turgan saroy tomon yurdim yukchilar shu yerdan qop orqalab chiqishayotgan edi men ku bitta qopni bemalol ko'taraman lekin o'lyaning qiynalishi tayin bir qopni ko'tarib ko'rdim hiyla og'ir ayol kishining belini mayishtirib yuboradi o'lyaga qarab qopni ko'rsatdimda, ko'tara olasanmi deb so'radim u nima qilish kerakligini darrov anglab yelka qisdi senga o'zim yordamlashaman faqat ozgina ichida. bo'ptimi deb qizdan javob kutib o'tirmay ko'zimga kichikroq ko'ringan qopni qopni qo'ydim. So'ng boshqa bir o'zim orqaladim. Bir qo'lim bilan o'zimnikini ikkinchi qo'lim bilan o'laning qopini suyab u oldinda men orqadan ketyapmiz bizga yonimizdan yuk ko'tarib o'tgan qora taniylar e'tibor qilishmadi ularning tirishgan manglayi terdan yaltiraydi kemaga chiqib maxsus yukxonada taxlayotgan ishchilarga qoplarni topshirdikda, qaytib pastga tushmadik yelkamdagi yukni tushirayotib baland qilib taqlangan qoplarning orasiga bir qabash yashirinib turganini boshqa bir qora tanli uning atrofini qoplar bilan bekitayotganini ko'rib qoldim imo ishoralar bilan unga meni ham shunday bekitgan" deb so'radim avvaliga u ko'mmadi shunda tashqaridagilarga bu yigitni yashirganingni aytaman degan gapni imo ishorada anglatdim va u aftini bujmaytirib biroz qarab turdi da noiloj rozi bo'ldi bor yo'g'i uch kishi yashirindik deb o'ylagan edim yukxonaning ulkan eshigi yopilib oradan biror soatdan mo'lroq vaqt o'tgach goh u burchakdan goh bu burchakdan bekingan odamlar chiqib kelaverdiki hayratdan dong qotib qoldi qanday qilib shuncha odam yashiringan ekan nahotki birov sezmagan bo'lsa deyman o'zimga o'zim nima bo'lganda ham shunisi ma'qul oila bilan birgamiz ku qolaversa kemaning egalari ko'rib qolsa ko'pchilikka inday olmaydi yarim yo'lda shuncha odamni suvga tashlab ketolmaydi deya o'zimga taskin berdim oqshom o'tdi qorin ichiga tortib ketgan biroq yegani bir burda non ham yo'q ahvoli menikidan besh battar u bir nimalar deb g'ingshidi keyin nafasi ham chiqmay qoldi e'tibor bersam uyqudan ko'zini ocholmaydi bunaqada ochidan o'lib qolishi hech gapmas boshqalar o'zlari bilan olgan yeguliklarni tamadi qila boshlashdi ularning kavshanganiga qarab qorin battar xuruj qiladi oxiri chidab tura olmadim o'rta bo'yli etligina tishlardan bo'lak hamma yog'i hatto kiyib olgan shimiyu ko'ylagi ham qop qora xabashning yoniga bordimda qo'limni cho'zib yegulik so'radim u avvaliga hayron bo'lib tikildi maqsadimni anglagach qo'li bilan ket deb ishora qilib o'z tilida shang'illadi tiqilib o'l dedim unga va boshqasining yoniga bordim biroq bunisidan ham yorug'lik chiqmadi faqat bir negir yigitning insofi bor ekan suv bilan bir burda non berdi yuziga suv sachratgandim olya cho'chib ko'zini ochdi va meni ko'rgach iljaydi. "Ma", dedim unga nonni ko'rsatib ochdan o'lib qolma tag'in olya yemayman degandek bosh chayqadi kallani qotirma avvalsuvni keyin nonni yeysan olyaning butkul tinkasi qurigan ekan nondan da, ki, bir tishladi da juda uzoq chaynadiki yutishini kutib betoqat bo'ldi lekin ikkinchi luqmani tezroq chaynab yutdi xullas menga hech vaqo qolmadi bir amallarman deb o'ylab qoplarning ustiga cho'zilgandim menga non bergan qora tanli yonimga kelib nasibasidan yana bir bo'lak uzatdi olarimni ham olmasimni ham bilmay unga biroz tikilib turdi qora tanli yigit jilmaydi va uzatgan nonini qo'limga tutqazib ortiga burilib ketdi oradan chamasi ikki soatlar o'tdi yo o'tmadi uxlagan ekanman birdan o'ylaning chinqirgan tovushini eshitib o'rnimdan sapchib turib ketdim qarasam qiz sho'rlikni bo'yi ikki metr keladigan gavdali qoramag'iz erkak mahkam quchoqlagancha o'pmoqchi bo'lyapti shunisi yetmay turgandi degan xayolda yugurib borib o'ylani qutqarmoqchi bo'lgandim qoramag'iz qizni qo'yib yuborib basharamga bir musht tushirsa bo'ladimi ko'zimdan o't chiqib ketayozdi qorniga shunaqangi qattiq tizza qo'ydimki u uvlagancha o'kirib gursillab qulab tushdi uning yonini olib hech kim menga tashlamadi hatto sho'rlikni o'rnidan turg'izadigan kishi topilmadi o'zim qo'ltigdan olib oyoqlatgandim qarasam ko'zidan yosh oqyapti unga shunaqangi ichim achidiki kechirim so'ramoqchi ham bo'ldim biroq ulgurmadim mendan oldin o'zi qo'lini ko'ksiga qo'yib bir nimalarni g'o'ldirab boshini qimirlatdi shu bilan janjal nihoyasiga yetdi biroq ko'p o'tmay o'sha kaltak yegan negir menga birtalay yeguliklar ko'tarib keldi qo'lini qaytardim axir ham urib ham rizqiga sherik bo'lamanmi non so'raganimda bermadi endi xushomadgami yoki boshqa vajdanmi tomoqdan qiyib, nasibasini ko'tarib kelibdi. Rahmat og'ayni men sendan xafa emasman erkakman men ham tushunaman lekin bu qiz ko'p azob chekkan ikkinchi unaqa dedi. koshki u biror so'zimga tushungan bo'lsa ammo u yuzimdagi muloyimlikni ko'rib iljaydi va olib kelgan go'shtidan ozginasini og'ziga solib chaynab yutgach yeguliklarni yonginamga qo'ydi uning qilig'idan kulgim qistadi men zaharlab kelding demayapman ishonaman hammasi toza lekin o'zing yegin xo'pmi deb go'shtdan ozgina olib og'zimga soldimda qolganini qo'liga tutqazdim oradan ikki kun o'tdi bizga homiylik qiladiganlar chiqib qoldi biroq ko'pchilikning yeguliklari tugab borayotgandi ayrimlar allaqachon ochlik girdobiga tortilayotir ovqatlanayotganlarga suqlanib qarab qult qult yutinishardi bu ahvol uzoq davom etishi dargumon hali zamon bir parcha non uchun mushtlashishlari turgan gap ertaroq manzilga yetib borsaydik deb o'ylayman bir mahal kema qattiq chayqalib ketdi muvozanatni saqlay olmay, hammamiz yiqildik o'rnimizdan turmasimizdan kema tag'in 3-4 marta chayqaldi. Tashqarida baqir chaqirlari eshitildi yashirincha safarga chiqqanlarning bari eshikka yopirildi 3-4 ta baquvvat yigit eshikni gursillatib burib bir nimalar deb baqirdi birozdan so'ng kimdir eshikni ochdi yuzimga sovuq havo urildi. Hamma tashqariga otildi. okeanda dovul bo'layotgan ekan tepaga ko'tarilgan tolqin ustimizga shovullab Shu payt kema keskin chayqalib bizni orqaga uloqtirib yubordi. Hamma yog'i jiqqa ho'l xabash, yigit yiqilganlarning ustidan birma bir xatlab o'tib bir qopni quchoqlab kotarib pastga uloqtirib yubormoqchi bo'ldi biroq ulgurmadi navbatdagi to'lqin uni polga qapishtirib tashladi Qo'lidan chiqqan qop boshini bosib qoldi o'rnimdan sakrab turib, ustidan qopni oldim. Uning ko'zlari yumoq, lablari bir nimalarni pichirlardi shamol qushdek chalib avjiga chiqar har ikki uch daqiqada to'lqin o'zining sho'r muzday suvi bilan bizni siylab turardi bir payt kema o'ng tarafga og'a boshladi ichiga suv to'lib ketayotgan bo'lsa kerak qayerdandir yetti chog'li dengizchilar paydo bo'lib qoplarni pastga uloqtira boshlashdi biz ham yordam berishga tushib ketdik biroq qoplarni pastga uloqtirishning o'zi bo'lmas har safar uch to'rt marta ag'anashimizga to'g'ri kelardi nihoyat oxirgi qopni ham suvga otdik biroq na dovul to'xtaydi na yonboshiga og'ayotgan kema rostlanadi taqdirga tavakkal qilib qoplar taxlangan ulkan xonaga kirib devorga qapishgancha turaverdim oradan uch soatlar o'tgach har tugul shamol susaydi to'lqinning kuchi ham qirqildi chog'i tag'in yarim soat o'tgach ichidagi suv qayyusinda bilmadim chiqarib tashlandi shekilli kema suv yuzida bemalol suzib keta boshladi ho'l kiyimlarimizni yechib suvini siqib endi nafas rostlab turgandek yoshi elliklardan oshgan harbiy kiyimdagi qora tanli bir kishi yonimizga keldi uni ko'rishi bilan hamma bir qatorga tizilib boshini egdi kelgan kishi bizlarga birma bir qarab chiqayotib olyaning ro'parasida to'xtadi va iyagidan ushlab o'ziga qaratdi da nimalar dedi olya unga inglizcha javob qildi harbiy kema kapitani bo'lsa kerak ingliz tilini bilarkan qiz bilan uch to'rt daqiqacha gaplashdi so'ng menga iljayib qararkan bilagimdan ushlab ko'rdi va bosh barmog'ini yuqoriga ko'tarib dedi u ketganidan keyin bizga toza ichimlik suvi ovqat olib kelishdi rosa ochiqqan ekanman bosh ko'tarmay ovqatlandim boshqalarning ham ishtahasi karnay edi yana ikki kun suvda suzib nihoyat kema sohilga yaqinlashdi lekin sohilda shahar tugul birorta bino ham ko'rinmasdi buning ustiga dov daraxt ham yo'q kema sohilgacha taqalib bormadi ancha berida to'xtadi va oltita qayiqni suvga tushirishdi. Kema kapitani yonimizga kelib har birimizning qo'limizni siqib chiqdi O'ligi esa alohida ehtiram ko'rsatdi egilib qo'lidan o'pib qo'ydi bizni quruqlikka olib borgan harbiy kiyimdagi yigitlar qayiqlarda ortlarga qaytishdi biz esa kimsasiz, faqat qumlikdan iborat cho'l Boshim g'ullar. nima qilishni bilmasdim boshqalarning ahvoli ham menikidan tuzukroq emas kema ko'zga ko'rinmay ketguncha qarab turdik So'ng birin ketin qumga cho'kdik biroq ko'p o'tirmadik yoshi qirqlardan oshib qolgan manglayini ajim bosgan jingalak sochlariga ah oq oralagan qora tanli o'rnidan turib cho'lu biyobonni ko'rsatib sheriklarga nimadir dedi uning gapini inglizchaga o'girib o'liga ham tushuntiradigan topildi biroq yolg'iz men hech baloni anglamadim shu bois odamlar o'rinlaridan turib yo'lboshchilarning ortidan keta boshlagach noiloj ularga ergashdim bir narsani bilishsa kerak da ular degan xayolga bordim hademay shaharmi qishloq pishloqqami yetib borarmiz deb o'ylagandim qayoqda quyosh ufqqa yonboshlaguncha yurib ko'karib turgan birorta daraxtni ham ko'rmadik bu cho'lning kunduzi qanchalik jazirama bo'lsa kechasi shunchalik izg'irinli ekan sovuq suyak suyagimgacha o'tib ketdi o'li menga qapishib uxladi qoravoylarning holiga esa maymunlar yig'ladi yov bir ikkitasi chidayolmay o'kirib yubordi hatto o'rindan turib u yoq bu yoqqa ham bo'ldi ertasiga yana yo'l yurdik shu zayil oradan 3 kun o'tdi kema kapitani insof qilib tashlab ketgan yeguliklarni yeb bitirayozdik suvni esa endi bir bir ho'plamdan ichyapmiz şey shu taqlid cho'lda itday o'lib ketishimiz hech gap emas Ertas kuni tushga yaqin sillamiz qurib oyog'imizni zo'rg'a yerdan uzib qadam tashlab ketayotganimizda uzoqdan ko'kalamzor ko'rindi oyoqlarimizga jon ooqlarimizgajon bo'ldi ildamlab yura boshladik ammo qancha ko'p tez yursak jamolini ko'z ko'z qilib turgan sabzazor shunchalik uzoqlashardi go'yo sarob deysiz balki chindan ham sarobdir okean bo'yida havo nisbatan salqin nam edi yursa bo'lardi cho'lni ichkarilaganimiz sayin quyosh shunaqangi qizdira boshladiki kunduz kuni yurish azobga aylandi ustiga ustak shamol turib oyoqlarimiz ostidagi qumni sovura boshladi endi yurish tugul yotib ham bu azobga dosh berish mushkul tinka madorni quritib tashlaydi men ku amallab chidayapman hartugul oqsoqol jismonan chiniqtirgan ekan biroq boshqalarning ayniqsa olyaning bu do'zaxga chidashi amri ha biz ko'zimizga jamolimni ko'z ko'z qilib ustimizdan kulayotgan joduli ko'kalamzorga yeta olmadik cho'lda birin sirin yer issiq ustimizdan qum yomg'iri shovullab quyilyapti o'lsak Gorkovga hojat yo'q. kechga borib shamol tindi qumlar yerga cho'kdi. Quyoshning tafti susaydi. Sekin ustimdagi chang to'zonni qoqib tashlab o'imdan turdim ajabo tap-taqir cho'lda cho'ldamendan boshqa hech kim yo'q bir muddat garangsib atrofga olazarak boqdim besh olti qadam narida qum uyumi qimirlayotganiga ko'zim tushdi shosha pisha ko'nglimda bir dunyo umid bilan qimirlagan uyumni ocha boshladim avval ko'ylak so'ng odam tanasi ko'rindi negr yigitlardan bittasi ekan uni qumdan sug'urib oldim shunda xayolimga qum ostida odam nafasi qaytib o'lib qolishi mumkin degan o'y keldi qora tanli yigitning ko'kragi ko'tarilib tushayotganini ko'rganimdan keyin boshqa do'mpaygan joylarni ham qidira boshladim yana ikkita hamrohimni tirik holda topdim lekin ularning ahvoli nihoyatda xarob edi tag'in besh kishi qum ostidan o'lar holatda chiqishdi o'holatdaoda edi bechora shuncha azob uqubatlar bilan shu yerga yetib kelganida o'lib qolmasin deb xavotir olardim olardimquyosh ufqqa boshlagan hali zamon qorong'ilik tushadi ertaroq uni topmasam keyin kech bo'lardi biroz darmonga engan hamrohlarim ham menga ergashib men kabi yer timdalay boshladilar nihoyat qorong'i tushguncha olani topdim uni qum ostidan sug'urib oldimu yuragim shig' etib ketdi har tugul hamrohlarimdan birining suvdonida ozgina suv qolgan ekan olaning ko'ksiga quloqimni qo'yib yuragi urayotganini eshitganimdan so'ng yuziga suv degan ojizgina un chiqdi uning lablaridan. bu so'zning ma'nosini 7-8 yoshimdan bilardim esimdan chiqmagan ekan darrov olyaning og'ziga suv u ko'zini ochdi ona tilida tashakkur aytdi shundan so'ng boshidan qudimshundan so'n boshidanabqum bo'ronida hech kim o'lmadi hammani topdik havo salqinlanib qolgani bois ularning o'zlariga kelishi ko'p cho'zilmadi 2 soatdan ziyodroq vaqt dam olganimizdan so'ng yo'lga tushdik kunduzi ko'zimizga ko'rinib bizni o'ziga chorlagan maysazorga yetdik haqiqatan ham u bor, sarob emas ekan. Xursandchiligimizning chek chegarasi yo'q edi ayniqsa jildirab oqib turgan suvdan qonib qonib ichganimizdan so'ng raqsga tushib ketdik. Men hali qo'limni ko'tarib o'ynagan bola emasman biroq hamrohlarimning shodligini ko'rib qarab tura olmadim o'ynadik dano'ykterimiz qota boshlagach sovuqdan badanimiz junjikdi o'la yana pinjimga tiqildi men har doimgidek qarshilik qilmadim u meni mijozi zaif deya o'ylay boshlagan shekilli ortiqcha qiliqlarni qilmasdi hayotimda bunaqangi qizni birinchi ko'rishim charchaganmi xursandmi xafami farqi yo'q o'y ishqbozlik. menimcha ajali shundan bo'lsa kerak trek. hamma uyquga ketdi olaning ham shilagani eshitila boshlagach ko'zim ilindi uyqu ham chala yarim uyqu yarim uyg'oq desa ham bo'laveradi axir kim ham bu sovuqda qotib uxlaydi tushga yaqin usti ochiq qumda yurishga moslashgan uchta mashina keldi ulovdan tushgan oq oh, yaktakli qurollangan odamlar boshlariga oq oh, mato o'rab olishgan faqat yaqinlashib kelganlaridan keyingina ular yuzlaridagi oq oh, ro'molchani qiziq men haliyam afrikaning qoq o'rtasida yurgandirmiz deb xayol qilgandim aslida esa kema qaysi tomonga yurgan nahotki madagaskar orolini chetlab o'tib bizni arabiston yarim oroliga tashlab ketgan bo'lsa hoynahoy xay, bu yigitlar biz tushgan davlatning harbiylari bo'lsa kerak deb o'yladim chunki harbiy libosdagilarni ko'raverib ko'zim ko'nikib qolgan harbiylar bizni qo'lga olishib qamoqxonaga olib borib tashlashadi qiziq odam ko'pincha ishning avval yomon tarafini o'ylarkan boshiga ustma ust biroq mening bu galgi yomon o'ylarim noto'g'ri chiqdi qurollanganlar biz bilan samimiy ko'rishishdi so'ng aftangorimizdan angorimizdan nihoyatda ochiqqanimizni sezishib ovqat bilan siylashdi ularning gaplariga tushunmadim xuddi kar soqov odamday o'zimga atalgan go'sht va nonni yeb ora sirada nimalarnidir bir biriga tushuntirish bilan ovora bo'lgan Yo'l boshchimiz hamda qalin mo'ylovli barvasti harbiyga qarab qarab qo'yaman Tamadidan keyin mashinalarga o'tirdik uzoq yurdik nihoyat qal'ani eslatuvchi to'rt tomoni devor bilan o'ralgan joyga yetdik u yerda bironta ham daraxt yo'q faqat bir biriga tutashib ketgan pastakkina uylar so'payib turardi faqat qurollangan odamlarni ko'rganingdan keyin bu yerda qandaydir harbiy guruh istiqomat qilishiga amin bo'lasan bizga izzat ikrom ko'rsatildi salqin hujraga olib kirishib yana bir marta taom bilan siylashdi so'ng chiqib ketdi men devorga suyangan ko'yi o'tmishimni xayol surib o'tiraverdim nazarimda hech qachon yurtimga qayta qaytaolmaydiganday edim bu o'y yuragimni ezar rena bilan yodgorning ko'zimga ko'rinib ketayotgani esa alamimni battar oshirardi o'ylarim bilan ovora bo'lib yo'lboshchining kirib kelganini sezmabman u juda xushchaqchaq kayfiyatda hamrohlarimga nimanidir aytib berdi uning gapi tugar tugamas hamma o'rnidan turib irg'ishlab qiyqira boshladi hech vaqoga tushunmaganim bois ularni loqayd kuzatib o'tiraverdim biroz o'tib olya yo'lboshchining yoniga borib u bilan ingliz tilida so'zlashdi va kutilmaganda no no deb qichqirib yubordi bu inglizchasiga yo'q degan edi men birdan o'ylaning yoniga borib imlab nima gapligini so'radim идем сюда мы по другому будем говорить посмотрим кто здесь останется deya u qo'limdan ushlab tashqariga yetakladi hovlida bizni bu yoqqa olib kelganlardan biriga olya ingliz tilida murojaat qildi yigit unga javoban yelkasini qisib qo'ya qoldi bundan yuzi sholg'omday qizarib bo'zarib ketgan olya boshqasining yoniga bordi xullas shu yerning kattasini topgunimizcha olya uch to'rtta odamga murojaat qilib kordi boshliq kunchiqar tomondagi ko'rkamroq uyda turar ekan. u bizni ko'rib jilmaydi biroq uning jilmaygani qizga zig'ircha ham ta'sir qilmadi qaytanga ko'kragi ko'tarilib tushayotgani qizishayotganidan dalolat berardi buni men tugul stol ortida nimalarnidir yozib bo'lib qog'ozlarni erinmay taxlayotgan boshliq ham darrov ilg'adi biroq uning yuzidagi tabassum o'zgarmadi oly ovozini balandlatib istagini aytdi shunda ham qorachadan kelgan soqol mo'ylovli labi qalin kishi jilmayib turaverdi faqat o'yla gapirib bo'lgach stolni ko'rsatib o'tiringlar degan ishorani qildi e'tibor qilsam bu xam, ki, o, Darbaki, oh menge, xam, odam bosiqlik bilan so'zlayotganida ham yuzida tabassum zohir bo'lib turar ekan. shundan bildimki u yevropacha tarbiya ko'rgan darvoqe oqsoqol menga har qanday vaziyatda ham kulib turgan odam albatta yevropaning nonini yegan bo'ladi lekin bundaylar uzoqni ko'zlaydigan mulohaza bilan ish tutadigan odamlar sirasiga kiradi ular bilan muomalada ehtiyot bo'lmoq zarur agar ozgina befarosatlik qilib qo'ysang kamida ko'ngliga ozor yetkazib qo'yishing mumkin degan edi ustozimning gaplarini eslab imkon qadar o'zimni odobli tutishga urindim suhbat ancha davom etdi tilni bilganimda gap nima haqdaligini batafsil so'zlab berardim afsus hech vaqoni Lekin o'ylaning shodlanganidan bildimki, boshliq uning lekin ko'ngandi. Tun osuda keishdi mendan bo'lak hamma oromida uxladi negadir ko'nglim notinch edi. Ko'rsatilgan muruvvatlar ortida nimadir yashirinday tuyulaverdi axir hali biron joyda shunchaki çeki... yo'q esimdan chiqay debdi Taylandga borganimda bir qiz menga beminnat yordam bergan ha men uni hech qachon yodimdan chiqarmayman o'shanda ham ahvolim xarob edi keyinchalik uni qidirdim lekin topolmadim oqsoqol ham yordamini ayagani yo'q balki bular ham qo'llaridan kelsa albatta yordam beradiganga ammo bularning qurol ko'tarib yurgani nimadan dalolat beradi meni shu qiynayotgan edi lekin bekorga bezovtalangan ekanman biror yomon hodisa ro'y bermadi qancha vaqtdan beri birinchi marta odamday yuvinib odamday nonushta qildi. oradan bir soat ham o'tmay olya ikkalamizni usti mashinaga o'tkazishdi. xaylasdhatto boshliq bilan quyuq xayrlashdi. Hatto boshliq o'zini tiyib tura olmadi. uning oppoq yuzidan o'pib qo'ydi uning bu qilig'idan men va yana bir ikkita yigit jilmayib qo'ydik shu yerga kelib panoh topishimizga sababchi bo'lgan qora tanli ham avval o'ylaning so'ng mening qo'limni siqib qo'ydi biz orqa o'rindiqda oldinda esa haydovchi bilan yana bir qurollangan yigit ortimizdan biz o'tirgan mashinaga o'xshash ulovda to'rt kishi qo'riqchilik qilib kelayotir hamma jim mening esa ichim toshadi qayerdaligimizni bizni qayoqqa olib ketishayotganini juda juda bilgim keladi aksiga olib qurollangan yigitlar ham mum tushlagandek bundan dilim xufton bo'lib battar xavotirim oshadi aytib bo'ladimi bularning niyati nima nariroqqa olib borib bizni otib tashlashib so'ng izlarga qaytib ketishadimi yoki boshqa maqsadlari bormi menga qorong'u shu bois hushyorlikni esdan chiqarmay ba'zi ba'zida bir narsalarni bahona qilib ortga qo'riqchilik qilib kelayotgan mashinaga nazar tashlab qo'yaman. Adashmasam, 5 soatdan kam yurmadik haydovchining yonida o'tirgan yigit bir necha marta suv berdi aks holda garm sel tinkamizni quritib tashlardi mashinalar tuya o'rkachidek bir qum barxani yonida to'xtadi mening shubham ortdi shu bois sergaklandim olya esa negadir bemalol haydovchining yonida o'tirgan yigitdan tamaki olib tutatdi uning chekishini endi ko'rdim biroq bu odati meni mutlaqo qiziqtirmayotgandi axir u nima ishlar qilmagan chekishi uning qilgan oldida nima ning nio'oradan bir piyola choy ichgulik ham vaqt o'tmay ro'paramizda xuddi biz o'tirgan mashinaga o'xshash sariq yashilga moyil ikkita mashina paydo bo'ldi ular yonginamizga to'xtaganidan keyin tushib kelgan kiyinishidan arablarga o'xshash qurollangan yigitlar bilan bizni olib kelganlar quchoqlashib ko'rishishdi so'ng qandaydir qog'ozlarni almashishdi va qisqacha so'zlashib olishgach ehtirom bilan olya ikkalamizning narigi mashinaga o'tirishimizni aytishdi ularning ehtiromi yuzlaridagi tabassum va mayin ovozlarda sezilib turardi mashinada qumliklar oralab qorong'i tushguncha yurdik so'ng bir shaharga yaqinlashdik sahro o'rnini asta sekin yashil qirlar egallay boshladi shundan keyingina ko'nglimdagi hadik biroz ortga chekindi Xartugul yomon odamlarga duchor bo'lmabmiz degan o'y kechdi xayolimdan shahargacha izzat ikrom bilan olib kelishdimi demak bu yog'iga ham niyatlari o'zgarmas lekin mehribonliklarning boyisi nimada nahotki evaziga bizdan hech narsa talab qilishmasa darvoqe shaharga kiraverishda qo'riqchilar mashinalarni to'xtatishib kiyimlarini o'zgartirib olishdi menga ham arabcha kiyim kiydirishdi o'ylaningda liboslari kiydirishdiolallaqachon qorong'ilik tushgani esa da shahar ko'chalari kunduzgidek yop yorug' edi odam siyrak ammo mashinalar ko'p ba'zan chorahalarda o'n besh daqiqacha turib qolamiz shu tarzda bir soatga yaqin yurganimizdan so'ng peshtoqiga arabcha va inglizcha so'zlar yozilgan o'n qavatli mehmonxona yoniga to'xtadik hiyla did bilan qurilgan bu musofirxonaning kiraberishida odamlar ko'p edi hamma o'zining tashvishi bilan ovora bizga e'tibor beradigan kishi bo'lmadi yaxshiyam ruben tailandda tayyorlab bergan hujjatlarni yo'qotmaganim aks holda yana ishning pachavasi chiqarkan musofirxona xodimi bir marta yuzimga qarab qo'ydi va qog'ozlarni rasmiylashtirib qo'limizga kalit tutqazdi uch yuz o'n yettinchi xonaga ola ikkalamiz joylashganimizdan so'ng bizni shu yergacha kuzatib kelgan yigitlar o'ta samimiyat bilan qo'llarimizni siqib ikkalamizga ham bir pachkadan yuztalik dollar berishib

ko'zni quvnatadigan pardalarga qarab ko'nglim yorishmadi o'lya yuvinish xonasidan chiqishi bilan cho'milgani kirdim ilimiliq suv ostida talay muddat turgach hidi odamning hushini oladigan darajada xushbo'y shampunni ko'pirtirib butun tanamga surib rohatlanib yuvindi biroq dilimdagi hijillik ketmadi kiyinayotganimda o'lya o'tday nigohini menga qadadi bu qarashning ma'nosini juda yaxshi anglagan esam da o'zimni go'llikka soldim beparvo kiyinib sochlarimni tartibga keltirdim tanamda ajib bir yengillik borday lekin baribir xavotirim bu huzurga soya solib turardi olya yonimga kelib qo'limdan ushladida, boshi bilan eshik tomon ishora qilib restoran dedi men kuldim borib 100 gram aroq ichaman shunda hamma narsani unutib bemalol uxlayman degan fikr xayolimdan o'tdi ammo mehmonxonada aroq sotilmas ekan hafsalampir bo'lib turganda olya o'rindan turdi da qayoqqadir g'oyib bo'ldi unga doimo ko'nglimda shubha bilan qaraganman o'ta makkor qilni qirq yoradigan kimlargadir juda sadoqat bilan xizmat qiladigan ayg'oqchi o'ylaganman uni to'g'ri birga ko'p qiyinchiliklarni boshdan kechirdik u gumon tug'diradigan biror ish qilgani yo'q lekin baribir ishongim kelmasdi bizga arablar shuncha izzat ikrom ko'rsatishib hatto ketar chog'larida pul ham berib ketishdi albatta bu bekorga emas hozir ham xudo biladi o'yla kimlarga qana qanaqangi ma'lumot yetkazgani ketdi mayli manjalaqi o'yin qilib turchi keyin ko'ramiz hammasi nima bilan tugarkan deya mushtimni tugdim e'tibor qilsam shinamgina kichik restoranning asosiy mijozlari shu yerlik odamlarga o'xshab kiyinishgan faqat uch to'rtta yevropalik bor birortasi aroq ichayotgani yo'q aroqdan umidimni uzib o'tirganimda o'yla paydo bo'ldi yuzi qizarinqiragan labida tabassum qo'lida grafin yeli nahla dedi u shivirlab keyin joylashib o'tirib oldi da u yoq bu yoqqa qaragan kishi bo'lib grafindagi qizg'ish suyuqlikdan avval o'zining qadahiga so'ng menikiga quydi va shosha pisha o'zinikini ichib bo'shatdi suyuqlik tomog'imni kuydirib o'tdi shundagina aroqqa kompot aralashtirilganini sezdim yana ikki qadahdan ichib tanovulni boshlaganimizda bizga yaqin stolda o'tirganlardan biri yonimizga kelib olyaga ingliz tilida nimadir dedi javobni eshitishi bilan rus tilida gapira boshladi qo'lidagi qoshig'ini tushirib yuborib biroz qarab turdi da o'rnidan sakrab turib boyagi odamning bo'ynidan quchoqlab yig'lab yubordi gapiraman deydi biroq tili aylanmaydi ahvolini ko'rib ko'zimdan yosh chiqib ketayozdi og'zimdagi luqmamni chaynashimni ham chaynamasligimni ham bilmay tikilib turaverdim ich ichimdan qizga havasim keldi axir u nihoyat yurtdoshini topdi o'z ona tilida gaplashdi bundan ortiq baxt bormi endi shu odam orqali rossiyaga yetib olsa ham ajab emas ola o'zini bosib olishiga 5-6 daqiqa kerak bo'ldi so'ng u yurtdoshini yoniga o'tkazib, ikkalasiga to'ldirib aroq quydi da birga birga ular meni <mény> ham unutib gaplasha ketishdi to'g'rirog'i o'lya og'zi tinmay gapirar vatandoshi esa men tomonga qarab qarab qo'yardi orada o'lya o'zbekiston degan so'zni ham ishlatib yubordi va meni ko'rsatib вот он тоже земляк o'zbek deb qoldi yo'g'e dedi uning yonida o'tirgan odam menga qarab mening ona tilimda gapirarkan siz o'zbekmisiz mening butun tanam muzlab ketdi nima deyarimni nima qilarimni bilmay o'rnimdan sekin turdim qult etib yutindim so'ng aka dedim ko'zimdan du duv duv yosh oqib akajon biz bir birimizni mahkam quchdik o'ladan battar ahvolga tushdim a'zoy badanim titrardi xuddi uyimizga yetib borganday otam bilan quchoqlashib turgandayman yo xudo dedim baqirib haqiqat bor ekan ku albatta men qayerda ekanligimni va boshqalar menga jinni bo'lganmi bu deb ajablanib qarashlarini ham unutgandim umuman kim nima desa demaydimi portlab ketmaydimi hammasi axir o'n yildan buyon birorta o'zbek farzandini ko'rolmay dog'daman ku hammasi joyida hammasi yaxshi o'tiring dedi u menga stol to'g'rilab aka dedim men o'tirganimdan keyin ham o'zimni bosolmay men o'zbek zotini ko'rolmay o'lib ketamanmi deb o'ylovdim xudoga shukur mana ko'rdimujilmydi yana qadahlarni aroqqa to'ldirishga undadi so'ng yelkamga qo'lini qo'yib birodar har kimning ham yaxshi kunlari ko'p bo'ladi qani manavini iching deb qadahni tutqazdi mening o'zimni bosib olishim uchun grafindagi aroq kamlik qildi olya yana grafinni to'ldirib keldi biroq biz endi grafinni olib restorandan chiqdik meni hamyurtim xonasiga taklif qildi u bilan birga yana bir ichganimizdan so'ng ismim qadahdan tishganimizdan so'nguning qo'lini cho'zib. Uning qo'lini tutdim biroq tilim kalimaga ke kela kelavermadi chunki odam qo'ygan ismni eslay olmay qiynalardim tilimning uchida turgandi yu lekin darrov yodimga ke kelmasdi meniki meniki ha topdim deya jilmaydim yuzim yorishib nodir asli ismim nodir bilasizmi men o'zbekchani butunlay esimdan chiqarib qo'ygan bo'lsam kerak endi gapira gapirolmasmanov deb yurardim mana gapirdim gapirolarkanman shunisiga xursand bo'ling esidan chiqarib qo'yayotganlar ko'p bu yerlarda nima qilib yuribsiz uka dedi sobir aka e aka deb xo'rsindim o'zim ham bilmayman bu yerlarga qanday keldim asli qayerdaligimni yam bilmayman yo'g'e uydan chiqayotganingizda qayerga borayotganingiz bilan qiziqmadingizmi boshingiz oqqan tarafga ketaverdingizmi sobir akaning gapi mening yaramni tirnab yubordi ko'zimdan yosh chiqib ketdi bilardim bilardim lekin adashib aldanib qo'ying eslatmang eslasam o'zimni o'zim o'ldirgim keladi mana aka sizni topdim-ku. tushunaman sizga o'xshaganlar ozmas qilib, o'zingiz sog' omonmisiz yaxshiman lekin tortgan azoblarimni aytsam asli erkak odamga yozg'irish to'g'ri kelmaydi yu iching to'lib ketgandan keyin Ola sobir akaning yoniga kelib bir nimalar deb mening gapimni bo'lib qo'ydi nima deyapti dedim u so'zlashdan to'xtagach sobir aka ajablanib yuzimga qaradida, rus tilini bilmaysizmi deya so'radi bilganimda bu avsar bilan tuzi quruq gaplashardim qayerdaligimni shu orqali boshqalardan so'rardim unda qanday qilib birga yuribsizlar imo ishora bilan gaplashayapmiz aka xuddi kar soqovlardek. Hali ham bunga yaxshi inglizchani ham boplaydi odamlar bilan bemalol muomala qilib ketaveradi men bechoraning bo'lsa tailandcha bilan o'zbekchadan boshqasiga tushim o'tmaydi e qiziq bo'ldi ku tailandchani qayerdan o'rgana qoldingiz bittadan ichaylik baribir hammasini boshidan gapirib bermasam bo'lmaydi deb qadaqimni aroqqa to'ldirdimu sobir akaga quyish esimdan chiqib bir ko'tarishda qadaqni bo'shatdim qiziq shuncha ichsam ham hech mas bo'lmayotgandim so'ng lab lunjimni artib avval qishlog'imizni otamni ukalarimni esladim so'ng shokir aka bilan normad akaga qo'shilib toshkentga otlanganim yodimga tushdi gapimni boshlaganimda sobir aka mushtini iyagiga tirab menga qaradi Lekin ko'zimga tikilmadi gapimni bo'lib qo'yishdan cho'chidi Ammo so'zlayotganimda goh qoshlari chimirildi goh peshonasi tirishdi shundan bildimki gaplarimni diqqat bilan tinglayapti bilanhatto xo'rligim kelib yuragim toshib ketganda ham bir og'iz gap qo'shmadi jim o'tirdi bu payt pishillagani eshitildi oroldagi odamxo'r bilan bo'lgan voqealarni gapirayotganimda qo'llari o'z uz o'zidan musht bo'lib tugildi chakkasidagi qon tomirlari bo'rtib chiqdi oqsoqol haqida so'zlaganimda esa yuzi yorishib ko'zlari chaqnadi rena bilan sevishganimizni eshitgach labida tabassum paydo bo'ldi men faqat ichki bir tuyg'u bilan undagi o'zgarishni sezib turardim aslida ko'z oldimda boshimdan o'tgan barcha gavdalangan va ko'rayotgandim tong otdi quyosh chiqdi ko'zvdalanganol ham uyg'ondi lekin mening gapim tugamadi sobir aka ham bir lahza bo'lsin ko'zini yummadi hatto aft angorida uyqusirayotgani ham sezilmasdi nihoyat tushga yaqin men hikoyani tugatdim va jimib qoldim endi yotib uxlang dedi sobir aka yumshoq ovozda turganingizdan keyin yana gaplashamiz boshimni yostiqqa qo'ydim ko'zim ilina bermadi. o'tgan kunlar xayolimda gavdalanaverdi oradan biror fursat o'tib sobir aka tepamga keldi da manavini iching deb dori berdi uyg'onganimda qorong'i tushgan ekan xona o'rtasidagi stolda har xil noz ne'matlar hatto kechagi grafin ham bor sobir aka olya uchalamiz biroz chaqchaqlashdik çak ikki qadahdan aroq ichdik olyaning ham gaplarida maza matra bor ekan uning so'zlarini menga sobir aka tarjima qilib berib turdi bu yigit dedi ola ko'rsatgich barmog'ini menga niqtab o'ta o'jar tavakkalchi va g'irt ahmoq voy jinni nima deyapti deb sobir akaga qarab iljaydi. o'la gapimning tarjimasini eshitgandan so'ng sobir akaga yuzlanib to'g'risi buning erkakligiga ham shubham bor bo'lmasa shuncha tirg'alib bir marta ham natija chiqarolmadim sobir aka avval mazza qilib kuldi so'ng uning gapini o'zbekchaga o'girdi qo'rqdim uyog'ini o'zlaring tushunib olaveringlar gapim olyaga yomon ta'sir qildi shekilli stol ustidagi sigareta qutisidan bir dona olib labiga qistirdi da ayvonga chiqib ketdi shundan so'ng sobir aka u tarafga jilmayib qarab qo'yib sen desam maylimi deya mendan so'radi bemalol siz menga akamday bo'lib qoldingiz javob qildim unga kecha gaplaringni eshitayotib sovet davrida o'zimning boshimdan o'tkazganlarimni esladim mening ham juda ko'p amaldorlar bilan olishishimga to'g'ri kelgan men ham aldangan edim meni bitta ikkita odam emas butun boshli bir qudratli davlat aldagan oqibatda onamdan ayrilganman. Sobir aka ko'zini bir yumib yutinib oldi senga maslahat berishdan oldin shularni qisqagina aytib berishim kerak shundan keyin balki bir birimizni yaxshiroq tushunarmiz. Kecha u gapimga qay tarzda quloq solgan bo'lsa endi men uning gaplarini diqqat bilan eshita boshladim sobir aka bir paytlar josus bo'lgan ekan juda og'ir achinarli ahvolga tushgan lekin hammasidan omon chiqa bilgan va nihoyat sovet ittifoqining parchalanib ketishidan keyingina bo'ynidagi gunohlar olib tashlangan hozir savdo bilan shug'ullanayapman, dedi sobir aka hikoyasini yakunlarkan isroilga kelgandim shu yerda bir firma bilan aloqa bog'layotgandik aksiga olib bir kun oldin o'sha firmaning binosi portlab ketibdi snaryad tushib o'ylab ko'rsam bu firmachilar meni chuv tushirishmoqchi ekan bittasi sal og'iz bo'shliq qilib qo'ydi xullas surishtirib bilsam men duch kelgan biznesmenlar nuqul birovlarni aldab boyisharkan agar aldashga qurbi yetmasa ba'zan kuchli davlatlar yordami bilan maqsadiga yetisharkan mana masalan iroqni qay ko'yga solishdi saddam husayn o'ta ketgan zulmkordir lekin iroqni bosib olib qanchadan qancha begunoh odamlarning yostig'ini quritib boyliklarga ega chiqqanlarning gunohi oldida uning qilmishi nima bo'pti boshida butun dunyoga jar solishdi go'yoki bu davlat rahbari biologik qurol bilan qo'shinlarga zug'um qilmoqchi lekin natijasi nima bo'ldi o'sha quroldan bir dona ham topilmadi ku hech narsa yo'q ekan ku maqsad aslida boshqacha iroqdagi neftga ega chiqib nafsni qondirish bo'lgan lekin yo'xoning nafsi bu bilan qonmaydi qo'yib bersa dunyodagi jamiki boylikka ko'z olaytiradi bu ajdaho xullas bittagina sening yoki mening qo'limdan hech vaqo kelmaydi teodoroni butun boshli davlatning podshosini bir davlatdan ikkinchi davlatga bemalol olib o'tdim deyapsan hozirgi qurollar bilan birgina ortiqcha harakat qilsang o'sha zahotiyoq yo'q qilib yuborishlari mumkin edi lekin shunday qilishmagan sababi sen o'zing bilmagan holda ularga yordam berib yuborgansan sobir aka qo'li titragan holda qadahini aroqqa to'ldirib bir ko'tarishda hammasini sipqordi senga o'xshash yigitlarning ko'p bo'lgani yaxshi ammo bilimni aql idrok va kuchni faqat kerakli joyga sarflagan ma'qul seni xudoning o'zi qo'llabdi shuning uchun ham tirik qolgansan o'sha oqsoqolga duch bo'lganing rubenning tuzog'iga tushib yana omon eson chiqib ketganing barisi Allohning ishi bu yerda uka ishing tugabdi bo'ldi endi shuncha sanqiganing yetadi endi rena bilan yodgorni olib qishlog'ingga yurtga qayt O'zimni ham niyatim shu Taylandga qanday boraman Bu yog'ini menga qo'yib ber ertagayoq samolyotga chipta olib beraman ha birga boramiz otangning qo'liga o'zim topshiraman seni yo'qsa yana uloqib ketasan ertasiga sobir aka o'yla bilan birga chiqib ketdi ular qaytib kelguncha men eshitgan gaplarimning mag'zini birma bir chaqdim Albatta, aqlim yetgancha olya o'z davlatining elchixonasida qolibdi xayriya te qutulibman dedim sobir akaga siz bo'lmaganingizda bir umr ortmoqlab yurarmidim sobir aka kuldi va qo'lidagi chiptalarni ko'rsatib samolyot uch uç soatdan keyin uchadi tayyorlan aeroportga ketamiz dedi rena yodgorni o'ynatib o'tirgan ekan meni ko'rdi yu haykaldek qotib qoldi lablari titradi va yugurib kelgancha bo'ynimga osilib yig'lab yubordi men uning yuz ko'zlaridan o'pdim bo'ldi yig'lama mana qaytib keldim ortiq bu yerda turmaymiz bugunoq ketamiz o xopmi dedim sochlardan silab u xo'p degandek boshini qimirlatdi ijarachi xotin sobir aka va mening oilam rosa bayram qildik so'ng yo'lga otlandik ijarachi kampir yodgorga juda bog'lanib qolgan ekan uni mahkam bag'riga bosib ancha vaqt yig'lab o'tirdi sizni ko'rgani hali ko'p kelamiz deya va'da berganimdan keyingina o'g'limni berdi samolyot toshkent aeroportiga qo'nayotganida yuragim hapriqib ketdi hayajon bosdi qaytganimga ishongim kelmaydi go'yo hozir boshqa yurtga qo'namizu meni yana kimlardir taqib qila boshlaydi Aeroport aeroportdaligimdayoq ko'zimdan duv duv yosh quyilib ketaverdi buni ko'rgan sobir aka yelkamga qo'lini qo'yib bo'ldi qil yig'i erkak kishiga yarashmaydi dedi shu birgina gapdan keyin sal o'zimga keldim to'g'rirog'i yodgorni renaning qo'lidan olib yuzimni bag'riga bosib bekitdim qishloqqa kirib bordik To'g'risi, yonimda sobir aka bo'lmaganida qay ahvolga tushardim xudo biladi uyga kirib borishimni tasvirlab bera olmayman uyimiz boshqatdan qurilibdi darrov taniyolmadim lekin so'ri ostidagi chorpoya o'sha o'sha chorpoyada otam o'tiribdi to'g'rirog'i ko'kragiga tushib turgan soqoli oppoq bir chol agar rena vaqtida bolani olmaganida qo'limdan tushib ketishi tayin edi. Ota dedim menga qarab turgan chol qilt etmadi chamamda ovozim chiqmadi ota deya bu safar baqirdim chol o'tirgan joyda qalqib ketdi a nodir bolaginam bolaginamning ovozi hoy kim bor nodir deya otam o'rnidan turishga harakat qilib tupurchilar biroq hech buning uddasidan chiqa olmasdi ota otajon deb yugurib keldimda mahkam quchoqladim bolaginam hamma seni o'ldiga chiqardi tirikligingni bilaydim tirikmen otamning yuzlaridan tinimsiz o'parkanman uning kipriklari ko'tarilmayotganini ko'rib qoldim otam ko'zini ocholmayotgandi o'sha paytda men otamning ko'r bo'lib qolganligini bilmasdim uzoqlarga baxtimni izlab ketgan edim aslida sinfdoshim mendan ko'ngil uzolmay naq 6 yil tunlarni bedor o'tkazgan umidi butunlay so'ngach shu qishloqning bir yigitiga turmushga chiqib ikki bolaning onasi bo'lgan nozimaning men tufayli g'oz yurib mag'rurlanishi uchungina ketgandim uni rostakamiga baxtli qilmoqchi edim pul topsam mashina minsam baxt o'sha deb o'ylardim biroq uzoqlabman butunlay hamma narsadan rena olisdan topilgan umidim chirog'i ammo qishlog'imga kelgachgina rostmana baxtni tuydim lekin bu baxtning yo'li juda olis bo'ldi kitob nihoyasiga yetdi uni o'zbekiston teleradiokanali suhandoni muslima murodova o'qidi